Arkadaşlar, bugün sizlere tanıştırmakçı bo'lgan kitabımızın ismi Hayvonlar qo'riqi. Avtori George Orwell. Tarjima qiluvchi Abduqodir Jaloliddin. George Orwell 1903-yildan 1950-yilgacha yashagan bo'lib, asli ismi Eric Arthur Blair. U Angliya yozuvchisi, nasrchisi va obzorchisi. U Hayvonlar qo'riqi va 1984 qatorliq proz asarlar bilan dong qozongan. Hayvonlar qo'riqi nomli bu asar kommunizmning butun abdi basharasini ichib bergan Simavol adabiyatining eng yuqori pallasiga chiqqan nihoyat yaxshi bir kitob. Aslida bu kitobdagi o'lib ketgan qari cho'chqa Leninni, uning o'rniga chiqqani Stalinning Simovoli bo'lib, hayvonlar barobardir. Ba'zilar bo'lsa, taxmi bakrak barobardir degan shuari dal kommunizmning ich yuzini ko'rsatib beradigan kitobning eng halqiliq yeri. Shunga hamma Uyg'urning bir o'qib boqqani yaxshi degan umidda bu kitobni sizlarga tavsiya qilishni loyiq ko'rdik. Tövəndə sizlərə bu kitabdan azraq tanışlıq beriş üçün aşu qeyri çoçqa Leninning hayvonlarga so'zlagan tunji nutqini sizlar bilan o'rtoqlashmoqchi. Yo'ldoshlar, tunigun oqshom mening g'alati bir tush ko'rganimdan hammanglarning xabari bor. Uni sal turib so'zlab beraman. Oldi bilan boshqa bir ishni dey. Yo'ldoshlar, sizlar bilan birga o'tadigan vaqtim oz qolgandek turdi. U dunyoga ketishdan burun aql parastimni sizlarga qoldirib ketishni burchim deb bilaman. Hali uzoq umr ko'rdim. Qotanda yolg'iz qolganlarimda jiq narsalarni o'ylaydim. Qanday yashashni boshqalardan obdan bilaman deyolmayman. Men sizlarga mushu vaqtda so'zlamoqchi. Undaqda yo'ldoshlar, bizning kunimiz zodi qanday o'tayotidi? Rostini deganda umrimiz fojialik, kulfatlik va qisqa bo'layotidi. Tug'ilishimiz bilanla bizga berildigini issiq jonni saqlab qolgudek narsalar bo'ldi. Tiriklarimiz halimizdan ketguncha emgakka silinamiz. Kuchimizdan qolganda vahshiylarcha o'ldirilamiz. Angliyada hayvonlar 1 yoshidan boshlabla hayotning hovliqini ko'rmay, erkinlikdan mahrum bo'ladi. Hayvonlar umr bo'yi azob uqubat tortadi. Bu hammaga ayon. Undaqda bizning baxtsizligimiz tabiiy omil tarafidan belgilanganmi? Bu tuproqdagi jondarlar namratlik tufayli izzati bilan yashashga amalsiz qolyotamdi. Yo'q, yo'ldoshlar, hargiz undaq emas. Hargiz undaq emas. Angliyaning tuproqi munbat, klimati yaxshi. Sonimiz hozirgidan necha hassa ko'p bo'lgandimi, bayoshat o'talaymiz. Faqat mushu qo'riqdala 20 at, 20 kala, necha yuz qo'y tasavvurimizdagidanmi bahuzur yashay oladi. Biroq biz yana nimishqa shuncha bichara yashaymiz? Sababi insonlar bizning emgak mevalarimizni qoldirmay elayotidi. Yo'ldoshlar, mana bu barliq masalaning javobi. Buni oddiylashtirsak, inson degan so'zga markazlashadi. İnsanlar bizning ashaddiy dushmanimiz. Ularning boshqarishidan qutulsaqla, qo'rsoq to'ymaydigan, tugimas emgak selinadigan kunlardan qutulamiz. Jonliqlar ichida faqat odamlar iste'mol qiladi. Ishlab chiqarmaydi. Odamlar sut bermaydi, tuxum tug'maydi. Odamlar so'rashga yaramaydi. To'shqan tutqudek yugurolmaydi. Ammo ular barliq hayvonlarning xo'jasi. Odamlar hayvonlarni o'lgudek ishlatadi. Ochliqdan o'lib qolmoqdek darajada bir narsa berdi. Nurg'un qismini o'ziga olib qoladi. Biz emgakimiz bilan zaminni yashartimiz. Qig'larimiz bilan tuproqni munbatlashtiramiz. Ammo hech birimiz terimizdan o'zga narsalarga erisha olmaymiz. Mana ma'u kalalardan so'rab baqay. Sizlar oldingi yili qancha ming kalla sut ta'min etdinglar? Talay sog'lom mo'zaylarni baqadigan bu sutlar nega ketdi? Bu sutlarning har bir tomchisini dushmanlarimiz ichib ketdi. Ey mekiyallar, oldingi yili sizlar qancha tuxum tug'dinglar? Bulardan qanchasi cho'ji bo'ladi? Tuxumlarning hammasi degidek bozorlarda sotilib, Jonisdek odamlarning cho'ntigini to'mpaytdi. Clover, seni alsaq, sen 4 ni qo'llading. Qirg'iningda ular sana asqatib, seni oromga chiqarsa bo'ladi. Lekin ular qayerga ketdi? Ular yashig'i to'shibla setib o'tildi. Shuningdan keyinla ularni faqatla ko'rolmading. Sen qo'llading, etizlarda jafo chekding. Bu ajringa nimalarni ko'rding? Och qolmoqdek qo'tandan bo'lak nimaga erishding? Hatta ular bizning bu fojialik umrimizni tabiiy oxirlash to'g'ri qo'ymaydi. O'zimni olsam, mening ancha dadlig'im yo'q. Har holda ta'lim yomon emas. Men 12 yil yashab 400 farzandga ota bo'ldim. Mana bu bir cho'chqining tabiiy hayoti. Lekin hayvonlarning ichida pichoqqa yem bo'lmaydigani yo'q. Oldimdagi mono budruq cho'chqa kuchuklari 1 yilga qolmayla qushxonada chirqirab jon berdi. Bundaq rahimsiz kulfat hammamizning boshida bor. Qo'y, kala, cho'chqa, to'xu deganlarning hammasilar bu qismatdan qochib qutulolmaydi. At bilan itning taqdiridimi cho'ng farq yo'q.
Yoksirni alsaq, uning qavul muskullari hamon bir kuni kuchidan qoladi. Oxirida Jonas uni ojiz qariq qatorida setib etadi. Uni setib olganlar go'shini pishirib itlarga ziyofat qilib berdi. Itlarga kelsak, ular qirib tishlari qolmaganda Jonas bo'yniga kesak bog'lab, atrofdagi biror ko'lga tunjoqtirib etadi. Yo'ldoshlar, turmushimizdagi fojialarning hammasi insonlarning mustabid hukmronligidan kelgan. Ajiba, bu shundoq aniq turmamdi? Faqat insonlarning hukmronligidan qutulgandila emgak mevalarimiz o'zimizga mansub bo'ladi. Biz shu an hurlik va boylikqa erishamiz. Undaqda biz qanday qilsak bo'lar? İnsanlarning hukmronligini g'o'ltish uchun kechini kunduzga ulab ishlashimizga to'g'ri keladi. Yo'ldoshlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan uchurim birla. U bo'lsa-mu isyon ko'tarish. Bu isyonning vaqti bir haftadan keyin yetib kelamdi yoki 100 yildan keyin yetib kelamdi, bunisi aniq bilmayman. Ammo adolatning hamon bir kuni ishga oshadiganligi besh qo'ldek ayon. Yo'ldoshlar, ko'p vaqtinglarning qolmaganligini yodinglarda ching tutinglar. Eng muhimi, men yetkazgan bu uchurni avlodlaringlarga yetkazinglar. G'alba qilgani qadar kurashni to'xtatmanglar. Yo'ldoshlar, saminglarda bo'lsinki, irodanglardan hargiz qaytmanglar. Chiroyli gaplarga aldanib, to'yiq yo'lga kirib qolmanglar. Mabodo insonlar sizlarga insonlar va hayvonlarning manfaati o'rtaq, odamlar boy bo'lsa, hayvonlarmi boy bo'ladi desa, bundoq gaplarga hargiz ishonmanglar. İnsanlar faqat o'zlarining foydasini ko'zlaydi. Boshqa hayvonlarning manfaatini hargiz o'ylamaydi. Biz hayvonlar kurash davomida mustahkam ittifoqlashib, haqiqiy yo'ldoshlikni, qarindoshlik zanjirini yasab chiqishimiz zarur. Barcha inson bizning dushmanimiz, barcha hayvon bizning yo'ldoshimiz. Ko'pchilik orasida tuyuqsiz bir g'alyan ko'tarildi. Mayor so'zlayotganda 4 yo'g'on chashqan o'sidan chiqib, zo'ngzaygancha uning so'ziga quloq solishdi. Biroq itlar ularni bayqab qoldi. Chashqanlar yuktadek tiz qarsila hayotini saqlab qolalaydi. Mayor oldi putini ko'tarib, ko'pchilikni tinchlanishga da'vat qildi. Yo'ldoshlar, bu yerda qaror qilishga tegishli bir ish bor. Chashqanlar va yav toshqanlarga o'xshash g'ayri uy hayvonlarni do'stimiz qatorida ko'ramdiq yoki dushmanimiz qatoridami? Bu vaqtda qaror chiqarayli. Ko'pchilik, chashqan bizning do'stimizmi? Buni ovozga qo'yayli. Ko'pchilikning ko'pinchisi chashqanni do'st qatorida ko'rdi. Faqat 3 it bilan bir mushukla qarish bilet tashladi. Mushukning ham qo'llash, ham qarish turish bilet tashlaganligi keyinroq pash bo'ldi. Mayor so'zini davom qildi. Deyishga tegishli gaplarni deb qo'ydim. Ko'pchilikning samiga qayta silib qo'yayki, mas'uliyatinglarni hargiz unutib qolmanglar. İnsanlarni dushman ko'rishni tark etmanglar. Ikki putliqlar bizning dushmanimiz. Chaharpaylar va uchar qanotlar bizning do'stimiz. Esinglarda bo'lsinki, biz insonlarga qarshi kurashda. Ularni do'raydigan aqlga tushib qolsak bo'lmaydi. Sizlar insonlarni bo'ysundirgan chaqdimi, hargiz ularning yomon odatlariga varislik qilmanglar. Hayvonlar har qachon uyda yashamasligi, karvat uxlamasligi kerak. Kiyim kiydigan, aroq ichadigan, tamaki chekadigan, pul xarjlaydigan, savdo setiq qiladigan ishlarni qat'iy qilmaslik zarurdir. İnsanlarning hamma odati rezildir. Muhimi, hayvonlar hargizmi o'zining qarindoshlarini bo'zak etmasin. Kuchlik yoki ojiz bo'layli, aqlliq yoki do't bo'layli, hammamiz qarindosh. Hayvonlar bir-birini o'ltirsa bo'lmaydi. Hayvonlarning hammasi barobar. Qarindoshlarning bu hayvonlar qo'riqi nomli asarni pat arada tezdan o'qib chiqishini umid qilaman. Taklimakan kitobxonasi. Assalomu alaykum, hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tunishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Hayvonlar qo'riqi. Avtori George Orwell. Tarjima qiluvchi Abduqodir Jaloliddin. George Orwell 1903-yildan 1950-yilgacha yashagan bo'lib, asli ismi Eric Arthur Blair. U Angliya yozuvchisi, nasrchisi va obzorchisi. U Hayvonlar qo'riqi va 1984 qatorliq proz asarlar bilan dong qozongan. Hayvonlar qo'riqi nomli bu asar kommunizmning butun abdi basharasini ichib bergan Simavol adabiyotining eng yuqori pallasiga chiqqan nihoyat yaxshi bir kitob. Aslida bu kitobdagi o'lib ketgan qari cho'shqa Leninni, uning o'rniga chiqqani Stalinning Simavoli bo'lib, hayvonlar barobardir. Ba'zilari bo'lsa, taxmi bakrak barobardir degan shuari dal kommunizmning ich yuzini ko'rsatib beradigan kitobning eng halqiliq yeri. Shunga hamma Uyg'urning bir o'qib boqqani yaxshi degan umidda bu kitobni sizlarga tavsiya qilishni loyiq ko'rdik.
Tövəndə sizlərə bu kitabdan azraq tanışlıq beriş üçün aşu Qeyri Çoçqa Leninning hayvonlarga so'zlagan tunji nutqini sizlar bilan o'rtoqlashmoqchi. Yo'ldoshlar, tunigun axsham mening g'alati bir tush ko'rganimdan hammanglarning xabari bor. Uni sal turib so'zlab beraman. Oldi bilan boshqa bir ishni dey. Yo'ldoshlar, sizlar bilan birga o'tadigan vaqtim oz qolgandek turdi. U dunyoga ketishdan burun aql parastimni sizlarga qoldirib ketishni burchim deb bilaman. Hali uzoq umr ko'rdim. Qotanda yolg'iz qolganlarimda jiq narsalarni o'ylaydim. Qanday yashashni boshqalardan obdan bilaman deya olmayman. Men sizlarga mushu vaqtda so'zlamoqchi. Undaqda yo'ldoshlar, bizning kunimiz zada qanday o'tayotidi? Rostini deganda ömrimiz facialik, külpetlik va qisqa bo'layotidi. Tug'ilishimiz bilanla bizga berildigini issiq jonni saqlab qolgudek narsalar bo'ldi. Tiriklarimiz halimizdan ketguncha emgakka silinimiz. Kuchimizdan qolganda vahshiylarcha o'ldirilimiz. Angliyada hayvonlar 1 yoshidan boshlabla hayotning hovliqini ko'rmay, erkinlikdan mahrum bo'ladi. Hayvonlar ömür bo'yi azob uqubat tortadi. Bu hammaga ayon. Undaqda bizning baxtsizligimiz tabiiy omil tarafidan belgilanganmi? Bu tuproqdagi jondarlar namratlik tufayli izzati bilan yashashga amalsiz qolyotamdi. Yo'q, yo'ldoshlar, hargiz undaq emas. Hargiz undaq emas. Angliyaning tuproqi munbat, klimati yaxshi. Sonimiz hozirgidan necha hassa ko'p bo'lgandimi, bayoshat o'talaymiz. Faqat mushu qo'riqdala 20 at, 20 kala, necha yuz qo'y tasavvurimizdagidanmi bahuzur yashay oladi. Biroq biz yana nimishqa shuncha bichara yashaymiz? Sababi insonlar bizning emgak mevalarimizni qoldirmay elayotidi. Yo'ldoshlar, mana bu barliq masalaning javobi. Buni oddiylashtirsak, inson degan so'zga markazlashadi. İnsanlar bizning ashaddiy dushmanimiz. Ularning boshqarishidan qutulsaqla, qo'rsoq to'ymaydigan, tugimas emgak salinadigan kunlardan qutulamiz. Jonliqlar ichida faqat odam iste'mol qiladi. Ishlab chiqarmaydi. Odamlar sut bermaydi, tuxum tug'maydi. Odamlar so'rashga yaramaydi. To'shqan tutqudek yugurolmaydi. Ammo ular barliq hayvonlarning xo'jasi. Odamlar hayvonlarni o'lgudek ishlatadi. Ochliqdan o'lib qolmoqdek darajada bir narsa berdi. Nurg'un qismini o'ziga olib qoladi. Biz emgakimiz bilan zaminni yashartimiz. Qig'larimiz bilan tuproqni munbatlashtiramiz. Ammo hech birimiz terimizdan o'zga narsalarga erisha olmaymiz. Mana ma'u kalalardan so'rab baqay. Sizlar oldingi yili qancha ming kalla sut ta'min etdinglar? Talay sog'lom mo'zaylarni baqadigan bu sutlar nega ketdi? Bu sutlarning har bir tomchisini dushmanlarimiz ichib ketdi. Ey mekiyallar, oldingi yili sizlar qancha tuxum tug'dinglar? Bulardan qanchasi cho'ji bo'la oldi? Tuxumlarning hammasi degidek bozorlarda sotilib, Jonesdek odamlarning cho'ntigini to'mpaytdi. Clover, seni alsaq, sen 4 ni qo'llading. Qirg'iningda ular sana asqatib, seni oromga chiqarsada bo'ladi. Lekin ular qayerga ketdi? Ular yeshig'i to'shibla setib o'tildi. Shuningdan keyinla ularni faqatla ko'rolmading. Sen qo'llading, etizlarda jafo chekding. Bu ajringa nimalarni ko'rding? Och qolmoqdek qo'tandan bilak nimaga erishding? Hatto ular bizning bu fojialik umrimizni tabiiy oxirlashtirib qo'ymaydi. O'zimni olsam, mening ancha dadlig'im yo'q. Har holda ta'lim yomon emas. Men 12 yil yashab 400 farzandga ota bo'ldim. Mana bu bir cho'shqining tabiiy hayoti. Lekin hayvonlarning ichida pichoqqa yem bo'lmaydigani yo'q. Oldimdagi munu budruq cho'shqi kuchuklari 1 yilga qolmayla qushxonada chirqirab jon berdi. Bundaq rahimsiz kulpat hammamizning boshida bor. Qo'y, kala, cho'shqa, to'xu deganlarning hammasila bu qismatdan qochib qutulolmaydi. Ot bilan itning taqdiridimi cho'ng farq yo'q. Yo'ksirni olsak, uning qovul muskullari hamon bir kuni kuchidan qoladi. Oxirida Jones uni ojiz qiriq qatorida setib o'tdi. Uni setib olganlar go'shini pishirib itlarga ziyofat qilib berdi. Itlarga kelsak, ular qirib tishlari qolmaganda Jones bo'yniga kesak bog'lab, atrofdagi biror ko'lga tunjoqtirib o'tdi. Yo'ldoshlar, turmushimizdagi fojialarning hammasi insonlarning mustabid hukmronligidan kelgan. Ajiba, bu shundoq aniq turmamdi? Faqat insonlarning hukmronligidan qutulgandila emgak mevalarimiz o'zimizga mansub bo'ladi. Biz shu an hurlik va boylikqa erishamiz. Undaqda biz qanday qilsak bo'lar? İnsanlarning hukmronligini g'oltish uchun kechini kunduzga ulab ishlashimizga to'g'ri keladi. Yo'ldoshlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan uchurim birla. U bo'lsa-mu isyon ko'tarish. Bu isyonning vaqti bir haftadan keyin yetib kelamdi yoki 100 yildan keyin yetib kelamdi, bunisi aniq bilmayman. Ammo adolatning hamon bir kuni ish oshadiganligi 5 qo'ldek ayon. Yo'ldoshlar, ko'p vaqtinglarning qolmaganligini yodinglarda chang tutinglar.
Eng muhimi, men yetkizgan bu uchurni avlodlaringlarga yetkizinglar. G'alba qilgani qadar kurashni to'xtatmanglar. Yo'ldoshlar, saminglarda bo'lsinki, irodanglardan hargiz qaytmanglar. Chiroyli gaplarga aldanib, to'yiq yo'lga kirib qolmanglar. Mabodo insonlar sizlarga insonlar va hayvonlarning manfaati o'rtaq, odamlar boy bo'lsa, hayvonlarmi boy bo'ladi desa, bundoq gaplarga hargiz ishonmanglar. İnsanlar faqat o'zlarining foydasini ko'zlaydi. Boshqa hayvonlarning manfaatini hargiz o'ylamaydi. Biz hayvonlar kurash davomida mustahkam ittifoqlashib, haqiqiy yo'ldoshlikni, qarindoshlik zanjirini yasab chiqishimiz zarur. Barcha inson bizning dushmanimiz, barcha hayvon bizning yo'ldoshimiz. Ko'pchilik orasida tuyuqsiz bir g'alyan ko'tarildi. Mayor so'zlayotganda 4 yo'g'on chashqan o'sidan chiqib, zo'ngzaygancha uning so'ziga quloq solishdi. Biroq itlar ularni bayqab qoldi. Chashqanlar yuktadek tiz qaçsalar hayotini saqlab qolalaydi. Mayor oldi putini ko'tarib, ko'pchilikni tinchlanishga da'vat qildi. Yo'ldoshlar, bu yerda qaror qilishga tegishli bir ish bor. Chashqanlar va yav toshqanlarga o'xshash g'ayri uy hayvonlarni do'stimiz qatorida ko'ramdiq yoki dushmanimiz qatoridami? Bu vaqtda qaror chiqarayli. Ko'pchilik chashqan bizning do'stimizmi? Buni ovozga qo'yayli. Ko'pchilikning ko'pinchisi chashqanni do'st qatorida ko'rdi. Faqat 3 it bilan bir mushukla qarshi bilet tashladi. Mushukning ham qo'llash, ham qarshi turish bileti tashlaganligi keyinroq pash bo'ldi. Mayor so'zini davom qildi. Deyishga tegishli gaplarni deb qo'ydim. Ko'pchilikning samiga qayta silib qo'yayki, mas'uliyatinglarni hargiz unutib qolmanglar. İnsanlarni dushman ko'rishni tark etmanglar. Ikki putliqlar bizning dushmanimiz. Chaharpaylar va uchar qanotlar bizning do'stimiz. Esinglarda bo'lsinki, biz insonlarga qarshi kurashda. Ularni do'raydigan oqibatga tushib qolsak bo'lmaydi. Sizlar insonlarni bo'ysundirgan chaqdimi, hargiz ularning yomon odatlariga varislik qilmanglar. Hayvonlar har qachon uyda yashamasligi, karvat uxlamasligi kerak. Kiyim kiydigan, aroq ichadigan, tamaki chekadigan, pul xarjlaydigan, savdo setiq qiladigan ishlarni qat'iy qilmaslik zarurdir. İnsanlarning hamma odati rezildir. Muhimi, hayvonlar hargizmi o'zining qarindoshlarini bo'zak etmasin. Kuchlik yoki ojiz bo'layli, aqlliq yoki do't bo'layli, hammamiz qarindosh. Hayvonlar bir-birini o'ltirsa bo'lmaydi. Hayvonlarning hammasi barobar. Qarindoshlarning bu hayvonlar qo'riqi nomli asarni pat arada tezdan o'qib chiqishini umid qilaman. Taklim akan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Uchar Universitet. Bir Polsha an'anasi. Avtori Umid Shimshak. Tarjima qilguvchi Abdulaziz Aqxon. Tahrirlovchi Abdurahim Davlat. Umid Shimshak 1950-yili Istanbulda tug'ilgan. Bu kitobda Polshaliklarning qanday qilib mustaqillikka erishganligi bayon qilingan bo'lib, bu mustaqillikqa necha yuzlagan qurbonliklarni berib, bo'shashmay kecha-kunduz mustaqillik uchun harmay talmay tirishib qo'lga keltirgan shalloq mustaqillik ish izlari bayon qilingan. Va yana g'albining asosliq negizi ilm-irfon ekanligini nihoyat aniq bayon qilgan. Hatto bu ilm-irfon uchun yer osti madrasalarini qurib, xufiyona holda xalqlar uzun mazgil qattiq tirishchilik ko'rsatgan va cho'qim bir kunni g'alba qildiganligiga jazman ishongan va farzandlarini shu ongda uzun mazgil tarbiyalagan. Polshaliklar shu mustaqillik qo'lga kelguncha oz badallarni to'lamaganligi, hatto bir mustamlikchining qo'lidan yana birining qo'liga tushib, xaritadan tal-to'kis o'chirib tashlangan chaqlarmi bo'lgan. Va bu davlat 3 parchaga bo'linib, Rossiya, Prosiya, Avstriya qatorliq davlatlar o'zaro bo'lishib olgan. Bu ishg'ol qilguvchilar polshaliklarning qayta bosh ko'tarib chiqishidan qo'rqib, Polsha podshohligini aslatadigan har qanday narsani chekladi va Polsha kulturini, Polsha degan ismni tilga olishini chekladi. Kirish so'z o'rnida. Mustaqillik ko'rishi deyilgan aman inson aqliga urush maydonlari keladi. Darvaqa, asosan degidek barliq millatlarning tarixida qon bilan yozilgan mustaqillik dastonlari bo'ladi. Lekin ilm-irfon, kultur va san'at sohalarida mustaqillik ko'rishini umumyuzlik holatda uzun muddat yelkasiga olgan millatlar unchalik ko'p emas. Polshaliklar barliq milliy qiymat qarashlari bilan birlikda yo'qolib ketish xavfini bir emas, bir qancha qatim yengdi.
ularning davlatlariga qadam bosgan har bir mustamlikchi tabiatning taqozosi bo'yicha bevosita holda diqqatini bu nishonga markazlashtirgandi. Polsha dastlabda uch qo'shni tarafidan orqa-orqadan bir qancha qatam parchalanib qo'shilindi. Orqadan ikki qatimliq dunyo urushining har ikkisini butkul shiddati bilan boshdan kechirdi. Natsistlarning ishg'olidan keyin sovetlar keldi, lekin natijada na o'ttirdi Prosiya, na natsistlar, na sovetlar qolmadi. Polshaliklar bo'lsa, urush maydonlarida to'kilgan qonlar, balki uningdan burun yer ostida to'kilgan tarlarning soyasida o'zlarini tarix sahnasidan butunlay yo'qotib tashlashga bel bog'lagan dushmanlarni orqa-orqadan tarixga dafn qilgan bir xalq bo'lish sifati bilan bugunmi mavjudligini davomlashtirmoqda. Hurmatli qarindoshlar, bu kitobni har bir qarindoshlarimizning bir o'qib chiqish kerak deb qaraganligimiz uchun sizlarga tavsiya qilishni loyiq ko'rdik. Tuvanda sizlarga mushu kitobning uchish boshlanadi degan babidan azroq o'qib bermoqchi. Asrlar kelib ketdi. 19-asrdagi qo'zg'olon ko'tarish tashabbuslari erlarning, xususan siyosiy jihatda faol harakat qiladigan erlarning ko'p qismining o'lib ketishi yoki surgun qilinishi bilan oxirlashdi. Shuning bilan mayli oilaning turmushini qamdash, kundalik hayotining mashg'ulotlari, mayli Polsha kulturining muhofaza qilinishidagi uzun muddatli kurashda bo'lsin, yukning ko'p qismi ayollarning yelkasiga tushdi. Ayollar o'zlarini kutib turayotgan vazifalarga intayin astoydillik va jasorat bilan tutish qildi. Bo'libmi, ma'arif sohasidagi asrlar bo'yicha davomlashgan ijroqashqa xotima bermoq bo'layotgandekla tirishchilik ko'rsatdi. Universitetchi bo'lgan ma'arif bosqichlarining hammasida ayollar erlardan qilishmoqdek darajada o'rin oladi. Lekin buningdan keyingi jarayon uchun fursatlar yo'q edi va u fursatlarni o'zlari yaratish kerak edi. Yanvar qo'zg'oloni yuz berib, aradan 20 yil o'tmay turibla, Davdova ismli yosh bir ayol oliy ma'arif tarbiyasi olish uchun intilayotgan hamshahirlarining talabini qondiradigan bir formula bilan o'tirg'a chiqdi. Bu formula ayollar uchun ochiladigan bir yer osti akademiyasidan iborat edi. 1882-yili 200 dak polshalik yosh qiz o'zlarini qo'llab-quvvatlagan kishilarning uylarida yoshirincha yig'ilishga boshladi. Bu maxfiy yig'ilishlarda Varshavning danglik ilm ahlilari, falsafachilari va tarixchilari dars o'tadi. Davidova alayda zirak va favqulodda jasoratli bo'lib, bu keng doiralik faoliyatni rus saqchilariga tutilib qolmasdan elib berishga muvaffaq bo'lgan bo'lsa-mu, ruslarning maydonni bo'sh tashlab qo'yishga ra'yi yo'q edi. Taxminan 1 yilga yaqin vaqt ichida yer osti akademiyaning o'qituvchilarining ko'p sonliqi Varshavadan ketishga majbur bo'lib qoldi. Bu besimlarning polshalik ayollardan olgan javobi bo'lsa, ochiq oshkor holda doil e'lon qilishdan boshqa narsa emas edi. Yer osti akademiyasiga bo'lgan talab shunchalik kuchli ediki, 1883-yillari fakultetlari, sinflari, darslik materiallari, muhokama yig'inlari, imtihonlari va diplomlari bilan asosan hamma narsasi to'liq bir universitetga aylandi. Qorosi, zimini, binosi bo'lmagan rus saqchilarining qo'liga tushib qolmaslik uchun uydan uyga uchib yurgan bu universitetning ismi uchar yoki o'zidigan universitet bo'lib qoldi. Uchadigan universitetning kurslari matematikadan dehqonlikgacha, falsafadan adabiyotgacha bo'lgan nihoyat keng sohani o'z ichiga oladi va bularning har biri uchun haftada 2 soat dars o'tiladi. Sinf qilingan uylarning ba'zilari faqat sinflar emas, ayni vaqtda tajribaxona funksiyasini ado qila oladigan shaklda tartibga solinadi. İmkoniyat yer beradigan o'quvchilardan simovul xarakterlik haq ilinadi. O'quvchilarga simovul xarakterlik dars haqqi beriladi. 6 yillik ta'lim-tarbiya musobaqasidan keyin o'quvchilarga diplom beriladi. Uchar universitet faqat qizlarni o'qitishni nishon qilgan bir ma'arif tashkiloti emas edi. Lekin o'quvchilarning ko'p sonliqini qizlar tashkil qiladi. 1889-yildan 1890-yilgacha o'qitish yilida Uchar universiteti tizimlangan o'quvchi soni 1000 ga yetdi. Sinflarimiz uylarga sig'maydigan holatga yetdi. Darslarning ko'pinchisi bu faoliyatni qo'llab-quvvatlagan jamiyatlarning zallarida, albatta, yana maxfiy holatda o'tilishga boshladi. 1875-yili Polshaning eng boy savdo sanoatchi va yarmilik egillari tomonidan yezi egillik va sanoatning ilmiy yo'sinda taraqqiy qilishiga tuhfa qo'shish maqsadida qurilgan Sanoat va dehqonchilik muzey mazkur o'rinlarning biri edi va Uchar universitetining ba'zi sinflari mushu muzeyda to'planadi. Muzey Uchar universitetiga faqat sinflarni ochib berish bilan qolmadi. Polshalik danliq ximiyachi Napoleon militsiyasining nazoratchiligi ostida bir ximiya tajribaxonasi qurib, universitetning xizmatiga sundi. Sinflarning bir yerga jam bo'lishidagi qiyinchiliklar nihoyat tabiiy holda o'qituvchidan bakrak kitobga diqqatni markazlashtirish majburiyatini paydo qildi. Qonunliq universitetlarga o'xshamaydigan tarafi, bu yerda o'quvchilar o'qituvchilardan oz narsa kutib, nuqtaliq holda o'zining tirishchanligiga tayanishga majbur edi. Buning mahsuli sifatida ensiklopediya turidagi darslik kitoblari modeli o'tirg'a chiqdi.
Bular bir qarashqa o'zligidan o'rganish kitoblari edi. Dars temasiga aloqador ensiklopedik ma'lumotlar bilan birga temani qanday muzokara qilish kerakligiga doir ko'rsatmalar va u temaga qo'shimcha murojaat qilishga bo'ladigan manbalarning tizimligimi mazkur kitoblarda bor edi. Bu kitoblarni Varshavadagi uylarning ko'pinchisidan tepish mumkin edi. O'zligidan o'rganish faoliyatlarining bir moda holatida xalqning butkul qatlamlarini o'z ichiga olishida mazkur dars kitoblarining to'hfasi bor edi. Uçar Universitet Polşalıqlar Ruslar bilan Germanlarning Polsha kulturini umumyuzlik tarixdan o'chirib tashlash urinishlariga qarshi kollektiv to'yg'u bilan yozib chiqqan bir dastonaga aylangandi. Bu uzun, to'limi uzun bir kurash edi. Ruslar yoki Germanlarning ko'zidan qaraganda bundaq bir kurashning tushuniksiz taraflari yo'q edi. Uzun mezgillik siyosatlar davlatning imkoniyatlaridan foydalangan holda bir markazda planlanib ijro qilinadi. Polsha xalqining bir butun holatda mushundaq uzun va mushaqqatli yo'lni tanlashi, shundaqla uzun yillar bo'yicha astoydillik bilan amaliylashtirishi bo'lsa, tarixda nihoyat oz uchraydigan bir milliy mujodalaning ulgusini tashkil qilgan edi. Ruslar bilan Germanlar Polsha tarixini va kulturini bir butun holatda bir millatdan burungi davriga dafn qilib, uningga doir hech qanday iz qoldirmaslikka tirishayotgan bo'lsa, Polshaliklarmi o'z kelajaklarini bir gavda holatida ilmga, kulturga va san'atga ega bo'lishda va bu qimmat qarashlarni badalining qanday bo'lishidan qat'iy nazar muhofazat qilib qo'g'dashda deb qaraydi. Bu yo'lda o'zlarini kutayotgan mushaqqat va xavflardan hech kim bexabar emas edi. Shundaqla ularning hech biri qisqa vaqt ichida parlaq natijalarni qo'lga keltiradiganligini kutmaydi. Ular matematikaning, fizikaning, biologiyaning, tarixning, falsafaning, adabiyotning, naqshi musiqining eng inchik tafsilotlari bilan yillar bo'yicha mashg'ul bo'ladi va bir qancha quruliq ma'lumotga ega bo'lish uchun oqshomlari uydan uyga uchatdi. Ilm o'rganish yoki o'gitish asnosida tutilib qolishning qiyin qistoqqa elinish, turmaga solinish yoki Sibiriyaga surgun qilinishdak to'laydigan badallari bor edi. Polshalik yoshlar bu badallarni to'lasimi, ko'zlagan go'zal kunlarni o'zlarining hayotligida ko'rmaydiganliklarini biladi. Aslida ular bu anga ega bo'lgan chig'dila umidsizlikni va yengilmas kuchni qo'lga keltirgandi. Taklamakan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Hukmdorlar dasturi. Avtori Niccolo Machiavelli, Italiya. Tarjima qiluvchi Abduqodir Jaloliddin. Machiavelli 15 va 16 asr oralig'ida Italiyaning Florensiya degan joyda yashagan bu buyuk shaxs 1469-yil tug'ilib, 1527-yil vafot bo'lgan. U razil obraz bilan bog'lanib ketgandi. Razil ham yovuz, ikki yuzlimichi, gibida turmaydigan, maqsadiga yetishda vosita tanlamaydigan degandek bir qator salbiy xususiyatlar Machiavelli degan nom bilan qo'shilib bir simvolga aylangandi. U bo'lsa-mu Machiavellizm. Hukmdorlar dasturini umumiy jihatdan kuzatganda so'zlandigani asosan xonning davlatni idora qilish yo'li va davlatni gullantirish tadbirlari bo'lib, asosiy maqsadi shoh yoki boshqa monarxiyalik hukmronlarning o'z hokimiyati hamda o'rnini qandoq mustahkamlash, uni qandoq kuchaytirish. Markaziy masala siyosiy usul va harbiy ishlar tadbiridan iborat ikki nuqtadan chetnab ketmaydi. Hukmdorlar dasturi har xil tipdagi xalq davlatini aniq ayirib beradi. Alayliq varislik tipidagi xalq, aralashma xalq, o'zining qo'ral kuchi va iqtidoriga tayanib erishgan xalq, boshqalarning askariy kuchi va ta'lim omadi bilan erishgan xalq, shahar aholisi xalqi va diniy xalq qatorliqlar. Machiavelli shuning uchun mushundaq konkret ayirish, tarixiy faktlarni dalil qilish, bu atalg'u ismlarning haqiqiy ma'nosini yeshib tushuntirish, shundaqla bu o'xshash bo'lmagan xalqlarning ayni vaqtdagi mag'lubiyatlik tajriba saboqlarini tunishtirish orqali hukmronlik o'rnatuvchi podshohlarning boshqa davlatlarning tarixiy tajribalaridan qandoq foydalanish, uni o'z davlatining amaliyoti bilan qandoq birlashtirish, o'z yerining shart-sharoitiga biqib ish ko'rgan asosda o'zining xalqiga mos keladigan hokimiyat qurish uchun bishorat bergan. Shubhisizki, bu har qanday bir podshoh davlat qurishdan burun o'ylamasi bo'lmaydigan muhim bir prinsipdir. Xalq davlati o'z iqtidoriga yarasha ish ko'rishi, asosiy nuqtani o'z kuch-qudratiga markazlashtirish kerak. Shunda qilgandila keyingi vaqtlarda o'zini saqlab qolishi ta'sga tushmaydi. Tuvanda sizlarga bu kitobning 3-bobida ilingan istilo qilingan rayonni qandoq boshqarish kerak degan temadagi bir bo'lakni o'qib bermoqchi. Ilova. Istilo qilingan rayon xalqlarini imkon qadar paypalash kerak.
Agar bumi kar qilmasa, ularni tüp yiltizdan quritib etish kerak. Chunki bir odam ziyon zahmat yengilroq uchirsa, uning hamon bir kuni qisos elishda qurbi yetadi. Agar bir odamga berilgan zarba ig'ir bo'lsa, u qisos elishga mangu ojiz keladi. Abadiy to'g'ri bo'lgan mundaq bir umumiy prinsip bor. Kim boshqalarni kuchaytiradi ekan, u o'z-o'zini aloq qilgan bo'ladi. Mening ko'zlashimcha, istilo qilg'uchi davlat bilan istilo qiling'uchi davlatning bir bo'lsa, har ikkisi millatdosh va tildoshlaridan bo'ladi. Bir bo'lsa, g'ayri millatdosh, g'ayri tildoshlaridan bo'ladi. Ularning millati, vatani ayrim bo'ladi. Agar istilo qilingan elning xalqlari istilochilar bilan o'xshash bir millatdan bo'lsa, bo'libmi istilo qilingan el erkin muhitda o'tmagan bo'lsa, undaq elga bo'lgan hukmronlikni davomlashtirish o'ng'ay bo'ladi. Hech qanday kuch ketmaydi. Aslidagi davlat xonning avlodlarini yo'qotsa, mustamlika el amin topadi. Boshqa jihatdan elib aytganda, istilo qilingan rayondagi xalqning an'anasini saqlab qolib, aslidagi o'rib-odatlarga tegmasila, istilo qilingan rayon xalqlari yangi hukmdarning boshqarish ostida tep-tinch ketaverdi. Bundaq ahvollarni kishilar Britan, Burgun, Gaskoni, Normandiya qatorliq rayonlarga oid misollardan uchirdi. Agar istilo qilingan rayon xalqi til, qonun, o'rib-odat jihatlarda istilochilar bilan farqli bo'lsa, qiyinchilik intayin zo'r bo'ladi. Bundaq ahvol ostida istilo qilingan rayonni saqlab qolish uchun tirishchanlik, omad bilan birlashib kelgan bo'lish kerak. Eng yaxshi va eng ishonchli usullarning biri shuki, istilochi istilo qilingan rayonda o'ltiraqlashishi kerak. Bu hukmdarning ashu rayonga bo'lgan igidorligini bexatar qiladi va o'zartadi. Turklar Gretsiyada ana shunday qilgan. Agar ayni vaqtda Turkiya podshohi Gretsiyaga berib uzoq muddat o'ltiraqlashmasa, podshoh istilo rayonini saqlab qolish uchun har qancha qilsa-mu bekorga ketgan bo'lar edi. Buningdagi qoida nihoyat oddiy. Chunki yangi hukmdor istilo qilingan joyda tursa, to'polon va tartibsizlik omillari ko'rilsa, hukmdor ularni darhol sezib, bu holatida tinchlikqa ulguralaydi. Agar hukmdorlar istilo qilingan joyda turmasa, hukmdor yuz bergan ishlarni cho'ngib ketganini sezadi. U chaqda hukmdor keskin tadbir qo'llansimi, kechikkanligidan to'polonni besiq turolmaydi. Bu xil ahvoldan saqit bo'lishning ipi shuki, yerli xalqni amaldorlarning zulmidan xoli qilish, avomni podshohning xayr-saxovatidan bahramand qilib, ularni rozi qilish lozim. Shundoq bo'lgandala, podshohning sodiq fuqarolar podshohni taxmi qo'g'daydigan bo'ladi. Podshohga yomon g'ara saqlagan fuqarolar podshohdan qo'rqadigan bo'ladi. Natijada bu elga xiris qilayotgan sirqiy dushmanlar harakat qilishga patinilmaydi. Xulosa kalam shuki, hukmdor o'zi istilo qilgan joyni egallab tursa-da, uni qaytarib olish mushkul ish bo'ladi. Agar bir hukmdor yuqorida deyilgandek til, qonun, o'rib-odat jihatdan o'zlariga yot bo'lgan bir rayonni egallasa, undaqda u o'zini ashu ojiz qo'shni elning rahbari va himoyachisiga aylantirishi kerak. Ularning orasidagi qovul kuchlarni har xil amallar bilan ojizlashtirish kerak. O'ziga o'xshash kuchlik chet el hukmdorlarining tasaddibiy holda atrofidagi ojiz davlatlarga hujum qilib kirishidan har vaqt ogoh bo'lish kerak. Real turmushda buni ahvollar yuz berib turadi. O'z xonidan rozi bo'lmagan kishilar makkarlik va qo'rqinchoqlik bilan chet el kuchlarining o'z eliga kirishini talab qiladi. Bo'rini qo'toniga boshlashdak bundaq ahvolni Rumliqlarning Yunonga kirishiga doir ishlardan ro'shan ko'rgili bo'ladi. Qiziqarli yeri shuki, Rumliqlar boshqa ellarga kirganda hamisha shu eldagi ayrim kishilarning yuchuq echib berishi bilan kirgandi. Ishlar hamisha shundoq bo'ladi. Chet el kuchlari ma'lum bir rayonga o'sib kirgandan keyin mazkur rayonning ojiz kuchlari o'z hokimiyatining hukmdorlaridan qanoat topmay yoki ularga hasad qilib tajovuzchi chet el kuchlarining qo'yniga o'zini atadi. Shunlashqa istilochi nuqtasidan elib aytganda, el bo'lgan rayondagi ojiz kuchlarni o'ziga tartish kerak. Chunki ular istilochilarning hokimiyati bilan o'zini xolab singishadi. Istilochi ana shu kuchlarning zo'rayib, kunlarning birida o'ziga tahdid bo'lishidan hazar aylishi kerak. Istilochi o'zining kuchiga tayanib, ojiz kuchlarning moslashishi bilan istilo rayonidagi kuchli guruh mazhablarni o'ziga bo'ysundiradi va o'zini ashu rayonning mangulik hukmdoriga aylantira oladi. Agar istilochi bularni muvofiq hal qila olmasa, qo'lga keltirgan hamma narsalarni tezlik qo'ldan berib qo'ydi. U mazkur rayonni boshqargan ahvoldami avorishlik ko'p bo'ladi. Hurmatli qarindoshlar, shunday qilib bu kitobni tunishtirishni eng oxiridagi bu she'r bilan oxirlashtirmoqchiman. Yovuzlikqa botirona qarshi turayli, qo'l-qo'llariga qurol olayli. O'tib ketar bu urush payti, ishonimiz ajdodlarning ruhiy qudrati. Uyg'onishqa undaydigan xitob da'vati, Italiyan yurkidan o'chmidi taxi. Taklamakan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar.
Bugun sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Hukmdorlar dasturi. Avtori Niccolo Machiavelli, Italiya. Tarjima qiluvchi Abduqodir Jaloliddin. Machiavelli 15 va 16 asr oralig'ida Italiyaning Florensiya degan joyda yashagan bu buyuk shaxs 1469-yilda tug'ilib, 1527-yilda vafot bo'lgan. U razil obraz bilan bog'lanib ketgandi. Razil ham yavuz, ikki yuzlimichi, gibida turmaydigan, maqsadiga yetishda vosita tanlamaydigan degandek bir qator salbiy xususiyatlar Machiavelli degan nom bilan qo'shilib bir simvolga aylangandi. U bo'lsa-mu Machiavellizm. Hukmdorlar dasturini umumiy jihatdan kuzatganda so'zlandigani asosan xonning davlatni idora qilish yo'li va davlatni gullantirish tadbirlari bo'lib, asosiy maqsadi shoh yoki boshqa monarxiyalik hukmronlarning o'z hokimiyati hamda o'rnini qandoq mustahkamlash, uni qandoq kuchaytirish. Markaziy masala siyosiy usul va harbiy ishlar tadbiridan iborat ikki nuqtadan chetnab ketmaydi. Hukmdorlar dasturi har xil tipdagi xalq davlatini aniq ayirib beradi. Alayliq varislik tipidagi xalq, aralashma xalq, o'zining qo'ral kuchi va iqtidoriga tayanib erishgan xalq, boshqalarning askariy kuchi va ta'lim omadi bilan erishgan xalq, shahar aholisi xalqi va diniy xalq qatorliqlar. Machiavelli shuning uchun mushundoq konkret ayirish, tarixiy faktlarni dalil qilish, bu atalg'u ismlarning haqiqiy ma'nosini yeshib tushuntirish, shundaqla bu o'xshash bo'lmagan xalqlarning ayni vaqtdagi mag'lubiyatlik tajriba saboqlarini tunishtirish orqali hukmronlik o'rnatuvchi podshohlarning boshqa davlatlarning tarixiy tajribalaridan qandoq foydalanish, uni o'z davlatining amaliyoti bilan qandoq birlashtirish, o'z yerining shart-sharoitiga biqib ish ko'rgan asosda o'zining xalqiga mos keladigan hokimiyat qurish uchun bishorat bergan. Shubhisizki, bu har qanday bir podshoh davlat qurishdan burun o'ylamasi bo'lmaydigan muhim bir prinsipdir. Xalq davlati o'z iqtidoriga yarasha ish ko'rishi, asosiy nuqtani o'z kuch-qudratiga markazlashtirish kerak. Shunda qilgandila keyingi vaqtlarda o'zini saqlab qolishi ta'sga tushmaydi. Tuvanda sizlarga bu kitobning 3-bobida ilingan istilo qilingan rayonni qandoq boshqarish kerak degan temadagi bir bo'lakni o'qib bermoqchi. Ilova: istilo qilingan rayon xalqlarini imkon qadar paypalash kerak. Agar bu kor qilmasa, ularni tub yiltizdan quritib etish kerak. Chunki bir odam ziyon zahmatga yengilroq uchirsa, uning hamon bir kuni qisos elishda qurbi yetadi. Agar bir odamga berilgan zarba ig'ir bo'lsa, u qisos elishga mangu ojiz keladi. Abadiy to'g'ri bo'lgan mundaq bir umumiy prinsip bor. Kim boshqalarni kuchaytirdi ekan, u o'z-o'zini aloq qilgan bo'ladi. Mening ko'zlashimcha, istilo qilg'uchi davlat bilan istilo qilinguchi davlatning bir bo'lsa, har ikkisi millatdosh va tildoshlaridan bo'ladi. Bir bo'lsa, g'ayri millatdosh, g'ayri tildoshlardan bo'ladi. Ularning millati, vatani ayrim bo'ladi. Agar istilo qilingan elning xalqlari istilochilar bilan o'xshash bir millatdan bo'lsa, bo'libmi istilo qilingan el erkin muhitda o'tmagan bo'lsa, undaq elga bo'lgan hukmronlikni davomlashtirish o'ng'ay bo'ladi. Hech qanday kuch ketmaydi. Aslidagi davlat xonning avlodlarini yo'qotsa, mustamlika el amin topadi. Boshqa jihatdan elib aytganda, istilo qilingan rayondagi xalqning an'anasini saqlab qolib, aslidagi o'rib-odatlarga tegmasila, istilo qilingan rayon xalqlari yangi hukmdorning boshqarish ostida tep-tinch ketaverdi. Bundaq ahvollarni kishilar Britan, Burgun, Gaskoni, Normandiya qatorliq rayonlarga oid misollardan uchirtdi. Agar istilo qilingan rayon xalqi til, qonun, o'rib-odat jihatlarda istilochilar bilan farqli bo'lsa, qiyinchilik intayin zo'r bo'ladi. Bundaq ahvol ostida istilo qilingan rayonni saqlab qolish uchun tirishchanlik, omad bilan birlashib kelgan bo'lish kerak. Eng yaxshi va eng ishonchli usullarning biri shuki, istilochi istilo qilingan rayonda o'ltiraqlashishi kerak. Bu hukmdorning ashu rayonga bo'lgan igidorligini bexatar qiladi va o'zartadi. Turklar Gretsiyada ana shunday qilgan. Agar ayni vaqtda Turkiya podshohi Gretsiyaga berib uzoq muddat o'ltiraqlashmasa, podshoh istilo rayonini saqlab qolish uchun har qancha qilsa-mu bekorga ketgan bo'lar edi. Buningdagi qoida nihoyat oddiy. Chunki yangi hukmdor istilo qilingan joyda tursa, to'polon va tartibsizlik omillari ko'rilsa, hukmdor ularni darhol sezib, bu holatida tinchlikka ulguradi. Agar hukmdorlar istilo qilingan joyda turmasa, hukmdor yuz bergan ishlarni cho'ngib ketganini sezadi. U chaqda hukmdor keskin tadbir qo'llansa-mu, kechikkanligidan to'polonni besiqtira olmaydi. Bu xil ahvoldan saqit bo'lishning ipi shuki, yerli xalqni amaldorlarning zulmidan xoli qilish, avomni podshohning xayr-saxovatidan bahramand qilib, ularni rozi qilish lozim.
Shundaq bo'lgandila padişahning sodiq puqrolari padişahni texmi qo'g'daydigan bo'ladi. Padişahga yomon g'ara saqlagan puqrolar padişahdan qo'rqadigan bo'ladi. Natijada bu elga xiris qilayotgan sirqiy dushmanlar harakat qilishga patinilmaydi. Xulosa kalam shuki, hukmdor o'zi istilo qilgan joyni egallab tursa-da, uni qaytarib olish mushkul ish bo'ladi. Agar bir hukmdor yuqorida deyilgandek til, qonun, urf-odat jihatdan o'zlariga yot bo'lgan bir rayonni egallasa, undaqda u o'zini ashu ojiz qo'shni elning rahbari va himoyachisiga aylantirishi kerak. Ularning orasidagi qovul kuchlarni har xil amallar bilan ojizlashtirishi kerak. O'ziga o'xshash kuchli chet el hukmdorlarining tasaddibiy holda atrofidagi ojiz davlatlarga hujum qilib kirishidan har vaqt ogoh bo'lish kerak. Real turmushda buni ahvollar yuz berib turadi. O'z xonidan rozi bo'lmagan kishilar makkarlik va qo'rqinchoqlik bilan chet el kuchlarining o'z eliga kirishini talab qiladi. Bo'rini qo'toniga boshlashdak bunday ahvolni Rumliqlarning Yunonga kirishiga doir ishlardan ro'shan ko'rgili bo'ladi. Qiziqarli yeri shuki, Rumliqlar boshqa ellarga kirganda hamisha shu eldagi ayrim kishilarning yuchuq echib berishi bilan kirgandi. Ishlar hamisha shundoq bo'ladi. Chet el kuchlari ma'lum bir rayonga o'sib kirgandan keyin mazkur rayonning ojiz kuchlari o'z hokimiyatining hukmdorlaridan qanoat topmay yoki ularga hasad qilib tajovuzchi chet el kuchlarining qo'yniga o'zini atadi. Shunlashqa istilochi nuqtasidan elib aytganda, el bo'lgan rayondagi ojiz kuchlarni o'ziga tortish kerak. Chunki ular istilochilarning hokimiyati bilan o'zini xolab sangishadi. Istilochi ana shu kuchlarning zo'rayib, kunlarning birida o'ziga tahdid bo'lishidan hazar aylishi kerak. Istilochi o'zining kuchiga tayanib, ojiz kuchlarning moslashishi bilan istilo rayonidagi kuchli guruh mazhablarni o'ziga bo'ysundiradi va o'zini ashu rayonning mangulik hukmdoriga aylantira oladi. Agar istilochi bularni muvofiq hal qila olmasa, qo'lga keltirgan hamma narsalarni tezlik qo'ldan berib qo'ydi. U mazkur rayonni boshqargan ahvoldami avorishlik ko'p bo'ladi. Hurmatli qarindoshlar, shunday qilib bu kitobni tunishtirishni eng oxiridagi bu she'r bilan oxirlashtirmoqchiman. Yovuzlikqa boturona qarshi turayli, qo'l-qo'llariga qurol olayli. O'tib ketar bu urush payti, ishonimiz ajdodlarning ruhiy qudrati. Uyg'onishqa undaydigan xitob da'vati Italiyan yurkidan o'chmidi taxi. Taklamakan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tunishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Hayvonlar qo'riqi. Avtori George Orwell. Tarjima qiluvchi Abduqodir Jaloliddin. George Orwell 1903-yildan 1950-yilgacha yashagan bo'lib, asli ismi Eric Arthur Blair. U Angliya yozuvchisi, nasrchisi va obzorchisi. U Hayvonlar qo'riqi va 1984 qatorliq proz asarlar bilan dang qozongan. Hayvonlar qo'riqi nomli bu asar kommunizmning butun abdi basharasini ichib bergan simvol adabiyotining eng yuqori pallasiga chiqqan nihoyat yaxshi bir kitob. Aslida bu kitobdagi o'lib ketgan qari cho'chqa Leninni, uning o'rniga chiqqani Stalinning simvoli bo'lib, hayvonlar barobardir. Ba'zilar bo'lsa, taxmi bakrak barobardir degan shuari dal kommunizmning ichki yuzini ko'rsatib beradigan kitobning eng halqiliq yeri. Shunga hamma Uyg'urning bir o'qib boqqani yaxshi degan umidda bu kitobni sizlarga tavsiya qilishni loyiq ko'rdik. Tövəndə sizlarga bu kitobdan azroq tanishlik berish uchun ashu qari cho'chqa Leninning hayvonlarga so'zlagan tunji nutqini sizlar bilan o'rtoqlashmoqchi. Yo'ldoshlar, tunigan oqshom mening g'alati bir tush ko'rganimdan hammanglarning xabari bor. Uni sal turib so'zlab beraman. Oldi bilan boshqa bir ishni dey. Yo'ldoshlar, sizlar bilan birga o'tadigan vaqtim oz qolgandek turdi. U dunyoga ketishdan burun aql parastimni sizlarga qoldirib ketishni burchim deb bilaman. Hali uzoq umr ko'rdim. Qo'tanda yolg'iz qolganlarimda jiq narsalarni o'ylaydim. Qanday yashashni boshqalardan obdan bilaman deya olmayman. Men sizlarga mushu vaqtda so'zlamoqchi. Undaqda yo'ldoshlar, bizning kunimiz zodi qanday o'tayotidi? Rostini deganda umrimiz fojialik, kulfatlik va qisqa bo'layotidi. Tug'ilishimiz bilanla bizga berildigani issiq jonni saqlab qolgudek narsalar bo'ldi.
Tiriklarimiz halimizdan ketkicha əmgəkə silinimiz. Küçümüzdən qalğanda vəhşilərcə öldürülümüz. Angliyada hayvanlar 1 yaşından başlapla hayatının xovluqını görməy, erkinlikdən məhrum boludu. Hayvanlar ömür boyu azab uqubət tartıdı. Bu həmmigə ayan. Ondaqda bizning baxtsizligimiz təbii amil tərəfindən belgilanganmı? Bu tuproqdagi jandarlar namratlik tüpayli izzati bilan yashashga amalsiz qolyotamdi. Yo'q, yo'ldoshlar, hargiz undaq emas. Hargiz undaq emas. Angliyaning tuproqi munbat, klimati yaxshi. Sonimiz hozirqidan necha hassa ko'p bo'lgandimi, bayashat o'talaymiz. Faqat mushu qo'riqdala 20 at, 20 kala, necha yuz qo'y tasavvurimizdagidanmi bahuzur yashayoladi. Biroq biz yana nimishqa shuncha bichara yashaymiz? Sababi insonlar bizning emgak mevalarimizni qoldirmay elyotidi. Yo'ldoshlar, mana bu barliq masalaning javobi. Buni oddiylashtirsak, inson degan so'zga markazlashadi. İnsanlar bizning ashaddiy dushmanimiz. Ularning boshqarishidan qutulsaqla, qo'rsoq to'ymaydigan, tugmas emgak salinadigan kunlardan qutulamiz. Janliqlar ichida faqat odamlar iste'mol qiladi. Ishlab chiqarmaydi. Odamlar sut bermaydi, tuxum tug'maydi. Odamlar so'rashga yaramaydi. To'shqan tutqudek yugurolmaydi. Ammo ular barliq hayvonlarning xo'jasi. Odamlar hayvonlarni o'lgudek ishlatadi. Ochliqdan o'lib qolmoqdek darajada bir narsa berdi. Nurg'un qismini o'ziga olib qoladi. Biz əmgəkimiz bilan zaminni yashartimiz. Qıqlarımız bilan tuproqni munbatlashtiramiz. Ammo hech birimiz terimizdan o'zga narsalarga erisholmaymiz. Mana ma'u kalalardan so'rab baqay. Sizlar oldingi yili qancha ming kalla sut ta'min etdinglar? Talay sog'lom mo'zaylarni baqadigan bu sutlar nega ketdi? Bu sutlarning har bir tomchisini dushmanlarimiz ichib ketdi. Ey mekiyallar, oldingi yili sizlar qancha tuxum tug'dinglar? Bulardan qanchasi cho'ji bo'ladi? Tuxumlarning hammasi degidek bozorlarda sotilib, Jonesdek odamlarning cho'ntigini to'mpaytdi. Clover, seni alsaq, sen 4 ni qo'llading. Qirg'iningda ular sana asqatib, seni oromga chiqarsa bo'ladi. Lekin ular qayerga ketdi? Ular yeshig'i to'shibla setib o'tildi. Shuningdan keyinla ularni faqatla ko'rolmading. Sen qo'llading, etizlarda jafo chekding. Bu ajringa nimalarni ko'rding? Och qolmoqdek qo'tandan bilak nimaga erishding? Hatta ular bizning bu fojialik ömrimizni tabiiy oxirlashtirib qo'ymaydi. O'zimni olsam, mening ancha dadlig'im yo'q. Har holda ta'lim yomon emas. Men 12 yil yashab 400 farzandga ota bo'ldim. Mana bu bir cho'shqining tabiiy hayoti. Lekin hayvonlarning ichida pichoqqa yem bo'lmaydigani yo'q. Oldimdagi munu budruq cho'shqi kuchuklari 1 yilga qolmayla qushxonada chirqirab jon berdi. Bundaq rahimsiz kulpat hammamizning boshida bor. Qo'y, kala, cho'shqa, to'xu deganlarning hammasila bu qismatdan qochib qutulolmaydi. Ot bilan itning taqdiridimi cho'ng farq yo'q. Yo'ksirni olsaq, uning qovul muskullari hamon bir kuni kuchidan qoladi. Oxirida Jones uni ojiz qiriq qatorida setib etdi. Uni setib olganlar go'shini pishirib itlarga ziyofat qilib berdi. Itlarga kelsak, ular qirib tishlari qolmaganda Jones bo'yniga kesak bog'lab, atrofdagi biror ko'lga tunjoqtirib etdi. Yo'ldoshlar, turmushimizdagi fojialarning hammasi insonlarning mustabid hukmronligidan kelgan. Ajiba bu shundoq aniq turmamdi? Faqat insonlarning hukmronligidan qutulgandila emgak mevalarimiz o'zimizga mansub bo'ladi. Biz shu an hurlik va boylikqa erishamiz. Undaqda biz qanday qilsak bo'lar? İnsanlarning hukmronligini g'oltish uchun kechini kunduzga ulab ishlashimizga to'g'ri keladi. Yo'ldoshlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan uchurim birla. U bo'lsa-mu isyon ko'tarish. Bu isyonning vaqti bir haftadan keyin yetib kelamdi yoki 100 yildan keyin yetib kelamdi, bunisi aniq bilmayman. Ammo adolatning hamon bir kuni ish oshadiganligi 5 qo'ldek ayon. Yo'ldoshlar, ko'p vaqtinglarning qolmaganligini yodinglarda chang tutinglar. Eng muhimi, men yetkazgan bu uchurni avlodlaringizga yetkazinglar. G'alba qilgani qadar kurashni to'xtatmanglar. Yo'ldoshlar, saminglarda bo'lsinki, irodanglardan hargiz qaytmanglar. Chiroyli gaplarga aldanib, to'yiq yo'lga kirib qolmanglar. Mubada insonlar sizlarga insonlar va hayvonlarning manfaati o'rtaq, odamlar boy bo'lsa, hayvonlarmi boy bo'ladi desa, bunday gaplarga hargiz ishonmanglar. İnsanlar faqat o'zlarining foydasini ko'zlaydi. Boshqa hayvonlarning manfaatini hargiz o'ylamaydi. Biz hayvonlar kurash davomida mustahkam ittifoqlashib, haqiqiy yo'ldoshlikni, qarindoshlik zanjirini yasab chiqishimiz zarur. Barcha inson bizning dushmanimiz, barcha hayvon bizning yo'ldoshimiz. Ko'pchilik orasida tuyuqsiz bir g'alyan ko'tarildi. Mayor so'zlayotganda 4 yo'g'on chashqan o'sidan chiqib, zo'ngzaygancha uning so'ziga quloq solishdi. Biroq itlar ularni bayqab qoldi. Chashqanlar yuktadek tiz qarsila hayotini saqlab qolalaydi.
Mayor oldi putini ko'tarib, ko'pchilikni tinchlanishga da'vat qildi. Yo'ldoshlar, bu yerda qaror qilishga tegishli bir ish bor. Chashqonlar va yav toshqonlarga o'xshash g'ayri uy hayvonlarni do'stimiz qatorida ko'ramdiq yoki dushmanimiz qatoridami? Bu vaqtda qaror chiqarayli. Ko'pchilik, chashqon bizning do'stimizmi? Buni ovozga qo'yayli. Ko'pchilikning ko'pinchisi chashqonni do'st qatorida ko'rdi. Faqat 3 it bilan bir mushukla qarshi bilet tashladi. Mushukning ham qo'llash, ham qarshi turish beleti tashlaganligi keyinroq pash bo'ldi. Mayor so'zini davom qildi. Deyishga tegishli gaplarni deb qo'ydim. Ko'pchilikning samiga qayta silib qo'yayki, mas'uliyatinglarni hargiz unutib qolmanglar. İnsanlarni dushman ko'rishni tark etmanglar. Ikki putliqlar bizning dushmanimiz. Chaharpaylar va uchar qanotlar bizning do'stimiz. Esinglarda bo'lsinki, biz insonlarga qarshi kurashda. Ularni do'raydigan oqibatga tushib qolsak bo'lmaydi. Sizlar insonlarni bo'ysundirgan chaqdimi, hargiz ularning yomon odatlariga varislik qilmanglar. Hayvonlar har qachon uyda yashamasligi, karvat uxlamasligi kerak. Kiyim kiydigan, aroq ichadigan, tamoq chekadigan, pul xarjlaydigan, savdo sotib qiladigan ishlarni qat'iy qilmaslik zarurdir. İnsanlarning hamma odati rezildir. Muhimi, hayvonlar hargizmi o'zining qarindoshlarini bo'zak etmasin. Kuchlik yoki ojiz bo'layli, aqlliq yoki do't bo'layli, hammamiz qarindosh. Hayvonlar bir-birini o'ltirsa bo'lmaydi. Hayvonlarning hammasi barobar. Qarindoshlarning bu hayvonlar qo'riqi nomli asarni pat arada tezdan o'qib chiqishini umid qilaman. Taklim akan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tunishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Hayvonlar qo'riqi. Avtori George Orwell. Tarjima qiluvchi Abduqodir Jaloliddin. George Orwell 1903-yildan 1950-yilgacha yashagan bo'lib, asli ismi Eric Arthur Blair. U Angliya yozuvchisi, nasrchisi va obzorchisi. U Hayvonlar qo'riqi va 1984 qatorliq proz asarlari bilan dong qozongan. Hayvonlar qo'riqi nomli bu asar kommunizmning butun abdi basharasini ichib bergan Simavol adabiyotining eng yuqori pallasiga chiqqan nihoyat yaxshi bir kitob. Aslida bu kitobdagi o'lib ketgan qari cho'shqa Leninni, uning o'rniga chiqqani Stalinning Simovoli bo'lib, hayvonlar barobardir. Ba'zilar bo'lsa, taxmi bakrak barobardir degan shuari dal kommunizmning ich yuzini ko'rsatib beradigan kitobning eng halqiliq yeri. Shunga hamma Uyg'urning bir o'qib boqqani yaxshi degan umidda bu kitobni sizlarga tavsiya qilishni loyiq ko'rdik. Tövəndə sizlərə bu kitabdan azraq tanışlıq beriş üçün aşu qeyri çoçqa Leninning hayvonlarga so'zlagan tunji nutqini sizlar bilan o'rtoqlashmoqchi. Yo'ldoshlar, tunigun oqshom mening g'alati bir tush ko'rganimdan hammanglarning xabari bor. Uni sal turib so'zlab beraman. Oldi bilan boshqa bir ishni dey. Yo'ldoshlar, sizlar bilan birga o'tadigan vaqtim oz qolgandek turdi. U dunyoga ketishdan burun aql parastimni sizlarga qoldirib ketishni burchim deb bilaman. Hali uzoq umr ko'rdim. Qotanda yolg'iz qolganlarimda jiq narsalarni o'ylaydim. Qanday yashashni boshqalardan obdan bilaman deya olmayman. Men sizlarga mushu vaqtda so'zlamoqchi. Undaqda yo'ldoshlar, bizning kunimiz zada qanday o'tayotidi? Rostini deganda umrimiz fojialik, kulfatlik va qisqa bo'layotidi. Tug'ilishimiz bilanla bizga berildigini issiq jonni saqlab qolgudek narsalar bo'ldi. Tiriklarimiz halimizdan ketguncha emgakka silinamiz. Kuchimizdan qolganda vahshiylarcha o'ldirilamiz. Angliyada hayvonlar 1 yoshidan boshlabla hayotning xovliqini ko'rmay, erkinlikdan mahrum bo'ladi. Hayvonlar umr bo'yi azob uqubat tortadi. Bu hammaga ayon. Undaqda bizning baxtsizligimiz tabiiy omil tarafidan belgilanganmi? Bu tuproqdagi jondarlar namratlik tufayli izzati bilan yashashga amalsiz qolyotamdi. Yo'q, yo'ldoshlar, hargiz undaq emas. Hargiz undaq emas. Angliyaning tuproqi munbat, klimati yaxshi. Sonimiz hozirgidan necha hassa ko'p bo'lgandimi, bayoshat o'talaymiz. Faqat mushu qo'riqdala 20 at, 20 kala, necha yuz qo'y tasavvurimizdagidanmi bahuzur yashay oladi. Biroq biz yana nimishqa shuncha bichara yashaymiz? Sababi insonlar bizning emgak mevalarimizni qoldirmay elayotidi. Yo'ldoshlar, mana bu barliq masalaning javobi. Buni oddiylashtirsak, inson degan so'zga markazlashadi.
İnsanlar bizning ashaddiy dushmanimiz. Ularning boshqarishidan qutulsaqla, qo'rsoq to'ymaydigan, tugimas emgak selinadigan kunlardan qutulamiz. Canlıqlar ichida faqat odamlar iste'mol qiladi. Ishlab chiqarmaydi. Odamlar sut bermaydi, tuxum tug'maydi. Odamlar so'ram so'rashga yaramaydi. Toshqan tutqudek yugurolmaydi. Ammo ular barliq hayvonlarning xo'jasi. Odamlar hayvonlarni o'lgudek ishlatadi. Ochliqdan o'lib qolmoqdek darajada bir narsa beradi. Nurg'un qismini o'ziga olib qoladi. Biz emgakimiz bilan zaminni yashartimiz. Qig'larimiz bilan tuproqni mudbatlashtiramiz. Ammo hech birimiz terimizdan o'zga narsalarga erisha olmaymiz. Mana ma'u kalalardan so'rab baqay. Sizlar oldingi yili qancha ming kalla sut ta'min etdinglar? Talay sog'lom mo'zaylarni baqadigan bu sutlar nega ketdi? Bu sutlarning har bir tomchisini dushmanlarimiz ichib ketdi. Ey mekiyallar, oldingi yili sizlar qancha tuxum tug'dinglar? Bulardan qanchasi cho'ji bo'ladi? Tuxumlarning hammasi degidek bozorlarda sotilib, Jonisdek odamlarning cho'ntigini to'mpaytdi. Clover, seni alsaq, sen 4 ni qo'llading. Qirg'iningda ular sana asqatib, seni oromga chiqarsa bo'ladi. Lekin ular qayerga ketdi? Ular yeshig'i to'shibla setib o'tildi. Shuningdan keyinla ularni faqatla ko'rolmading. Sen qo'llading, etizlarda jafo chekding. Bu ajringa nimalarni ko'rding? Och qolmoqdek qo'tandan bilak nimaga erishding? Hatto ular bizning bu fojialik umrimizni tabiiy oxirlash to'g'ri qo'ymaydi. O'zimni olsam, mening ancha dodlig'im yo'q. Har holda ta'lim yomon emas. Men 12 yil yashab 400 farzandga ota bo'ldim. Mana bu bir cho'shqining tabiiy hayoti. Lekin hayvonlarning ichida pichoqqa yem bo'lmaydigani yo'q. Oldimdagi mono budruq cho'shqi kuchuklari bir yilga qolmayla qushxonada chirqirab jon berdi. Bundaq rahimsiz kulpat hammamizning boshida bor. Qo'y, kala, cho'shqa, to'xu deganlarning hammasila bu qismatdan qochib qutulolmaydi. Ot bilan itning taqdiridimi cho'ng farq yo'q. Yo'ksirni olsaq, uning qovul muskullari hamon bir kuni kuchidan qoladi. Oxirida Jonas uni ojiz qiriq qatorida setib etdi. Uni setib olganlar go'shini pishirib itlarga ziyofat qilib berdi. Itlarga kelsak, ular qirib tishlari qolmaganda Jonas bo'yniga kesak bog'lab, atrofdagi biror ko'lga tunjoqtirib etdi. Yo'ldoshlar, turmushimizdagi fojialarning hammasi insonlarning mustabid hukmronligidan kelgan. Ajiba, bu shundoq aniq turmamdi? Faqat insonlarning hukmronligidan qutulgandila emgak mevalarimiz o'zimizga mansub bo'ladi. Biz shu an hurlik va boylikqa erishamiz. Undaqda biz qanday qilsak bo'lar? İnsanlarning hukmronligini g'oltish uchun kechini kunduzga ulab ishlashimizga to'g'ri keladi. Yo'ldoshlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan uchurim birla. U bo'lsa-mu isyon ko'tarish. Bu isyonning vaqti bir haftadan keyin yetib kelamdi yoki 100 yildan keyin yetib kelamdi, bunisi aniq bilmayman. Ammo adolatning hamon bir kuni ish oshadiganligi besh qo'ldek ayon. Yo'ldoshlar, ko'p vaqtinglarning qolmaganligini yodinglarda ching tutinglar. Eng muhimi, men yetkazgan bu uchurni avlodlaringlarga yetkazinglar. G'alba qilganing qadar kurashni to'xtatmanglar. Yo'ldoshlar, saminglarda bo'lsinki, irodanglardan hargiz qaytmanglar. Chiroyli gaplarga aldanib, to'yiq yo'lga kirib qolmanglar. Mabodo insonlar sizlarga insonlar va hayvonlarning manfaati o'rtaq, odamlar boy bo'lsa, hayvonlarmi boy bo'ladi desa, bunday gaplarga hargiz ishonmanglar. İnsanlar faqat o'zlarining foydasini ko'zlaydi. Boshqa hayvonlarning manfaatini hargiz o'ylamaydi. Biz hayvonlar kurash davomida mustahkam ittifoqlashib, haqiqiy yo'ldoshlikni, qarindoshlik zanjirini yasab chiqishimiz zarur. Barcha inson bizning dushmanimiz, barcha hayvon bizning yo'ldoshimiz. Ko'pchilik orasida tuyuqsiz bir g'alyan ko'tarildi. Mayor so'zlayotganda 4 yo'g'on chashqan o'sidan chiqib, zo'ngzaygancha uning so'ziga quloq solishdi. Biroq itlar ularni bayqab qoldi. Chashqanlar yuktadek tiz qarsila hayotini saqlab qolalaydi. Mayor oldi putini ko'tarib, ko'pchilikni tinchlanishga da'vat qildi. Yo'ldoshlar, bu yerda qaror qilishga tegishli bir ish bor. Chashqanlar va yav toshqanlarga o'xshash g'ayri uy hayvonlarni do'stimiz qatorida ko'ramdiq yoki dushmanimiz qatoridami? Bu vaqtda qaror chiqaraylik. Ko'pchilik chashqan bizning do'stimizmi? Buni ovozga qo'yaylik. Ko'pchilikning ko'pinchisi chashqanni do'st qatorida ko'rdi. Faqat 3 it bilan bir mushukla qarish bilet tashladi. Mushukning ham qo'llash, ham qarish turish bilet tashlaganligi keyinroq pash bo'ldi. Mayor so'zini davom qildi. Deyishga tegishli gaplarni deb qo'ydim. Ko'pchilikning samiga qayta silib qo'yayki, mas'uliyatinglarni hargiz unutib qolmanglar. İnsanlarni dushman ko'rishni tark etmanglar. Ikki putliqlar bizning dushmanimiz. Chaharpaylar va uchar qanotlar bizning do'stimiz. Esinglarda bo'lsinki, biz insonlarga qarshi kurashda. Ularni do'raydigan aqlga tushib qolsak bo'lmaydi. Sizlar insonlarni bo'ysundirgan chaqdimi, hargiz ularning yomon odatlariga varislik qilmanglar.
Hayvonlar har qachon uyda yashamasligi, karvat uxlamasligi kerak. Kiyim kiydigan, aroq ichadigan, tamaki chekadigan, pul xarjlaydigan, savdo setiq qiladigan ishlarni qat'iy qilmaslik zarurdir. İnsanlarning hamma odati rezildir. Muhimi, hayvonlar hargizmi o'zining qarindoshlarini bo'zak etmasin. Kuchlik yoki ojiz bo'layli, aqlliq yoki do't bo'layli, hammamiz qarindosh. Hayvonlar bir-birini o'ltirsa bo'lmaydi. Hayvonlarning hammasi barobar. Qarindoshlarning bu hayvonlar qo'rg'i nomli asarni pat arada tezdan o'qib chiqishini umid qilaman. Taklim akan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Anamning aslimalari. Avtori Abdushkur Muhammad. Abdushkur Muhammad 1967-yili 1-oyning 1-kuni Kuchan rayisi Koni shahrida tug'ilgan. Avtor keyincha Shvetsiyada o'tiraqlashib qolgandan keyinmi o'z ijodiyatini to'xtatmay, tarixiy, siyosiy, diniy va adabiy maqolalarni yozib, Ma'rifat jurnali, Uyg'ur akademiyasi tarixchi, tadqiqotchi va adiblar munbiri va boshqa nufuzli torbatlar orqali o'qirmanlar bilan yuz ko'rishtirmoqda. Anamning aslimalari nomli bu kitobdan bir mehribon onaning og'zidan qadimiy Kusan diyori Kuchaning o'rta asrdagi tarixiy va madaniyatini, Kuchada yashab o'tgan ilm ahlilari va qadimiy yerlarni va xalqimizning shu davrlardagi turmush kartinasini bilib olamiz. Onundan sirt yozilgan boshqa temadagi maqolalarning ba'zilaridan ana vatanimizga aloqador qimmatli tarixiy bilimlarni bilib olsak, ba'zilaridan avtorning adabiyotimiz, ayollarimizning huquq va majburiyatlari va shuningdek xilma-xil temadagi ko'z qarash va ilg'or fikrlar bilan tanisha olamiz. Oxirida Xitoyning bizning til yoziqlarimizni cheklab, yozuvchi adablarimizni tutqun qilib, Uyg'ur adabiyotimizga ig'ir buzg'unchilik qilayotgan bugünkidek kunda vatan sirtidagi sanoqli yozuvchilarimizning o'z mas'uliyatini unutib qolmay, xalqimizga foydali bilim, istik zo'q ato qilayotganiga rahmatimizni bildiramiz. Qadiminglarning taxami kuchli bo'lishini, xalqimizning ma'naviyatini beyitish uchun aslab tirishchanglarni umid qilamiz. Ishonamizki, hozirgi yashayotgan realligimiz va tortayotgan zulmlarimiz sizlarning qalaminglar bilan tarixga putiladi. Va avlodlarimiz bu qora kunlarimizni hech bir zaman unutmaydi. Ham bu ulug' kurashni davomlashtiradi. Tuvanda sizlarga mushu kitobdagi qiz ayollarning tarixni bilish majburiyati bor degan maqolasidan azroq o'qib bermoqchi. Ayollar insoniyatning yarmini tashkil qiluvchisi bo'lish sifati bilan o'zlari yaratgan tarixni bilishi zarur. Ularning tarixda iz qoldirgan g'oyat zo'r tuhfalarga ko'z yumishqa bo'lmaydi. Ular tarix sahnasida nomsiz qahramonlik obrazi bilan tarix kitobining har bir bitiga singib ketgan. Ular erlarga o'xshashla tarixning yaratquchilari va guvohchilari. Shunga ularning tarixni bilish majburiyati bor. Bo'libmi bizning qiz ayollarimizga qarata texmi shundoq. Ayollar millatning onasi, bolalarning tunji tarbiyachisi. Har qanday bola tunji darsni onasidan oladi. Bolalarning tunji o'rgangan narsasi toki hayotining oxirigacha mangu esidan chiqmaydigan asosiy bilimga aylanadi. Oldin olgan bilimning qandoq bo'lishi bolaning keyingi taqdirida muhim rol o'ynaydi. Bolaning kichkidilla xalqparvar, vatanparvar, oliyjanob qo'rqmas bo'lib yetishib chiqishi umuman onaning tarbiyasidan keladi. Ona tarixini, hatto o'zining tarixini bilmasa, bolani qandoqmi mundaq fazilat bilan tarbiyalay olsin? Hurmatli qarindoshlar, qanolimizga a'zo bo'lib, texmi ko'p kishilarning foydalanish uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar. Va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkas shaklida qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Taklif kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tunishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Guliston. Avtori Shayx Sa'di. Tarjima qilguvchi Rahmatulloh Jari. Mas'ul muharrirlari Xo'ja Abdullah Osman, Tiyibjan Ilyop. Paris xalqining 13-asrda o'tgan ulug' mutafakkur shoiri Shayx Sa'dining
Guliston nomli mashhur asri yolg'iz Paris klassik adabiyotida eng qimmatli boylik va muhim yodgorliklardan biri bo'lib qolmasdan, balki jahon madaniyat xazinasidami o'ziga munosib hurmatli bir o'rinni egallagan. Guliston qofiyalik so'zlardan tuzilgan qisqa hikoyalar, hikmatlar, ibratlik so'zlar to'plamidan iborat bo'lib, har bir hikoya oraliqiga muvofiq she'r misralari qistirilgan. 8 boblik bu nadir asarda shu zamondagi ijtimoiy turmushning eng muhim taraflari bo'libmi 13 asrdagi feodalizm jamiyatining turli qatlamlaridagi hayotning real manzarasi ajoyib to'liq suratlab berilgan. Adolat, insonparvarlik, vatanparvarlik, xalqni suyish, sadoqat, vafo, mehr-muhabbat, saxiylik, oliyjanoblik va boshqa go'zal axloq fazilatlar madhiyalangan. Qaloqliq, jaholat, riyokorlik, yolg'onchilik, aldamchilik, ochko'zlik, zolimlik va shunga o'xshash jamiyatdagi chirikliklar hajviy til bilan kaskin tanqid ostiga olingan. Avtorning to'liq ismi Shayx Muslihiddin Sa'di Shirozi bo'lib, 1203-yili o'pchorisida Eronning Shiroz shahrida o'tira qatlamga mansub o'qimishliq oilada dunyoga kelgan. Taxminan 20 yosh vaqtida O'ttir Sharqning madaniyat markazi hisoblangan qadimiy shahar Bag'dodga borib, mashhur Nizomiya madrasasida ilm tahsil qilgan. U kichik chig'ida o'z vatanidan ko'p qatim safarga chiqib, chet mamlakatlarda va Sharqning bir muncha shaharlarida sayohatda bo'lgan. 14 qatim haj qilgan. G'arbda Shimoliy Afrikaga qadar borgan. Arab sahralarini kezgan. Misr, Habashiston, Turkiya qatorliq mamlakatlarda bo'lgan. Damashq, Yerusalim, Tripoli, Halab qatorliq shaharlarni ko'rgan. Sharqda Afg'oniston, Hindiston, O'rta Osiyo rayonlarida safar ziyoratda bo'lgan. Elimizning qadimiy shahri bo'lgan Qashqarga kelib ketgan. Sa'di o'z zamonasida yuksak axloqning oliyjanob kuychisi, adolatning qizg'in himoyachisi bo'lgan edi. U dunyodagi qarama-qarshiliklarni, odamlar o'rtasidagi tengsizlikni cho'nqur tushunib yetgachga, bu qarama-qarshiliklarni o'z asarlarida donolik bilan aks ettirgan. U dunyoga, o'z vataniga, kishilarga muhabbat bilan qarashni targ'ib qilgan. Xalqlarning qarindoshligi va barobarligini yoqlagan. Shoir taxminan 1292-yili 90 yoshida vafot bo'lgan. Tövəndə sizlərə mushu kitobdagi bu buyuk shoirning vatanimizda o'tgan kunlarini yozgan parchasini sizlar bilan o'rtoqlashmoqchiman. Hikoyat. Bir yili Muhammad Xorazmshoh, Alloh uningga rahmat qilsin, bir maslahatni ko'zda tutib, xato bilan sulh tuzishni ixtiyor qilib qoldi. Men Qashqar jamasiga kirgan edim, bir o'g'ilni ko'rdimki, g'oyat kelishgan, nihoyat chiroyli edi. Uning misolida munolar aytiladi. Mualliming bar sho'xliqni, dilbarlikni o'rgatgan, jafo koyish, noz qilishni, zo'migarlikni o'rgatgan. Men odamni bu suratda, bu qomatda, xuluqda ko'rganim yo'q, balkim pari bu hunarni o'rgatgan. Uning qo'lida Zamaxsharining nahviy muqaddimasi bo'lib, u ha deb Zayd Umarni urdi. Fe'l o'timlik fe'l bo'lib, harakati Umarning ustida deb o'qiyotdi. Men dedim: "Ey o'g'il, Xorazm bilan xato sulh tuzishdi. Ammo Zayd bilan Umarning adovati teqacha tugmadimi?" U kulib ketdi-da, tug'ilgan yerimni so'radi. Men Shiroz tuprog'idan dedim. O'g'il dedi: "Said she'rlaridan qaysini bilasiz?" Men dedim: "Men yo'liqdim bir tilchiga, hujum qildi g'azabda, shudam go'yo Zayd Umarga jangda qarshi turgandek. U tartidi etigini, ko'tarmasdan beshini, balkim tartgan etigini dal shu kishi bo'lgandek." U biroz vaqt o'ylandi-da dedi: "Uning she'rlarining ko'pinchisi bizning diyorimizda Paris tilida o'qiladi. Agar Parischa o'qigan bo'lsangiz, tushunishga osonroq bo'ladi. Chunki kishiga uqumiga qarab so'zligin degan maqol bor." Men dedim: "Tabiating qilsa havas nahviga, dilimizda o'rin yo'qtur savrga. Senki oshiq ko'nglin olding Said bilan, biz banit sana sen Umar ham Zayd bilan." Atsi degan safarga atlanmoqchi bo'lib turganimizda birisi uningga: "Heliq kishi Said bo'ludi" deb aytib qo'ygan bo'lishi mumkin. U qashimga aldirab yetib kelib, mehrivonlik ko'rsatib ketdi va afsuslanib: "Nemishqa shuncha vaqtdan buyon men Saidi deb aytmaysiz? Ulug'larimizning qadam tajribaga tashakkur bildirish uchun xizmat kamarini bog'lagan bo'latdim" dedi. Men dedim: "Sening oldingda mendan shu kishi men bo'laman degan ovoz chiqishi mumkinmi?" U dedi: "Bu viloyatda bir necha vaqt orom olsangiz, biz xizmatingizni qilishdan bahramand bo'lsak nima bo'ladi?"
Mən dedim, bunu bir hikoyaning sababi bilan turolmayman. Ko'rdim mən tog' ichida danani, g'arg'a tang qilmabdi bu dunyoni. Kirmaysan shaharga nechun dedim, g'am tugun ketatdi tamon dildin. Dedi ko'p shaharda pari ruxsar, lay ko'paysa filmi shuncha patar. Mən shu so'zni aytgandan keyin bir-birimizning yuz ko'zidan so'yishib xo'shlashdik. Na payda do'st yuzini so'ymakdan, ham shu paytda xayrlashmakdan, yar bilan xo'shlashgan mekan alma, bir beti al, bir beti sariq go'ya. O'lmasam vido kuni hasratda, dema sodiq meni muhabbatda. Hurmatli qarindoshlar, qonunimizga a'zo bo'lib, texmi ko'p kishilarning foydalanish uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkas shaklida qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Taklimakan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tunishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Bahodir Noma. Avtori Yasinjon Sodiq Cho'g'lan. Yozuvchi Yasinjon Sodiq Cho'g'lan 1966-yili 3-oyda Yakan Nayi bozorida ishchi oilasida tug'ilgan. Oliy maktab to'liq kurs ma'lumotiga ega. Yasinjon Sodiq Cho'g'lan 1988-yili 4-oyda sobiq Yakan gazetida e'lon qilgan Oddiy sodda boshliq nomli hikoyasi bilan adabiy ijodiyat safiga kirib kelgandan buyon ishdan sirtqi vaqtlardan foydalanib, tirishib ijodiyat bilan shug'ullanib, rayonimiz adabiyot ishlarining taraqqiyoti uchun belgilik to'pi qo'shib keldi. Uning bir qism hikoya postlari, shundaqla Jallod xonim, Naznin qizlar, Sharandaz ayol qatorliq tarixiy va real temadagi romanlari o'qirmanlarning va adabiyot tadqiqotchilarining yaxshi bahosiga sazovor bo'ldi. Bir qism asarlarga maxsus temada adabiy obzorlar yozildi. Romanlarning hammasi o'qirmanlar orasida kuchli kitob o'qish qizg'inligi paydo qildi. Qurib ketgan daryo, Qumluq, Kala, Tavus allayn, Yulduz ko'zingni qisma, Fatimaning ko'ngliki, Bahor qatorliq post hikoyalari xanzu tili va boshqa tillarga tarjima qilindi. Yasinjon Sodiq Cho'g'lan ko'p yillik jaboliq izlanishining natijasi bo'lgan 6 qismliq zo'r hajmdagi tarixiy romani Bahodir Nomani yozib bitirgandan keyin yaqinqi bir necha yil ichida yozgan bir qism post, hikoya, nasr, aslima, maqola va suhbat xotiralaridan tuzilgan adabiy to'plami Oltin juvonni nashriga topshirdi. Mazkur roman 14-asrning oxirlaridan 16-asrning boshigacha bo'lgan O'rta Osiyo, jumladan Uyg'ur jamiyatining umumiy ko'rinishi atrofliq suratlangan bu 6 qismliq roman o'qirmanlarni cho'nqur o'yga solib, tafakkurini yiroq O'rta asrga boshlab bordi. Tug'luq Temur avlodlari bilan Amir Temur avlodlarining taxt saltanatiga varislik qilish, gullanish, zavolliq yuzlanish va qayta bosh ko'tarish tarixiy jarayoni bu romanda daston, epos xarakterlik yoritib berilgan. Qavm qarindoshlik, urug' tuqqandoshlik mehri, taxt majrolari, istilochilik, chiriklik, so'pi ishonlarning ayni davr jamiyatiga ko'rsatgan ta'siri, jahiliyat, tafriqchilik, axloqiy yemirilishdan bog'langan ma'naviy puchaklik, saltanat, istilochilik uchun elib berilgan qonliq jang ko'rinishlari, bahodirlik, mardlik, vafodorlik misollari o'qirmanlarni mo'l tarixiy ma'lumotlarga, qonliq saboqlarga, qaynoq hayajon va zo'r ma'naviy quvvatga ega qiladi. Ayni davrda yashab o'tgan Sultan Uvays xon, Amir Xudoydod, Sarkarda Said Ali Olib, Sultan Isa Bug'o xon, Do'st Muhammad xon, Saniz Mirza, Muhammad Haydar Mirza, Sultan Yunus xon, Muhammad Husayn Mirza, Said Muhammad Mirza, Shahrux xon, Mirza Ulug'bek, Abu Said Mirza Sultan Mahmud xon, Sultan Ahmad xon, Alach xon, Mirza Haydar Go'rkan, Sultan Xotun, Davlat Sultan Malika, Xonish Isa Davlat Begim, shundaqla Ishon Shayx Nizomiddin Xomush, Xo'ja Ahror, Mavlona Muhammad Qozi, Mirza Abubakri, Muhammad Shayban xon qatorliq tarixiy shaxslarning avtor qalami ostida yuritilgan badiiy obrazi o'qirmanlarning qalbida yorqin bir siymo bo'lib chaqnaydi. Qisqasi, yosh yozuvchi Yasinjon Sodiq Cho'g'lanining uzun yillik izlanishining samarasi bo'lgan bu roman o'qirmanlarimizga o'zgacha badiiy zavq bag'ishlag'usi. Tövəndə sizlərə mushu kitobdagi Shahzoda Uvays xonning taxtini asliga keltirish uchun yaqin do'sti Said Ali Olib bilan qilishgan paranlardan huzuringizga sunmoqchiman. Ahvolimiz mana shundoq. O'z elimizda put qo'yg'idek yer topolmay qochqin bo'lib yuryapmiz, dedi Shahzoda Uvays xon xiyoldan bosh ko'tarib hasratga o'q tortib.
turgan dargohimiz mana shu xarobi shahar. Buran yomg'irdan panohlangudek tuzuk bir kapimizdan mutayini yo'q. Taqdirning rahimsiz buranlari yana naga apirib, naga tashlaydi, bunisini bilmaymiz. Zinhar umidlanmagaylar shahzodam, dedi Said Alib do'stiga ishonch bilan qarab. Ümidsizlik insonning eng chong dushmani. Shundaqla har qanday bandaning Allohning inoyatlaridan umidsiz haqqi, Alloh egamningmi bandasining talabini ijobat qilmaslikqa va'dasi yo'qdir. Talab qil, sabab qil debdikan ota-bobolar. Shijoat kamarini belimizga mahkam bog'lasak, ko'nglimizga pukkan buyuk ishlarimizni vujudga chiqarishimizga Alloh madadkor bo'lg'isi. Ashu kunlar tezroq kelsikan ilohim. Keladi, cho'qim keladi. Shu tapda Sultan Shir Muhammad Xon o'zini ajoyib g'olib chaqlab, mag'rurlanib jahonga patmay qilyotidi. Sen emas, men da'vatidi. Lekin abadil abad undaq bo'lishi natoyin. Jahonning tamoshasini bir kun Aysa o'ynasa, bir kun Musa o'ynaydiganligini hamma biladi. Chunki bu jahonning egisi bor. Ayni muddao, dedi Shahzoda Uvays Xon hayajonlangan holda. Necha vaqtdan beri umidsizlik dalasida tamtirganim, o'zimni g'arib yegona his qilganim rost. Shu tapda Amirzodam boshqacha umid kuch-quvvat bag'ishladi. Endi Bol shahri ketikining g'arabasida xam xiyolga asir bo'lib yetavermay, yurt ichiga kirayli. Avam arasidan yaramliq azmat yigitlarni tepib, Oltin tog', Tarim, Lob, Ko'nchi vodisidami bo'lsa, ishtavratgash turayli. Mening xiyolim shu, dedi Said Alib. Gerçi Bol vodilar ostonidan yiroq, aholisi shalong bo'lsa-mu, odamlari mard, vafodor, esil kishilardir. Ayni yillarda Jannat makon Sultan Xizr Xo'jaxon oliylariga mushu vodilardagi avam boshpanah bo'lib, riyokor Amir Qamariddinning payloqchi, kalla kasallarining qasdidan saqlab qolgan ekan. Ishonamanki, amdilikda ular cho'qim siliga agishidi. Yaqindan beri silni izlash jarayonida shuni sezdimki, bu vodilardami Sultan Shir Muhammad Xonning jasus, xufiyan oyoqchilari itning qurtidek mig'ildab ketibdi. Shunga tadbir bilan puxta ish ko'rayli. Ular bizning harakatimizni zinhor sezmasin. Bexutlashib xon xo'jasiga silni g'oyib bo'ldi, qo'rqib boshqa allarga ketdi, toji-taxt da'vosidan voz kechdi deb ma'lumot bersin. Ish qilib ular qanchalik bexutlashib g'aflatda qolsa bizga foydaliq. Babai buzurg Ulusbegi hazratlari Aqsuda uzoq turmasligi mumkin. Sultan Shir Muhammad Xon o'zining soyasidan gumonlanib urkib turganda Qashqarga avatgan jazo yurishi qilg'uchi qo'shinni pat yaqinda Ostoniga qaytarib ketdi. Shunga Babai buzurg bilan aloqalashish hamda o'rda vaziyatidan pat-pat xabar topib turish uchun To'rponga yaqinroq joyga yo'tkilayli. Ko'nglimdagi gapni qildilar Amirzodam, dedi Shahzoda Uvays Xon Said Ali Olibning taklifiga qo'shilib. Lob vodisiga yo'tkilamdiq. Meningcha Udul Ostoniga borayli, dedi ularning qishig'a usibli kirgan sarkarda Bo'ron xo'ja gapga qo'shiq solib. Ulusbegi hazratlari ichidan maslashsa, biz teshidan hujum qilsak, gap so'z yo'q, Ostonini qo'limizga olib, Sultan Shir Muhammad Xondan taxtni tortib olaymiz. Qandoq dedim Amirzodam? Shu ay shu kunlarda o'chidan qochgan to'shqanda qochib mo'kib yurib, ichim baklis qilib ketdi. Qanog'idagi bir qirchab qilsam xumardan chiqatdim. Said Ali Olib sarkarda Bo'ron xo'jaga ham hurmat, ham qoyillik bilan nazar tashladi. Hurmatli qarindoshlar, qanimizga a'zo bo'lib, texmi ko'p kishilarning foydalanish uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkas shaklida qoldirib qo'yg'aysizlar. Rahmat. Taklifkan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Dunyoviy mashhur asar Kalila va Demina. Avtori Obul Hasan Abdullah Muqaffa. Hijriya 1130-yili, milodiya 1717-yili Qashqar hokimligi Imom Muhammadning tavsiyasi bo'yicha Molla Muhammad Temur bu kitobni Faris tilidan Uyg'ur tiliga tarjima qilib, bu kitobga Asari Imamiya deb qo'shimcha mavzu qo'ydi. Molla Muhammad Temurmo nihoyat fasohatli til bilan ijodiy tarjima qilib, kitobga yangi libos kiygizdi. Umuman aytganda, bu kitobdagi masal va cho'chaklar qo'ldorlik va feodallik jamiyatlarida vujudga kelgan. Aslida buni ijod qilguvchi asosiy jihatdan qo'ldorlik va feodallik jamiyatlaridagi ezilgan xalq ammasi. Mazmun jihatdan bu masal cho'chaklarning bosh qahramonlari ko'pincha uchar qanot va hayvonotdan iborat. Lekin ularning fikr tuyg'ulari insonning fikr tuyg'ulari. Tilimi insonning tili. Bu uchar qanot va hayvonot amaliyotda insonlarning timsollaridir. Hozirgi tilimizga o'zlashtirib nashrga tayyorlovchi Hoji Ne'matulloh Abaydulloh.
Hikmat so'zlarining o'zaro bog'lanish qoidasi bo'yicha tuzilgan kitoblardan va nasihat siyoqini ifodalash usulida bitilgan risolalardan biri Kalila va Demina degan kitobdir. Bu kitobni hindi olimlari o'ziga xos usul bilan ratlab, hikmat bilan yo'g'irib, uningga nasihat, hikmat va chaqchaqlarni qo'shib yozib chiqqan. Donolarning uning haqiqatidan lazzat tepish niyatida mutolaa qilishi va nadonlarning uning afsonasidan bahra olish maqsadida o'qish uchun, ya'ni kishilarga ta'lim berishni va ularning tabiati, maylini nazarda tutib, so'z suratini afsona tariqasida chizib chiqqan hamda vahshiy hayvonlar, charpaylar va qushlar tilida turli hikoya rivoyatlarni bayon qilib, ularning zaminga rangarang, foydali hikmat va nasihat durdullarini chashgan. Qisqasi, bu kitob sir asror daraxtlari, kishilarning nafs ishtiholarini qo'zg'aydigan gul-chechaklarning tuslari bilan bezalgan. Gulzorlarning atrofini hech qanday ko'z ko'rib boqmagan, hech qanday quloq anglab boqmagan go'zal gullarning bo'ylari bilan xushpuroqqa kirgan hikmat beg'idir. Bu kitobning asli ismi Kitobi Kalila Demina edi. Bu kitobda bayon qilingan hikmat ilmi insonga hayotning qoida yusuni va qiladigan ishlarining chora-tadbirlarini bildiradi. Bu hikmat ikki qism bo'ladi. Uning birinchisi har bir kishiga alohida zarur bo'lgan hikmat bo'lib, u poklik axloqi deb ataladi. Buningda kishining xuy-paylidagi poklikni bayon qiladi. Ikkinchisi jamoat bilan muomala qilish ishlarida lozim bo'ladigan hikmat bo'lib, bumi ikki xil bo'ladi. Buning biri mahalladorchilik, qo'shnidorchilikda yoki uyda uchraydigan har xil muomalalarda lozim bo'ladi. Shunga bu manzil tadbiri deb ataladi. Yana biri bo'lsa, shahar viloyatlarda va iqlim mamlakatlarda lozim bo'ladigan hikmat bo'lib, siyosat deb ataladi. Bu kitob yuqorida bayon qilingan 3 xil hikmat ilmining keyingi ikkisining ba'zi foydalarini o'z ichiga oladi. Hikoyalarning asli kitob bo'yicha Roy va Barahmanning savol-javobi tariqasida yozib chiqqan. Har bir bobdan ilgari asli hikoyadan ayrilib turadigan so'z beshi o'rnidagi bayonlarni qo'shib qo'yishni lozim topgan hamda so'zga zinnat bo'lsin uchun shu joyga loyiq keladigan oyatlarni kirgizib, so'z javharlarini she'r go'harlari bilan zinnatlagan. Yazar har kimiki u bo'lsa aqlliq, asar nazmisiga she'rni yaqimliq, o'qib topqay kishi ko'ngli halovat bo'lib tan topqanidek istirohat. Tuvanda sizlarga mushu kitobdagi bir qadar qisqa ham ma'nilik bo'lgan bir qarg'u yo'lovchining hikoyasini huzuringizga sunmoqchiman. Bir qarg'u bilan bir kishi birlikda safarga chiqibdi va qosh qarayganda bir manzilga kelib tushib, kechasi shu yerda qo'nibdi. Ular atisi adigini taxassubihi yurmagan vaqtda yo'lga chiqmoqchi bo'lib atlanibdi. Lekin qarg'u qamchisini izlab topolmabdi. Shu joyda sovuqdan to'nglab qolg'ili tas qolgan bir yilon yotgan ekan. Qarg'u uni qamchi o'xshaydi deb xiyol qilib qo'liga olibdi va silab ko'rib beqib, siliq ham yumshoq qamchi ekan deb ko'ngli shod bo'pti. Ular atlanib biror soat yo'l yurgandan keyin subihi yurib olam ro'shan bo'pti. Qarg'uning yilonni ko'tarib olganligini ko'rgan hamrohi qattiq cho'chib ketib, "Hay birodar, qo'lingda zaharli yilon turdi. Uni darhol tashlag'in, bo'lmasa senga zarar yetkazib qo'ydi" debdi. Qarg'u hamrohimning bu qamchiga ko'zi tushgan o'xshaydi deb gumon qilib, "Hay aziz" debdi u. Kishining baxti bilan kishining nima kari bor? Men qamchini yuturib qo'ygandim, sehiy parvardigorim menga uningdan yaxshiroq qamchi ato qildi. Sana mutaliyang madad qilsa, yaxshi qamchidan birini tepib olarsan. Men sening afsuning bilan bu qamchini tashlab o'tadigan ahmoq emasman. Hay birodar, debdi hamrohi kulib. Men hamrohlik haqqini ado qilmoq uchun seni bu xatardan ogohlantirib qo'yyotaman. So'zimni anglab, yilonni tashla. Qarg'uning achchiq kelib uning shundoq debdi. Bu qamchiga sen tama qilib olding nemancha, anlig'inki har kimga haqdan yetar nesiva. Senza mening qamchamga ko'z tikib, men tashlab etsam o'zing ilib olishni o'ylayapsan? Bu sening xam xiyoling. Menga g'oyib alamdan kelgan qamchi bu. Haqning kuch ko'rtishi bilan qo'ldan beramanmi buni? Hargiz bermayman. Hamrohi uningga qancha nasihat qilgan bo'lsa-mu, qarg'u uning so'zini anglag'il unmabdi. Havo barbara qizishga boshlaganda yilonga salpal issiq o'tib midirlabdi. Yilon ko'zini ochib, o'zining bandga tushganligini ko'rib, qarg'uni chiqib o'ldiribdi. Bu misolni shuning uchun keltirdimki, senmi bu dunyoga ishonma va uning naqshliq yilonga o'xshaydigan suratiga aldanma. Uning postining yumshoqligini do'st tutqining bilan uning ichi halok qilg'uchi zahar bilan to'lgan qotildir. Hurmatli qarindoshlar, qanolimizga a'zo bo'lib, texmi ko'p kishilarning foydalanish uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkos shaklida qoldirib qo'yg'aysizlar. Rahmat. Taklifotgan kitobxonasi.
Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Ya mustaqillik, ya o'lim. Avtori izchiman. Hurmatli qarindoshlar, tuanda sizlarga kitobning kirish so'z qismida avtor mushu kitobdagi fikrlarining xulosalarini bayon qilganligini, tafsilotini bo'lsa har qaysi boblarda tafsiliy to'xtalganligini ko'zda tutib, sizlarga faqat kirish so'z qismini huzuringizga sunmoqchiman. Savrchanlik bilan oxirigacha anglab, ostiga fikrlaringiz bo'lsa o'rtoqlashishinglarni umid qilaman. Rahmat. Kirish so'z. Uyg'ur xalqi bugun Xitoy tajovuzchilaridan qutulib, mustaqil milliy davlatini qayta asliga keltirish imkoniyatlariga egami? Birinchi, agar bundaq bir imkoniyatga ega deganimizda, bu davlatning qaysi xil usulda, qandaq bosqichlar bo'yicha, qanchalik vaqtda, qandaq badallarni to'lab va kim asliga keltira oladi? Ikkinchi, agar bundaq imkoniyat qolmagan bo'lsa, millionlagan xalqimizni ishga oshirg'il bo'lmaydigan quruq xiyolning keyniga silib, bekordan avara qilish o'rniga bu millatni saqlab qolishning eng aqalliy choralari ustida izlanib ko'rishningmi yomon bo'lmas kerak. Biz bu kitobda vatanimiz Sharqiy Turkistonning milliy mustaqilligini qo'lga keltirishning eng oxirgi fursati qolgan bir davrda turayotganligimizni, agar bu fursatni qo'ldan berib qo'yganimizda majburiy va to'liq xitoylashishni shartsiz qabul qilish vositasi orqali millatimizni saqlab qolish uchun tirishish davriga kirib qolishdan qochib qutulmaymiz deydigan mo'ljarga ishongan holda milliy mustaqillikni qo'lga keltirishning birdan bir to'g'ri yo'li deb qaraladigan 3 bosqichli harakat shaklini tahlil qilib o'tamiz. Bu masala bugungacha xalqimiz orasida maxsus talash-tartib qilinmagan bir tema bo'lgani uchun bu kitobda har qancha keng va cho'nqur tahlil qildik deb qaraganimizdami, tövəndə mülayiz qıldıqan temalarda yana nurg'un yetersizliklarga, hatto xatoliklarga yo'l qo'yishdan saqlanib qolmasligimiz mumkin. Ammo shuning ishonimizki, bu turdagi munoziralarimizning cho'nqurlashishiga ergishib, vatanimizning kelgusi taqdiri haqidagi fikrlarimiz kun sayin mukammallashib, pat yaqinda milliy mustaqillik harakatiga aylantirishimizga ishonamiz. Biz bu kitobda ana shunday bir aqidani tiklayverishimiz uchun yangicha bir harakat uslubini o'ttirg'a qo'yishga tirishdik. Bu usul gerçi nurg'un aqllarimiz tarafidan rad qilinib kelayotgan va nurg'un kishilarimiz tahi ishonch qilib ketolmayotgan bir usul bo'lsa-mu, ammo bu usul vatanimizda yaqindan buyon sinab qilinib, belgilik muvaffaqiyatlarga erishgan bo'lganligini isbotlab berayotgan yumron holatdagi yap-yangi bir usuldir. Bizning tahlilimiz bo'yicha olganda, bu usul Uyg'ur xalqini qutqizish harakatiga atlanishning eng oxirgi chorasidir. Bu kitobda ana shu masala imkoniyatining barcha ilmiy usulda tahlil qilinib, milliy ozodlik harakatimizning zamonimizga uyg'un harakat prinsiplarini o'tirib qo'yishga tirishildi. Vatanimiz bugun 10 milliondan ortib ketayotgan Xitoy tajovuzchi aholisi va milliondan ortiq har xil shakldagi qurolli Xitoy tajovuzchi va qo'rchoq kuchlarga to'lgan intayin ig'ir dushman vaziyati ostida turmoqda. Bu tajovuzchilar üstün askeri kuchga tayinib, vatanimizning barliq siyosiy, iqtisodiy, harbiy, diplomatiya, zamonaviy ishlab chiqarish va fan texnika sohalari bo'yicha Xitoy tajovuzchilarining manfaatini ko'zlaydigan mutlaq ustun zo'ravon irqchi hokim mutlaqlikni tiklab, faoliyat qilish vaziyatini yaratib olmoqda. Vatanimiz doirasida mutlaq ustun hukmron o'rniga erishib olgan bu Xitoy tajovuzchilari xalqimizni bepoyon yezi qishloqlarda chekidan oshgan nadon, namrat va qul holatida qoldirganini azdab, vatanimizga tartib kelgan qo'sh relislik temir yo'l qatnashi vositasi bilan shiddatli ko'chman yo'tkash to'lqinini paydo qilib, vatanimizning qisqa vaqt ichida 100 millionlik sun'iy Xitoy yurti holatiga keltirilish uchun jon jahli bilan urinmoqda. Shiddat bilan sun'iy ortib ketayotgan Xitoy tajovuzchi kelgundilar nufusi navbatda vatanimizning milliy mavjudiyatiga tahdid solayotgan, haddidan tashqari ig'ir xavf keltiradigan bir amaliy kuch bo'layotganligi har bir aql egasiga ayon. Shundoq ekan, vatanimiz xalqini o'z ona tuprog'ida saqlab qolishda bu tajovuzchi ko'chmanlardan to'liq qutulib, milliy mustaqilligimizni qaytadan asliga keltirish ishi vatanimiz xalqining mavjudligi va taraqqiyotiga kafolat qiladigan birdan bir oxirgi chiqish yo'li bo'lib oldimizda turmoqda. Xalqimiz Xitoy mustamlikasiga aylanib ketayotgan vatanini Xitoy tajovuzchilaridan qutqizib chiqish uchun 20-asrning o'rtalarigacha nurg'un qatim qonliq kurashlarni qo'zg'agan bo'lsa-mu, yotlarning aqidasiga e'tiqod qilishgan bir qism so'laychilarimiz tarafidan milliy ozodlik harakatimiz atalmish tinchlik harakatlariga burib etilib, intayin fojialik ig'ir mag'lubiyatlarga sabab bo'lishdi.
Bo'libmi, kishini eng ajandirdig'ini o'zlariga har xil tinchlik kurash yo'li degandek usullarni mezon qilib olgan yetakchilarimiz bilan vatan xoinlarining vositalik yoki bevosita holda targ'ib qilgan turli tuman tinchlik shuarlari ayni vaqtdagi ikkinchi jumhuriyat milliy armiyamizning 50 ming kishilik muntazam yoki partizan kuchlari bo'lgan vaziyatdan bugungi 1 ming milliy askar bo'lmagan vaziyatga tushib qolishimizga birdan bir sababchi bo'lishi edi. Halbuki bu tinchliklarimizning mutlaq ko'p qismi vatanimiz doirasiga yamrab kirayotgan Xitoy tajovuzchi kelgundilarning bu xil so'roqsiz ko'payib kirib kelishini xohlamaydiganligini har qadamda degudek e'tirof qilganda ko'rinsimi, qiziq yeri bu turdagi yatlarning ko'payishiga qarta qilchimi tadbir qo'llanmasligi. Hatto tadbir qilishni tashabbus qilguvchilarning yo'lini to'sib, undaqlarni parakandichilikni, hatto terrorchilikni tashviq qilguvchilar deb izchil qaralab kelishidir. Ularning bundoq tunishga kelib qolishidagi intayin muhim sabablarning biri bu tajovuzchi kelgunda Xitoylarni tajovuzchi deb qaramay, ularni Xitoy tajovuzchi hokimiyatidan farqlantirib, amalsiz qolgan yuvosh ishlamchi fuqarolar deb qarshida chong turmoqda. 5-iyun qirg'inchiligida vatanimizdagi Xitoy tajovuzchi fuqarolarning vahshiyligini ko'rgan va anglagan bu turdagi kishilar bugun yana qanday o'ylarda bo'layotgandi? Yaqinqi yillardan beri o'tirg'a chiqqan yangi tinchliklarimizning kishilik huquq, demokratiya, dunyo tinchligi, yer shari muhiti, yer shari o'rtaq gavdasi, bir qutblik dunyo tuzumi degandek yatlarning manfaati uchun o'tirg'a qo'yilgan shuarlarni bir kanayda tovlashib, bu qadimgi milliy mustaqillik harakatlarimizning tunji bosqichini terrorchilik deb qaralab ko'rsatishlarimi kishini o'yga solmay qo'ymaydi. Tariximizda vatan ozodlik arpasiga yaqinlashganda yoki bugungi kunda jasoratli fidokorlarimiz vatan ozodlik harakatiga atlanish oldida turayotganida bu vatanni mayli angliq yoki angsiz bo'lsin, umumyuzlik munqariz bo'lish yo'liga so'rab mengishi har qanday bahona ko'rsatilishidan qat'iy nazar uchiga chiqqan xoinlik harakati deb qaralishi lozim edi. Bo'libmi, milliy ozodlikqa kun sanaydigan holatdan xalqimizni bugungidek tiniq tortishga bo'lmaydigan o'lim girdobiga keltirishga sabab bo'lgan har qanday kishi yoki tashkilotning har qanday harakati qat'iy turda milliy munofiqlik, vatan sotquchilik harakat deb qaralishi lozim edi. Demisimi, ana shu davrlarning har xil mafkuridagi tinchlik targ'ibotchilari bugungi munofiqlarning asoschilari bo'lmadimi? Halbuki vatanimiz shuncha fojialik holatga keltirilganiga qaramay, bizning nurg'unlagan o'qimishli kishilarimiz, vatanparvar nomi ostidagi ko'p sonliq tashkilotlarimiz hadab tinchlik targ'ibotini o'zlarining birinchi o'rindagi vazifasi deb tashviq qilishmoqda. Bu kishilarimiz vatanparvarlik jumpardisiga o'rnab olib, vaziyat pishib yetilmadi, xalq uyg'onmadi, xalqimizda dunyo bilim saviyasi, siyosiy jug'rofiya saviyasi yo'q, behuda qon to'kiladi, xalqaro bizni tunib bo'lolmadi, Amerika bizni qutqizishga tayyor bo'lib qoldi, Xitoy demokratchilari bizni e'tirof qilish oldida turmoqda, dunyo zo'mgarlarining mahshar kunlari yaqinlashib qoldi degandek millatimizning taqdiri bilan qilchi munosabati bo'lmagan, yatlar tarafidan burmalangan yoki butunlay yolg'on yovdoq bahonalarni o'ydirib chiqishib, har xil sohalar bo'yicha xalqimizni bexudlashtiradigan, xalqimizni jim turishga, tinch kutishga majburlaydigan, keskin harakat shakllaridan foydalanib tajovuzchi Xitoy kelgundilarini qo'g'lab chiqarish harakatlarini paydo qilishga jur'at qildirmaydigan tashviqotlar bilan hadab shug'ullanmoqda. Biz shuni keskin o'tirib qo'yishimiz kerakki, vatan mustaqillik uchun harakatga atlanishga to'salg'ulik qilishmi o'xshashlar shakli o'zgargan milliy munofiqlik. Bundaq to'salg'u paydo qilguvchilarning faoliyatlari mayli tinchlik uchun barchasiga o'rnab olish yoki xalqimizni tashqi kuchlarning yordamiga tamak qilg'izish bo'lsin, baribir vatanimiz xalqining milliy mustaqillik kurashlariga atlanish harakatini qo'zg'ishiga to'salg'u paydo qiladigan mafkurlardan boshqa narsa emas. Halbuki Xitoyda yurgizilgan kommunizm fojiasi vatanimizda hiligar, vahshiyona shounizm tusiga keltirib ijro qilingani uchun vatanimiz xalqining beshiga kelgan baloyi ofatlar Xitoylarning beshiga kelganlardan, agar ularni normal bir qo'shni elning aqalli bir odami deb tanig'inimizda hassilab ig'ir edi. Shuningga qaramay, vatanimizni bulantalan qilishga kelgan necha million Xitoy tajovuzchisi o'zlarining chekidan vatanimiz tavasida yagona Xitoy tajovuzchi ko'chmanlarga xos iqtisodiy va siyosiy islohot o'zgarishlarini paydo qilishga kirishib, xalqimizni barliq zamonaviy ishlab chiqarish faoliyatlaridan siqib chiqarishga kirishdi. Eng xatarlik bo'layotgani vatanimizni tez vaqt ichida to'liq xitoylashtirish chorasi hisoblangan xalqimizni Xitoy yurtiga tarqatish orqali oniyot hukumidan mahrum qoldirish plani va sun'iy Xitoy nüfuzini ko'paytirish ishini jiddiy ijro qilishga kirishayotganligidir. Vatanimiz xalqi yaqindan buyon Xitoy tajovuzchilarining foydasi uchun loyihalangan iqtisodiy islohotining qisman yutuqlaridan foydalanib, iqtisodiy jihatda oz to'la o'ng'ush olishga uringan bo'lsa-mu, Xitoy tajovuzchilarining ansirishi, chetga qiqishi, cheklashi va hatto oshkor holda bulantalan qilish
va bostirishlar natijasida umumyuzlik namratlashish qarab yuz tutmoqda. Bu xil ig'ir milliy zulmga bardoshlik berolmagan nurg'unlagan kishilarimiz, bo'libmi milliy umidini yo'qotgan irodasiz, g'oyasiz yoshlarimiz tuyuq yo'llarga majburlanib, misli ko'rilmagan axloqiy va milliy bulg'anishlarni keltirib chiqarmoqda. Xalqimiz bu xil fojialarning yuz berishidagi eng tubki sababning o'z milliy vatanini Xitoy tajovuzchi ko'chmanlarga tarqatib, o'zlarining milliy hokimiyati, milliy armiyasi va milliy mustaqilligidan mahrum bo'lib qolganligidan kelib chiqayotganligini tadrijiy holda his qilishib, uchiq degidek targ'ib qilinayotgan tinch siyosiy norozilik yoki zo'ravonlik tusini oladigan har xil shakldagi natijasi ko'rilmaydigan oshkora milliy mustaqillik faoliyatlari uchun o'zlarini bag'ishlamoqda. Afsuski, bu xil oshkora norozilik ko'rsatish yoki qarshilik ko'rsatish yo'llarining hech qaysisi vatanimiz milliy mustaqilligining ufqini ko'rsatib berolmaganligi, uzun yillik behuda urinish va behuda qurbon berishlarning izchil maydonga kelib turishi nurg'un kishilarimizni harg'izib o'yga solib qo'ymoqda. Acaba bizning mahkumligimiz peshonamizga putilib ketganmidi? Xalqimiz tarixiy jasorati va kurash an'analaridan butunlay mahrum bo'lib qolganmidi? Endi milliy mustaqilligimiz uchun qo'limizdan keladigan hech qanday bir unumli chora qolmaganmidi? Bizni umidsizlantirib kelayotgan bu xil savollar yaqinqi 5-10 yil mobaynida bir qism fikr egalarimizni asta-asta o'ziga jalb qilmoqda. Bu kitobda ana shu xil umidsiz savollarni o'zgacha bir uslubda tafsiliy tahlil qilib, xalqimizga navbatdagi milliy mustaqillik harakatimizga eng og'ir tahdid bo'lib turayotgan dushman kuchlarining kim ekanligini, milliy mustaqillik harakatimizning xato tushunchalari, bundan keyingi milliy mustaqillik harakatimiz uchun zarur bo'lib turayotgan milliy ozodlik harakatimizning navbatdagi harakat programmasini tuzib chiqishga asos bo'ladigan harakat prinsipi, harakat shakllari va bosqichlari, bu jihatdagi tahlillarimizning muqarrar natijasi bo'lgan birinchi bosqichlik milliy mustaqillik harakatimizning konkretniy usul choralari haqida tafsilroq mulohaza yurgizishga tirishamiz. Bo'libmi mustaqilligimizdan umid bormi degan qardoshlik kitobimizda ta'kidlangan o'zgacha kurash yo'lini alohida ta'kidlab ko'rsatamiz. Bu demak, jim yatsangmi o'ldirilsan, harakatga atlansangmi. Shundoq ekan, ya mustaqillik, ya o'lim deganlikdir. Hurmatli qarindoshlar, qanalimizga a'zo bo'lib, texmi ko'p kishilarning foydalanish uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkas shaklida qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Taklifkan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tunishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Dunyoviy mashhur asar Yetim Yusuf. Avtori Sabahattin Ali, Turkiya. Tarjima qiluvchi Ruqiya Hoji. Sabahattin Ali 1906-yili Turkiyaning Kırklareli viloyatida tug'ilgan. 1914-yildan 1927-yilgacha Istanbul, Balıkesir qatorliq joylarda o'qigan. 1930-yili Germaniyaga o'qishga avatilgan. Turkiyaga qaytib kelgandan keyin o'qituvchilik, jurnalistlik va axborotchilik xizmati bilan shug'ullangan. Keyingi vaqtlarda hukmronlarning ig'ir bosimiga uchrab, shofirlik qilishga majbur bo'lgan. 1948-yili vatanidan chiqib ketayotgan chaqda ma'lum qochqin tarafidan o'ldirib etilgan. Uning Tog'lar shamili nomli she'rlar to'plami, Tugman, Yangi dunyo, Aynaklik dacha qatorliq hikoya povestlar to'plami, Ichimizdagi shayton, Yetim Yusuf qatorliq romanlari va bir qism publistik maqolalari e'lon qilingan. Yetim Yusuf asli nomi Quyujoqliq Yusuf. Sabahattin Alining realizm uslubida yozilgan danglik romani. U bu romanda o'zi balalik chog'larini o'tkazgan Adrimit degan joyning turmushini tasvirlash orqali Turkiyaning 1903-yildan 1915-yilgacha bo'lgan ahvolini yo'ritib bergan. Ayni vaqtdagi hokimiyatning zaif taraflarini pash qilib, chirik tuzumini rahimsiz qamchilagan. Romanning asosiy voqealigi mundaq. Bir kuni ma'lum yezidagi bir o'ylik ar-xotin bo'lonchilar tarafidan o'ldirildi. Ularning yetim qolgan o'g'li Yusufni bir oq ko'ngil hokim beqib oldi. 10 necha yildan keyin Yusuf shu hokimning qizini yaxshi ko'rib qolib, nurg'un o'ng'ishsizliklardan keyin u qiz bilan to'y qiladi. Lekin zulmatlik jamiyat ularning xotirjam yashashiga imkoniyat bermaydi. Oxiri qizning o'limi bilan intayin achinishli tragediya yuz berdi. Tuanda sizlarga mushu romandagi o'zim yoqtirgan bu batni sizlar bilan o'rtoqlashmoqchiman. Biroq bu hol qachongacha davom qilishi mumkin? Ularning hayotida o'zgarishga tegishli ishlar bo'lish kerak edi-ku. Og'riq dadasining nenini qachongacha yeyishar? Shahindaning barg'an sir yillarnikiga o'xshash parqirashga boshlagan ko'zlarining o'tkir qamchisi Yusufning uchisidan nari bo'ladigan kunlar kelarmi? Qanday qilish kerak?
Keyingi oylarda to'xtamay miyasini chulg'ib olgan, shundaqla hal qilish tez bo'layotgan bu savollar uni bearam qilyotdi. Ko'chmandek turmush kechirish nima degan afsunlarlik ha? Shahindagi o'xshash ayollarning uyda qo'ziqdek o'ltirib olib, mening rizqimga sherik bo'lyapsan-ku degan gapini anglab chidab turish mumkinmi? Yusuf hayotida o'z-o'zidan gumonlangan emas. U dunyoda hamma ish qo'lidan keldigandek o'ziga tamanno qo'yatdi. Kelajak istiqbolidan andish qilmaydi. Uning ko'nglini bearam qiladigan narsa faqat uning bugungi turmush edi. Bundaq turmush davomlashaversa, Yusufning izzat nafsi dafsanda bo'ladi. U bargan sari gumonxo'r bo'lib qoldi. Ba'zida u o'z-o'ziga "Men nimishqa yaramas odam bo'lib qoldim?" degan savolni qo'yatdi. Biroq uning qanoatlangudek javobni topolmaydi. U dunyoga turilgan odamning jumladan o'zining biror ish bilan mashg'ul bo'lish kerakligini tushunib tursa-mu, uning zodi nima ish ekanligini bilmaydi. Chunki o'zi texchi biror ishning peshini tutolmagandi. Bularni tahlil qilgudek saviyasi bo'lmag'achqa, u o'z o'rnini topolmaslikning azobini har tarafdan tortib. Yusufdagi bu hissiyat har qanday bir ishsizlikning kishilarga keltirgan zerikishligiga va andishsiga o'xshamaydi. Har qanday ishni qila oladigan turibmi, ish topolmaslik. Oxirida cheki yo'q bir savrsanlik bilan uzum pesh, og'zimga cho'sh deb yetish. Mana bularni xuddi tuman ichida qolgan daraxtlarga o'xshash g'uva his qilish. Uzun zaman chidag'il bo'lmaydigan ishlar edi. Hurmatli qarindoshlar, kanalimizga a'zo bo'lib, texmi ko'p kishilarning foydalanish uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkas shaklida qoldirib qo'yg'aysizlar. Rahmat. Taklifotgan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tunishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Atabatul Haqoiq. Avtori Ahmad Yuknaki. Nasrlashtiruvchi Ali Hamid. Nashrga tayyorlovchidan. Adib Ahmad etim, adib pand so'zim, so'zim mundoq qalur, barur bu o'zim. Ahmad Yuknaki. Farg'ona viloyatining Yuknak degan xushavorliq bo'stonligida tug'ma ama ajoyib bir ruhiy kalon hazrat o'tgan ekan. Uning ko'zi ojiz bo'lgani bilan fikri o'tkir, qalbi o'yg'oq bo'lib, bir umr ilm tahsil qilib, samaviy balog'atda ariflikqa yetibdimish. Tug'ma ama shoir va faylasuf Ahmad bin Yuknaki 1110-yildan 1180-yilgacha Qora xoniylar sulolasining oxirgi yillarida O'rta Osiyodagi Yuknak degan joyda yashab, ijodiyat bilan shug'ullangan. Navoiy o'zining Nasaimul Muhabbat nomli kitobida shoirga yuqori baho berib, Turkiy xalqdan chiqqan ulug' adib. U har kuni Imom Azamdan dars oladi deydi. Hamda zamondoshi Badiuz Zamanni Ahmad Yuknakidan o'rganishga da'vat qilgan. Aytishlariga qaraganda Ahmad Mahmud Yuknaki ko'zi a'mo kishi bo'lishiga qaramay Bag'dodda ilm tahsil qilgan. Shayxul Mashoyix Xo'ja Ahmad Yasaviyning shogirdi bo'lgan ekan. Atabatul Haqoiq haqiqatlar bo'sog'isi didaktik daston bo'lib, so'zlik qurilish alohidaligi va Chag'atay tiliga xali yaqinlik nuqtasidan qaraganda 1250-yildan 1260-yillar atrofida yozilganligini faraz qilishga bo'ladi. Asar 14 bob, 484 misradan tarkib topgan. Uningga boshqalar tarafidan ilova qilingach 3 parcha she'rni qo'shganda hammasi bo'lib 512 misra bo'ladi. Asar ruboiy shaklda yozilgan. Bu asar ba'zida Hibatul Haqoiq, haqiqatlar sovg'isi degan nom bilan tilga olindi. Dastonda ilm ma'rifatlik, go'zal tillik, rostchilik, mardlik, saxiylik, yaxshilik, halollik, kamtarlik, muloyimlik qatorliq go'zal axloq, insoniy xislatlarga zavq-shuq bilan madhiya o'qish orqali johillik, nadonlik, xasislik, ochko'zlik, yomonlik, yolg'onchilik, rahimsizlik, zolimlikqa o'xshash razil illatlar, obrazlik, jonliq, yengil she'riy til bilan qattiq ayblangan. Bu xil ilg'or ideyalarning qimmati bebaho bo'lib, nurliq go'harlardek xislatlik, daryo suyidek ulug', qashtashidek sirliq va xosiyatlikdir. Bo'libmi, bu asar Uyg'ur adabiyot tarixida muhim o'rinni egallash bilan bir vaqtda Uyg'ur tili tarixini tadqiq qilishdimi nihoyat muhim ahamiyatga ega. Dastonning alohida bir yorqin nuqtasi shuki, uningda ifodalangan muhabbat nabratining intayin ro'shanligi, ya'ni xalqchillik, haqqoniyat tuyg'usining bulduqlab teshib turganligi. Bo'libmi, butun insoniyatni millat, din ayirmay ota bir, ana bir xalq degan yuksak insonparvarlik ideyasi bilan yo'g'rilgan ittifoqliq, inoqliq ruhi hisoblanadi.
Shoir dastonda boy tasavvur kuchi, mo'l til boyligi va folklor sehri bilan intayin yuqori mahoratini jo'ralantirgan bo'lib, tafakkurga qanot berib qolmay, hissiyotga bag'ishlaydigan estetik kuchimi ajoyib. Masalan, bulut ushshaq qadrini hadiya qilsa, dengiz uni oz ko'p demay qabul qiladi. Bilimli kishi qimmatli dinardir. Bilimsiz nadallar qimmatsiz yarmoqdir. Baxt go'yo yoz buluti yoki tushdir. Kang qo'rsaqliq bir bino bo'lsa, muloyimlik uning o'lidir. Rost gap hasaldek, yolg'oni piyoz. Nadalliq yuyib tozalag'ili bo'lmaydigan kirdir. Ay yomonlik qilib yaxshilik kutgan kishi. Tikan tergan odam o'zim ololmaydi. Qatorliqlar. Mazkur o'qishliq balalarga maslashtirish uchun to'qilma personajlar va qo'shimcha hikoyatlar muvofiqlashtirilib, Adib Ahmad bin Yuknakining falsafaviy qarashlari ommaboplikqa yetkazilib sharhlandi. Do'stlarning yoqtirib o'qishini, tafakkurga qanot, qalbiga nurliq chiroq bo'lib qolishini umid qilamiz. Ey yaxshilikqa qo'l uzatquchi aziz inson, angla. Adib Ahmad Mahmud Yuknaki aytadilarki, aya mendan keyin kelganlar qani. O'qisang duoda unutma meni. Sana hadiyadir bu tangsuq so'zim. Manga qilsa deb yaxshi duo seni. Tuvanda sizlarga kitobning eng oxiridagi babdan o'zim ketdim, so'zim qoldi degan bo'lgini huzuringizga sunmoqchiman. O'zim ketdim, so'zim qoldi. Milodiya 1158-yili safari oxirlashib, qiruv mazgili keldi. Yo'g'on va kang yupurmoq dal-daraxtlar oltin halqa esishib, to'yga jamlangan qizlardek go'zallashdi. Hazratning kichikina beg'imi ajoyib rang julasi bilan bezalgan. Yeshil, sariq, qizg'uch, ko'koch, oq rang bo'yoqlarning sezimida kishi mast bo'ladi. Oddiy, ammo pokiz charamjon ancha-muncha bo'lmagan mehmonsaroyda Hazratim o'z hikmatlarini Janbek Husnxon Kamolida ratlab chiqqan nusxasidan qayta o'qitib anglab, ba'zi so'z jumlalarni o'zgartirish to'g'risida taklif berdi. Ömrümden keç göz yetip geldi, dedi Hazret eğer osunup. Ey balam, bahar ötüdü, köz keledi. Ömür ötüdü. Bu bahar, bu közler ömrünü tüytüdü. Kişi ketidi, sözü qaladı. Şunun için bu Türkiye kitabını çıkardım. Xalisan bunu qabul qil, ey dost. Xalisan ayıpla. Özüm ketsem sözüm qalsın deb bu kitabni tangdaşsız güzel sözler bilen yazdım. Sözlerinin keraksizlerini taşlab, tallab keltirdim. Adette hazil köp, lekin nadir va sap so'z az bo'ladi. Xuddi zarlik atlas az, arzon bo'z ko'p bo'lganidek. Ey Mavlanam, dedi Janbekmo tasalli sharbatidan liqlab to'ldirib. Hikmatlarini o'git nasihat shaklida sap qashqar tilida ratlab chiqdim. O'qisa til xuddi asal yegandek bo'ladi. Kimiki bu so'zlarni boshqalarning so'zi bilan solishtirsa, durust bilan yolg'onni solishtirgan bo'ldi. Shunga Hazratimning bu divoni sap va o'z kitobdir. Ey Mavlana padarim, bu bekmi xosiyatlik emgak bo'pti. Qut bo'lsin. Har bir betini yulduzlar naqshligay. Har bir qo'lini gul rayhon so'ygay, dedi Ibrohim divonni qo'lga olib suyib turib. Hurmatli qarindoshlar, qanolimizga a'zo bo'lib, texmi ko'p kishilarning foydalanish uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkas shaklida qoldirib qo'yg'aysizlar. Rahmat. Taklifotgan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi 100 mashhur Uyg'ur. Avtori Muhammad Tursun Ahmad Uyg'ur. Muhammad Tursun Ahmad 1968-yili 4-oyning 14-kuni Kucha Koni shahrida tug'ilgan. 1975-yildan 1983-yilgacha Kucha 3-boshlang'ich va Kucha 1-o'rta maktablarda o'qigan. To'liqsiz o'rta maktab saviyasiga ega. Muharrir Abduli Ayub. Muhtaram kitobxon, bilamsiz, qo'lingizdagi bu kitobni yozgan yigit yozuvchi emas, olimmi emas, tadqiqotchimi emas. Qisqasi, hech qanday ilmiy unvoni, sharaf unvoni bo'lmagan o'ttirhol savodliq oddiy bir Uyg'ur. Ishonamsiz, bu Uyg'ur tarixining kichiklatilgan xazinasini sizga sunayotgan sizdek, balki sizchilikmi emas bir yigit. Bu qadar zo'r bir ilmiy emgakni bitirib chiqqanligi bizga bir haqiqatni so'zlaydi. Kitob deganni savod emas, sabat yozadi ekan. İzdinish degan unvon ish emas, vijdon ish ekan. Mana qo'lingizdagi kitob buning dalili. Bilamsiz qarindoshim, siz bir olimning tadqiqot mevasini tetish oldida emas, bir oq ko'ngilning, pokiz qalbning, vatan millat deb so'qqan yurakning sadosini anglash oldida tursiz. Men angladim.
Kashki ilmdorlarimizda mushunchalik ruh, matonat bo'lgan bo'lsa, qandaq buyuk emgaklar o'ttirg'a chiqmaydi. Bugünkidek beşimizga 6000 yillik tariximiz bo'yicha tarqanlarimizning jug'larimiz kelayotgan, umumiyizlik yo'q bo'lishga majburlangan bir davrda tariximizning qorong'uliklarini, botur ajdodlarimizning qahramonliklarini, dahiylarning ochiq savoqlarini, milliy munofiqlarning razilliklarini hikoyat qilib beradigan bundoq bir kitob milliy ruh tarbiyasiga muhtoj bo'layotgan mushu kunimizda shifoh baxsh dori edi. Bu dori hozir bo'ldi. Tarix bir millatning o'tmishi va madaniyatining yig'indisidir. Tarixini bilish, o'rganish, o'rgitish dunyo madaniyatiga o'chmas tuhfalarni qo'shgan katta olimlarning, dastan yozgan qahramonlarining ish izlarini kelgusi avlodlarga yozib qoldirish har bir millatning tabiiy haqqidir. Biroq Uyg'ur millati o'tmishda shalliq tarixlarni yaratgan bo'lsa-mu, ishg'olchi Xitoylarning bo'libmi kommunist hokimiyatining mustamlikasida qolgandan tartib bechora bo'lib, insoniy haqqidan izchil holda mahrum bo'lib kelmoqda. Burmalangan yolg'on va saxta tarixlar bilan zaharlanmoqda. Natijada o'zining kimligini, millatining kim ekanligini bilish fursatidan mahrum qolmoqda. Hurmatli o'qirman, biz Uyg'urlar beshimizga kelgan bu og'ir kunlardan qutulamiz deydiganmiz, oldi bilan tariximizni pishiq o'rganishimiz kerak. Chunki tarixini bilmagan millatlarning xaritasini har zaman boshqalar sizadi. Tarixni o'rganish demak o'tmishdan ibrat olish, kelgusi uchun to'g'ri qadam olish demakdir. Tarixini bilmaganlar do'st dushmanlarini bilolmaydi. Boshqalarning yolg'on yumshoq gaplariga asalda aldanib ketadi. Muallif kitobi haqida mundaq deydi: "Men aslida tarixchi emas, yozuvchimi emas. Shundoq bo'lsa-mu, bir qancha yil o'ylangandan keyin 2009-yil 6-oyning 3-kunidan boshlab 100 mashhur Uyg'ur nomli bu kitobimni yozishni boshladim. Men kitobimga millatimizning tarixda iz qoldirgan mashhur shaxslarimizning tarixini qisqacha bo'lsa-mu amal bor, to'g'ri, aniq va tafsilroq yozib chiqish uchun qo'limdan kelishicha tirishdim. Bu kitob 2 qism bo'lib, birinchi qismga 50 nafar mashhur shaxsning tarjimaholi kirgizildi. Ikkinchi qismga 50 nafar mashhur shaxsning tarjimaholi kirgizilgandan boshqa yana 10 nafar shaxs qo'shimcha yer oldi. Shundaqda 100 mashhur Uyg'ur nomli bu kitobga jam'i 110 nafar mashhur shaxslarimizning qisqacha tarjimaholi kirgizildi. Bizning tarixiy bilimimiz va tushunchamiz bir qadar tez bo'lganlikdan ba'zi shaxslarimizning tarixini yozishda texnik tushunishli bo'lishi uchun shu davrning tarixiy jarayoni ustida qisqacha to'xtalishga to'g'ri keldi. Biz oldi bilan xalqimizda milliy ruhni yetildirishimiz kerak. O'z ichimizdagi ittifoqlik va hamkorlikni texnik kuchaytirishimiz kerak. Uyg'urlarning tarixida qurilgan dunyoga ta'sir ko'rsatgan shalliq imperiya va davlatlarning bo'lganligini, Uyg'ur xalqining boshqa davlat va millatlardek dunyoviy olim va mashhur shaxslarning bo'lganligini bildirishimiz kerak. Xalqimizni mana shunday amaliy faktlar orqali o'zining tarixi bilan yuzlashtirib, oldi bilan o'z-o'ziga ishonishga, o'zining qadr-qimmatini bilishga, kelgusi taqdiriga ko'ngil bo'lishga yetaklash kerak. Bu kitobda tuvandagidek 4 xil prinsip bo'yicha yozildi. 1. Kitobda yer olgan shaxslar Uyg'ur bo'lish. 2. Tarixda o'tgan real shaxs bo'lish. 3. Ijobiy shaxs bo'lish. 4. Kitobga kirgizilgan mashhur shaxslarni dastlabda birinchidan boshlab radga tizish ustida ko'p o'ylandim. Bir qancha qadamliq suhbatdan keyin shaxslarni radga turg'izishda tug'ilgan yilini asos qilib radga turg'izishni muvofiq ko'rdim. Shuning uchun kitobdagi mashhur shaxslar milodidan ilgirki eng burungi vaqtdan boshlab bugungi kunimizgacha tug'ilgan yili rad tartibi bo'yicha radga turg'izildi. O'qirmanlarning bu nuqtaga diqqat qilishini umid qilaman. Bu kitobni yozib chiqishimga bir qancha yil tayyorlik qilganim hisobga olmaganda 9 yilga yaqin vaqt ketdi. Bu jarayonda nurg'un qiyinchiliklarga duch keldim. Imkonlarim doirasida tayyorlagan materiallar kamchil bo'lg'achqa, ba'zi shaxslarning tarjimahlarini yozish jarayonida vatan ichi va sirtidagi to'r munbarlarga bir qancha qatam e'lon chiqarib, qarindoshlardan yordam so'radim. Ba'zi qarindoshlar qo'lidan kelishicha yordam qildi. Men bu yerda u birodarlarga samimiy rahmat aytaman. Yaqin kelgusida tarix tadqiqotchi olimlarimiz tarafidan tariximiz, shundaqla tarixda o'tgan mashhur shaxslarimiz to'g'riliq texnik to'liq mukammal yozilgan asarlarning borliqqa kelishiga ishonaman. Bu kitobga kirgizilgan mashhur shaxslar Uyg'urlarning mashhur shaxslarining hammasi mushu deganlik emas. Necha ming yillik tariximizda ajdodlarimizdan bugungi kunimizgacha bo'lgan shuncha uzun zaman ichida yuzlab emas, balki minglab mashhur shaxslarimizning o'tganligida shak yo'q. Albatta, shuning uchun mashhur shaxslarimizning tarjimaholini milodidan burungi 7-asrdan O'roxon Uyg'ur davlati oyoqlashgan milodi 840-yilgacha bir davr. Qaraxoniylar davlati qurilgan 840-yildan boshlab Saidiya xonligi munqariz qilingan 1678-yilgacha bir davr. Undan keyin bizning davrimizgacha yana bir davrga ayirib, har qaysi davrlar bo'yicha yozishimiz kerak edi.
Ammo mening saviyam cheklik, imkonim yetarsiz bo'lg'achqa, faqat mushunchalik yozib chiqdim. Yaqin kelgusida tarix tadqiqotchi olimlarimiz tarafidan tariximiz shundaqla tarixda o'tgan mashhur shaxslarimiz to'g'riliq texmi to'liq va mukammal yozilgan asarlarning barliqqa kelishiga ishonaman. Asar Avtori Xolid Husayn, Amerika. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi Parlab turgan ming quyosh. Avtori Xolid Husayn, Amerika. İngilizcedan tarjima qiluvchi Nurinso Qurban. Xolid Husayn 1965-yili Kabulda tug'ilgan. Keyin dadasi bilan Amerikaga ko'chib berib, San Xose shahrida o'ltiraqlashgan. U Kaliforniya universiteti Santiago tibbiy institutini bitkizgan. Hozir Kaliforniya shtatida xizmat qilyotidi. U Layla qo'g'ilg'uchi bola nomli romani bilan shuhrat qozongan. Uning 2007-yili mayda nashr qilingan ikkinchi romani Parlab turgan ming quyosh 25 davlatda xilma-xil tillarga tarjima qilingan. U bu ikki asar bilan nurg'un sharaflarga erishgan. 2008-yildagi dunyo bo'yicha ta'siri eng zo'r 100 kishi tizimligiga kirgizilgan. Avtor Parlab turgan ming quyosh nomli asarida Afg'oniston ayollarining yarim asrdan ko'proq vaqt ichida uchragan xilma-xil kulfatlarni ta'sirli namoyon qilib bergan. Asardagi bosh personaj Maryam Afg'onistondagi Chad Namrat rayonida cho'ng bo'lgan. U maktabda o'qishni to'liq orzu qiladi. Biroq apasi uning maktabda o'qishga qo'shilmaydi. Maryam 15 yoshga kirganda apasining o'zini o'ldirib olishi sababli o'smirlik davri bilan xo'shlashib, Kabuldagi Mozduz Rashidning amriga o'tadi va zo'ravonlik bilan to'lgan oila turmushini boshlaydi. 18 yildan keyin Afg'onistonda urush malmonchilik bo'layotganda asardagi yana bir personaj o'smir Layla ota-onasi va o'zi yaxshi ko'radigan yetidan ayrilib qilib, Rashidga yotliq bo'lishga majbur bo'ladi. Dastlabda ikki ayol bir-biriga raqiblarcha o'chlik qilishadi. Keyin bolalarni tarbiyalash jarayonida asta-asta bir-biri bilan inoq o'tib, Rashidning xo'rlashlariga birlikda taqobil turdi. Xo'rliq ishida o'tayotgan bu ikki ayol o'zlarining azobli turmushining tezroq oxirlashishini kecha-kunduz orzu qildi. Maryam bilan Layla o'xshamagan davrlarning ejinishli aslamalar ichida urush malmonchiligi, oila qiyinchiligi va zo'ravonlikning dardini yetkazib tortadi. Tuanda sizlarga mushu kitobning 33-bobidan asardagi bosh personaj Maryamning Laylaning bolasi Aziza bilan bo'lgan bo'ligini huzuringizga sunmoqchiman. Savarchilik bilan oxirgacha anglab, ostiga fikringizni o'rtoqlashinglarni umid qilaman. Rahmat. Astinqi qavatdagi mehmonxona uyini faqat derazadan tushgan oy nurlar g'uva yoritib turadi. Uy ichida qayoqlardandir uchib yurgan bir chivinning g'o'ngildigan ovozi anglanib turadi. Qorong'uda bo'longa qo'yilgan mash uning mo'rig'i tutashgan kanidan boshqa hech narsani ko'rgil bo'lmaydi. Oshxonaga qarab mang'an Maryam bir narsaga putlashdi. Uning putining ostida bir narsa so'zilib yotadi. Uning ko'zlari qorong'ulikqa moslashgandan keyin yerga solingan ko'rpining ustida yotgan Layla bilan uning bo'g'ini ko'rdi. Layla yanchi yetib xo'rak tartib uxlayotdi. Buvoqning ko'zlari ochiq edi. Maryam ustaldagi kerosin chirog'ini yondirib, buvoqning yoniga keldi. U kerosin chirog' yo'rqida tunji qatim buvoqning bir tutam qor chichig'iga, quyuq kirpiklariga, sus qo'ng'ir rang ko'zlariga, anardek qizil mag'ziga va glasdek lavlariga tafsiliy qarab chiqdi. Tum yotgan buvoqmi beshini yanchi qilib Maryamga hayron bo'lgan holda qaramoqda edi. Maryam o'zining chiroyining buvoqni qo'rqitib o'tishidan ansirgan bo'lsa-mu, buvoqning uningga qarab viliqqida kulishi uning ko'nglini xotirjam qildi. "Shh", dedi Maryam shivirlab. "Apangning bir qo'lqa gas bo'lsa-mu, bundoq qilsang uni uyg'otib etasan." Buvoq tugilgan mushtumini ko'tarib, yana tushirib, oxir og'ziga soldi. Uning og'zining atrofidagi ko'piklar javg'iydan iqishga boshladi. "Qara o'zingga, nima degan bechora? Bu issiqda o'g'il bolaning kiyimini kiyib, mahkam cho'mkinyapsan. Shuni uxlayolmabsan-da." Maryam buvoqning ustidagi adyalni ilvatdi. Uning ostidagi yana bir adyalni ko'rib, cho'chib og'zini chikildatdi-da, unimi ilvatdi. Buvoq yeniklab qolgandek bo'lib, Maryamga qarab viliqqida kulib, qo'llarini bir-biriga urishga boshladi. "Endi yengillab qoldingmi?" Maryam o'rnidan turishga tamshilayotganda, buvoq kichikina qo'llari bilan uning chimchiloq qo'lini mahkam tutib oldi. Buvoqning sho'lgayda ho'l bo'lib ketgan qo'llari Maryamga yumshoq va issiq bilindi. "Gir", dedi buvoq tilini kalpukining orqadan ittirib. "Bo'ldi, endi qo'limni qo'yib yotgin." Buvoq Maryamning qo'lini tutquncha uning putlariga tepishga boshladi. Maryam barmog'ini tortib oldi. Buvoq tepchaklab har xil ovozlarni chiqarishga boshladi. U tugilgan kichikina mushtumini yana og'ziga soldi. "Sen nimaga shuncha xo'sh bo'lib ketding, ha? Nimaga kulyapsan?
Sen apang degandek unchavala aqlliq emaskansan. Sen dadangga o'xshash zolim, apangga o'xshash ahmoq bola bo'lg'udeksan. Agar bilgan bo'lsang, menga qarab kulmas eding. Endi bo'ldi qil, uxla, bo'ldi kulma. Maryam o'rnidan turib bir necha qadam elishiga buvoq ingrashga boshladi. Maryam buvoqning yig'laydiganda qilganligini anglab orqasiga boraldi. Yana nima bo'ldi? Sana nima beray? Buvoq tishsiz og'zini yo'g'on echib, yana kulishga boshladi. Maryam buvoqni pabilab, barmoqni buvoqqa tangladi. Buvoq uning barmoqini mahkam tutib olib, putlarini ko'tarib tepchaklashga boshladi. Maryam buvoq uyquga ketguncha o'rnidan midirlamay o'ltirdi. Sirtda turg'aylarning bas-basti sayragan ovozi anglab turardi. Maryam beshini ko'tarib derazadan qorong'ulikqa tikildi. Qanot qaqab uchayotgan turg'aylarning qondidan chiqqan ko'k nur Maryamning ko'ziga chaliqatdi. Garchi uning geli ussizlikdan qurib, putlari uyushib, og'rib ketgan bo'lsa-mu, o'zining barmoqini mahkam tutib, xotirjam pushildab uxlayotgan buvoqqa uzoq qarab o'ltirdi. Hurmatli qarindoshlar, qanunimizga a'zo bo'lib, texmi ko'p kishilarning foydalanish uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkas shaklida qoldirib qo'yg'aysizlar. Rahmat. Taklifkan kitobxonasi. Nihoyat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Assalomu alaykum. Tövəndə sizlarga tunishtirmoqchi bo'lgan kitobimiz qalbida imoni ojizligini bayqagan va uningdan qutulish uchun bar amallarni qilib boqqan bo'lsa-mu, toza unumini ko'rolmagan, Allohning azobidan qo'rqqan, imonining kuchayishi va Allohning roziligiga erishishni to'lim arzu qilgan bir kishi tomonidan o'ttirib qo'yilgan bir savol turtkisida yozilgan muhtasham bir asar. Bu asarning ismi Dertler Davası. Edda ve Deva ev El-Cevabül Kafi. Bunun avtori İmam İbn Qayyim Cevzi. Bu kitapni tercüm qilishga planlaguchi Sirajiddin Azizi. Tercüm qilguchi Muhammad Emin Hacim. Tercümaga qatnashuvchilar Abu Bakr Abduqodir, Abduxoliq Said Umar. Bet ve muqovalaylıgıchi A. Aqhun. Bu kitap Şarkı Türkistan Ölmeler Birlik Neşriyatı tarafından İstanbul'da 2019 yılı mayda birinci qatim neşr kılıngan. Bu kitapның alaylığı tövendikçe. Birinci, bu kitapta adamların ruhi dünyası nihayet inçik operasiya kılınıp düşündürülgen. İkinci, insandaki ruhtan ibaret bu cevherge qandaq muamele qilish ve onu qandaq qo'g'dash, shunaqla qandaq oziqlantirishning yo'llari tafsili ko'rsatilgan. Uchinchi, gunoh ma'siyatga tushib qolganlarga kechirilmas jinoyatchilar sifatida muomala qilmasdan, balki do'stona holda ularning qo'lidan tutib, to'g'ri yo'lga yetaklashni va to'g'ri yo'l ko'rsatishni tashabbus qilgan. To'rtinchi, asarda boshdan oxir ilohiy sevgi va insoniy mehr-muhabbat kuylangan. Beshinchi, ko'plagan hikoyat va qissalarni bayon qilish orqali asarning ta'sirchanligi va jalbkorligi oshirilgan. Oltinchi, temalarga munosib holda xilma-xil mazmundagi she'rlar qistirilish orqali til va tasvir san'atini parlaq qilib, odamlarning ruhiy dunyosiga sho'ng'ib, qalb qatidagi mehr-muhabbat va fazilat baxtlarini taratib, buruq turumliq ishida tunishib qo'yishning oldini olgan. Yettinchi, insonni insonlik maqomida tushunish tashabbus qilinib, uni goh farishtalarcha ma'sumlikqa ko'p ko'tarib, goh shaytonlarcha azg'unlik bilan tamg'ilashdak o'ngchillik va so'lchillik xohishlardan yiroq turgan. Avtor kitobida qalb kasallariga Qur'on Karim va hadislar ko'rsatmasi bo'yicha diagnoz qo'yib, davolash choralarini o'tirib qo'ygan. Diagnoz qo'yib, doğrusini berish Alloh nozil qilgan Qur'on Karimning xususiyatidir. Bu vaqtda Alloh taolo bunday deydi: Biz Qur'onni mu'minlarga shifo va rahmat qilib nozil qildik. Payg'ambar alayhissalom bunday deydi: Alloh taolo har qanday kasalni solsa, uning doğrusini qo'shib beradi. İbn Qayyim bu kitobida gunoh ma'siyatlarning insonning dunyo oxiratiga, ijtimoiy jamiyat va muhitga intayin ziyonli ekanligi to'g'risida tafsili to'xtalib, bu gunohlardan qutulish haqida yetarli javoblarni bergan va unlik davolash usullarini ko'rsatib o'tgan. U bu vaqtda butun tirishchiliklari bilan samimiyat ko'rsatgan. Amaliyotda u mushu sohadagi eng ma'lumotli, bu vaqtda so'z qilishga eng munosib kishidir. Şoňlaşqa kitapni ko'rib chiqqan o'qirmanlar bu kitapning to'limi yaxshi, alohid manfaatlik bir kitap ekanligini tushunib ketadi. Bu kitap haqiqatanmi dunyoda yaxshilik, oxiratda baxt saodat izlaydigan kishilarga to'lim zarur bir o'qishliq. Qarindoshlar, bu kitapni o'qib qolgan bo'lsanglar, ostiga inkos shaklida bu kitap to'g'riliq tushunchalarni yozishinglarni.
yoki texmi esil kitoblar bilan qarindoshlarimizni tanishib olish uchun yaxshi kitoblarni tavsiya qilishinglarni, kanalimizga a'zo bo'lib va hambahrlab texmi ko'p qarindoshlarga tarqatib qo'yishinglarni umid qilamiz. Rahmat. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi 40 hadisning sharhi. Islomning asoslari va ahkam prinsiplari to'g'risida. Avtori Imom Navaviy. Tarjima va sharhi ishliguvchi Abduraqib Abdulg'ani. Avtorining asli ismi Yahya ibn Sharaf, odatda Navaviy degan nom bilan mashhurdir. Imom Navaviy hadis ilmlari peshvasi va fiqh ilmda Shafiy mazhabining ko'z qarashlarini bekitishdagi ikki nufuzli olimning biridir. Bu zot milodiya 1233-yili Suriyaning Horran o'lkasidagi Nava yezisida tug'ilgan. 10 yoshida Qur'on yodlashga boshlagan va yurtidagi ba'zi ahli ilmlardan fiqh ilmda ta'lim olishga boshlagan. Imom Navaviy ilm tahsil qilishda ajoyib ijtihod ko'rsatgan bo'lib, har kuni O'shki shayxda 12 qatim dars o'qigan. 1262-yildan boshlab kitob yozishga boshlagan. Imom Navaviy 30 yoshlarda asr yozishga boshlab, ta 45 yoshida vafot bo'lguncha jami 15 yil ichida 50 ga yaqin asar yozgan bo'lib, uning muhim asarlaridan Riyodus Solihin, Yaxshilar bog'chisi, ustozimiz Muhammad Salihning tayyorlashida 2005-yili Uyg'ur tilida nashr qilingan. Imom Navaviy milodiya 1277-yili yurti Navoda kasal sababi bilan vafot bo'lgan. U bir umr to'y qilmay o'tgan. Muhammad ibn Ahmad ibn Umar Imom Navaviyga mundaq marsiya yozgan. Xaloyiq hazidar motamda sana ölümün ümidni yo'qotdi tamam, sig'indiq biz seni sig'indi yana, namazing o'yg'atgan sahar va oqshom. Dinimiz chiriqi eding'u mana, qalamda yetuksan amalda qaram, g'urbatda yashading g'iriblar ara, Navaviydek bo'lsa deyishar avam. Yashading mardana hasratda dunyo, xizmating dunyoda jannatda aram. Allah Taala İmam Navaviyning oxiratdagi martabasini yuqori qilgay. Hadis sharif Allohning oxirgi payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallamning 23 yillik payg'ambarlik hayotining amaliy xotirasi bo'lib, u islom dasturi bo'lgan Qur'on Karimning tunji tafsiri hisoblanadi. Uningda islom dinini o'ziga eng mukammal ravishda o'zlashtirgan insonning hayoti xotirlangan. Hadis ilmlarida yetishgan katta olim Ibn Salah bir ilm majlisida İslam dinidagi umumiy prinsiplarni o'z ichiga olgan hadislar degan nomda islom dinidagi umumiy qimmatlarni o'z ichiga olgan 26 hadisni tanlab bayon qilgan. Keyincha hadis ilmlarida yetishgan olim va faqih Imom Navaviy yana 16 hadisni tanlab, uniga qo'shib jami hadis sonini 42 ga yetkazgan. Biroq bu kitob 40 hadis deb atalib mashhur bo'lgan. Bu kitobdagi har bir hadis islom dinidagi umumiy prinsiplarni o'z ichiga olgan bo'lib, bir musulmonning kishilik qimmati va axloqini ko'p taraflama yo'ritgan. Bir musulmonning o'zining yaratquchisi va o'zidan boshqa barliq yaralg'uvchilar bilan bo'lgan munosabati, tabiat, shariat va insoniyat bilan bo'lgan munosabati ochiqlashtirilgan. Inson ruhiyat, jismoniyat, e'tiqod, aql va nafs qatorliq birliklar asosida operatsiya qilingan. Shundaqla ularning har biridagi islomning o'lchami bayon qilinib, o'lgulik bir musulmonning obrazi tiklangan. Qisqasi, bu kitobdagi 42 hadis islom dinidagi 42 cho'ng prinsip bo'lib, musulmon kishining barliq harakatlariga umumiy ko'rsatmani yuritib beradi. Islom shariatining ruhini va 5 maqsad nazariyasini markaz qilgan asosda har bir musulmonning turmushidagi tafsilotlargacha kengayib, qanday qilganda komil musulmon bo'lg'il bo'ladi degan savolga javob beradi. Shunga bu kitob yozilgandan tortib ta hozirgacha olimlar darslik qilib o'rgatadigan, taliblar qadriqini yodlaydigan, avam xalq suyib o'qiydigan qo'llanma kitob bo'lib kelgan. Asrlardan buyon dunyo musulmonlarining kishilik hayotida va aqliy qurilmasida muayyan bo'lon shakllantirib, fikr qilish qurilmasiga cho'nqur o'zlashma ta'sir ko'rsatgan. Mundaqcha aytganda, vaizlarning vazlaridan, olimlarning qalamidan, taliblarning hifizidan olqib, musulmonlarning engida o'rtaq zamin shakllantirgan. Shuningmi, hozirgacha bu kitobni cho'rida yozilgan sharh, hashiyalar 150 dan oshadi. Hurmatli qarindoshlar, kanalimizga a'zo bo'lib, texmi ko'p kishilarning foydalanish uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkas shaklida qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Taklifkan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tunishtirmoqchi bo'lgan kitobimizning ismi
Uyg'ur taomlari qomusi. Tuzguchi Vali Kerim Ko'kalov. Tekshirib bekitguchi Ahmadjon Ismoil. Vatanimizga tunji qatim kelgan kishi ta'mi o'zgacha, lazzatlik va quvvatlik, etilish hunar san'ati nihoyatda inchika, xilma-xil Uyg'ur taomlariga ig'iz tekkanida qadimdan tartib Ipak yo'lining o'rta balvog'ida yashab, iqtisod va madaniyat jihatda ko'rikli rol o'ynagan Uyg'urlarning o'zgacha va yuksak darajada taraqqiy qilgan taom madaniyatining borligini va uning bugungacha davomlashib kelganligini his qilmay qolmaydi. Shundaq ajdodlarimiz yaratgan va bugun biz varisi qilib kelayotgan Uyg'ur taomlarining turining ming xildan eshib ketishi, har birining etilish, hunar san'atining o'zgachiligi, inchikligi, lazzatligi, quvvatining yuqoriligi, quyuq suyuq, issiq sovuq tabiatli taomlar nisbatining tangpungligi, Osiyoning ichki quruqligiga joylashgan, havosi qurg'oq va nihoyatda o'zgacha bo'lgan bu zaminda yashayotgan Uyg'urlarning mizojiga nihoyatda moslashganligi, ularning mushu taomlardan oziqlanib, avlodma-avlod sog'lom tirishlik qilganligi, oziqlanishdagi tibbiy folklorning keng xalq ommasining zarur bilimiga aylanganligi qatorliq madaniyat omillarining hammasi buning jonliq dalilidir. Uyg'ur taomlari qomusi necha ming yildan beri Uyg'ur xalqi iste'mol qilib kelayotgan an'anaviy tabiiy taomlarning mujassimi bo'lib, uningga ming xildan ortiq yemak-ichmak turi kirgizilgan. Bu qomus Uyg'urlarning yemak-ichmak madaniyatini umumiylik aks ettirib qolmasdan, balki Uyg'urlarning o'zlari yashagan Osiyo qit'asining ichki quruqligining qurg'oq havo klimatiga loyiqlashgan, mushu alvak zamindan chiqadigan go'sht, donliq ziroat, meva va ko'ktat va dori-darmaklardan foydalanib ijod qilingan parlaq taom madaniyati, oziqlanish odati va tibbiy folklorni namoyon qilib berdi. Buningga ta Qumuldan O'rta Osiyogacha, Xotandan Altay va Yettisugacha bo'lgan bepoyon zaminda yashayotgan Uyg'urlar iste'mol qilib kelayotgan taomlarning hammasi asosan kirgizilgan. Uyg'ur taomlari kundan kunga shuhrat qozonayotgan va kishilarimizda yemak-ichmakda yatlish ko'rilayotgan mushundoq ochiqlik paytda Uyg'ur taomlari haqida maxsus to'xtalish, uni texmi mukammal tunish, xalqimizning tan holati, madaniyati, psixikasini tibbiy folklor madaniyatiga bog'lab tushunish, buningdan keyin uni ashu an'anadan yiroqlab ketmagan asosda taraqqiy qildirish va uni varislik qilish jihatda intayin muhim ahamiyatga ega. Biz Uyg'ur taomlari to'g'risidagi eng dastlabki ma'lumotlarni O'g'iz nomida uchirta olamiz. Ana shu davrlarda Uyg'urlar chorvachilik va ovchilik egiligida bo'lg'achqa, go'sht yemakliklarini asosiy oziqlik qilgan. Bo'libmi, qo'y, kala, tuga, at qatorliq hayvonlarning go'shtini yeb, sutini ichgan. Terisidan kiyim-kechak tikib kiygan. Silincha va yepinchi qilgan. Qo'y, kala, at va boshqa yovvoyi hayvon go'shtlarini kabob qilib, sho'rp qilib va qoq go'sht qilib yegan. Sutlarni kunda qaynatib ichishdan sirt, uningdan yana erimchik, pishloq, qurut, suzma yasab iste'mol qilgan. Shunimi ta'kidlash kerakki, har qanday bir taom madaniyati aholi zich o'ltiraqlashgan, madaniy hayot jush urib rivojlangan, shaharlar avatlashgan, bozor qaynagan rayonlarga nisbatan rivojlanadi. Taomlarning xilma-xil turlari maydoniga keladi. Etilish, hunar san'ati va pishqan taomni bezash san'ati yuqori bo'ladi. Shu davrlarda Yarkan, Qashqar, Xotan, Kuchar qatorliq shaharlarda mana mushu talabga to'chadiganlik sababli Uyg'ur taom madaniyatining bushki bo'lib qolgan va hozirmi shundoq bo'lib kelmoqda. Aqso'ning sharqidan boshlab Turpan qumullarda aholi nisbatan shalong, bir yurt bilan yana bir yurtni sayliq va bayovan ayirib turg'achqa, har holda madaniy hayot va bozorlar o'ziga xos shaklda imkoniyatning yetishi rivojlangan hamda Uyg'ur taomlarining asosiy qismini saqlab qolgan va o'zgacha taom turlarini ijod qilgan. 20-asrning 90-yillariga kelganda Uyg'urlarda restoran madaniyati nihoyat tezlikda umumlashib, qisqagina 5-6 yilda nahiya yezlargacha umumlashib ketdi. Restoranlar Uyg'urlarning an'anaviy esil taomlarini taom shirasiga chiqarish bilan birga boshqalardan qabul qilingan yoki shakli o'zgartirilgan isloh qilingan yemaklik qo'rimlarni shiraga chiqardi. Bu yemekliklarga qizilmuch umumiylik ishlatilganligi, ta'mi achchiq, qirtoq bo'lishi nurg'un kishilarni bezar qilgan bo'lsa-mu, bunda holat davomlashavergachga yanada bozorli qo'rimlardan bo'lib qoldi. Sirtdan izchil oldi ko'chirib kelingan qo'rima va yemak-ichmaklar restoranlarning yangi yuzlanishi bo'lib qoldi. Buning bilan Uyg'urlarga xos bo'lgan yemak-ichmaklar ma'lum darajada ziyonga uchragan bo'lsa-mu, u xalqimizning necha ming yillik tajribalarining yakuni sifatida yanada o'zining qimmatli o'rnini saqlab keldi. Mana mushu munosabat bilan bundoq mukammal madaniyat merosining tuzilishi va nashr qilinishi hammamiz uchun xusholanarli ish albatta. Hurmatli qarindoshlar, tuvanda sizlarga mushu kitobdagi cho'chura etish usulini sizlar bilan o'rtoqlashmoqchiman. Cho'chura
Xo'richi bug'doy uni 1 kilogramm, semiz go'sht 1 kilogramm, piyoz 100 gramm, oqmuch, tuz, yumg'oq sut muvofiq miqdorda. Tayyorlash usuli: tuzni normal silib, changroq petir xamir yo'g'irib, tindirib qo'yamiz. Go'shtni ushoq to'g'rab, piyozni qo'shib chanab, xamirda qilib etib, tuz, oqmuch silib, obdan aralashtirib qiyma tayyorlaymiz. Xamirni no'g'uch bilan takshi nepiz yeyib, 4 sm cho'nliqda chasi kesib, jilti tayyorlaymiz. Qiymini jiltiq silib qatlab, chatlarini changroq besib yemlab, ikki chetini egib birlashtirib chimdib tugimiz. Qaynayotgan qozonga silib, pishqanda yumg'oq sut, pinna, savza qatorliqlarni silib, chinalarga suyini qo'shib suzib olamiz. Hurmatli qarindoshlar, qanolimizga a'zo bo'lib, texmi ko'p kishilarning foydalanishi uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkas shaklida qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Taklifotgan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga 2018 sentabrda Taklanmakan Uyg'ur nashriyat tarafidan nashr qilingan Professor Doktor Abdul Ahad Andijonning Chet ellarda jadidchilikda mustaqillikcha Turkiston uchun kurashlar nomli yozgan kitobini tanishtirmoqchimiz. Turkchadan Uyg'urchalashtiruvchi A. Abdulhaq Boran tarjimasi. Bu kitob 2 qismga bo'lingan bo'lib, birinchi qismda Turkiston harakatining kelish manbalari va Turkiston harakatining nazariya manbalari so'zlangan. İkinci qismda İkinci Dünya Urushigacha bo'lgan musofirlik ichida o'tgan yillar va turkistonliklarning Yevropada olib borgan faoliyatlari va mustamlika millatlar birlik sepi qatorliq nazariya va asoslar so'zlangan. Yana sharq allaridagi faoliyatlar, urush ishidagi faoliyatlar so'zlangan. Professor Doktor Ahad Andijon apandining bu kitobi bugungi kelgucha bo'lgan milliy mustaqillik yoki milliy erkinlik harakatlarimizga o'rtaq ideviy manba yoki harakat ulgusi bo'lib kelayotgan nurg'un tushuncha yoki hodisalar ustida intayin tafsiliy ma'lumotlarni bermoqda. Gerçi avtor bu kitobida Sharqiy Turkistonning yaqinqi zamon tarixiga munosabatli bayonlar ustida to'xtalishni Sharqiy Turkistonlik avtorlarning yozgan kitoblarga havola qilib chatnab o'tib ketganda qilsimi, bu asarni astoydillik bilan o'qib chiqqanimizda yana nurg'un ko'z qarash va harakat usullarimizning aslida O'rta Osiyodagi qarindoshlarimizning yaqinqi zamon milliy mustaqillik kurash tarixi bo'libmi, bugungi kunda chet ellarda qanot yaytirilayotgan milliy mustaqillik harakatlarimizga aloqador ideya yoki harakat usullari bilan bevosita tumurdosh. Nurg'un taraflar hatto o'z peti ko'chirib kelingan ekanligini ochiq ko'rib olaymiz. Her bir vatanparvarimizga nisbatan olganda bu kitob bugungacha qanot yaydirilgan harakatlarimizni baholashda va kelgusidagi faoliyatlarimizning yo'lini tanlashda salbiy yoki ijobiy jihatlarda muhim foydalanish materiallaridan biri bo'la olishi mumkin. Bu kitob mazmunidan qaraganda, bo'libmi O'rta Osiyo tavasidagi xalqlar uchun ilib aytganda, samimiylik bilan vatan ozodlik uchun deb chet eldagi har qanday bir davlatda har qanday shaklda kurash qilishning vatan harakatini ilgari surishda qanchalik amaliy roli bo'lishini astoydillik bilan o'ylanishga to'g'ri keldi. Chorrusiya ayni vaqtida Turkistonni mustamlika holiga keltirib olgan edi. Keyin yana Sovet ittifoqi turk qavmlaridan millat yasab chiqib, Turkiston degan bu hukmni tarixdan siqib chiqarayotgandi. Turkistonlik jadidchilar bilan bosmachilar bunga qarshilik ko'rsatgan bo'lsa-mu, tarixdan buyon o'tirg'i chiqqan eng vahshiy ideologiyalarning biri hisoblanadigan kommunizm oldida muvaffaqiyatga erishishning qilchimi fursatlariga ega emas edi. Natijada yengilib chet davlatlarga tarqalib ketishga majbur bo'ladi. Shunday qilib ularning faqat birli g'oyalari qolgandi. Chet davlatlarda yurib mustaqil Turkiston qurib chiqish uchun qanot yaydiriladigan kurashini izchil davomlashtirish. Afsuski, ular bundoq ulug'vor bir g'oya uchun atlangan yo'lida intayin zo'r badallarni to'laydiganliklaridan qilch xabari yo'q edi. Ular bundoq bir taqdirga qoldiganligini fojialik amaliy tajribalar orqali biladigan edi. Ular to'lashga to'g'ri kelgan bu ig'ir badal dunyo kuch tangponligini belgilaydigan kuchli davlatlar o'ynaydigan shaxmat taxtalarida pishki bo'lib berish ekandiq. Amu daryosining vodilarida, Pamir tog'lar etaklarida nemis va o'rus oldingi saflarida o'lib tugdi. Turayotgan ellarda siyosiy besimlarga duch kelib turdi. Boshqalarning jinoyatlari uchun gunohkor sifatida jazoga tortildi. Ba'zida turmalarga qamaldi va ba'zida surgun qilindi. Ularning ko'p qismi Sovet ittifoqining yemirilishini, Turkiston tuproqlarida yangi Turkiy jumhuriyatlarini tug'ilishini ko'rolmay, bu dunyo bilan xo'shlashdi. Shuningga qaramay, 20-asr tamomlanmay turib, ularning g'oyalari amalga oshgan. Vatani qaytadan dunyo sahnasida ko'rilgan edi. Qo'lingizdagi bu kitob uzunliq so'zilgan jafo mushaqqatlar bilan to'lgan bu kurashni hamma tarafdan tasvirlab sizga sunmoqda. Doktor Ahad Anjan
ayni vaqtdagi asl qo'lyozma hujjatlari bilan har turdagi manbalarga asoslangan bu umumyuzlik tarixiy bayonini bugungacha sir bo'lib kelayotgan chet ellarda Turkiston uchun qanot yaydirilgan kurashlar jarayonini betaraf muomala qilishdek mutaxassislarcha alohidligiga tayinib tarixning baholashiga sunish bilan birga yana intayin muhim bo'lgan yana bir masalani o'ttirib qo'yib o'tadi. Doktor Ahad Anjanning qarshida bugungi kunda oldimizda turgan eng muhim masala Rossiya Federatsiyasi bilan Xitoy Xalq Jumhuriyati o'rtasida qisilib qolgan O'rta Osiyo Turkiy Jumhuriyatlarining kelgusi taqdirining qanday bo'lganligi masalasidir. Ular har biri o'z oldiga harakat qilib yurib, qo'shnisi bo'lgan cho'ng davlatlarning ara qo'ylisi bo'lishdek fojialik holatini davomlashtirish kerakmi yoki siyosiy va iqtisodiy kuchlarni bir nuqtaga yig'ib, ta'sir ko'rsatgudek qudratli Turkiston Jumhuriyatlari ittifoqiga uyushtirish kerakmi? Asrning burilish nuqtasida o'tirg'i chiqqan bu masala yolg'iz Turkiston jo'grafiyasida yashayotganlarning emas, balki barliq turk dunyo allarini alohida qiziqtiradigan masaladir. Bu masala o'z vaqtida yana insoniyat madaniyati barliqqa kelgandan beri mavjud bo'lib kelayotgan Turkiston uqumining taqdiriga zich munosabatli bir masaladir. Tarixning bu muhim masalaga beradigan javobini chet davlatlarda Turkiston uchun qanot yaydiriladigan kurashlarni izchil davomlashtirish yoki davom qildirilmasligimiz belgilaydi. Hurmatli qarindoshlar, kanalimizga a'zo bo'lib, texnik ko'p kishilarning foydalanish uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkas shaklida qoldirib qo'yg'aysizlar. Rahmat. Taklifotgan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga 2018 sentabrda Taklanmagan Uyg'ur nashriyat tarafidan nashr qilingan Professor Doktor Abdul Ahad Andijanning chet ellarda jadidchilikda mustaqillikcha Turkiston uchun kurashlar nomli yozgan kitobini tanishtirmoqchimiz. Turkchadan Uyg'urchalashtiruvchi A. Abdulhaq Bo'ron tarjimasi. Bu kitob ikki qismga bo'lingan bo'lib, birinchi qismda Turkiston harakatining kelish manbalari va Turkiston harakatining nazariya manbalari so'zlangan. Ikkinchi qismda Ikkinchi dunyo urushigacha bo'lgan musofirlik ishida o'tgan yillar va turkistonliklarning Yevropada olib borgan faoliyatlari va mustamlika millatlar birlik sepi qatorliq nazariya asoslar so'zlangan. Yana sharq allaridagi faoliyatlar, urush ishidagi faoliyatlar so'zlangan. Professor Doktor Ahad Andijan apandining bu kitobi bugungi kelgucha bo'lgan milliy mustaqillik yoki milliy erkinlik harakatlarimizga o'rtaq ideviy manba yoki harakat ulgusi bo'lib kelayotgan nurg'un tushuncha yoki hodisalar ustida intayin tafsiliy ma'lumotlarni bermoqda. Gerçi avtor bu kitobida Sharqiy Turkistonning yaqinqi zamon tarixiga munosabatli bayonlar ustida to'xtalishni Sharqiy Turkistonlik avtorlarning yozgan kitoblarga havola qilib chatnab o'tib ketganda qilsimi, bu asarni astoydillik bilan o'qib chiqqanimizda yana nurg'un ko'z qarash va harakat usullarimizning aslida O'rta Osiyodagi qarindoshlarimizning yaqinqi zamon milliy mustaqillik kurash tarixi bo'libmi bugungi kunda chet ellarda qanot yaydirilayotgan milliy mustaqillik harakatlarimizga aloqador ideya yoki harakat usullari bilan bevosita tumurdosh. Nurg'un taraflar hatto o'z peti ko'chirib kelingan ekanligini ochiq ko'rib olaymiz. Har bir vatanparvarimizga nisbatan olganda bu kitob bugungacha qanot yaydirilgan harakatlarimizni baholashda va kelgusidagi faoliyatlarimizning yo'lini tanlashda salbiy yoki ijobiy jihatlarda muhim foydalanish materiallaridan biri bo'la olishi mumkin. Bu kitob mazmunidan qaraganda bo'libmi O'rta Osiyo tavasidagi xalqlar uchun ilib aytganda samimiylik bilan vatan ozodlik uchun deb chet eldagi har qanday bir davlatda har qanday shaklda kurash qilishning vatan harakatini ilgari surishda qanchalik amaliy roli bo'lishini astoydillik bilan o'ylanishga to'g'ri keldi. Rossiya ayni vaqtida Turkistonni mustamlika holiga keltirib olgan edi. Keyin yana Sovet ittifoqi turk qavmlaridan millat yasab chiqib, Turkiston degan bu uqumni tarixdan siqib chiqarib o'tgandi. Turkistonlik jadidchilar bilan bosmachilar bunga qarshilik ko'rsatgan bo'lsa-mu, tarixdan buyon o'tirg'i chiqqan eng vahshiy ideologiyalarning biri hisoblanadigan kommunizm oldida muvaffaqiyatga erishishning qilchimi fursatlarga ega emas edi. Natijada yengilib chet davlatlarga tarqalib ketishga majbur bo'ladi. Shunday qilib ularning faqat birla g'oyalari qolgandi. Chet davlatlarda yurib mustaqil Turkiston qurib chiqish uchun qanot yaydiriladigan kurashini izchil davomlashtirish. Afsuski, ular bundoq ulug'vor bir g'oya uchun atlangan yo'lida intayin zo'r badallarni to'laydiganliklaridan qilch xabari yo'q edi. Ular bundoq bir taqdirga qoldiganligini fojialik amaliy tajribalar orqali biladigan edi. Ular to'lashga to'g'ri kelgan bu og'ir badal dunyo kuch tangponligini belgilaydigan kuchli davlatlar o'ynaydigan shaxmat taxtalarida pishki bo'lib berish ekandiq. Amu daryosining vodilarida, Pamir tog'lar etaklarida nemis va o'rus oldingi saflarda o'lib tugdi.
turayotgan ellarda siyosiy besimlarga duch kelib turdi. Boshqalarning jinoyatlari uchun gunohkor sifatida jazoga tortildi. Ba'zida turmalarga qamaldi va ba'zida surgun qilindi. Ularning ko'p qismi Sovet ittifoqining yemirilishini, Turkiston tuproqlarida yangi Turkiy jumhuriyatlarini tug'ilishini ko'rolmay, bu dunyo bilan xo'shlashdi. Shuningga qaramay, 20-asr tamomlanmay turib, ularning g'oyalari amalga oshgan. Vatani qaytadan dunyo sahnasida ko'rilgan edi. Qo'lingizdagi bu kitob uzunliq so'zilgan jafo mushaqqatlar bilan to'lgan bu kurashni hamma tarafdan tasvirlab sizga sunmoqda. Doktor Ahad Anjan ayni vaqtdagi asl qo'lyozma hujjatlari bilan har turdagi manbalarga asoslangan bu umumyuzlik tarixiy bayonini bugungacha sir bo'lib kelayotgan chet ellarda Turkiston uchun qanot yaydirilgan kurashlar jarayonini betaraf muomala qilishdek mutaxassislarcha alohidligiga tayinib, tarixning baholashiga sunish bilan birga yana intayin muhim bo'lgan yana bir masalani o'ttirib qo'yib o'tadi. Doktor Ahad Anjanning qarshida bugungi kunda oldimizda turgan eng muhim masala Rossiya Federatsiyasi bilan Xitoy Xalq Jumhuriyati o'rtasida qisilib qolgan O'rta Osiyo Turkiy jumhuriyatlarining kelgusi taqdirining qanday bo'lganligi masalasidir. Ular har biri o'z oldiga harakat qilib yurib, qo'shnisi bo'lgan cho'ng davlatlarning ara qo'ylisi bo'lishdek fojialik holatini davomlashtirish kerakmi yoki siyosiy va iqtisodiy kuchlarni bir nuqtaga yig'ib, ta'sir ko'rsatgudek qudratli Turkiston Jumhuriyatlari ittifoqiga uyushtirish kerakmi? Asrning burilish nuqtasida o'tirg'i chiqqan bu masala yolg'iz Turkiston jo'grafiyasida yashayotganlarning emas, balki barliq turk dunyo allarini alohida qiziqtiradigan masaladir. Bu masala o'z vaqtida yana insoniyat madaniyati barliqqa kelgandan beri mavjud bo'lib kelayotgan Turkiston uqumining taqdiriga zich munosabatli bir masaladir. Tarixning bu muhim masalaga beradigan javobini chet davlatlarda Turkiston uchun qanot yaydiriladigan kurashlarni izchil davomlashtirish yoki davom qildirilmasligimiz belgilaydi. Hurmatli qarindoshlar, kanalimizga a'zo bo'lib, texnik ko'p kishilarning foydalanish uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkas shaklida qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Taklifkan kitobxonasi. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram qarindoshlar, tövende biz İmam Yahya ibn Sharaf an-Navavining Qarilarning adab qoidalari nomli kitobini huzuringizga sunishga boshlaymiz. Bu kitobni arabchadan tarjima qiluvchi Ataullah Said, nashr qiluvchi Sajiya Islom tadqiqot markazi. Bu kitob Darul Minhaj nashriyatining 2011-yili nashr qilgan birinchi nashri 2-bosmasi asosan tarjima nashr qilingan. Nashr qiluvchi Sajiya Islom tadqiqot markazi. Mas'ul muharrir Doktor Abdulaziz Rahmatullah. Muqalla ayliksi ve Betçik Muhammed Sabir Muhammed. 2019-yıl 5-ay İstanbul. Neşir huquqi Sajiya Islom tadqiqot markazi kitobi har qanday o'rin yoki shaxsning xohlagancha ko'paytirib tarqatishga ruxsat qilinmaydi. Kitobning mundarjisini o'qimaymiz. O'qirmanlar samiga degan yerdan boshlab huzuringizga boshlaymiz. Bismillahirrahmanirrahim. O'qirmanlar samiga Qur'on Karim Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemge yaratgan Parvardigarning ismi bilan o'qu degan buyruq bilan nozil bo'lishga boshlagan va 23 yil jarayonida to'liq tamomlangan ilohiy kitobdir. U har qanday o'zgartirish yoki burminishlardan xoli bo'lgan, toki qiyomatgacha Alloh taolo qo'llash kafolat qilgan saf vahiydir. Shundaqla u payg'ambarimizning eng katta mo'jizasi, insoniyat jamiyatini tuzaydigan hayot qonuni, aqida, axloq, ibodat, muomala qatorliq har qaysi sohalarda yetakchi rahbar samoviy dasturdir. Uning samoviyligining yorqin ifodasi shuki, yer yuzida Qur'on Karimdan boshqa saf vahiy yoki ilohiy kitob deyishga yaraydigan biror kitobni topish mumkin emas. Bu sababdan Janobi Alloh Qur'onning beshida bu kitobda hech shak yo'q deyish orqali bu vaqtda har qanday bir ehtimollikqa yo'l qo'ymagan. Darvaqa bu kitob Allohning so'zidan boshqa hech bir mavjudotning so'zi aralashib qolgan yoki fikrining ta'siriga uchrab qolgan emas. Balki o'zi haqida aytganidek u bebaho kitobdir. Uningga oldidanmi, orqasidanmi, ya'ni hech qaysi tarafidan botil yuzlanmaydi. U hikmat bilan ish qiluvchi, maddiga loyiq zot tarafidan nozil qilingan kitobdir. Demak, Qur'on Karim Alloh taolaning bizga nozil qilib bergan hidoyat kitobi va bizga tashlab bergan qutquzish arqamchisi bo'lg'achqa, uningga ching asilgan va amal qilganlar nijotlikka erishadi.
Шуңа Qur'on Karimning mazmunini o'rganish va uni boshqalarga o'rgatish har bir musulmon uchun eng afzal ibodatdir. Payg'ambar alayhissalomning sizlarning yaxshilaringlar Qur'on o'rgangan va o'rgatgan kishilardir degan so'zimi Qur'onning aqida, ahkam va barliq mazmunlarini o'rganish va o'rgatishni ko'rsatdi. Bu hadisni Imom Buxoriy Qur'ondan qolsa eng sahih kitob bo'lgan o'zining Sahih Buxoriy nomli kitobida rivoyat qilgan. Albatta, Qur'onni o'rganish, tilovat qilish, yodlash va to'g'ri tilovat qilishni o'rganishmi afzal ibodat doirasiga kiradi. Alloh taolo buyurgan amallar qatorida Qur'onni tartib bilan o'qigan degan buyruq bor bo'lib, har bir musulmon bu adab qoidaga rioya qilishi, bo'libmi qorilar buningga izchil amal qilib bilishi kerak. Har bir amal ibodatning o'z oldiga adab qoidasi, ahkomlari bo'lganidek, Qur'on Karimni o'qish, o'rganish va o'rgatishga aloqador bo'libmi Qur'on Karimni to'liq yodlagan qorilarga xos adab qoidalarmi, ahkomlarmi bor. Bularni payg'ambarimiz sahobalariga, sahobalari tabiinlarga, ular bo'lsa o'zidan keyingilarga avlod miros qoldirib kelgan. Diyarimizdagi nurg'un qorilarni yetishtirib chiqqan atoqli ustozlarning tilovat va tajvid sanatlari payg'ambarimizning sochqanidek, ular qorilikda o'quvchilarga o'rgatib kelgan adab qoida, ahkomlarni payg'ambarimizga yetib kelgan ilm edi. Payg'ambarimiz zamonida qori degan nom Qur'on ko'rsatmalarini eng yaxshi tushundigan va uningga eng ko'p amal qiladigan zotlarni ko'rsatdi. Texi yaqin zamonlarga qadar diyorimizdagi ustozlarimiz qiroat va tajvid bilan kifoyalanib qolmay, uningga yondashtirib qorilarga xos adab axloq, qoida usul, taqvodorlik va boshqa munosabatli ahkomlarni birga o'qitdi. Afsuski, Qur'onchi yashaydigan, uning tilovatini har kun degidek uzib qo'ymay, davomlashtirib turadigan Rabbani ustozlarning bir-birlab dunyodan ketishi bilan qorilik faqat yodlashni biladigan, ammo uning adab qoidalariga rioya qilmaydiganlarning nom atqiga, uni o'qish ba'zilar uchun bo'lsa tirikchilik yo'lidagi oddiy vositaga, uning tilovati bo'lsa ba'zi bir munosabatlarda ijro qilinadigan odatga, shaklga, alvonga aylanib qoldi. Hatta uning tilovati tiriklarning hayotidan siqib chiqarilib, asosan o'liklarga atab o'qiydigan narsaga aylantirib qo'yildi. Halbuki Qur'on tilovati o'liklar uchun rahmat bo'lishdan makrak, hayotlarning ruhiyatini tirik tutuvchi bebaho iksir, qalblarning hayotligi uchun shifoliq yomg'ir edi. Hammadan muhimi Qur'on tilovati musulmon uchun kunlik hayotning bir qismiga aylantirishi va uzildirmay davom qilishi targ'ib qilingan alohida ibodat edi. Bu sebepten sadece İslam Tadqiqot Merkezi sağlam İslam tushunchasini qanot yaytirish va qorilikdan iborat fazilatli martaba vazifani to'g'ri yo'nalishda joriy qildirish foydali bo'lishini ko'zlab, Imom Navaviy rahimahullohning Qorilarning adab qoidalari nomli asarining Uyg'ur tarjimasini nashrga tayyorlab, aziz o'qirmanlarga sundi. Cenab-ı Allah özünün ulug' kitobi bo'lgan Qur'on Karimni hurmatlash, o'qish va yodlashga aloqador adab qoida va ahkomlarni to'plab qalam tavratgan Imom Navaviy rahimahullohga, uni Uyg'urcha tarjima qiluvchiga, nashrga tayyorlovchiga, besib tarqatuvchiga va bu ishlarga chiqargan barliq qarindoshlarimizga o'z loyiqida ajr ato qilg'ay. Amin. Doktor Abdulaziz rahmatulloh. Hijriya 1940-yili Rajab, milodiya 2019-yili mart. Darul Minhaj nashriyatining so'zi. Qur'on Karimni nazil qilib, uni yetkazishga buyurgan, u orqali bizlarni to'g'ri yo'lga boshlagan va Rabbim meni go'zal axloq bilan tarbiyaladi degan go'zal axloq payg'ambarga ergashishga buyurgan Allohga hamd va sanolar bo'lsin. Alloh taolo o'zining kitobi bo'lgan Qur'on Karimni insonlarning o'zgartirib o'tishi, almashtirib o'tishi va qalaymaqon chiqilishlaridan saqlagan. Bu vaqtda Alloh taolo mundaq deydi: Qur'onni haqiqatan biz nazil qildik va biz cho'qim uni qo'g'daymiz. Hijr surasi 9-oyat. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga va uning pok isil oyat-tavbatlarga, hidoyatga boshlovchi taqvodor sahobalariga, qiyomatgacha ularga ergashgan barliq kishilarga, qorilarning Qur'on tilovati va a'zolarning osmonga o'rilish to'xtaganiga, ya'ni qiyomatga qadar Allohning salomi va rahmati bo'lsin. Darvaqa, kunimizda biz tilovat qilayotgan Qur'on Karim Jibril alayhissalom orqali Muhammad sallallohu alayhi vasallamga nazil qilingan Qur'on Karimning naq o'zidir. Bu ta hozirga qadar yurtlarda, mihroblarda, islomiy ta'lim-tarbiya markazlarida son-sanoqsiz kishilar uchun hidoyat mashhur bo'lib kelmoqda. Bu dunyoda emas, balki u dunyodami Jibril alayhissalom ilib tushgan asli holati bo'yicha tilovat qilinib turdi. Sahih hadisda mundoq deyilgan: Qiyomat kuni qariga o'qi, o'rla. Dunyoda tartil qilib o'qiganingdek tartil bilan o'qi. Sening martabang sen o'qigan oxirgi oyat bilan belgilandi deyiladi.
Qur'on Karim Alloh tomonidan muozaz qilinish va mangulik kitob bo'lish aloyiligi bilan boshqa kitoblardan alohida farqlanib turadigan bo'lib, u Allohning dastig'ini, arg'amchisi, ro'shan nur, shifoliq dora, chin asılğanlarını saqlab qolg'uchi, agashganlarni nijotga erishtirguchidir. Uning agashganlar ezib ketib mag'firat tilashga, xato ketib to'g'rilab qo'yishga muhtoj bo'lib qolmaydi. Uning ajoyibotlari tugamaydi. Takrar o'qish bilan ko'rinib qolmaydi. Bularga hadis shariflarda ishorat qilingan. Shubhasizki, Qur'on tilovati zikrlarning eng afzalidir. Tilovat qilishda qorilarning amal qilish tegishli adab qoidalarining maqsad va yo'l yo'riqlarining bo'lishidimi hech shak yo'qdir. Bu kitob qorilar va qiroatning adab qoidalari, fazilatlari va qiroatga munosabatli masalalar haqidagi qimmatli mazmunlarni o'z ichiga olgan bo'lib, Imom Navaviyning qimmatli xazinalarining va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam duo qilgan shon barakatlarining jumlasidir. Bu kitobni Imom Navaviyning maqtaganligi va qimmatli kitob deb sifatlaganligining o'zila uning ilmiy qimmatini bilishda yetarlidir. Vaqtlarimizning ko'p qismini dunyo elekchiligi va tirikchilik mushkulotlari asal olgan bu kunlarda Rabbimizning kitobini tilovat qilish orqali Rabbimizga qaytishimiz va iymonimizni yanglishimiz naqadar zarur. Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhu rivoyat qilgan sahih hadisda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Sizlarning qalbinglardagi iymonmi kiyim ko'nirganda ko'niraydi. Allohdan qalbinglardagi iymonni yanglab berishni tilanglar." Shaksizki, duo qilish bilan birga xolis amallarni qilishimiz zarur. Chunki Allohga yaqinlashtiruvchi amallar orqali iymon kuchaydi. Qur'onning ma'nolarini tafakkur qilib, tushunib, xushu, Allohdan aymanish va tartil qilib o'qish eng ulug' va eng chong amallar jumlasidir. Bu orqali iymon texmi kuchaydi. Bizni Qur'on o'qishga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buyurgan. Payg'ambarimiz biz bir sayyadisda mundaq degan: Qur'onni oyda bir qatim o'qib tugatinglar. 25 kunda bir qatim o'qib tugatgan, 20 kunda bir qatim o'qib tugatgan, 15 kunda bir qatim o'qib tugatgan, 7 kunda bir qatim o'qib tugatgan. Qur'onni 3 kundan az vaqt o'qib tugatgan kishi uning ma'nosini tushunmaydi. Mana bu hadis sharifdan davomli o'qib turishning kuchli targ'ib qilinganligi, Qur'onni o'qimay tashlab qo'yish cheklanganligi ma'lum bo'ladi. Chunki u dillarni yo'rituvchi nur, hidoyatga boshlovchi to'g'ri yo'l boshchidir. Payg'ambar alayhissalomning bu yo'l yo'riqlarini kimlar loyiqli o'rindab kelyotidi? Kimlar oyda biror qatim Qur'on tamom qilishni davomlashtiryotidi? Ba'zi musulmonlar Ramazondan boshqa vaqtda asla Qur'on o'qimaydi. Ramazonda o'qib qo'yibla kelar yilgacha Qur'onni butunlay tashlab qo'ydi. Desam, ashayotgan bo'lmayman. Balki Qur'on o'qishga sal qaragan bu musulmonlar masjidga kirib, Qur'onni o'qiy deb ichib bo'libla o'qishdan zerikib, yana yeb qo'yishi mumkin. Shu vaqtda Qur'onlarga o'qimay tashlab qo'ydigan olimga meni tutmasang bo'lmamdi? Sizlar Alloh bilan sirlashishga, Qur'on tilovat qiluvchilar erishgan oliy maqomlarga erishishga loyiq emaslar. Ta'atqon bo'lishi mumkin. Bu tuzishga tegishli ahvol ekanligining jiddiy signalidir. Iymondagi ich sur bo'lgan yuchuqdir. Biz salaf solihlarning Allohning kitobini kunlik vazifa qilib o'qiydiganligini bilamiz. Ularning ko'pinchisi bu vazifani namoz sham bilan xutdan orasida o'rlashtirgan edi. Asl kalam bu zarur vazifa sal qaralmoqda yoki tashlab qo'yilmoqda. Qo'lingizdagi bu kitob Qur'on Karimning fazilatlari, uni o'zaro tanishishning usullari va adablari, salaf solihlarning Qur'on tamom qilish odatlari, qorilarning adab qoidalari qatorliq mazmunlarni o'z ichiga olgan bo'lg'achqa, kitobning qayta nashr qilinishi iymon ahli uchun eslatma, irfon ahli uchun ishorat bo'lg'usi. Bu kitob mazmuni etil, nupozli kitob bo'lganligi uchun Darul Minhaj nashriyati mazkur kitobning nupozi va esil mazmuniga yarasha xizmat qilishni kun tartib ko'rgizib, bu kitobni tahqiqladi. Iniqsiz so'zliklarni izohladi. Tushunish qiyin mujmal yerlarni sharhladi. Hadislarni tahrij qildi. Qiyin masalalarni osonlashtirdi. Mazmunlarga tema qo'yib, tirnoq bilan farqlantirdi. Kitobning maqsadini texnik ro'shanlashtirgan ahamiyatli, foydali izohlarni berdi. Kitobdagi hadislar va mazmunlar uchun bir necha mulohaza qildi. Shundaqla texnik xizmatlarni qildi. Shuning bilan bu kitob ko'rkam tonlarni kiyib, go'zal qiyofatda namoyon bo'ldi. Allohning meni bu yaxshi ishga muvaffaq qilganligiga shukrlar bo'lsin. Bu kitobga manfaatlik, alohida xizmatlarni qilgan ayatni xolis duolarimizni yod etamiz. Alloh hammamizning qadamlarini ummatimizga manfaatli ishlarga to'g'rilab bersin. Barliq güzel muhtaçlar alemlerinin perverdigari Allah kastır. Darul Minhaj Neşriyatı. İmam Nevevi'nin tercümali. İsmi, toğuluşu ve ösüp yitilişi. Şeyhülislam İmam Nevevi öz devrinin yetik muhaddisi, faqihi, Rabbani alimi bulup,
To'liq ismi Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf ibn Murri ibn Hasan ibn Husayn ibn Muhammad ibn Jumu'a ibn Hizam Navaviydir. İmam Navavi öz davrida emas, balki o'zidan burunqi yashab o'tgan faqihlardimi uchratqili bo'lmaydigan parhezkorligini o'z mujassamlagan, nomi tillarda daston bo'lgan Allohning arif, zohid bandalaridan biri edi. Masalan, u Dimashq bog'larining egdarchilik masalasida shubha bor deb qaralgan bo'lg'achqa, u bog'larning mevalarini yemagan. U buni ochiq aytgan. U ommaviy munchalarga kirmaydi. Bir kecha kunduzda xuftandan keyin bir vaqt tamoq yeydi. Attigini bir yutumli suv ichib, shuni so'rliqqa hisob qilatdi. Yemek içmek, kiyim-kechak qatorliq hamma ishlarda intayin iqtisodchan, turmushining qattiqchiliklariga nisbatan savrchan edi. U Ashrafiyya hadis akademiyasining bosh shayx vazifasini ustiga olgan bo'lsa-mu, lekin madrasadan azroq maosh olmagan, hadiyami qabul qilmagan. U faqat dadasi Navodin akilib beradigan pechini piranik va anjir bilan oziqlanatdi. Uchiga harvan kiyimi, beshiga shabaxtan sallasi kiyatdi. Bir vaqtda ikki xil yemek yemaydi. Vaqtini taat ibodatsiz o'tkazmaydi. Birov yo'qlab kelsa, faqat salomni qilatdi va zarur ilmiy masalalarga javob beradi. Agar yanada o'ltirsa, mashg'ul qilmaslik uchun o'qishga kitob beradi. Har bir harakat va yurish turishlarda, bosgan qadam va o'y xayollarida Allohni esidan chiqarmaydi. Yaxshilikqa buyurib, yomonlikdan to'satdi. Sultan Zohiriga ko'p qatim tuzish bergan edi. Sultan, "Men mushu Navaviydan boshqa hech kishidan aymanmayman" deydi va u buyurgan hamma ishlarni ijro qiladi. Bularning hammasi uning rasulligining, ixlosining, ilm va amalda Allohning roziligini ko'zlaganligining natijasi edi. İmam Navaviyni yaxshi amallarga muvaffaq qilgan, uningga ko'p yaxshiliklarni ato qilgan, fazli va saxiyliklarni to'kib o'tgan Alloh ayib nuqsalardan pokdir, buyuk fazilat egasidir. İmam Navaviyning fazilatlari va ish izlarini sanab tugatgili bo'lmaydi. Shogirdi Alauddin ibn Attar uning fazilatlari va ish izlari haqida ayrim bir kitob yozgan bo'lib, men faqat bu yerda uning qisqacha tarjimasini so'zlab o'taman. İmam Navavi Hijriya 631-yili Muharram ayining o'ttiridagi 10 kunlarining birida tug'ilgan. Kinni qadam to'kilgan Navoiysida o'sib ketilgan. Kichikdan boshlabla ziyraklikda boshqalarni besib tushish bilan tunilgan. Qur'on Karimni mahallasida yodlab tugatgan. 649-yili Dimashqqa kelib 4,5 oy ichida At-Tinbiyya nomli kitobni ustozda o'qib tugatgan. Yilning qolgan qismida Al-Muhsib nomli kitobning 4-birini yodlab bo'lgan. U Sheyx Kamoliddin Issoq ibn Ahmad al-Mag'ribiyni ustoz qilgan. Uning yanida o'quvchilarga dars takror qilib beradi. U 2 yilga yaqin vaqt biqinini yerga chaplab yetib uxlab boqmagan. Ravahiyya madrasasida 651-yilgacha ilm o'rganish bilan mashg'ul bo'lib turib qolgan. Otasi bilan birga ish qilgan. Navodin hajniyat qilib chiqqan tunji kechadan boshlab Arafat kunigacha qizitmasi tushmagan. Otasi mundaq deydi: "U bu jarayonda uribmi, Vaysabmi boqmadi. Hajdan keyin Dimashqqa qaytib, izchil ustozi Kamoliddinning yenidan ayrilmagan." İmam Navavi bir kunda Al-Vasit nomli kitobdan 2 dars, Al-Muhsibdan 1 dars, Al-Jam'u bayna sahihayndan 1 dars, Asma'ur Rijaldan 1 dars, Sahih-ul Muslimdan 1 dars, Ibn Jinnining Al-Luma nomli kitobidan 1 dars, Ibn Sikkitning Islahul Mantiq nomli kitobidan 1 dars, Morfologiya, ilm-u sarfdan 1 dars, fiqh usul qoidalari, usul fiqhdan 1 dars, gahikilari Abi Isaqning Al-Luma nomli kitobidan, gahikilari Imam Faxriddin Razining Al-Muntaxab nomli kitobidan 1 dars, Imamul Arameynning Al-Irshad nomli fiqh usul qoidalari, usulul fiqh kitobidan 1 dars bo'lib, jami 12 dars o'qiydi. Bu mundaq deydi: "Men bu darslarga munosabatli foydali mazmunlarni yozib maqatdim." İmam Navavining ustozlari. İmam Navavi o'z davrining yetiklari, islomni himoya qiluvchi kattalar bo'lgan nurg'un olimlarni ilm o'rgangan. Ular: 1. İmam Kamoliddin Issoq ibn Ahmad ibn Osman al-Maghribi, Hijriya 650-yil vafot bo'lgan. 2. İmam Kamoliddin Sallar ibn Hasan ibn Umar Erbili, Hijriya 670-yil vafot bo'lgan. 3. İmam Shamsuddin Abdurrahman ibn Nuh ibn Muhammad al-Maqdisi, Hijriya 654-yil vafot bo'lgan. 4. Sheyx İzzuddin Umar ibn Asad ibn Abi G'olib Rabi'i al-Erbili,
Hijriye 675 yil vafot bo'lgan. 5. Qazi Ömer ibn Bandar ibn Ömer at-Tiflisi Hijriye 672 yil vafot bo'lgan. 6. Şeyh İbrahim ibn İsa al-Muradi Hijriye 668 yili vafot bo'lgan. 7. Şeyh Raziyuddin İbrahim ibn Ömer ibn Muzar al-Masiri al-Vasiti Hijriye 664 yili vafot bo'lgan. 8. İmam Şemsuddin Abdurrahman ibn Muhammed ibn Qudame al-Maqdisi Hijriye 682 yil vafot bo'lgan. 9. Şeyh İmamuddin Abdülkerim ibn Abdüssamed ibn Muhammed al-Ansari ad-Dimashqi ibn al-Haristani Hijriye 662 yil vafot bo'lgan. 10. İmam Tajuddin Abdurrahman ibn İbrahim ibn Ziya al-Fazari ibn al-Karkah Hijriye 690 yil vafot bo'lgan. 11. İmam Şehabuddin Abdurrahman ibn İsmail ad-Dimashqi Abu Shama Hijriye 665 yil vafot bo'lgan. 12. İmam Allame Cemaluddin Abu Abdullah Muhammed ibn Abdullah ibn Malik Hijriye 672 yil vafot bo'lgan. 13. İmam Ahmed ibn Salim al-Misri Hijriye 664 yil vafot bo'lgan. 14. İmam Hafiz Khalid ibn Yusuf ibn Said an-Nabulusi Hijriye 663 yil vafot bo'lgan. 15. Şeyh İbrahim ibn Ali ibn Ahmed ibn Fazl al-Vasiti Hijriye 692 yil vafot bo'lgan. 16. İmam Ahmed ibn Abduddaim al-Maqdisi Hijriye 668 yil vafot bo'lgan. 17. İmam İsmail İbrahim ibn Abi Yusr at-Tannuhi Hijriye 672 yil vafot bo'lgan. 18. İmam Abdülaziz ibn Muhammed ibn Abdülmuhsin al-Ansari Hijriye 662 yil vafot bo'lgan. 19. İmam Cemaluddin Yahya ibn Abi Mansur ibn Abil Fath al-Harrani as-Sayrafi Hijriye 678 yil vafot bo'lgan. Allah Taala İmam Navavining vaqtiga barkat bergan, shundaqla uningga Qur'on sunnatni tegi yetib tushunadigan cho'nqur tushuncha ato qilgan. İmam Navavining shogirdlari İmam Navavining qo'lida nurg'un fiqhshunoslar yetib chiqqan va ko'plagan olimlar uningdan hadis rivoyat qilgan. Ular 1. Qazi Sadruddin Sulaymon ibn Hilal ibn Shibl ad-Darani Hijriye 725 yil vafot bo'lgan. İmam Alauddin Ali ibn İbrahim ibn al-Attar İmam Hafiz Cemaluddin Yusuf ibn Abdurrahman ibn Yusuf al-Mizri Baş Qazi Muhammed ibn Abi Bekir ibn al-Naqib İmam Bedruddin Muhammed ibn İbrahim ibn Sa'dullah ibn Cema'a Şeyh Aminuddin Salim ibn Abuddur İmam Hafiz Şihabuddin Ahmed ibn Muhammed ibn Abbas ibn Ja'van İmam Şamsuddin Muhammed ibn al-Fath al-Hanbali Şeyh Şihabuddin Ahmed ibn Farah al-Ashbili İmam Reşid ibn Muallim al-Hanefi İmam Alauddin Ali ibn Ayyub ibn Mansur al-Maqdisi Şeyh Hibatullah ibn Abdurrahim ibn İbrahim ibn al-Barizi İmam Navavining asarlari Allah onunğa əsərləri bilən məzəbdaşlarıyla emas, bəlkə başqalarının foydalanish ne'matini tutib etgan ekan. Ular Ravzatul Salihin al-Muhzibga yozgan sharhisi İmam Navavi bu kitobiga al-Majmu' deb ism qo'ygan. Bu kitobni yozib, So'di bobiga kelganda vafot bo'lib ketgan. 3. Sharh Sahih Muslim. 4. Tahsibul Asma va Lughat. 5. Sahih al-Buxoriyning bir qism hadislarining sharhi. 6. At-Tahqiq tamomlanmagan. 7. Hafiz ibn Salahning At-Tabaqat nomli kitobini qisqartgan va uningga bir bo'lak ulamolarning ismlarini kirgizgan. 8. Al-Minhaj. 9. Al-Irshad. 10. At-Taqrib va At-Taysir. 11. At-Tibyan fi adab himlatul Qur'an. 12. Riyazus Salihin. 13. Al-Azkar. 14. Al-Manasik. Bu Al-Akbar cho'ng ajimlik, Al-Asghar kichik ajimlik, Al-Awsat o'rta ajimlik degan nomlarda yozilgan ayrim-ayrim 3 kitobdir. 15. Al-Arba'in. 16. Muxtasarat Tanbiyya. Uning sharhisi Tuhfatut Talibin Nabiyya. 17. Al-Wasit. 18. Nukat al-Wasit. 19. Muhimmatul Ahkam. 20. Al-Umdatu fi Tasfih Tanbiyya. 21. At-Tahrir fi Lughat at-Tanbih. 22. Nukatul Muhsib. 23. Daqa'iq Rawda. 24. Muxtasar at-Tirmizi. 25. Xulasat fil Hadis. 26. Sharh Sunan Abi Dawud. 27. Bostanul Arifin.
28. El-Usul ve Davabit, 29. Ru'usul Mesail, 30. Maqasid, 31. Menaril Huda, 32. Terhis fil Qiyam, 33. Mensurat. Bu İmam Nevevi'nin fetvaları bulup, onu şagirdleri İbn Attar toplagan. 34. Menaqib-i Şafii. Bu kitapni İmam Beyhaqi'nin şu namlıq kitabından qısqartqan, hem de senetleri ve bazı manzumlarını qaldırıp etken. İmam Nevevi sürlük, salmaq kişi idi. Onun mübarek saqılığa aq sancılgan bulup, quyosh nurdek chaqnaydi. U Quddusni ve İbrahim Halilullah aleyhisselamның qabrisini ziyaret qılgan. İbrahim aleyhisselamga Allah'ın sanaqsız rahmet ve salamları bolsun. U ziyaretini tüktüp, Navağa qaytib kelgenden keyin atsının yanında turgan ve kesel tigib, Hicriye 676 yılı Recep ayının 24 günü çarşamba kechisi vafot bolgan. Kinlik qani tökülgen Navaisi deb taqılıngan. Qabristonligi kishilar arasida mashhur bo'lib, ziyoratchilarning oyog'i hozirmi uzilmaydi. Salih va taqvodor kishilar kelib ketib turadi. Allah İmam Nevevi'ye katta mukofotlarni bersin. Bizni ve dost yararlarimizni onun bilan nazimetlik âli cennetlerde cem kılsın. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qarilarning adab qoidalari. Muqaddime. Nihayet şefkatlik ve mehriban Allah'ın ismi bilen başlayman ve onun da yardım tileyman. Ey Allah, işlerimni asan kıl ve yardım kıl. Zahid ulema, yitik muhakkik, Şeyh İmam Ebu Zekeriya Yahya ibn Şeref İbn Murri en-Nevevi rahimahullah mundaqdaydı. İn'am ve ihsalları hadisesiz bulgan, merhametlik ve keremlik uluq Allah hamdu sana bolsun ki, u zat bizni imanga yetekledi. Dinimizni başka dillerden üstün kıldı. Özünün en hürmetlik ve en söyümlük bendisi, dostu ve elçisi bulgan Muhammed aleyhisselam'ı bizge evetip, köp inamlarını ata kıldı. Ve o arqılıq butlarga ibadet qilishni yo'qotdi. Uningga bütün insijinga jangaylan qilgan, azg'un va ashqullarni mat qilgan, zamonlarning o'tishi bilan to'xtab qolmaydigan mangulik mo'jizasini, ya'ni Qur'onni vahiy qilish orqali aziz qildi. Qur'onni farosatlik va irfon ahlining ko'ngil aromi qildi. U vaqtning o'tishi va uzrishi bilan yoki qo'ldan qo'lga o'tish bilan ko'nrab qolmaydi. Allah uni asl saqlashga oson qildi. Shuni uni kichik bolalarmi ravon yodiga oladi. Bu Qur'on kecha kunduz bilan almashib turadigan, kecha kunduz bilan almashib turadigan, ya'ni qiyomat qoyim bo'lganga qadar zamonning balaya ofatlarining ziyon zahmatlariga, o'zgartishlarga duchor bo'lishdan saqlashga kepil bo'lgan Allohning fazli bilan mangu saqlanib mangusi. Allah o'zi tarafidan tanlangan, qobiliyatlik va kamolatga yetgan kishilarni Qur'on ilmlariga ko'ngil bo'lishga muvaffaq qildi. Shuning bilan ular har fanda iymon ahlining dillari suyunadigan ilmlarni to'pladi. Allah'ның bu ve bunundan başka sansanaqsız nimetlerine, bulupmu imanıga müyessir kılgan nimetiga hamdü sanalar aytiman. Allah'ның manga, dostlarımga ve barlıq musulmanlarga öz razılığını inam kılışını sorayman. Bir Allah'tan başka ilahның ve onun şirkinin yokluğuna, Muhammed aleyhisselamның onunğa Allah'ın rahmet, salamları bolsun. Allah onun şan şerifi izzet dönümsüne davamlıq ziyaret kılsın. Allah'ның bendisi ve imanga çakırgıç elçisi kerlikiga, Allah'ның mağfiratiga eriştirelaydigan, dozaq otidan qutqizalaydigan, cennetlerde makallaşıqqa yetkizalaydigan ravishda guvohlik beraman. Allah bu ümmetni o'zi rozi bo'lgan din islomga muyassar qilib, bu ümmetga insonlarning eng yaxshisi bo'lgan Muhammad alayhissalomni avatish orqali ko'p inom ato qildi. Allah bu ümmetning shon shuhratini texim ziyoda qilsin. Bu ümmetni özünün ulug' kalomi bo'lgan Qur'on Karimni avatish orqali izzetledi. Uningda ümmet muhtoj bo'ladigan ilgariki va keyingilarning xabarlarini vaznasat, misol, adab axloq va har turli ahkomlar, Allohning birligiga dalolat qilgan ishonchlik, ochiq oshkor dalil isbotlarni, boshqa payg'ambarlar elib kelgan amoqatlarni, dinsizlarni, azg'unlarni matqulisi kichik dalillarning hammasini mujassamladi. Uni tilovat qilishning savobini aslab ko'paytdi. Onun ko'ngil bilishga, uni ulug'lashga, uning adab axloqlarini rioya qilishga, uni hurmatlashga buyurdi. Qur'on tilovat qilishning fazilati haqida nurg'un katta olimlar va fozillar ko'p kitoblarni yozdi. Bu kitoblar har qaysi aql idrok soatlariga ma'lumdir. Lekin u kitoblarni yodlash uyoqsiz tursin, o'qishga himmatlar oz kelganligi uchun faqat oz sondagi o'tkir fikrli kishilarla foydalanadi. Men bizning Dimashq ahlining ulug' Allohning roziligini ko'zlab, Qur'on tilovat qilishga, o'rganishga va o'gitishga
top va yakka holda mutolaa qilish va tinchlikqa to'lim ko'ngil bo'layotganligini, Alloh ularning Qur'on tilovat qilish va boshqa toat ibodatlarga bo'lgan qiziqishni texnik ziyod qilsin. Va kecha kunduz tirishayotganligini ko'rib, qari hafizlarning va Qur'on yodlash bosqichidagi taliblarning adab axloqlari va sifatlarini mazmun qilgan ixcham bir kitob yozish qaroriga keldim. Chunki Alloh o'z kitobiga ko'yinishni tavsiya qilgan emasmi? Qarilarning va Qur'on yodlayotgan taliblarning adab axloqlarini bayon qilish, ularni shu axloqlarga yetaklash va rag'batlantirish ana shu ko'yinish jumlasidandir. Men bu kitobning ixcham bo'lishini xohladim. Hajmining cho'ng, uzun bo'lib ketishidan saqlandim. Her babda ma'lum taraflarni bayon qildim. Her bir adab axloqda uning ma'lum turiga ishorat qildim. Shuning uchun hadislarning isnodlari zehnimda hozir bo'lsa-mu, Alloh shukrlar bo'lsin qoldirib o'tdim. Chunki maqsadim bayon qilganlarim orqali qoldirib o'tganlarimga ishorat qilishdir. Bu kitobning ixcham bo'lishini tanlashimdagi sabab yodlash qulay bo'lishi, texnik ko'p kishilarning foydalanishi va keng tarqalishini umid qilganligim uchundir. O'qirmanlarning to'liq foydalanishi va izlanuvchilardan shakning yo'qolishi uchun har bir babda kelgan tushunish qiyin so'zliklarni va ismlarning eng oxirgi babda tartib bo'yicha aniq qisqa sharhladim va bekitib chiqdim. Yuqorqi bablar yana ba'zi bir qoidalarni, foydali isil mazmunlarni o'z ichiga oladi. Qisman ahvollarni hisobga olmaganda sahih va zaif hadislarni har qaysi ishonchli imomlarning rivoyat qilganligini bayon qildim. Shuni bilish kerakki, muhaddislar va boshqa olimlar fazilatli amallarda zaif hadislarga amal qilishni durust deb qaragan. Shunday bo'lsa-mu, men sahih hadislarni keltirdim. Zaif hadislarni faqat ba'zi ahvollarda keltirdim. Ulug' Allohga tavakkul qilaman. Barliq ishlarimni uning topshiraman. Allohdan meni, do'stlarimni va barliq musulmonlarni to'g'ri yo'lda minishga, ozg'unlarning sifatlaridan saqlanishga, davomli yaxshilik ustida turishga, taqvodor, ixlosmandlardan bo'lishga, roziqiga erishadigan yaxshi ishlarni vujudga chiqarishga muvaffaq qilishini o'tinib so'rayman. Bizga Alloh kifoyadir. Alloh yaxshi egidir. Ulug' Allohning kuch-qudrat va yordamisiz qo'limdan hech ish kelmaydi. Bu kitob tövendagi bablardan tuzilgan. Birinchi bab Qur'on tilovat qilishning va qarilarning fazilati. Ikkinchi bab Qur'on tilovat qilishning boshqa zikrlardan afzalligi. Uchinchi bab qarilarning hurmatlanadiganligi va ularga aziyat berishning cheklanadiganligi. To'rtinchi bab Qur'on o'rgatuvchi va o'rganuvchilarda bo'lish tegishli adab qoidalar. Beshinchi bab qarilarning adab axloqlari. Oltinchi bab qiroatning adab qoidalari. Bu kitobning ko'p qismini tashkil qiladi. Bu bab kitobni yozishga asosiy maqsaddir. 7-bab barliq insonlarning Qur'onga qarata diqqat qilish tegishli adablari. 8-bab ma'lum vaqt va ahvollarda o'qish mustahab bo'lgan oyat va suralar. 9-bab Qur'onning yozilishi va mushafning hurmatlanganligi. 10-bab kitobning arabcha nusxasida kelgan bir qism ism va so'zliklarning to'g'ri o'qilishi va ma'nolari. Bismillahirrohmanirrohim. Qarilarning adab qoidalari. Birinchi bab Qur'on tilovat qilishning va qarilarning fazilati to'g'risida. Alloh taolo bunday deydi: Innallazina yatluna kitaballahi va aqamus salata va anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu g'afurun shakur. Ya'ni shubhsizki Allohning kitobini tilovat qilib turadigan, namozni ado qiladigan va biz rizq qilib bergan narsalarni yo'shirun va oshkora sarf qiladigan, kasad bo'lmaydigan tijoratni umid qiladi. Alloh ularning ajrlarini to'liq beradi va marhamatini ziyoda qiladi. Alloh haqiqatan nihoyat mag'firat qiluvchidir, oz yaxshilikqa ko'p savob berguchidir. Fatir surasi 29-30 oyatlar. Osman radhiyallohu anhu bunday deydi: Payg'ambar alayhissalom bunday degan: Sizlarning yaxshilaringlar Qur'on o'rgangan va o'rgatgan kishilardir. Bu hadisni Imom Buxoriy Qur'ondan qolsa eng sahih kitob bo'lgan Sahihul Buxoriy nomli kitobida rivoyat qilgan. Oysha radhiyallohu anha bunday deydi: Payg'ambar alayhissalom Qur'onni mohirlik bilan o'qiydigan kishi putukchi malaikalar bilan birga bo'ladi. Qur'onni duduqlab, qiynalib turib o'qiydigan kishi bo'lsa, qo'sh ajrga erishadi. Bu hadisni Imom Buxoriy bilan Imom Muslim sahihlarida rivoyat qilgan. Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu bunday deydi: Payg'ambar alayhissalom bunday degan: Qur'on o'qib turadigan mo'min turunchiga o'xshaydi. U xushbaroq ham ta'mlik. Qur'on o'qib turmaydigan mo'min xurmoga o'xshaydi.
U pıraqsız amma təmlikdir. Quran oquydigan munofiq rayhonga o'xshaydi. U pıraqliq, lekin ta'mi achchiq bo'ladi. Quran o'qimaydigan munofiq achchiq tavuzga o'xshaydi. U pıraqsız ham ta'mi achchiq bo'ladi. Bu hadisni Imom Buxoriy bilan Imom Muslim rivoyat qilgan. Umar radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qilgan. Allah bu kitap, ya'ni Qur'on orqali nurg'un kishilarning martabasini yuqori qiladi. Ya'ni nurg'un kishilarning martabasini to'g'on qiladi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Abu Umama al-Bahili radhiyallohu anhu men payg'ambar alayhissalomning Qur'on o'qinglar, chunki u qiyomat kuni o'zini o'qiganlarga shafaatchi bo'lib keladi deganligini anglagan edim, deydi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. İbn Ömer radhiyallohu anhumadan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligi rivoyat qilinadi. Mundoq ikki turli kishidek bo'lishni arzu qilishga bo'ladi. Ularning biri Alloh Qur'on ato qilsa, kechalari va kunduzlari uni o'qib, qiyomda turgan kishi. Yana biri Alloh mol dunyo ato qilsa, kecha-kunduz Alloh yo'lida chiqim qilgan kishidir. Bu hadisni Imom Buxoriy bilan Imom Muslim rivoyat qilgan. Biz bu hadisni yana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilganmiz. Mundaq ikki turli kishidek bo'lishni arzu qilishga bo'ladi. Biri Alloh mol dunyo berib, uni haq yo'lda ishlatishga muvaffaq qilgan kishi. Yana biri Alloh ilm hikmat ato qilgan va shu ilm bilan hukm qilgan va uni o'rgatgan kishi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu yana mundaq rivoyat qilgan. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: kimki Allohning kitobidan bir ayirib o'qisa, bir yaxshilik erishadi. Bir yaxshilikqa 10 savob beriladi. Men alif, lam, mimni bir harf deb qaramayman. Balki alif bir harf, lam bir harf, mim bir harfdir. Bu hadisni Tirmizi rivoyat qilgan va hasan sahih degan. Abu Said al-Khudri radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo mundaq deydi: kimki Qur'on o'qish va menga zikr etish bilan bo'lib ketib, mendan bir narsa tilashga vaqt chiqara olmagan bo'lsa, tilganlarga berilgan narsaning eng afzalini unga beraman. Allah'ның kalamının baş sözlerine bo'lgan ortiqchiligi Allah'ның o'z mahluqatlariga bo'lgan ortiqchiligi o'xshaydi. Bu hadisni Tirmizi rivoyat qilgan va hasan hadis degan. Ibn Abbas radhiyallohu anhu mundaq deydi: payg'ambar alayhissalom mundaq degan: ichida Qur'ondan hech narsa yo'q kishi xarobi uyga o'xshaydi. Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat kuni qariga o'qu, o'rla. Dunyoda tartib bilan o'qiganingdek tartib bilan o'qi. Sening martabang sen o'qigan oxirgi oyat bilan belgilandi deyildi. Bu hadisni Abu Davud, Nasai va Tirmizilar rivoyat qilgan. Tirmizi hasan sahih hadis degan. Muaz ibn Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Qur'on o'qigan va o'qiganiga amal qilgan kishining ota-onasiga qiyomat kuni toj kiydiriladi. Uning nuri quyosh nuridan nurliqdir. Ata-onasi shundoq bo'lgan yerda Qur'on o'qigan va amal qilgan kishining o'ziga qanday mukofotlari bo'lganda? Bu hadisni Abu Davud rivoyat qilgan. Darimi sanadi bilan rivoyat qildiki, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundaq degan: Qur'on o'qinglar. Alloh Qur'on bor qalbini azoblamaydi. Bu Qur'on Allohning ziyofatidir. Uningga daxil bo'lgan kishi amin bo'ladi. Qur'onni yaxshi ko'rgan kishi xush bisharat olsin. Abdul Hamid Himmani mundaq deydi: men Sufyan Savriydan "Yaqlan kishini yaxshi ko'ramsan yoki Qur'on o'qigan kishinimi?" deb so'rasam, u "Qur'on o'qigan kishini yaxshi ko'raman. Chunki payg'ambar alayhissalom sizlarning yaxshilaringlar Qur'onni o'rgangan va o'rgatganlardir" degan deb javob bergan. Bismillahirrohmanirrohim. Qarilarning adab qoidalari. 2-bob. Qur'on tilovat qilishning boshqa zikrlardan afzalligi to'g'risida. Badr g'azotida qatnashgan Abu Mas'ud al-Ansari radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: kishilarga Allohning kitobini eng yaxshi o'qiydiganlar imom bo'lsin. Bu hadisni Muslim rivoyat qilgan. Ibn Abbas radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq degan: yosh bo'lsin yoki yashangan bo'lsin, qarilar xalifa Umar radhiyallohu anhuning so'rinda suhbatdoshlari va maslahatchilari edi. Buni Imom Buxoriy Sayyid rivoyat qilgan. Keyingi vaqtda bu mazmunga hadislar keladi. Bilginki, ko'plagan nafozliq olimlar to'g'ri deb tanlagan qarash shuki, Qur'on tilovat qilish, tasbih, subhanalloh deyish, tahlil, la ilaha illalloh deyish qatorliq zikrlardan afzaldir. Buning dalillari nihoyat ko'p.
3-cü bab. Qarilarning hurmatlanganligi va ularga aziyat berishning cheklanganligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Yani kimki dini işlerini ulug'laydi ekan, bu dillarning taqvoliqidandir. Allah yana mundaq deydi: ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. Yani kimki Allah'ның dininin ahkamlarını ulug'lasa, bu Parvardigorning dargohida uning uchun yaxshidir. Allah taolo mundaq deydi: "Vahfiz janahaka lil mu'minin." Yani müminlerge kemtir bolğun. Allah taolo mundaq deydi: "Vellezina yu'zunal mu'minina vel mu'minati bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan ve isman mubina." Yani mümin ve müminlerge qılmagan işlerini çaplap azar berdiganlar uçuq aşkar böhtan ve günahını üstüge artıp algan boldu. Biz ilgirki babda Abu Mesud el-Ansari ve İbn Abbas radıyallahu anhular rivayet kılgan münasip hadislerini bayan kılgan edik. Abu Musa Eş'ari radıyallahu anhu mundaq deydi: Peygamber aleyhisselam mundaq degen: Yaşangan Müslümanlarını hürmetleş, Kur'an'a amel kılıştı şeklini aşırı etmegen, Kur'an'dan çetinmeyen qarilarını ve adil hükümlerlerini hürmetleş, Allah'ını uluglaş cümlesindendir. Bu hadisini Abu Davud rivayet kılgan bulup, Hasan hadisdir. Ayşe radıyallahu anha mundaq deydi: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizni kişilerge layıqlı muamele kılışık buyurgan. Bu hadisini Abu Davud Sünen namlıq kitabıda, Bezzar Musnad namlıq kitabıda rivayet kılgan. Hakim hadis ilimleri namlıq kitabıda sayı degen. Cabir radıyallahu anhu mundaq deydi: Peygamber aleyhisselam Uhud şehitlerini ikkiden qılıp birə yaqqandan keyin ularning qaysi Qur'onga ko'proq yaqqa biladi deb so'raydi. Ularning qaysi ishorat qilinsa, uni burun yerlikka qo'yadi. Bu hadisni Buxoriy rivoyat qilgan. Abu Hurayra radıyallahu anhu Peygamber aleyhisselamning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Allah taolo kimki mening yaxshi bandamga aziyat bersa, men uningga jang e'lon qilaman deydi. Bu hadisni Buxoriy rivoyat qilgan. Sahih Muslimda Peygamber aleyhisselamning mundaq deganligi kelgan: Kimki banatamizni o'qisa, u Allohning himoyasida bo'ladi. Alloh taolo sizlardan o'z himoyasi kishi to'g'riliq hisob elib qolmasin. Ikki katta imom Abu Hanifa va Shafi'i Alloh ularga rahim qilsin. Ular mundaq degan: Agar ulamolar Allohning avliyolari bo'lsa, undaqda bu Allohning hech avliyosi yo'q demakdir. İmam Hafiz Abul Qasim ibn Asakir rahimahullah mundaq deydi: Ey qarindishim, Allah hammamizni o'z razıqqa muvaffaq qilsin. Allohdan qo'rqadigan va loyiq taqvodorlik qilgan kishilardan qilsin. Esingizda bo'lsinki, ulamolarning go'shlari zaharlishdir. Allohning ularga til uzatganlarini rasvo qilib ketayotganligini hammaga ma'lumdir. Kimki ularni hech yiqmasdan hadislar aytlaydi ekan, Alloh uni o'lishdan ilgari qalb o'limiga mubtalo qiladi. Alloh mundaq deydi: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Yani Peygamberinin emri xilaflık kılgıcılar dünyada çoğun bir fitnege yoluqıştın yoki ahirette qattiq azap duchor bo'lishdan qo'rqsin. Bismillahirrahmanirrahim. Qarilarning adab qoidalari. 4-bab. Kur'an öğretkiçi ve öğrengiçlerde bo'lishga tegishlik adab qoidalar. Bu ve buningdan keyingi 2 babda kitapning asosiy maqsadlari mujassamlangan. Bu maqsadlar nihoyat ko'p bo'lsa-mu, yodlash va asliqlash uchun bo'lsin uchun bir necha paragrafda qisqa sharh qilib o'taman. Ixlos qilish. Qur'on o'qituvchi va Qur'on o'quvchilar uchun qilishga tegishlik birinchi ish Alloh roziliqini ko'zlashdir. Alloh taolo mundaq deydi: وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. Yani ular faqat ibodatni Allohga xolis qilgan, haq dinga e'tiqod qilgan holda yolg'iz Allohga ibodat qilishga, namozni ado qilishga, zakot berishga buyurildi. Yani shu to'g'ri dindir. Sayyinda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Ameller niyetke bağlıq. İnsan niyet kılgan nefsik erişidir. Bu hadisi deyildiğini İslam'ın tüp asaslarının biridir. Biz yana senedi bilen rivayet kılımız ki İbn Abbas radıyallahu anhuma mundaq degan: İnsanın erişidiğini niyetiga bakıp buludu.
Yana bir sahabening insonlarning niyatlariga qarata beriladi deganligi rivoyat qilingan. Biz yana sanadi bilan rivoyat qilamizki, ustoz Ubul Qosim al-Qushayri Alloh undan rozi bo'lsin, bunday deydi: "Ixlos amal ibodatni bir Alloh uchun qilish demakdir. Ya'ni o'z amali orqali faqat Allohga yiqilishni maqsad qilish demakdir. Kishilarga yasalmilik qilish, ularning maqsadiga erishish, ularning maqsadini yaxshi ko'rish qatorliq Allohga yiqilishdan boshqa har qanday narsani o'ylamaslikdir. Ixlosni, ya'ni amal ibodatni maqsadlarni ko'zlashdan xoli holda qilish desakmi bo'ladi." Yana Uzayfa al-Mar'ashi Allohning rozi bo'lsin, bunday deydi: "Ixlos bandining amallarining pinhonidimi, jarastandimi o'xshash bo'lishidir." Zunnun al-Misri Allohning rozi bo'lsin, bunday deydi: "Üç narsa ixlosning alomatidir. Jimi kishilarning maqtash va so'kishlarini o'xshash ko'rish, amallarni ko'z oldida qo'yib olmay unutib ketish, amallarning mukofotini oxiratda olishni o'ylash." Fuzayl ibn Iyaz rahimahulloh bunday deydi: "Kishilarni deb amalni tark etish riyodir. Kishilarni deb amal qilish shirkdir. Ixlos Allohning seni har ishdan saqlab qolishidir." Sahl at-Tustari rahimahulloh bunday deydi: "Aqillar ixlosning ta'biri haqida fikr yurgizib, buni ta'birdan boshqani topolmadi. Ixlos oshkora va yoshin harakat va sukunatlarning hammasi bir Alloh uchun bo'lish. Uningga na mol dunyo, na avoyavas, na psixologlarning hech biri aralashmaslikdir." Sari as-Siqti rahimahulloh bunday deydi: "Hech bir ishni kishilarni deb qilma, hech ishni kishilarni deb tark etma, kishilarni deb hech narsa berma, kishilarga hech bir amalni oshkorlama." İmam Qushayri rahimahulloh bunday deydi: "Rostchilikning eng tuvan darajasi ishtishining o'xshash bo'lishidir." Aris al-Muhasibi rahimahulloh bunday deydi: "Rostchil kishi o'z qalbining isloh bo'lishi uchun butun insonlar qalbidagi hurmat e'tiborining chiqib ketishiga parvo qilmaydigan, zarrachilik yaxshi amalni kishilarning bilib qolishini xohlamaydigan, yomon amallarni kishilarning bilib qolishini yomon ko'rmaydigan kishidir. Chunki yomon amallarni kishilarning bilib qolishini yomon ko'rish kishilarning oldida nom shuhrat tama qilganligining alomatidir. Bunda qilish siddiqlar, ya'ni rasullarning amal qilishining jumlasidan emasdir. Bunda qilish siddiqlar, ya'ni rasullarning axloqining jumlasidan emas. Yana biri bunday deydi: "Sen rostchilik bilan Allohning roziligini izlasang, Alloh sana dunyo va oxiratning jami ajoyibotlarini ko'ralaydigan bir aynak ato qiladi." Salaf solihlarning bu vaqtdagi so'zlari intayin ko'p. Biz maqsadni ifodalash uchun az bir qismiga ishorat qildik. Men Sharhul Muzhib nomli kitobimning beshida salaf ulamolarining nurg'un so'zlarini sharhlar bilan bayon qildim va talablar uchun zarur bo'lgan o'quvchi, fiqh olimlari va fiqh ilmiy o'rgatganlarning adab asoslarini bayon qildim. Dunyoga berilmaslik, o'z amal orqali mol dunyo, amal mansab, yuz obro'y, tangdoshlardan yuqori martaba tamasli bo'lish, kishilarning madhiya maqsadlariga erishish, kishilarni o'ziga qartish degandek dunyo manfaatlarini ko'zlamasligi, Qur'on o'rgatishdan iborat bu ulug' xizmatni ba'zi talablardan keladigan ozg'ina mol dunyo, xizmat, o'rgatmagan bo'lsa bermaydigan hadiya suratiga badal degandek arzimas manfaatlarni tama qilib bulg'amaslik lozim. Alloh taolo bunday deydi: "Men kana yuridu harsal oxirati nazid lahu fi harsihi va men kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha va ma lahu fil oxirati min nasib." Ya'ni kimiki dunyo manfaatini ko'zlasa, uning tilagini beramiz. Uningga oxiratda hech nasibi yo'qdir. "Men kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid." Ya'ni biz dunyoni ko'zlaganlar ichidan xohlagan odamga uning xohligini emas, bizning xohligimizni beramiz. Abu Hurayra radhiyallohu anhu bunday deydi: Payg'ambar alayhissalom bunday degan: "Kimki Alloh roziligi uchun o'rganishga tegishli ilmni dunyo manfaatlariga erishish uchun o'rgansa, qiyomat kuni jannatning furqini purolmaydi." Bu mazmundagi hadislar nihoyat ko'p. Anas, Huzayfa, Ka'b ibn Malik radhiyallohu anhular rivoyat qilgan bir hadisda Payg'ambar alayhissalom bunday degan: "Kimki johillar bilan da'tlash qilish yoki o'limalar oldida faxrlanish yoki kishilarni o'ziga qarshi uchun ilm o'rgangan bo'lsa, o'ziga do'zaxdan o'rin tayyorlab qo'ysin." Tirmizining Ka'b ibn Malikdan qilgan rivoyati yana Alloh uni do'zaxga kirgizadi degan. Ilm o'rgatish niyatidagilar azar aylash tegishli ishlar.
Mudarris ilm o'rgatish orqali talablarni va o'z yoniga kelib ketib turadiganlarni ko'payishini maqsad qilishdan saqlanishi, o'quvchilarning boshqa manfaatli ustozlarning yanında o'qishni yomon ko'rishdan qattiq nazar ayirish lozim. Bu ba'zi nadan ustozlar giriftor bo'lgan yomon illatdir. O'qituvchining niyatining xolis emasligining, qalbining buzuq ekanligining belgisidir. İlim o'rgatish orqali Alloh roziligini ko'zlamaganlikning keskin dalilidir. Chunki u ilim o'rgatish orqali Alloh roziligini ko'zlagan bo'lsa edi, o'z o'quvchisining boshqalar yanında o'qishni yomon ko'rmagan bo'lardi. Balki o'z-o'ziga men ilim o'rgatish orqali Allohga ibodat qilishni ko'zlagan edim, muradim hosil bo'ldi. U boshqalarning yanında o'qish orqali ilmini texnik ko'payishni maqsad qildi, norozi bo'lishning najoti degan bo'lardi. Biz hadisshunoslikda hamma birdek e'tirof qilgan Imom Darimining Musnadida sanad bilan rivoyat qildikki, Ali radhiyallohu anhu mundoq deydi: "Ey ilmdorlar, ilminglarga amal qilinglar. Olim bilganiga amal qilgan, ilmi va amali birdek bo'lgan kishidir. Yaqin kelgusida shundoq bir qavmlar paydo bo'ladi-ki, ular ilmni ko'tarib yurishidi, lekin ilm ularning bo'g'zidan o'tmaydi. Ularning ilmi bilan amali, ichi bilan teshi birdek bo'lmaydi. Ular o'zaro faxrlanish uchun darslarni o'rlashtiradi. Hatto ularning biri o'z darsidagi birining boshqa darslarda o'ltirishini va o'zini tashlab qo'yishini yomon ko'radi. Ularning amallari shu dars so'rovlarida qilib qilib Alloh dargohiga o'rilmaydi." Ishonchli rivoyatlarda Imom Shafiy rahimahulloh mundoq degan: "Kishilarning bu ilmni o'zining ilmini va kitoblarini demakchi. Menga bir harfi mansub qilinmasdan o'rganishni arzu qilib qoldim." Qur'on o'rgatuvchilarining axloqlari. Qur'on muallimi dunyoga berilmaslik, bariga qanoat qilish, mol dunyoga va mol dunyo ahliga voy deb ketmaslik, sehi, mard, xushfe'l, xushchiroy, ig'ir-besiq, savrchan bo'lish qatorliq asl axloqlar bilan qur'onlanishi, nachar qiliqlardan nari turish, parhezkorlik, xushu, tamkinlik, salmoqlik, kamtarlik, kichikbe'llik qatorliqlarni o'ziga yor qilish, kulik chaqchaqdan o'zini tortish, shar'iy vazifalarga amal qilish, pokizlikqa ahamiyat berish, kir mehnatlarni vaqt-vaqtida tozalab turish, burtini qirqib turish, tirnoqlarni elib turish, soqolini tarab turish, g'ayri puroqlarni yo'qitib turish, ko'rimsiz kiyimlarni kiymaslik, hasad, riyo, ko'ranglik, amaliyotda o'zini tuvan bo'lgan taqdirdami boshqalarni tuvan ko'rish qatorliqlarni qattiq nazar aylash, hadislarda kelgan tasbih, tahlil va zikr duolarga amal qilish, pinhandimi, jarastandimi Allohni esidan chiqarib qo'ymaslik, bu ishlarda izchil bo'lish, barliq ishlarda Allohga tayinish qatorliq shariat talab qilgan ishlarni bajarib keltirish lozim. Bismillahirrohmanirrohim. Qorilarning adab qoidalari. 4-bob. Qur'on o'rgatuvchi va o'rganuvchilarda bo'lish adab qoidalar. Davomi. Muallim Qur'on o'rganuvchilarga yaxshi muomala qilish lozim. Qur'on o'rgatuvchi o'ziga Qur'onni o'rgatgan kishilarga siyliq sipoyi muomala qilishi, ularni qizg'in qarshi olishi, o'z loyiqida yaxshi muomala qilishi lozim. Abu Arun al-Abadi mundoq deydi: "Biz Abu Said al-Xudri radhiyallohu anhuning yoniga kelsak, u Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tavsiya qilgan kishilarni qizg'in qarshi olaman. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kishilar sizlarga ergishidi. Dunyoning har qaysi taraflaridan kishilar kelib, sizlarning dininglarda din o'ynidi. Ular kelsa ularga yaxshi muomala qilinglar" degan deydi. Bu hadisni Imom Tirmizi, Ibn Majah va boshqalar rivoyat qilgan. Biz Musnad Darimida Abu Darda radhiyallohu anhudan mushuning o'xshash bir hadisni rivoyat qilgan edik. Muallim Qur'on o'rganuvchilariga ko'yinishi, ularni hurmatlashi lozim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mundoq degan: "Din Allohga, Allohning kitobiga, Allohning payg'ambarlariga, musulmonlarning imomlariga va barliq musulmonlarga samimiy bo'lish demakdir." Qorilarni va Qur'on o'rganuvchilarini hurmatlash, ularni foydali ishlarga yetaklash, ularga muloyim bo'lish, qo'lidan kelishicha ularning orzularining amalga oshishiga yordam berish, ularning qalbini moyil qilish, ularga Qur'on o'rgatishda muloyim, keng qursoq bo'lish, ularni ilm o'rganish qiziqtirish qatorliqlar Alloh va Allohning kitobiga samimiy bo'lish jumlasidandir. Muallim Qur'on o'rganuvchilarining ruhliq, qiziqishning texnik ziyoda bo'lish uchun davomli Qur'on o'rganishning fazilatini eslatib turishi, mol dunyoga berilib aldanib ketishdan to'sib turishi, Qur'on va boshqa shar'iy ilmlar bilan mashg'ul bo'lishning Allohni haqiqiy tonigan irodalik bandalarning yo'li, payg'ambarning martabasi ekanligini davomli eslatib turishi,
O'quvchisiga kuyinishi, o'ziga va bolasiga foydali ishlarga ko'ngil bo'lgandek, o'quvchisining foydali ishlarga ko'ngil bo'lishi, uni mehr shafqatda o'z bolasining o'rnini ko'rishi, uningga foydali ishlarga ahamiyat berishi, uningga jafo mushaqqatlarga, adabsizliklariga sabr qilishi, ba'zi vaqtlarda qilib solgan adabsizliklarni kechiritishi lozim. Chunki inson kamchiliklardan xoli emas. Bo'libmi, yosh kichiklar ham shundoq. Muallim o'ziga yaxshi ko'rganni ta'altirish uchun yaxshi ko'rishi, yomon ko'rganni yomon ko'rishi lozim. Sayyinda kelgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bunday degan: "Sizlarning biringlar o'zi uchun yaxshi ko'rganni qarinish uchun yaxshi ko'rmaguncha haqiqiy mu'min bo'la olmaydi." Ibn Abbas radhiyallohu anhu bunday deydi: "Men eng hurmatlaydigan kishilarning orasidan o'tib, mening yanimga kelib o'tiradigan so'rinishimdir. Agar uning yuziga chivin qo'ndirmaslik qo'limdan keladigan bo'lsa edi, albatta shunday qilgan bo'lardim." Yana bir rivoyatda uningga chivin qo'nsin bearam bo'laman deb kelgan. Muallim o'quvchilar oldida o'zini cho'ng tutmasligi, ularga siyliq muomala qilishi, kamtar bo'lishi lozim. Odatda kishilarga kamtar bo'lish haqida nurg'un dalillar kelgan tursa, Qur'on bilan mashg'ul bo'layotgan, ustida so'rindashlik haqqi bo'lgan, yeniga kelib ketib turayotgan bolalarning o'rnidagi bu ta'alluqlarga qanday kamtar bo'lmasin? Payg'ambar alayhissalom sizlarga ilm o'rgatgan va sizlardan ilm o'rgangan kishilarga muloyim bo'linglar degan. Ayyub Saxtiyani rahimahulloh bunday deydi: "Olim degan kamtar bo'lish yuzidan 5 to'p chechib turish kerak." Muallim o'quvchilarni go'zal adab axloqqa ega qilib tarbiyalashi lozim. Muallim o'quvchilarga tadrijiy holda esil axloqni, kishini suyundiradigan mijoz xuluqlarni singdirishi, yoshirin holda inji kishilar bilan uning ruhini chiniqtirishi, oshkora yoshirin ham ishlarda gunoh ma'siyatlardan o'zini saqlashga odatlantirishi, so'z va ish harakatlari orqali ixlos, rostchilik, yaxshi niyat, har doim Allohning esidan chiqarmaslik qatorliqlarga undab turishi, uningga ana shular orqali ma'rifat eshiklarining ochilganligini, qalbining yo'riydiganligini, qalbdan ilm hikmat buloqlarining etilib chiqadiganligini, ilmga va amallarga barakat beriladiganligini, so'z va ish harakatlarda to'g'ri muvaffaq qilinganligini bildirib turishi lozim. Ilm o'rgatishning hukmi. Boshqalarga ilm ma'rifat o'rgatish farz kifoyadir. Agar bir yurt yoki bir mahallada ilm o'rgatadigan faqat bir kishi bo'lsa, u kishining boshqalarga ilm o'rgatishi farz aynga aylanadi. Agar biror jamoat orasida ba'zi kishilar ta'lim tarbiya ishlari bilan shug'ullansa, boshqalar ta'lim tarbiya bilan shug'ullanmaganlikdan gunohkor bo'lmaydi. Ammo har kishi ta'lim tarbiyadan bosh tortsa, hammasi gunohkor bo'ladi. Ba'zilar bajo keltirsa, qolganlardan saqit bo'lib ketadi. Agar ularning biridan ilm o'rgatish talab qilinsa, u bosh tortgan bo'lsa-chi, ikki qarashning kuchliroq shuki, u gunohkor bo'lmaydi. Lekin uzrsiz bosh tortish makruhdir. Muallim o'quvchilarga ilm o'rgatishda qizg'in bo'lishi lozim. Muallim o'quvchilarga ilm o'rgatishga qizg'in bo'lishi, ilm o'rgatishni o'zining zarur bo'lmagan dunyoviy manfaatlardan ustun o'ringa qo'yishi, Qur'on o'rgatishga o'tirgan vaqtda o'rgatishga ta'sir ko'rsatgan barliq narsalarni ko'ngildan chiqarib tashlashi lozim. U narsalar to'limi ko'p va hammaga ma'lumdir. O'quvchilarga darsni yaxshi tushuntirishga, har biriga loyiq dars berishga ahamiyat berishi, ko'proq bersa darsni ko'tara olmaydiganlarga ko'p bermasligi, ko'tara oladiganlarga oz berib qo'ymasligi, yetib qolganlarni takrorlatib turishi, zeraklik alomatlari ko'ringan o'quvchilarning mag'rurlik yoki boshqa illatlarga giriftor bo'lishidan ansirmaslar maqsad turishi, sustlik qilgan o'quvchilarga ilm o'rganishdan yoltib qo'yishga sabab bo'lib qo'yishni ansirmasa, yengil jazolarni berib qo'yishi, ularning ba'zilaridan namoyon bo'lgan talantlarga asla hasad qilmaslik lozim. Chunki yatlarga hasad qilish harom. Oxiratda katta savob, dunyoda go'zal madhiya ilib kelgan o'zining bolasi o'rnidagi o'quvchisiga hasad qilish bo'lsa, texim og'irdir. O'quvchilarga ko'ngil bo'lish, ularga rad tartib bo'yicha dars berish lozim. Agar o'quvchilar ko'p bo'lsa, ularga dars berishda rad tartib bo'yicha burun kelganlarga burun dars berish lozim. Agar burun kelgani keyin kelgani dars berishga qo'shilsa, keyin kelganiga burun dars bersa kerak yo'q. Muallim o'quvchilarga xushro'y bo'lishi, illiq muomala qilishi, ularning ahvollarini so'rab turishi, yo'qolib ketganlarni so'rishti qilib turish lozim. O'rganuvchining niyati. Ulamolar biror o'quvchiga niyati durust bo'lmaganlik sababli ilm o'rgatishdan bosh tortmaslik lozim. Chunki Sufyan Savri va boshqalar bunday degan. Ularning ilm izlab kelganligining o'zida niyatdir. Ba'zi ulamolar bunday deydi: "Biz ilmni boshqa maqsadda o'rgangan, ammo ilm Alloh roziligidan boshqa o'lmadi." Ya'ni oqibati yanada Alloh rozi uchun bo'ldi. Muallimning adablari.
Muallim Qur'on o'rgatib o'tib, qo'llari bilan zarur bo'lmagan behuda harakatlarni qilmasligi, zaruriyatsiz holda uyoq-buyoq qaramasligi, qiblaga oldin qilib tahorat bilan temkin o'ltirishi, kiyimlari oq, pokiza bo'lishi, masjid bo'lsin yoki boshqa yer bo'lsin, Qur'on o'rgatadigan yeriga yetib kelsa, o'ltirishdan burun 2 rakat namoz o'qishi lozim. Chunki masjidga kirib namoz o'qimasdan o'ltirish makruhdir. Xalsa badashqan qurib o'ltirsimi yoki boshqa shaklda o'ltirsimi bo'laveradi. Abu Bakr ibn Abi Davud As-Sijistani o'z sanadi bilan rivoyat qiladi-ki, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu kishilarga masjidda yukinib o'ltirib Qur'on o'rgatdi. Ilmning o'rnisini qilish lozim. Ilmning ra'oya qilish tegishli muhim adablarning biri shuki, ilm o'rganuvchi xalifa yoki uningda yuqori kishi bo'lgan taqdirdami, mendan ilm o'rgansin deb uning tavalligiga berib ilmni xor qilmasligi, ilmning o'rnisini salaf solihlar qilgandek saqlashi lozim. Salaflarning bu izlari nihoyat ko'p va mashhurdir. Ilm so'rinini keng tuzish. Muallim so'rindagilarning hammasi azod o'ltiraliqlik darajada keng so'rin tuzish lozim. Abu Davud Sunan nomli kitobining adab axloq bo'limining beshida sahih sanad bilan Abu Said radhiyallohu anhu rivoyat qilgan bir hadisda payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "So'rinlarning eng yaxshisi keng kushada bo'lganidir." O'quvchilarning adablari. O'qituvchilarning yuqorida bayon qilgan adab axloqlari o'z navbatida o'quvchilarning adab axloqidir. O'quvchilarning adablari. O'qituvchilarning yuqorida bayon qilgan adab axloqlari o'z navbatida o'quvchilarning adab axloqidir. O'quvchi ilm o'rganishga to'sqinlik qiladigan ishlardan yiroq turishi, zarur bo'lganlari boshqa gap, albatta Qur'onni o'rganish, yodlash va manfaat olishga loyiq bo'lsin uchun qalbni kirlardan poklash lozim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq deydi: "Agah bo'linglar, bandada bir parcha go'sht bor, badanda bir parcha go'sht bor. U tuzalsa butun badan tuzaladi, u buzilsa butun badan buziladi. Bilinglarki, u qalbdir." Tövendeki söz haqiqatan to'g'ri aytilgan. Yerni terish uchun yaxshi tayyorlagandek, qalbni ilm uchun yaxshi tayyorlashga to'g'ri keladi. O'quvchi uchun muallim o'zini yoshi kichik, nom-shuhrat, nasab, taqvoliq va boshqa jihatlarda o'zini to'g'ri bo'lgan taqdirdami, uning adab bilan muomala qilishi, oldida kamtar bo'lishi lozim. O'quvchi yana ustozga kamtar bo'lgandek, ilm o'rganishdimi kamtar bo'lishi lozim. Chunki ilm kamtar kishiga yo'qdir. Shoirlar mundaq deydi: "Ilm aqmas cho'ngchi yigitga, sal aqmagandek egizlikka." O'quvchi yana ustozga itoat qilishi, ishlarida uning maslahat solishi, uning gaplarini ko'yimchan, mahir tiyibning gaplarini anglagandek, dana bemardumni bekrak anglashi lozim. Layoqatlik muallimda o'qish va uni hurmatlash to'g'risida. O'quvchi o'qituvchilikqa salohiyati to'liq to'shadigan, taqvodorligi bilan tonilgan, olimligi e'tirof qilingan, gunoh ma'siyatlardan nari turish bilan mashhur bo'lgan ustozlardan ilm olish kerak. Chunki Muhammad ibn Sirin, Malik ibn Anas va boshqa salaf olimlari, Alloh ulardan rozi bo'lsin, bu ilm dindir. Dininglarni kimdan ilvatganliklarini obdan qaranglar degan. O'quvchi muallimga hurmat ko'zi bilan qarashi, uni o'qituvchilikqa to'liq salohiyatlik, o'z tabiiy qismlaridan ilm jihatdan ortiq deb qarash lozim. Shunda qilganda uning ilmidan texim yaxshi manfaat ola oladi. Ilgirkilardan ba'zilar muallimning yaniga berishdan burun azul sadiq qiladi va: "Ey Alloh, muallimimning ayiblarini menda yo'shirgin. Mendan uning ilmining barakatini ketkizib o'tmagin" deydi. Imom Shafiining shogirdi Rabi, Alloh u ishga rahim qilsin, mundaq deydi: "Menga Imom Shafiy qarab turgan vaqtda uningda ayminib suv ichishkim petni olmaydim." Biz Amrul Mu'minin Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhu rivoyat qildikki, u mundaq deydi: "Olimning sening ustundagi haqqi shuki, umumga o'rtaq salom qilsang, uning ayrim salom qilishing, uning oldida o'ltirishing, uning oldida qo'l ishorati, ko'z ishorati qilmasliging, uning so'ziga xilof olib palani alim mundaq debdi, pokon alim mundaq debdi demasliging, uning yanida hech kimning g'ayratini qilmasliging, uning so'rinda boshqalar bilan pichirlashmasliging, uning kiyimini tortmasliging, uningga dars o'gish xo'sh yoqmaganda ching turib olmasliging, uning bilan bo'lgan suhbatni uzunligidan bezar bo'lmasliging lozim." O'quvchilar Ali radhiyallohu anhu ko'rsatgan yuqori talablarni o'zi o'zlashtirishi, ustozining g'ayrat qilinsa qo'lidan kelishi radiya berish qo'lidan kelmasa, undaq so'rinni tark etish lozim. Ilm so'rining kirishning adablari.
Ustozning yanıga o'quvchilik sifatlarini to'liq hozirlagan, ilgari so'zlab o'tganimizdek pokizlikqa rioya qilgan, misvak ishlatgan, qalbni mashg'ul qilg'ich ishlardan xoli qilib bo'lgan holda kirishi, agar ustozning huzuriga kelishiga ruxsat so'rash kerak bo'lgan taqdirda huzuriga ruxsatsiz kirmasligi, kirgan vaqtda so'rin ahliga o'rtoq, ustozga ayrim salom qilishi, qaytgan vaqtda so'rin ahliga va ustozga salom berib qaytishi lozim. Payg'ambar alayhissalom bundoq degan: "Keyingi salom muhimlikda avvalgisidan qilishmaydi." Kishilarning gadilaridan atlamaslığı, balki so'rinning oxirida o'ltirishi, agar ustozi oldiga o'tishga ruxsat qilsa yoki so'rindoshlarning o'zining oldiga o'tishiga rozi ekanligini bilsa, oldiga o'tsa bo'ladi. Shuningdek, hech kimni o'rnidan qo'pirib etmasligi, agar o'rin bo'shlik bersimi, Ibn Umar radhiyallohu anhuni o'ziga ulgu qilib, qabul qilmaslik kerak. Agar oldiga o'tishi so'rinliklarga foydali bo'lsa yoki ustozi buyursa, bo'shitib bergan o'rinni qabul qilsa bo'ladi. Zörür bo'lmasa, ders halqasining o'ttirisi o'ltirmasligi, ikki do'stining ostida ularning ruxsatisiz o'ltirmasligi kerak. Agar u ikkalan o'rin chiqarib bersa, qistamay o'tirishi lozim. O'quvchining saboqdoshlari bilan bo'lgan adablari. O'quvchi saboqdoshlariga va ustozning darsiga qatnashuvchilarga adab bilan muomala qilishi lozim. Chunki bunday qilish ustozning hurmatini qilganlik va uning dars so'rinini qo'yganlikdir. U yana ustozning oldida o'qituvchilarga emas, balki o'quvchilar o'ltirishi, zururiyat bo'lmasa ovozini yuqori ko'tarmasligi, o'rinsiz kulmasligi, quruq parang salmasligi, uyan-buyan qaramasligi, qo'lini va boshqalarni o'ynamasligi, ustozga qarab so'ziga quloq solib o'ltirishi lozim. Ustozning eng munosib vaqtini tanlashi va ilm o'rganishning jafolariga sabr qilish lozim. Ustozning ko'ngli aromida emas, yerib charchagan, bearam bo'lgan, ichi pushib qolgan, shundaqla qattiq xushal bo'lgan, qo'risi qochgan, usab qolgan, mugidak bosgan, biror narsadan ansirgan degandek dars anglash ig'ir keladigan yoki qalb huzuri bilan anglash to'sqinlik qilgan ahvollarda dars tingishdan saqlanishi, ustozning tetik vaqtlarini g'animat bilishi, ustozning qo'pollik va adabsizliklarni ko'tarishi, bu ishlar uni ustozning peshini tutishdan va uni qobil ustoz deb qarashdan to'sib qo'ymasligi, ustozning noto'g'ridek ko'ringan so'z va ish harakatlarini to'g'ri tushunishga tirishish kerak. Buni olim bo'lish peshonasi kutilmaganlarla qila olmaydi. Yana ustozi uning qo'polmani qilib solgan vaqtlarda o'quvchi avval kechirim so'rashi, gunoh va ayibning o'zi ekanligini izhor qilishi lozim. Shunday qilish uning dunyo va oxirat uchun foydali va ustozining qalbidagi uning bo'lgan norozilikni yo'qotishda bakrak unumlidir. Kishilar ilm olish yo'lida ba'zi bir xorliq tortishlarga sabr qilgan kishi umr bo'yi jaholat zulmatlarida qoladi. Sabr qilgan kishi bo'lsa, oqibati dunyo va oxiratning izzatiga erishadi deb aytishgan. Ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan bunu mashhur so'zmi buningga shohiddir. Talib vaqtimda xor edim, olim bo'lib aziz bo'ldim. Ilmga qizg'in bo'lish to'g'risida. O'quvchilarning muhim adablarining biri ilm o'rganishga qizg'in bo'lishi, o'rgangili bo'lganligi vaqtlarning hammasida davomli ilm o'rganishi, ko'plab ilm egallashga qodir turib, azg'ini qanoat qilmasligi, zerikib qolmasligi va o'rgangilarining zoyi bo'lib ketmasligi uchun 5 barmoqni ig'izga biroqlan tiqmasligi, ya'ni o'zini ko'tara olmaydigan darajada ilmga zo'rlamaslik lozim. Bu kishilar va ularning ahvollariga qarab farq qilinadi albatta. Agar dars avval kelib ustozini topolmasa, ustozining yomon ko'rishidan qo'rqmasla, eshikni o'zi saqlab turishi, kundalik dars vazifasini qo'ldan berib qo'ymasligi, agar ustozi har kuni ma'lum vaqtda Qur'on o'qitib, undan boshqa vaqtda Qur'on o'rgatmasa va o'quvchisining saqlab turishini yoqtirmasa qaytib ketishi, agar ustoz uxlayotgan yoki muhim ishlar bilan mashg'ul bo'layotgan bo'lsa, kirishga ijozat so'ramasligi, balki uyg'ong'icha yoki bekor bo'lg'icha sabr qilishi yoki qaytib ketishi lozim. Sabr qilish uning uchun yaxshi. Ibn Abbas va boshqa sahobalar shunday qiladi. Bo'sh vaqti bor, ruhliq, tini sog'lom, zehni o'tkir, turmush halakchiligiga kirmagan, yuz obro'yi o'sishdan va ilm o'qishga yaramaydigan bo'lib qolishdan burun tirishib ilm tahsil qilish lozim. Umar radhiyallohu anhu munaq degan: "Mansabga o'tirishdan ilgari ilm o'rganinglar." Ya'ni sizlar kishilarga bosh bo'lishdan burunqi oddiy puxta chog'larda layoqatli odam bo'lishga tirishinglar. Sizlar kishilarga bosh bo'lib rahbar bo'lsanglar, yuz obro'yinglarning yuqoriligi va qiladigan ishinglarning ko'pligi ilm o'rganishinglarga to'salg'i bo'ladi. Mana bu Imom Shafiy rahimahullohning kishilarga bosh bo'lishdan burun olim bo'l, bosh bo'lsanglar olim bo'lish yo'lini taqiladi degan so'zining ma'nosidir. Darsni atigan o'qib berish va hasad qilmaslik, o'ziga tamanno qo'ymaslik. Qur'on yodlayotgan o'quvchi kundalik yodlayotgan darsni ustoziga atigan o'qib berishi lozim. Payg'ambar alayhissalom bunday degan: "Ey Allah, ümmetimning sahar boshlagan ishlariga barakat bersin."
Shuningdek, yadoqqa olganlarni davomli o'qib turishi, o'z navbatini boshqalarga o'tib bermasligi lozim. Chunki dunyolik ishlarda o'z manfaatidan boshqalarning manfaatini a'lo bilish yaxshi bo'lsa-mu, ibodatlarda fursatni boshqalarga o'tib berish makruhdir. Agar ba'zi vaqtlarda ustozi ma'lum shar'iy sabablar tufayli navbatini boshqalarga o'tib berishga buyursa, ustozning so'zini anglash lozim. Ta'kidlab o'tishga tegishli zo'r bo'lgan ishlarning biri shuki, saboqdoshlari bo'lsin yoki boshqalar bo'lsin, hech kishiga Allohning ularga bergan antiqliklarga qarab ta'sir qilmasligi, o'rgangan ilmlaridan mag'rurlanmasligi lozim. Biz bularni muallimning odatlari to'g'risida degan bobda so'zlab o'tgan edik. O'zidagi mag'rurlikni yo'qotishning usuli erishgan ilmlarga o'z iqtidoriga erishmaganligi, balki uning faqat Allohning fazli ekanligi, shunga o'zi paydo qilmagan, balki Alloh omonat qilib bergan narsaga mag'rurlanishning loyiq emasligini o'z-o'ziga eslatib turishdir. Hasadni yo'qotishning usuli bo'lsa, kishidagi ortiqchilikning Allohning hikmatining taqozosi ekanligini, uningga e'tiroz bildirishning Alloh iroda qilgan, Alloh yomon ko'rmagan ishni yomon ko'rishning loyiq emasligini bilishdir. Alloh eng yaxshi bilguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. 5-bob. Qarilarning adab axloqlari to'g'risida. Biz ilgirki bobda qarilarning ba'zi adablari haqida so'zlab o'tdik. Qarilarning asl axloqliq, oliy janob, kamtar, salmoq, temkin bo'lishi, Qur'onni ulug'lash yuzasidan Qur'on cheklagan ishlarni o'zini yiroq tutishi, nomunosib hunar kasblarga yaqin yo'lamasligi, zolim takabburlar oldida beshni ustun, solihlar, yaxshilar va miskinlar oldida kamtar bo'lishi, umuman har qanday ahvolda eng yaxshi va eng asl bo'lishi lozim. Umar radhiyallohu anhu mundoq degan: "Ey qarilar, beshinglarni ko'taringlar. Sizlarga haq yo'l ayon bo'ldi. Yaxshi ishinglarga oldiringlar, kishilarga yuk bo'lib qolmanglar." Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundoq degan: "Qarilar kechalarni uxlab o'tkazgichlardan tahajjud namozlari bilan, ro'za tutmaydiganlardan ro'za tutishlari bilan, xushal yarab yurgichlardan g'am qayg'ulari bilan, kulib yurgichlardan yig'izarlari bilan, quruq parang'i cho'kishlardan sukut qilishlar bilan, takabburlardan kamtarligi bilan farqlanib turish lozim." Hasan Basri rahimahulloh sizlardan burunqilar sahobalarni demoqchi. Qur'onni Parvardigor tarafidan kelgan maktubga qarab, kechalari uning ma'nilarini tafakkur qilgan holda tahajjud namoz o'qiydi. Kunduzlari kechada o'qiganlariga amal qiladi degan. Fuzayl ibn Iyaz rahimahulloh mundoq deydi: "Qarilar xalifalar bo'lsin yoki ulardan to'yan kishilar bo'lsin, hech kimga ajratmasligi lozim." U yana mundoq deydi: "Qari islom bayrog'ini ko'targuchidir. Shunga u Qur'onni hurmatlash yuzasidan o'yinchilarning o'yin tomosasiga, g'ofillarning g'aflatiga, quruq parangchilarning paranglariga jur bo'lmasligi lozim." Qur'onni tirikchilikning vosita qilib olishni nazar aylash va Qur'on o'qitishga haq olishning hukmi to'g'risida. Qarilar amal qilishga tegishli muhim ishlarning biri Qur'onni dunyo tirikchiligining vosita qilib olishning qattiq nazar aylashdir. Abdurrahman ibn Shibl radhiyallohu anhu mundoq deydi: "Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Qur'on o'qinglar, lekin uni jon boqishning vosita qilib olmanglar. Qur'ondan yiroqlashmanglar. Qur'onga amal qilishda chekidini oshirib o'tmanglar." Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: "Pat arada shundoq bir qavmlar paydo bo'ladiki, ular Qur'onni paysiz yo o'qidak tüp-tüz nuqsonsiz o'qiydi. Ejrini bo'lsa bu dunyoda naf olib bo'ladi, oxiratga nasiba qoldirmaydi." Abu Dawud Sahl ibn Sa'id radhiyallohu anhudan bu mazmunda hadis rivoyat qilgan. Ya'ni bu qarilar Qur'on o'qiganligining ajrini mol dunyo, yuz obro'y degandek narsalar bilan bu dunyoda naf olib bo'ladi. Fuzayl ibn Amr rahimahulloh mundoq deydi: "Payg'ambar alayhissalomning sahobalaridan 2 kishi masjidga kirdi. Imom namozdan salom berib bo'lishiga bir kishi o'rnidan turib Qur'ondan bir necha oyatlarni tilovat qilgandan keyin kishilardan bir narsa tilashga boshladi. Buni anglagan yana biri "Inna lillahi va inna ilayhi roji'un." Ya'ni biz albatta Allohning bandalarimiz, chuqum Allohning dargohiga qaytamiz. Men Payg'ambar alayhissalomning fat yaqinda Qur'onni vosita qilib tilanchilik qilgan kishilar paydo bo'ldi. Qur'onni vosita qilib narsa tilgan kishilarga bir narsa bermanglar deganligini anglagan edim dedi. Bu hadisning sanadi uzukdir. Chunki Fuzayl ibn Amr sahobalardan sanalmagan. Qur'on o'qitishga aqlish masalasiga kelsak, ulamolar orasida bu masalada o'xshamagan qarashlar mavjud. Imom Abu Sulaymon Xattabi, Zuhri va Imom Abu Hanifa qatorliq ulamolarning Qur'on o'qitishga aqlish durust emas deb qaraydiganligini, Hasan Basri, Sha'bi va Ibn Sirin qatorliq ulamolarning haq berishini shart qilmagan bo'lsa, durust deb qaraydiganligini, Ata, Malik, Shafi'i va boshqa ulamolarning o'qitishga to'xtalmish haq berishga aniq shartlasa durust deb qaraydiganligini rivoyat qilgan va Qur'on o'qitishga aqlishning durust ekanligi haqida sayyorlar kelgan degan.
Durust emas deb qaraydiganlar bolsa, Ubadi ibn Samit radhiyallohu anhuning bunu hadisini dalil qiladi. U ahli suffadin bir kishiga Qur'on o'qitib qo'ygan edi. U uningga bir o'qiya sovg'a qildi. Payg'ambar alayhissalom uningga o'qiyaning bo'yningga taqoq bo'lib selinishini yaxshi ko'rsang, uni qabul qilgan dedi. Bu mashhur hadis bo'lib, uni Imom Abu Davud va boshqalar rivoyat qilgan. Bu qarashliklar yana salaf solihlarning ko'p so'zlarini dalil qiladi. Aqlish durust deb qaraydiganlar bu hadisni dalil qilish qarta ikki xil javob bergan. Birinchisi, bu hadisning sanadida masala bor. Ikkinchisi, Ubada radhiyallohu anhu o'zi xalab haqsiz o'qitib qo'ygan bo'lg'achqa, badal sutida berilgan narsaga aql qilmas edi. Shuning uchun aql ishi joiz bo'lmagan. O'qitishdan burun aql berishga kutish bo'lsa, buning o'xshamaydi. Alloh eng yaxshi bilgisidir. Qur'onni qadrlik tamomlashtirish to'g'risida. Qarilar Qur'on tilovatini qo'ldan bermasligi va Qur'onni ko'p o'qishi lozim. Salaf solih radhiyallohu anhularning Qur'on tamom qilish odati bir-biridan farqlanadi. Ibn Abi Davudning rivoyat qilishicha, salaflarning ba'zilari Qur'onni har 2 oyda bir qatim, ba'zilari har oyda bir qatim, ba'zilari har 10 kunda bir qatim, ba'zilari har 8 kunda bir qatim, yana nurg'unlari har 7 kunda bir qatim, ba'zilari her 6 kunda bir qatim, ba'zilari 5 kunda bir qatim, ba'zilari 4 kunda bir qatim, yana nurg'unlari har 3 kunda bir qatim, yana ba'zilari har 2 kunda bir qatim, yana nurg'unlari har kuni bir qatim tamomlaydi. Ularning ichida bir kecha kunduzda 2 qatim tamom qilganlarimi, 3 qatim tamom qilganlarimi, kechasi 4 kunduzda 4, jami 8 qatim tamom qilganlarim bo'lgan. Bir kecha kunduzda bir qatim tamom qilganlar Osman ibn Affan, Tamim Dari, Said ibn Jubayr, Mujahid va Imom Shafi'i radhiyallohu anhulardir. Muaviya radhiyallohu anhu davridagi Misr qozisi va qissi Sulaym ibn Ittir radhiyallohu anhu Qur'onni bir kecha kunduzda 3 qatim tamom qilganlar jumlasidandir. Masalan, Abu Bakr ibn Abu Davud uning bir kecha kunduzda 3 qatim tamom qilganligini, Abu Umar al-Kindi Misr qozilari nomli kitobida uning 4 qatim tamom qilganligini rivoyat qilgan. Salih imam Şeyh Abu Abdurrahman as-Sulami radhiyallohu anhu men Şeyh Abu Osman al-Maghribi radhiyallohu anhuning Ibn Katib radhiyallohu anhu Qur'onni kunduz 4 qatim, kechasi 4 qatim tamom qiladi deganligini anglagan edim degan. Bu bir kecha kunduzda Qur'on tamom qilish haqida bizga yetib kelgan eng yuqori chekdir. Kattazat Ahmad Daraqi o'z sanadi bilan ibodatkor tabiinlardan biri bo'lgan Mansur ibn Zazan radhiyallohu anhudan uning Qur'onni peshin bilan asr orasida bir qatim, shom bilan xufton orasida yana bir qatim, Ramazon oyida bo'lsa, shom bilan xufton orasida 2 qatimdan ortiq tamom qilganligini, ularning Ramazon oyida xufton namozining kechining 4dan beri o'tib ketgach, keyingi so'ralganligini rivoyat qilgan. Ibn Abu Davud Mujahidning Ramazon oyida shom bilan xufton oraliqida Qur'onni bir tamomlaydiganligini sahih sanad bilan rivoyat qilgan. Mansur mundoq degan: Ali Azdi Ramazon oyida har oqshom shom bilan xufton orasida Qur'onni bir tamom qiladi. İbrahim ibn Said mundoq deydi: Dadam bir o'ltirishda Qur'onni bir tamom qiladi. Qur'onni bir rakatda tamom qilganlar intayin ko'p bo'lg'achqa sanab tugatib bo'lmaydi. Masalan, ilgirkilardan Osman ibn Affan, Tamim ad-Dari radhiyallohu anhular, Said ibn Jubayr mo Ka'bning ichida Qur'onni bir rakatda tamom qilgan edi. Haftada bir tamom qilganlarim ko'p edi. Sahabalardan Osman ibn Affan, Abdullah ibn Mas'ud, Zayd ibn Sabit, Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhularning tabi'lardan Abdurrahman ibn Yazid, Alqama, İbrahim qatorliqlarning shunday qilganligi rivoyat qilingan. Bu masalalar kishilarning ahvoliga qarab farqlanadi. Shuning uchun har kim o'zining ahvoliga qarab vaqt belgilisi bo'ladi. Qur'on oyatlarining cho'nqur tafakkur qilish orqali inchki ma'no va ilmlarga yeta oladiganlar o'qigan Qur'ondan mukammal tushunish hosil qila oladigan muddatni tamomlash bilan kifoyalansa, ilm taraqqiy degandek dinning muhim ishlari va musulmonlarning umumiy manfaatiga munosabat ishlari bilan mashg'ul bo'layotganlar qilayotgan xizmatlarga ta'sir etadigan holatda tamom qilsa bo'ladi. Mazkur kishilar jumlasidan bo'lganlar zerikib qilish va yoki bektiz o'qish darsga kirib qolmagan asosda qo'lidan kelishicha ko'p tamom qilsin. Salaflardan bir qism kishilar Qur'onni bir kecha kunduzda tamomlashni yomon ko'rgan. Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhu rivoyat qilgan sahih hadis bunga dalildir. U mundoq deydi: Payg'ambar alayhissalom Qur'onni 3 kundan az vaqt tamom qilgan kishi uning ma'nosini tushuna olmaydi degan. Bu hadisni Abu Davud, Tirmizi, Nasai va boshqalar rivoyat qilgan. Tirmizi hasan sahih deb baho bergan. Alloh eng yaxshi bilguvchidir. Haftada tamom qilganlarning boshlash va tamomlash vaqti masalasiga kelsak, Ibn Abu Davud Usmon radhiyallohu anhuning juma kechasi boshlab payshanba kechasi tamom qilganligini rivoyat qilgan. İmam G'azzali rahimahulloh Ihyo Ulumuddinda mundoq deydi: Kunduzning avvali va oxirini qarshi olish uchun bir qatim kechasi, yana bir qatim kunduzni tamom qilishi eng yaxshi.
Күндүзі xatmisini düşenbi günü bomdatning sunnatida yoki uningdan keyin kechalik xatmisini juma kuni namoz shomning sunnatida yoki uningdan keyin tamom qilish afzaldir. Ibn Abi Davud rivoyat qilishicha, Tabiin Amr ibn Murra rahimahulloh mundoq degan: ular, ya'ni sahobalar Qur'onning kechining avvalida yoki kunduzning avvalida tamom bo'lishini yaxshi ko'radi. Katta tabiin Talha ibn Musarrif rahimahulloh mundoq deydi: Malaikalar kunduz har qanday vaqtda Qur'onni tamom qilgan kishiga toki kechkirgacha, kecha har qanday vaqtda Qur'onni tamom qilgan kishiga toki tong otqicha rahmat tilaydi. Mujohiddanmi buni o'xshash rivoyat qilingan. Darimi o'zining Musnad nomli kitobida Said ibn Abi Waqqas radhiyallohu anhuning mundoq deganligi rivoyat qildi: Qur'onning tamom bo'lishi kunduzning avvaliga o'rilib kelsa, malaikalar tamom qilgan kishiga tong otqicha rahmat tilaydi. Kechining oxiriga o'rilib kelsa, kun patqicha mag'firat tilaydi. Darimi Said radhiyallohu anhudan isnodi hasan degan. Tabiin Habib ibn Abi Sabit rahimahullohning Qur'onni rukuning oldida tamom qilganligi rivoyat qilinadi. Ibn Abi Davud mundoq deydi: Imom Ahmad rahimahulloh shundoq degan edi: bu vaqtda chala qolgan ba'zi mazmunlar Alloh xolisa keyingi vaqtda bayon qilinadi. Bismillahirrohmanirrohim. Qorilarning adab qoidalari. Kechida Qur'on o'qishni davomlashtirish. Qorilar kechida va kecha namozlarida Qur'on tilovat qilishga bekrak ahamiyat berish lozim. Alloh taolo bunday deydi: Min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatillahi ana al-layli wa hum yasjudun. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. Yani ahli kitobdan, ya'ni Yahudi va Nasaralardan kechalari Allohning oyatlarini tilovat qilib turadigan va sajda qilib turadigan bir jamoat kishilar bor. Ular Allohga va oxirat kuniga ishonadi. Yaxshi ishlarga buyurib, yomon ishlardan to'sadi. Xayrli ishlarni qilishga oldiraydi. Ana shular yaxshilardandir. Sayyinda kelgan bir hadisda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bundoq degan: Navoda Abdulloh kechalar namoz o'qigan bo'lsa, nimaga yaxshi bo'ladi-da? Sayyindagi yana bir hadisda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bundoq degan: Ey Abdullah, sen paloni kishidek bo'lib qolma. U kechalar qiyomda turadi, keyin turmaydigan bo'lib qoldi. Tabarani va boshqalar Sa'id ibn Sa'd radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning bundoq deganligini rivoyat qiladi: Kechida qiyomda turish mo'minning shon sharafidir. Bu mazmundagi hadis va salaflarning ishizlari nihoyat ko'p. Abul Ahvas Jushami rahimahulloh mundoq deydi: Biraydan kechasi jang maydonidan chedirga kelib, chedirdikilarning asallarisi g'o'ldab Qur'on o'qiyotganligini anglab, boshqalar qo'rqinch yuribsa, bular ajab xotirjam yuribdi-ku deb o'ylab qolibdi. Ibrohim Naxayi rahimahulloh mundoq deydi: Kechalari qo'y soqqichilik qisqa vaqt bo'lsin Qur'on o'qinglar deyilgan. Yazid Raqashi rahimahulloh mundoq deydi: Agar men uxlab uyg'onib yana qayt uxlamoqchi bo'lsam, ko'zimga uyqu kelmagay. Meningcha, kecha namozining va kechilik tilovatning afzal bo'lishi Isro va Miroj voqealariga o'xshash ba'zi xayrli ishlarning kechalari vujudga chiqqanligi va Rabbinglar har kechasi kechining bir qismi o'tgandan keyin dunyo osmoniga tushib duo qiluvchi bormi, duosini ijobat qilay deydi degan hadisning bo'lishi, kechilik tilovat va kecha namozlarda qalbning Allohga bakrak markazlashadiganligi, qalbni mashg'ul qiladigan xushu, Allohni ayminishdan to'sadigan ishlardan va dunyo ishlarini o'ylashdan, riyo va amal ibodatni bekor qiladigan ishlardan taxmiroq bo'lganligi uchundir. Sayyidista payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Har kechasi duo ijobat bo'ladigan bir vaqt bor. Bahjatul Asrar nomli kitobning muallifi Salman al-Anmati rahimahullohning mundoq deganligi rivoyat qilindi. Men tushimda Ali radhiyallohu anhuni ko'rdim. U mundoq da'vat etdi: Ba'zilar turmasa kechasi magar, tutmasa ro'zini kunlar aralab, ketmamdo tavrab dastigan zamin bo'lg'achqa sallar osiy bandilar. Shuni bilingki, kishilik qiyam va tilovatning fazilati Qur'onni oz o'qish bilanmi, ko'p o'qish bilanmi hosil bo'ladi. Qancha ko'p o'qisa, fazilatimi shuncha yuqori bo'ladi, lekin butun kecha davomli namoz o'qish makruh va tan sog'lomligiga ziyonlidir. Qur'onni oz o'qish bilanmi kechilik qiyamda turishning fazilatiga erishgan bo'lganligining dalili Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhu rivoyat qilgan bunu hadisdir. U mundoq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Kechida qo'pib 10 oyat bo'lsa-mu tahajjud namozi o'qigan kishi g'ofillar qatoriga yozilmaydi. 100 oyat bilan tahajjud namozi o'qigan kishi itoatmand bandalar qatoriga, 1000 oyat bilan tahajjud namoz o'qigan kishi bo'lsa, haddi hisobsiz ajrga erishuvchilar qatoriga yoziladi. Bu hadisni Abu Davud va boshqalar rivoyat qilgan. Sa'labi ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi: Kechasi 2 rakat namoz o'qigan kishi kechini qiyom bilan sajda o'tkazgan bo'ladi. Qur'onni takror qilib turish va unutib qolishdan nazar aylash.
Sahih hadisda Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu rivoyat qiladi-ki, payg'ambar alayhissalom bunday degan: "Bu Qur'onni takror qilib turinglar. Muhammadning jini ilkib bo'lgan zot bilan qasamki, u Qur'on bog'lab qo'ygan tugudimi va qochqoqdir. Ya'ni isidan tiz ko'tarilib ketadi." Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslimlar rivoyat qilgan. Ya'ni Ibn Umar radhiyallohu anhu da rivoyat qiladi-ki, payg'ambar alayhissalom bunday degan: "Qur'on yodlagan kishi puti tushib qo'yilgan tuguning egasiga o'xshaydi. Agar u tugudan xabarlik tursa, tutib tura oladi, tashlasa qochib ketadi." Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslimlar rivoyat qilgan. Yana Anas ibn Malik radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadi-ki, payg'ambar alayhissalom bunday degan: "Ummatimning yaxshi amallarining hammasi oldimga qo'yildi. Hatto biraylar masjiddan elib chiqib tashlayotgan biror tal axlatni ko'rdim. Biror axlatni ko'rdim. Ularning gunohlarini oldimga qo'yildi. Biror sura yoki biror oyatni yodlash muvaffaq qilinsa, uni unutib qolgan kishining gunohidanmi cho'ng gunohni ko'rmadim." Bu hadisni Abu Davud, Tirmizilar rivoyat qilgan. Tirmizi bu hadisning sanadini zaif deb qaragan. Yana Said ibn Ubadah radhiyallohu anhu rivoyat qilib bunday deydi: Payg'ambar alayhissalom bunday degan: "Kimki Qur'onni yodlab keyin unutib qolsa, qiyomat kuni Allohning huzuri qo'l barmoqli kesitilgan holatda boradi." Bu hadisni Abu Davud va Darimilar rivoyat qilgan. Kundalik tilovat vazifasini uxlab qilib o'qiy olmagan kishining ahvoli. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu bunday deydi: Payg'ambar alayhissalom bunday degan: "Kimki Qur'onning kechida o'qiydigan vazifasini yoki uning bir qismini uxlab qilib o'qiy olmagan bo'lsa, uni bomdod namozi bilan peshin namozi oraliqida o'qib olsa, xuddi kechida o'qigandekla savob yozadi." Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Sulaymon ibn Yasar rahimahulloh bunday deydi: Abu Usayd radhiyallohu anhu bunday degan: "Men bir kecha tong uxlab qilib kechida Qur'on o'qiydigan vazifamni o'qiy olmadim. Tong otganda uyg'onib, inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Ya'ni biz albatta Allohning bandalarimiz, cho'qim Allohning dargohiga qaytamiz dedim. Mening shu kechasi o'qiydigan vazifam Baqara surasi edi. Shu kechasi bir kala meni tush ko'rgan edim." Buni Ibn Abu Davud rivoyat qilgan. Ibn Abu Dunyoning qariylarning birida rivoyat qilishicha, u bir kechasi uxlab qilib Qur'ondan o'qiydigan vazifasini o'qiy olmabdi. Shuning bilan tushida birsi unga mundaq da'vat qildi: "Aqli nakar, puti qo'li sog'lom, tong otguncha uxlamsa yigit. Hujum qilsa o'lim kechida xotirjamman damsan ey isit." Bismillahirrohmanirrohim. Qarilarning adab qoidalari 6-bob. Qiroatning adab qoidalari to'g'risida. Bu bob mazkur kitobning eng muhim qismi va uni yozishdagi muhim maqsadlarning biridir. Tilovatning adab qoidalari to'limi ko'p. Lekin men bu kitobning hajmining cho'ng bo'lib ketmasligi va o'qirmanlarning zerikib qolmasligi uchun adab qoidalarining ma'lum bir qismiga ishorat qilib o'taman. Bu adablarning eng muhimi biz ilgari so'zlab o'tganimizdek ixlosga va Qur'on adablarga rioya qilishdir. Qur'on o'quvchi o'zining Alloh bilan sirdashayotganligini esidan chiqarib qo'ymaslikka, Allohni ko'rib turayotgandek Qur'on o'qishi lozim. Chunki u Allohni ko'rmagan bilan Alloh uni ko'rib turadi. Qur'on tilovat qilish uchun misvak ishlatish mustahabdir. Qur'on o'qimoqchi bo'lgan kishi og'zini misvak yoki boshqa narsalar bilan pokizlashi lozim. Misvaklashda eng yaxshisi aroq yog'ini ishlatishdir. Boshqa shoxlar bilan va yirik raxt, ushnan daraxti, kuyuk yog' o'tining shixi degandek tishni pokizlaydigan narsalar bilan misvak qilishmi joizdir. Tishni pokizlashda yirik barmoqlarni ishlatsa sunnatni ado qilgan bo'lamdi. Bu masalada Shafiy mazhabi ulamolari orasida 3 xil qarash mavjud. Birinchi, sunnatni ado qilgan bo'lmaydi. Bu eng mashhur qarashdir. Ikkinchi, ado qilgan bo'ladi. Uchinchi, boshqa narsa topolmasa ado qilgan bo'ladi. Topolsa ado qilgan bo'lmaydi. Misvaklaganda og'izning o'ng tarafidan boshlab to'g'risiga misvaklaydi va sunnatni ado qilayotganligini niyat qiladi. Ba'zi Shafiy mazhabi ulamolari misvaklaganda Allohumma barik li fihi ya arhamur rohimin. Ey Alloh, menga uningda barakat ato qilgan. Ey rahim qiluvchilarning eng rahimligi deydi degan. Shafiy mazhabi ulamolaridan Mavridi mundaq deydi: Tishning ichki va sirtqi taraflarini, tishning uch taraflarini, eziq tishlarning ust tarafini tomg'iqgacha yengil misvaklash mustahab. Ular yana misvaklaganda baq quruqmi emas, baq yo'lmi emas, normal yog'och bilan misvaklash. Agar baq quruq bo'lib ketsa, suv bilan yumishtish lozim. Boshqalarning mislikini so'rab ishlash kerak yo'q deydi. Agar og'zi qon degandek nejis narsalar bilan bulg'angan bo'lsa, uni yuvishdan ilgari Qur'on o'qish makruhdir. Haram deyishga bo'lamdi. Shafiy ulamolaridan Royani dadasidan bu masalada ikki xil ehtimollik qarash, ya'ni haram bo'lish yoki bo'lmasligini rivoyat qilgan. Taharatsiz Qur'on o'qishning hukmi. Tahorat bilan Qur'on o'qish mustahabdir.
Agar taharətsiz oxusa, bütün musulmonlar birdek jaiz deb qaraydi. Bu vaqtda kelgan hadislar nihoyat ko'p va hammaga ma'lumdir. Imomul Haramayn al-Juvayni rahimahulloh mundaq deydi: Taharətsiz Qur'on o'qigan kishini makruh ish qildi degan bo'lmaydi, balki u afzal ishni tark etgan bo'ladi. Agar suv topolmasa, tayammum qilsa bo'ladi. Xun keslik giribtar bo'lgan ayolning poklik muddatidagi hukmi taharətsiz kishining hukmiga o'xshaydi. Ammo junub va aydar ayolning Qur'on o'qishi mayli bir oyat o'qisin yoki uningni oz o'qisin, o'xshashlar haromdir. U ikkalan Qur'onni ichida ovoz chiqarmasdan o'qisa, Qur'onga qarshi durustdir. Barliq musulmonlar junub va aydar ayolning tasbih tahlil aytishining, alhamdulillah deyishining, takbir aytishining, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga durud aytishi va boshqa zikrlarni o'qishining durust ekanligiga birlikka kelgan. Shafiy ulamolarimiz junub yoki aydar bir kishi xuzil kitobi bi quvva, ya'ni kitobni tirishib o'qigan yoki musibat kelsa, inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Ya'ni biz albatta Allohning bandalarimiz, cho'qim Allohning dargohiga qaytamiz degan oyatlarni yoki shuning o'xshagan oyatlarni Qur'on tilovat qilishni maqsad qilmasdan o'qisa durust bo'ladi degan. Bizning Xurosonlik Shafiy ulamolarimiz junub va aydar Qur'on tilovat qilishni maqsad qilmasdan uloqqa minganda subhanallazi sakhkhara lana haza va ma kunna lahu muqrinin. Ya'ni bizga buni bo'ysundirib bergan zot pokdir, biz uning qadri emas edik degan oyatni o'qisa, duoda Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azabannar. Ya'ni ey Rabbimiz bizga dunyoda yaxshilik ato qilgan, oxiratda ham yaxshilik ato qilgan, bizni do'zax azobidan saqlagan degan oyatni o'qisa durust bo'ladi degan. Imomul Haramayn al-Juvayni mundaq deydi: Agar junub kishi tilovat niyatida bismillah yoki alhamdulillah desa gunohkor bo'ladi. Zikr qilishni niyat qilgan bo'lsa gunohkor bo'lmaydi. Ash-shaykh va ash-shaykhatu farjumuhuma albatta deganga o'xshash tilovat qilinishi amaldan qilgan oyatlarni o'qisa joiz bo'ladi. Qur'on o'qish uchun tayammum qilish. Junub yoki aydar ayol suv topolmagan vaqtda tayammum qilib o'qisa, Qur'on o'qisa, namoz o'qisa va boshqa ishlarni qilsa bo'ladi. Tahorat sunsa, tahoratsiz namoz o'qishi harom bo'ladi. Lekin Qur'on o'qish, masjidda o'tirish qatorliq tahoratsiz kishiga harom bo'lmaydigan ishlar harom bo'lmaydi. Bu xuddi junub odamning g'usl qilib to'lib tahorat sundirganiga o'xshaydi. Bu kishilar sababini so'rashadigan va hayron bo'lgan holda junub kishi namoz o'qisa bo'lmagan turishliq, Qur'on o'qisa va masjidda zo'riyatsiz o'tirish bo'lamdi. Bu masala qanday tushunamiz deb so'raydigan masalalarning biridir. Ularga javobimiz shuki, bu masalani biz yuqorida bayon qilgandek tushunamiz. Munosabatlik yana bir masala shuki, junub kishining yurt ichida turib tayammum qilishi bilan safarda tayammum qilish orasida farq yo'q. Ba'zi Shafiy olimlari junub kishi yurt ichida tayammum qilsa namoz o'qisa bo'ladi, ammo namozdan keyin Qur'on o'qisa yoki masjidda o'tirib bo'lmaydi deydi. To'g'risi, biz ilgari deb o'tgandek, namozdan keyin Qur'on o'qisa va masjidda o'tirsa bo'ladi. Tayammum qilib namoz o'qigan va Qur'on o'qigandan keyin suv topa olsa g'usl qilish lozim. Junub yoki aydar suv topolmay tayammum qilib namoz yoki Qur'on o'qigan bo'lsa, ondan keyin tahorat sunganlik uchun yoki yana bir farz namoz o'qish uchun yoki boshqa sabablar tufayli yana tayammum qilmoqchi bo'lsa, Shafiy mazhabidagi kuchli qarashga asoslanganda uning Qur'on o'qishi harom bo'lmaydi. Ba'zi Shafiy ulamolari Qur'on o'qish durust bo'lmaydi degan, lekin avvalgisi Shafiy mazhabining mashhur qarashidir. Ammo junub kishi suvmi, tuproqmi topolmasa, namoz vaqtining hurmatini qilish uchun holiga yarasha namoz o'qiydi. Uning namozning sirtida Qur'on o'qishi, namozning ichida Fatihani ortiq qiraat qilishi harom bo'ladi. Junubga Fatiha o'qish harommi? Bu masalada ikki xil qarash mavjud. Kuchli to'g'ri qarash harom bo'lmaydi, balki vojib bo'ladi. Chunki Fatihasiz namoz o'qish durust bo'lmaydi. Junub bo'lganda zaruriyat yuzidan namoz o'qish durust bo'lgandek, namozda Fatihadan ortiq qiraat qilishmi durust bo'ladi. Ikkinchi xil qarash, Fatihadan ortiq qiraat qilish durust bo'lmaydi. U Qur'ondan hech narsani yodqa bilmaydigan, namozda qiraat qila olmaydiganlar o'qiydigan zikrlarni o'qiydi. Chunki g'usl qilg'ili suv, tayammum qilg'ili tuproq topolmagan bu junub kishi shar'iy jihatdan ojiz hisoblangancha, haqiqiy ojiz kishiga o'xshash muomala qilinadi. To'g'risi, avvalgi qarashdir. Men yuqorida zarur bo'lgan fiqh masalalarga qisqa ishorat qilib o'tdim. Tafsiliy bilmoqchi bo'lsangiz, fiqh kitoblariga murojaat qiling. Qur'on o'qiydigan o'rinlar to'g'risida. Qur'onni maqsad aylangan pokiz yerda o'qish mustahab. Bir qism ulamolar Qur'onni masjidda o'qish mustahab deb qaragan. Chunki masjid pokiza ham ulug' yer bo'lib qolmay, masjidda Qur'on o'qiganda yana e'tikofning fazilatini qo'lga keltirgili bo'ladi. Shuning uchun masjidda o'tirgan kishi oz o'ltirsin yoki ko'p o'ltirsin, masjidga kirgan aman e'tikofni niyat qilishi lozim.
Bu kishilar diqqat qilmayotgan, ahamiyat berishga, kishilar orasida tarqatishga, kichik bolalarmi, avom fuqarolarni bilishga tegishli adabdir. Munchida Qur'on o'qishning makruh yoki emasligida salaf ulamolari orasida o'xshagan qarashlar mavjud. Bizning Shafiy ulamolarimiz makruh emas deb qaraydi. Bu qarashni katta imom ekanligiga hamma birlikda kelgan imom Abu Bakr ibn Munzir Al-Ishraf nomli kitobida Ibrohim Naxai va imom Malikdan naql qilgan. Bu ham katta tabiin atanomga qarshidir. Yana bir qism salaf olimlari makruh deb qaragan. Ularning ichida Ali radhiyallohu anhu bor. Bu qarashni Ibn Abi Davud Ali radhiyallohu anhu da rivoyat qilgan. Ibn Munzir, Abu Wa'il, Shaqiq ibn Salama, Sha'bi, Hasan Basri, Makhul, Qabisa, Ibn Zubayb qatorliqlar tabiinlarning makruh deb qaraydiganligini rivoyat qilgan. Biz Ibrohim Naxaydan shunday rivoyat qilgan. Shafiy ulamolari Imom Abu Hanifaning makruh deb qaraydiganligini rivoyat qilgan. Alloh ularning hammasidan rozi bo'lsin. Sha'bi rahimahulloh mundaq deydi: 3 o'rinda Qur'on o'qish makruhdir. Ular muncha, xala, mengatgan tugman. Abu Maysara rahimahulloh mundaq deydi: Alloh pak o'rindala yod etiladi. Alloh to'g'risini eng yaxshi bilguchidir. Yo'lda Qur'on o'qish masalasiga kelsak, diqqati bo'linib ketmasa joiz, makruh emas. Agar diqqati bo'linib ketsa makruhdir. Bu payg'ambar alayhissalomning mugirak bosgan kishini xato o'qib söylashdan ansirganlik uchun Qur'on o'qishdan to'sqanligiga o'xshaydi. Ibn Abi Davudning rivoyat qilishicha, Abu Darda radhiyallohu anhu yo'lda ketib o'tib Qur'on o'qiydi. Umar ibn Abdulaziz rahimahullohning yo'lda Qur'on o'qish qilganligi rivoyat qilinadi. Ibn Abi Davudning sahih sanad bilan rivoyat qilishicha, Ibn Vahb mundaq deydi: Men İmam Malik'ten bir adam kişinin ahirət namaz oquyatqan sura ayaqlaşqı az qalğanda namazni axirlaşdırıb məscidga maqam bolsa qandaq qılады deb sorasam, u yolda Qur'on o'qishning durust bo'lganligini bilmayman dedi va yolda Qur'on o'qishni yomon ko'rdi. Mana bu İmam Malik radhiyallohu anhudan kelgan sahih sanadli rivoyat. Qur'on o'qiganda qiblaga oldini qilish va o'ltirishning usuli. Namazning sirtida qiblaga oldini qilib Qur'on o'qish mustahab. Hadisda mundaq deyilgan: So'rinlarning eng yaxshisi qiblaga qarab o'ltirilgan so'rindir. Qur'on tilovat qiluvchi kamtarlik, ig'ir besiqlik bilan yerga qarab muallimning oldida o'ltirgandek tavazu adab bilan o'ltirib Qur'on o'qiydi. Bu eng mukammal o'ltirish shaklidir. O'rib turib, yetib turib, boshqalar turib o'qsimi bo'ladi va savobga erishadi. Lekin avvalgisiga yetmaydi. Alloh taolo buni qilgan. Şübhəsizki osmonlarning va zaminlarning yaratilishida, kecha bilan kunduzning navbatlashib turishida aql egalari uchun albatta ro'shan dalillar bor. Ular o'rib turgandimi, o'ltirgandimi, yotgandimi Allohni eslab turadi. Imom Buxoriy bilan Muslim rivoyat qilgan sahih hadisda Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi: Mening ayzim kelib turgan chaqlardimi payg'ambar alayhissalom maydam yo'linib turib Qur'on o'qiydi. Yana bir rivoyatda beshini quchqumi qo'yib turib Qur'on o'qiydi degan. Abu Musa Ashari radhiyallohu anhu mundaq deydi: Men namozdimi, ko'rpida yetibmi Qur'on o'qiyman. Yana Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi: Men Qur'ondan kunlik o'qiydigan vazifamni karvatda yetibmi o'qiyveraman. Bismillahirrohmanirrohim. Qorilarning adab qoidalari. Qur'on o'qishdan burun shaytondan panoh tilashning mustahabligi. Qur'on o'qimoqchi bo'lgan kishi Qur'on o'qishni boshlashdan burun A'udhu billahi minash shaytonir rojim deb shaytondan panoh tilaydi. Bu ko'pchilik ulamolarning qarshidir. Ba'zi salaf olimlari buni tilovatdan keyin deydi degan va bu so'zga Faiza qara'tal Qur'ana fasta'iz billahi minash shaytonir rojim, ya'ni sen Qur'on o'qisang, qo'g'landi shaytonning vasvasasidan Allohga sig'inib panoh tilagan degan oyatni dalil qilgan. Lekin ko'pincha ulamolar Qur'on o'qisang degan so'zning ma'nosini Qur'on o'qimoqchi bo'lsang degan bo'ladi deb qaraydi. Shaytondan panoh tilashning shakli bo'lsa, biz yuqorida so'zlab o'tganimizdek A'udhu billahi minash shaytonir rojim deb panoh tilashdir. Bir qism salaf ulamolari A'udhu billahi samiil alim minash shaytonir rojim deb shaytondan panoh tilaydi. Bundoq desam bo'ladi, lekin avvalgisi afzaldir. Har bir Qur'on tilovat qiluvchining namozda bo'lsin yoki namozning sirtida bo'lsin, A'udhu billahi minash shaytonir rojim ni o'qishi mustahab, vojib emas. Shafiy mazhabidagi kuchli qarashga asoslanganda namozning har bir rakatida A'udhu billahi minash shaytonir rojim deyish mustahabdir. Yana bir qarash bo'lsa, birinchi rakatda mustahab, agar birinchi rakatda demagan bo'lsa, ikkinchi rakatda deydi. Kuchli qarash jinoza namozining birinchi rakatida A'udhu billahi minash shaytonir rojim deyish mustahabdir. Har bir surani o'qishdan burun Bismillahirrohmanirrohim deyish to'g'risida. Qur'on o'quvchi Tavba surasidan boshqa har bir surani o'qishdan burun Bismillahirrohmanirrohim deyishga odatlanish kerak. Chunki ko'pchilik ulamolar mundaq degan:
Bismillah Qur'onning bir oyati. Shuning uchun Tavba surasidan boshqa surlarning oldiga yozilgan. Har suraning avvalida Bismillahni o'qisa Qur'onni yoki surani shaksiz tamom qilgan bo'ladi. Agar uni o'qimasa Qur'onning bir qismini tark etgan bo'ladi. Agar Qur'onni ma'lum sura yoki parlarni o'qib bo'lsa, ma'lum miqdorda moddiy mukofot beriladigan vazifa shaklda o'qigan bo'lsa, mukofotning o'ziga halol bo'lishi uchun Bismillahni deyishga texnik ahamiyat berish kerak. Chunki uni tark etsa, Bismillah har suraning tunji oyati deb qaraydigan kishilarning nazarida mukofotni olishga xavfli bo'lmaydi. Bu diqqat qilishga va boshqalarga tarqatib qo'yish tegishlik muhim va nozik masaladir. Qur'on o'qiganda ma'nosini tafakkur qilib xushu bilan o'qish. Qur'on o'qigan kishi xushu va tafakkur bilan o'qisin. Qur'onni xushu va tafakkur bilan o'qish kerakligining dalillarini sanab tugatib bo'lmaydi. U dalillar mashhur bo'lganligi uchun so'zlab yurish ojizsiz. Tafakkur va xushu Qur'on o'qishning maqsadi va Qur'on o'qishga qo'yilgan talabdir. Qalblar uningda huzur oladi va yuriydi. Qalblar uningda huzur oladi va yuriydi. Alloh mundoq degan: "Afala yatadabbarunal Qur'an?" Ya'ni ular Qur'onni tafakkur qilmamdi? Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyatadabbaru ayatihi va liyatazakkaru ulul albab. Ya'ni Qur'on ularning oyatlarini tafakkur qilishlari uchun, aql egalarining vaznasat elishlari uchun biz sana nozil qilgan muborak kitobdir. Bu vaqtdagi hadislar va salaflarning so'zlari nihoyat ko'p va mashhurdir. Salaflardan bir turkum kishilar kechilarni bir oyatni tafakkur qilgan holda takror o'qib o'tkazatdi. Ulardan nurg'unlari Qur'on o'qisa, o'shidan ketadi. Ularning ichida Qur'on o'qib vafot bo'lganlar bo'lgan. Ba'zi ibn Hakim mundoq deydi: Katta tabin Zurara ibn Abi Awfa radhiyallohu anhu kishilarga bomdod namozida imom bo'lib namoz o'qitib, "Fa iza nuqira fin naqur fazalika yawma idin yawmun asir." Ya'ni sur chelingan vaqt u qiyin kundir degan oyat kelganda vafot bo'lib yiqilib tushgan. Men uni ko'targan kishilar qatorida bor edim. Abul Qasim Junayd rahimahullohning rivoyat qilishicha, Shomning tutiyasi hisoblangan Ahmad ibn Abul Havari radhiyallohu anhu yanında Qur'on o'qilsa, ingrab o'shidan ketadi. Ibn Abi Davud mundoq deydi: Qasim ibn Osman al-Ju'i rahimahulloh Ahmad ibn al-Havarining bu ishini ayiblaydi. Al-Ju'i bo'lsa, Dimashqning fazilatli muhaddislaridan biri bo'lib, Ahmad ibn Abul Havaridan fazilat jihatda ustun edi. Ibn Abi Davud uning bu ishini Javaz Qays ibn Abtar qatorliqlarni to'g'ri ko'rmagan degan. Meningcha to'g'risi yasalmalik qilib shunday qilgan kishilardan boshqalarni ayblamaslik lozim. Alloh eng yaxshisini bilguchidir. Ma'rifat va qobiliyat sohibi bo'lgan Said Ibrohim al-Xavvas radhiyallohu anhu mundoq deydi: Qalbning davosi 5 tur. Birinchisi ma'nosini tafakkur qilib o'qish. Ikkinchisi qo'rsoqni bo'sh qo'yish, ya'ni och tutish. Uchinchisi kechada qiyomda turish. To'rtinchisi saharlarda Allohga yalvorish. Beshinchisi salihlar bilan hamsuhbat bo'lish. Ma'nosini tafakkur qilish uchun bir oyatni takrorlashning mustahabligi. Biz ilgirki paragrafda Qur'onning ma'nosini tafakkur qilishga ilhomlantirish, tafakkur qiladigan o'rinlar va salaflarning ish izlari qatorliqlar haqida so'zlab o'tgan edik. Biz Abu Zar radhiyallohu anhudan sanadi bilan rivoyat qilamizki, u mundoq deydi: Payg'ambar alayhissalom bir kisi "In tu'azzibhum fa innahum ibaduk", ya'ni agar ularga azob qilsang, ular sening bandalaringdir degan oyatni tong atqich takrorlab chiqqan edi. Tamim ad-Dari radhiyallohu anhu "Am hasiballazina ijtarahu as-sayyi'ati an naj'alahum kallazina amanu wa amilus solihat", ya'ni yomon ish qilganlar, ya'ni gunohkor kuffarlar bizni o'zlarini iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar bilan o'xshash qiladi deb o'ylamdi degan oyatni tong atqich takrorlagan edi. Abbad ibn Amza rahimahulloh mundoq deydi: Aisha radhiyallohu anhaning yoniga kelsam, "Famanallohu alayna va waqana azabas-samum", ya'ni Alloh bizga marhamat qildi, bizni zaharlik azobdan saqladi degan oyatni o'qiyotgan ekan. Oyatni o'qib bo'lib to'xtab, oyatni takrorlashga va duo qilishga boshladi. Men saqlab bo'lolmay bozorga berib ishlarimni tugatib qaytib kelsam, u yana shu oyatni takrorlayotgan va duo qilayotgan ekan. Bu vaqalik Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilingan. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu "Rabbi zidni ilma", ya'ni "Ey Parvardigorim, ilmimni ziyoda qilgin" degan oyatni qayt o'qigan edi. Said ibn Jubayr radhiyallohu anhu "Vattaqu yawman turja'una fihi ila Alloh", ya'ni
Sizlar Allohning dargohiga qaytarilgan kundan qo'rqinglar. فسوف يعلمون إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون. Yani ular uzunga qalmay inkar qilganlarning oqibatini bilib qoladi. U chaqda, ya'ni dozoqqa kirganda ularning bo'yinlarida taqoqlar va zanjirlar bo'ladi. Va ma gharraka bi robbikal karim. Yani seni marhamatlik Parvardigoringga osiylik qilish nima oldi degan oyatlarni takror o'qiydi. Dahak لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل. Yani ularni üstüdünmü qatmuqat o't, astidinmi qatmuqat o't urib oladi degan oyatni tilovat qilib, tong sariga qadar to'xtamay takrorlaydi. Qur'onni yig'lab turib o'qish to'g'risida. İlgirki ikki paragrafda salaf solihlarning Qur'on o'qiganda yig'lashga sabab bo'ladigan ba'zi voqeliklarni so'zlab o'tdik. Qur'on o'qiganda yig'lash arif, Allohning haqiqiy tanuvchilarining sifati va Allohning solih bandalarining belgisidir. Alloh taolo bunday deydi: "Va yaxirruna lil azqani yabkuna va yaziduhum khushu'a." Yani ular yig'ilgan holda sajda qilishga yiqiladi. Qur'onni anglash bilan ular Allohga tehmiya yilinadi. Bu vaqtda kelgan hadis va salaf solihlarning ish izlari nihoyat ko'p. Biz misol sifatida az bir qismini ishorat qilib o'tamiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan bunday kelgan: Qur'onni yig'lab turib o'qinglar. Agar yig'i kelmasa, zo'r-zo'r yig'langlar. Umar radhiyallohu anhu kishilarga bunday namoz o'qib berdi. Namozda Yusuf surasini o'qib, yoshlari o'qirak so'nkiga yiqib tushgidek darajada yig'lab ketdi. Yana bir rivoyatda Umar radhiyallohu anhuning xuftan namozida shunday qilganligi rivoyat qilindi. Bu Ömer radhiyallohu anhuning qayta-qayta shunday qilganligini bildiradi. Yana bir rivoyatda Ömer radhiyallohu anhu yig'ladi. Uning yig'isini hatto oxirgi sattiklarni angladi deyilgan. Abu Raja rahimahulloh bunday deydi: "Men Ibn Abbos radhiyallohu anhuning yig'lig'idan ko'zlarining ostida qurib ketgan bo'qqushdek iz qolganligini ko'rganman." Yana Abu Salih rahimahulloh bunday deydi: Yamanlik bir top kishilar Abu Bakr radhiyallohu anhuning yoniga keldi. Sahabelar ularga Qur'on o'rgatsa, ular yig'lashga boshladi. Abu Bakr radhiyallohu anhu bizmi shunday yig'laydik dedi. Hisham rahimahulloh bunday deydi: "Men Muhammad ibn Sirinning namozda turib yig'layotganligini anglab qolgandim." Salaf solihlarning bu mazmundagi ish izlarini sanab tugatgili bo'lmaydi. Shuning uchun biz mushunchilik ko'rsatish va vaqtlantirish bilan bo'ldi qilamiz. Imom Abu Amidi G'azzali bunday deydi: Qur'on o'qib yoki anglatib yig'lash mustahab. Uningga erishishning yo'li Qur'ondagi kuchli tahdid va ogohlantirishlarni, va'da va majburiyatlarni, o'zining bu jihatdagi kamchiliklarini o'ylab, qalbda g'am qayg'u paydo qilishdir. Bularni o'ylabmi Allohning yaqin bandalarga paydo bo'lgandek g'am qayg'u va yig'i paydo bo'lmasa, uningdan mahrum qolganlikka yig'lasin. Chunki bu qayg'u olmaslik va yig'lay olmaslik eng cho'ng musibatdir. Bismillahirrahmanirrahim. Qarilarning adab qoidalari. Qur'onni tartil qilib o'qishning mustahabligi. Qur'on o'quvchi Qur'onni tartil bilan, ya'ni dona-dona ochiq o'qishi lozim. Ulamolar Qur'onni tartil bilan o'qishning mustahabligiga birlikka kelgan. Alloh taolo bunday deydi: "Varattilil Qur'ana tartila", ya'ni Qur'onni tartil bilan, ya'ni dona-dona ochiq o'qing. Ummu Salama radhiyallohu anha Payg'ambar alayhissalomning qiroatini dana-dana ochiq qiroat edi deb sifatlaganligi sahih hadisda kelgan. Bu hadisni Abu Davud, Tirmizi va Nasoiylar rivoyat qilgan. Tirmizi hasan sahih degan. Abdullah ibn Mughaffal radhiyallohu anhu bunday deydi: "Men Payg'ambar alayhissalomning Makka fath qilingan kuni tugisining ustida o'tirib Fatih surasini illa qiroat qilib o'qiganligini ko'rgan." Bu hadisni Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Ibn Abbas radhiyallohu anhu bunday deydi: Qur'onni tartilsiz to'liq bir tamom qilganimdan bir surani tartil bilan o'qiganim menga sevimliroqdir. Mujohiddan biraylar namozda Baqara va Al-Imron suralarini o'qidi. Yana biri Baqara surasini o'qidi. Valanki ularning namoz o'qish ketgan vaqt o'xshash. Ruku sajdalari va o'ltirishlarimi o'xshash. Bu ikkisidan qaysining qilgani afzal deb so'ralganda, u Baqara surasini o'qiganning afzal deb javob bergan. Qur'onni haddan ziyada tez o'qishmi cheklangan. Sahih xabarda bir kishi Ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning yoniga kelib,
Men mufassal bo'lgan so'zlarning Hujurat surasidan boshlab Qur'onning oxirigacha hammasini bir rakatda o'qiyman deganida Ibn Mas'ud uningga she'r o'qigandek o'qiydi ekansan-da. Shundoq kishilar borki, ular Qur'onni o'qiydi, lekin Qur'on ularning bo'g'izlaridan o'tmaydi. Ya'ni dillariga ta'sir qilmaydi. Qur'on qalbga ta'sir qilsa va dilga o'rnasa, undan manfaat qiladi dedi. Buni Buxoriy va Muslimlar rivoyat qilgan. Bu Muslimning rivoyatlarining biri. Ulamolar ma'nosini tafakkur qilish va boshqa sabablar tufayli Qur'onni tartil bilan o'qish mustahab. Shuning uchun Qur'onning ma'nosini tushunmaydigan ajamlarning Qur'onni tartil bilan o'qishi mustahabdir. Chunki tartil bilan o'qish Qur'onni ulug'laganlik va hurmatlaganlikdir. Qalbga texim ta'sir qiluvchidir degan. Mazmunga qarab munosabatli oyatlarni o'qiganda tasbih aytish, panohlik tilash va duo qilishning mustahabligi. Qur'on o'quvchi rahmat oyatini o'qisa Allohning fazlidan tilashi, azob oyatini o'qisa Allohumma inni as'alukal afiya. Ey Alloh, aman isilik tilayman. Yoki as'aluka min kulli makruh. Jimi yomonliklardan aman qilishingni tilayman deb yomonliklardan yoki azobdan panoh tilashi, Allohning poklash oyatlaridan o'tsa subhanalloh, subhanahu va taala, Allah ayib nuqsalardan pokdir va buyukdir deb yoki tabarak va taala, Allah ulug' va buyukdir deb yoki jallat azmatu rabbina, Parvardigorimiz bak buyukdir deb Allohni ulug'lashi mustahabdir. Sahih hadisda Uzayfa radhiyallohu anhu mundaq deydi: Men bir kechasi payg'ambar alayhissalom bilan birga namoz o'qidim. U Baqara surasini boshladi. Rasululloh 100 oyat o'qib ruku qiladi deb o'yladim, ammo ruku qilmadi. Baqarani tugatib bo'lganda men endi ruku qiladi deb o'ylasam, uningdan o'tib Nisa surasini o'qib tugatdi. Ondan keyin Al-Imron surasini o'qib tugatdi. Payg'ambar alayhissalom oyatlarni oldirmay tartil bilan o'qiydi. Tasbihga munosabatli oyatlar o'tsa tasbih aytadi. Tilashga munosabatli oyatlar o'tsa Allohning fazlidan tilaydi. Panohlik tilashga munosabatli oyatlar o'tsa panoh tilaydi. Buni Imom Muslim Sahihda rivoyat qilgan. U vaqtlarda Nisa surasi rad tartibda Al-Imron surasining oldida deydi. Shafiy ustozlarimiz Allohga iltijo qilish, panoh tilash va tasbih aytishlar namozning ishida bo'lsin yoki sirtida bo'lsin, imom bo'lsin yoki iqtido qiluvchi bo'lsin yoki yolg'iz namoz o'quvchi bo'lsin, har bir Qur'on o'quvchi uchun o'xshashli mustahabdir. Chunki bular duodir. Barliq kishilarning Fatihadan keyin amin deyishi mustahab bo'lgandek, bu ishlarmi ularning hammasiga mustahabdir deydi. Biz so'zlab o'tgan Qur'on o'qiganda iltijo qilish, panoh tilash mustahab degan qarash bo'lsa, Imom Shafiy va ko'pchilik ulamolarning qarshidir. Imom Abu Hanifa rahimahulloh mustahab emas, balki namoz makruh deb qaraydi. To'g'risi, ko'pchilik ulamolarning qarshidir. Ilgari bayon qilgan dalillarimiz buning shohiddir. Beparvo qarilardan sodir bo'lgan ba'zi savalliklardan saqlanish. Ahamiyat berishga, diqqat qilishga tegishli ishlarning biri, ba'zi beparvo qarilar salqarawatgan ishlardan saqlanish, Qur'onning hurmatini qilishdir. Misol sifatida bulardan bir qanchasini so'zlab o'tamiz. Birinchi, Qur'on o'qitib kulish, varan-surun qilish va zaruriyatsiz gap qilishdan saqlanish. Qur'on o'quvchi Allohning va iza quri'al Qur'anu fastami'u lahu fa ansitu la'allakum turhamun. Ya'ni Allohning rahmatiga erishishinglar uchun Qur'on o'qilgan chog'da uni diqqat bilan va jim turib anglanglar. Ya'ni so'z qilmanglar degan buyruqqa amal qilsin va Ibn Umar radhiyallohu anhuni o'ziga ulgu qilsin. Ibn Umar radhiyallohu anhu Qur'on o'qilsa, o'zi o'qimoqchi bo'lsa, surlarni o'qib tugatmasa gap qilmaydi. Bu hadisni Ibn Abi Davud rivoyat qilgan. Imom Buxoriy bu hadisni o'zining Sahih Buxoriy nomli kitobining tafsir bo'limida rivoyat qilib, oxirida Ibn Umar radhiyallohu anhu Qur'on o'qishdan bekor bo'lmoqchi gap qilmaydi degan. Ikkinchi, qo'l va boshqa narsalarni o'ynashdan saqlanish. Chunki u Rabbi bilan sirdishyotidi. Undoq bo'lgan ekan, Rabbining oldida behuda ishlarni qilmaslik lozim. Uchinchi, zihnini chasadigan narsalarga qaramaslik, bo'libmi nomahramlarga tikilib qaramaslik. Alloh taolo qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, ya'ni mu'min erlarga aytganki, nomahramlarga tikilib qaramasin degan. Hattoki Shafiy ulamolari qizi, onasi degandek mahramlarga mo shahvat nazari bilan qarash harom degan. Ammo so'z setiq, ilm berim, davolash, ta'lim tarbiya degandek ehtiyojli ishlarda qarash joiz. Lekin qarash ehtiyojga qarab bo'lishi zurriyatsiz davomli qaramaslik lozim. Shuningdek, muallimmo ta'siri zo'r bo'lsa qarasa bo'ladi. Alloh taolo eng yaxshin bilguvchidir. Qiroat so'ridan hozir bo'lgan kishilar shuningga o'xshash yomon ishlarni ko'rsa qo'ldan kelishi to'sishi, qo'li bilan tutishga qodir bo'la olsa qo'li bilan tutishga qodir bo'la olmasa ig'zi bilan to'sishi,
Agar uning qadri bo'lmasa, ko'nglida bo'lsa-mu, qarshi turishi lozim. Qur'onni arab tilidan boshqa tilda o'qishning hukmi. Arab tilini yaxshi bilsin yoki bilmasin, namozda bo'lsin yoki bo'lmasin, Qur'onni arab tilidan boshqa tilda o'qish joiz bo'lmaydi. Agar namozda boshqa tilda o'qigan bo'lsa, namoz ado bo'lmaydi. Bu bizning Şafiylarning va Imom Malik, Ahmad, Davud, Abu Bakr ibn Munzir qatorliqlarning qarshidir. Abu Hanifa rahimahulloh arab tilidan boshqa tilda o'qish joiz. Uning bilan namozim ado bo'ladi deydi. Abu Yusuf va Imom Muhammad rahimahullohlar boshqa tilda o'qish arab tilini yaxshi bilmaydigan kishi uchun durust, yaxshi biladigan kishi uchun durust emas deb qaraydi. Mutawatir va shaz mashhur bo'lgan qiroatlar bilan Qur'on o'qishning hukmi. Qur'onni birlikka kelgan 7 xil qiroat bilan o'qish durust. 7 xil qiroatdan boshqa qiroatlar va 7 qoridan naql qilingan shaz rivoyatlar bo'yicha o'qish durust emas. Alloh xolisa 7-bobda Qur'onni shaz qiroatlar bilan o'qigan va o'qitgan kishini faqihlarning tavba qilishga buyurishga birlikka kelganligini bayon qilamiz. Bizning Shafiy ustozlarimiz va boshqa olimlar bilib turib namozni shaz qiroat bilan o'qigan bo'lsa, namoz bo'lmaydi. Agar bilmay o'qigan bo'lsa, namoz buzilmaydi, lekin qiroat hisoblanmaydi deydi. Imom Ibn Abdulbaz shaz qiroat bilan Qur'on o'qishning va shaz qiroat bilan namoz o'qigan kishining keyin namoz o'qishning durust emasligiga butun musulmonlarning birlikka kelganligini naql qilgan. Ulamolar shaz qiroat ekanligini va shaz qiroat bilan o'qishning durust emasligini bilmay o'qib solgan kishiga buning xato ekanligini ta'lim beriladi. Agar qayta o'qigan bo'lsa yoki bilib turib o'qigan bo'lsa, bunda o'qishdan yangan qadar qattiq jazolanadi va uni to'sishga qodir bo'lgan har qanday kishining to'sishi, cheklashi vojib bo'ladi deydi. Bir qiroatdan yana bir qiroatga o'tkazishning hukmi. Qari qiroatni mashhur bir qiroat bilan boshlagan bo'lsa, oyatlar ma'ni jihatdan bir-biriga bog'lanishli bo'lgan taqdirda boshlagan qiroat bilan o'qiyverish lozim. Ma'ni jihatdan bog'lanishli oyatlar oyoqlashgandan keyin 7 xil qiroatdan xohlagan biriga o'tkazib o'qisa mayli, ammo shu so'rinda dastlab boshlagan qiroat bilan o'qivergani yaxshi. Qur'onni suralarning tartibi bo'yicha o'qish. Ulamolar tanlangan qarash shuki, Qur'onni namozda bo'lsin yoki namozning sirtida bo'lsin, suralarning tartibi bo'yicha avval Fatiha, ondan Baqara, ondan Al-Imron bo'yicha o'qish kerak deydi. Hatto ba'zi Shafiy ulamolari agar birinchi rakatda Qul a'uzu bi robbin nas o'qigan bo'lsa, ikkinchi rakatda Fatihadan keyin Baqarani boshlaydi deydi. Yana ba'zi Shafiy ulamolari bir surani o'qib tugatsa, uning keyindan keladigan surani o'qish mustahab deb qaraydi. Buning dalili Qur'on Karimning hozirgidek tartibda rastlanishida ma'lum hikmat bor. Shuning uchun juma kuni bomdod namozining birinchi rakatida Sajda surasini, ikkinchi rakatida Inson surasini, Hayit namozining birinchi rakatida Qaf surasini, ikkinchi rakatida Qamar surasini, bomdodning sunnatining birinchi rakatida Kafirun surasini, ikkinchi rakatida Ixlos surasini, vitrning birinchi rakatida A'la surasini, ikkinchi rakatida Kafirun surasini, uchinchi rakatida Ixlos, Falaq, Nas surasini o'qish degandek ayrim dalil kelganlardan boshqa suralarda shu hikmatga rioya qilib tartibli o'qish lozim. Navoda tartib qilib bir surani o'qib bo'lib, uningga ergashib kelgan surani o'qimay boshqa sura o'qigan bo'lsa, yoki bir surani o'qib bo'lib, rad tartibda uningdan burun kelgan surani o'qigan bo'lsa, bu durust. Bu vaqtda nurg'on naslar kelgan. Umar roziyallohu anhu bomdod namozining birinchi rakatida Kaf surasini, ikkinchi rakatida Yusuf surasini o'qigan. Bir bilik ulamolar Qur'on Karimning tartibiga xilof holda o'qishni makruh deb qaragan. Ibn Abi Davud Hasan radhiyallohu anhuning Qur'on Karimni rad tartibiga xilof holda o'qishni makruh deb qaraydiganligini rivoyat qilgan. U yana sahih sanad bilan mundaq rivoyat qildi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuga faloni kishi Qur'onni suraning rad tartibiga rioya qilmay ta'tir o'qiydi ekan deilganda, u qalbi ta'tir kishi ekan degan. Ammo bir surani oxiridan beshga qarab o'qishga qat'iy bo'lmaydi. Chunki bundoq o'qganda Qur'on Karimning ba'zi mo'jizalari, uslublari va oyatlarining rad tartibiga hikmatlari yo'qolib ketib qoladi. Ibn Abi Davud Katstabin Ibrohim Naxai va Imom Malik rahimahullohlarning undoq o'qishni yomon ko'rganligi va Imom Malikning undoq o'qishni ayblab, bu cho'ng xatolik deganligini rivoyat qilgan. Kichik bolalarga Qur'onning oxirdagi so'zlardan beshga qarab o'qish yaxshi ish. U Qur'onni ta'tir o'qish qarori qilmaydi, chunki u boshqa kunlarda ayrim o'qiladigan qiroatlardir. Shundaqla bu xil o'gitish bolalarning Qur'onni yodlashini qulaylashtirdi. Alloh eng yaxshisini bilguchidir. Qur'on qarab o'qishning afzalligi. Qur'on qarab o'qish yodga o'qigandan afzal. Chunki Qur'onga qarashning o'zimi bir ibodat. Qur'on qarab o'qiganda Qur'on o'qish va Qur'onga qarashdan iborat ikki xil ibodat birlashgan bo'ladi. Bu Qozi Husayn va Abu Ahmad G'azzali qatorliq Shafiy ustozlarimizning va ko'plagan salaf ulamolarining qarshidir. Imom G'azzali Ihya Ulumuddin nomli kitobida ko'plagan sahobalarning Qur'onga qarab o'qiydiganligi, bir kunning Qur'onga qaramasdan o'tib ketishini yomon ko'rganligini naql qilgan.
İbn Abi Davud nurg'ulg'an salaflarning Qur'onga qarab o'qishini afzal deb qaraydiganligini rivoyat qilgan. Menmi bu vaqtda boshqa qarash borligini bilmayman. Navoda Qur'on o'qish shaxslarga qarab farqlanadi. Qur'on qarab o'qisimi, yodga o'qisimi xushu va tafakkur o'xshash bo'lgan kishi uchun Qur'on qarab o'qish afzal. Yodga o'qisa qarab o'qigandan texim yaxshi tafakkur qilib xushu bilan o'qiydigan kishi uchun yodga o'qish afzal deyilsa, bu yaxshi qarash bo'ladi. Salaflarning so'z va ish harakatlarini mushtarakada farqlantirib tushunish muvofiqdek ko'rinadi. Toplashib Qur'on o'qishning mustahabligi, jamoatchilikka Qur'on o'quvchilarning, tanishuvchilarning ularni Qur'on o'qish uchun to'plagan, Qur'on o'qish qiziqtirgan va taklif qilgan kishilarning fazilati. Shuni bilingki, to'plashib jamoat bo'lib Qur'on o'qish mustahabdir. Ochiq dalillar salaf va xalaflarning ilgirki va keyingilarning ish izlari buningga shohiddir. Abu Hurayra va Abu Said al-Khudri radhiyallohu anhular rivoyat qilgan sahih hadisda Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Qandaq bir qavm Alloh taolani zikr qilib yod etib o'ltiradi ekan, farishtalar ularning atrofiga jam bo'ladi. Ularni Alloh taolaning rahmati o'raydi. Alloh taolo ularga xotirjamlik ato qiladi va o'z huzuridagi farishtalarga ulardan mamnun bo'lganligini so'zlab berdi." Bu hadisni Tirmizi hasan sahih degan. Yana Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Qandaq bir qavm Alloh taolaning o'ylaridan, masjidlardan biriga yig'ilib, Qur'on tilovat qilsa va Qur'on ustida to'xtalib, uni o'zaro o'rgansa, Alloh taologa ularga xotirjamlik ato qiladi. Ularni Alloh taolaning rahmati o'raydi. Farishtalar ularning atrofiga jam bo'ladi. Alloh taolo huzuridagi farishtalarga ulardan mamnun bo'lganligini so'zlab berdi." Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Abu Davudning Buxoriy bilan Muslimning shartiga uyg'un, ya'ni sanad bilan rivoyat qilgan. Yana Muaviya radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Payg'ambar alayhissalom sahobalari jam bo'lgan bir so'rovga kelib, o'ltiribsizlarga deb so'radi. Sahobalar biz Alloh taolaning bizni islomga hidoyat qilganligi va bizga qilgan iltifotlari uchun Alloh taolani yod etib, hamd etib o'ltiribmiz deydi. Payg'ambar alayhissalom Jibril kelib, "Menga Alloh taolaning sizlar bilan farishtalarga paxlanat qilgan yetkizdi" dedi. Bu hadisni Imom Muslim, Tirmizi va Nasai rivoyat qilgan. Tirmizi hasan degan. Bu vaqtga kelgan hadislar nihoyat ko'p. Darimi sanad bilan rivoyat qiladi-ki, Ibn Abbas radhiyallohu anhuma mundaq deydi: "Kimki Allohning kitobidan biror oyat anglasa, u oyat u kishi uchun nur bo'ladi." Ibn Abi Davud mundaq deydi: Abu Darda radhiyallohu anhu bir to'p kishilarga Qur'ondan dars berdi. Ularning hammasi tang o'qiydi. Ibn Abi Davud yana yig'ilib Qur'on o'qishning fazilati haqida salaf va xalaflarning fazilatli kishilaridan va ilgirki qozilardan nurg'un rivoyatlarni keltirgan. Hasan ibn Atiyya bilan Imom Avzai ikkalan mundaq deydi: Dimashq masjidida tunji bo'lib to'plashib Qur'on o'qishni paydo qilgan kishi Hisham ibn Ismoildir. U Dimashqqa Abdulmalik ibn Marvanning yoniga kelgan edi. Ibn Abi Davud rivoyat qilgan Dahhak ibn Abdurrahmanning yig'ilib Qur'on o'qishni inkor qilib, "Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobalari bilan ko'rishgan, ularning hech birining bunday qilganligini anglabmi ko'rib maqman" deganligi va Ibn Vahibning "Men Malikqa tabilarning hammasi yig'ilib bir surani o'qib tamomlaganligini ko'rganmidim" desam, u unday o'qishni inkor qildi va unday o'qishni ayblab, ular unday qilmaydi, faqat biri yana biri o'qib berib tanishtirdi dedi deganligiga kelsak, ularning bu inkori salaf va xalaflarning ish izlariga va dalillarining taqozosi bo'lganligi uchun e'tibor qilinmaydi. Biz ilgari bayon qilgan yig'ilib Qur'on o'qishning mustahabligi kuchli qarashdir. Lekin yig'ilib Qur'on o'qishning shartlari bor. Biz bu shartlarni ilgari so'zlab o'tdik. Shu shartlarga rioya qilish lozim. Alloh taolo eng yaxshi bilguchidir. Ammo kishilarni Qur'on o'qish uchun to'plaganlarning fazilati haqida nurg'un hadislar kelgan. Masalan, Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Yaxshilikqa boshlab qo'yg'uchiga shu yaxshilikni qilgan kishiga o'xshash savob bo'ladi." Payg'ambar alayhissalom yana mundaq degan: "Allohning sen orqali bir kishini hidoyat qilishi sen uchun qizil tugundanmi yaxshidir." Alloh taolo mundaq degan: "Va ta'awanu 'alal birri vat taqwa", ya'ni o'zaro yaxshilik va taqvolikqa yordamlashinglar. Shaksizki, buningga kuch chiqargan kishilarning ajri haqiqatan cho'ngdir. Bismillahirrohmanirrohim. Qarilarning adab qoidalari. Qur'onni aylantirib o'qish. Aylantirib o'qish deganimiz bir to'p kishilarning yig'ilib bir kishi Qur'onning 10dan biri yoki bir par degandek ma'lum bo'lgan o'qib to'xtasa, yana bir kishining to'xtagan yeridan davom etib o'qishi, keyingisining yana 6 kishi to'xtagan yeridan davom etib o'qishini ko'rsatadi. Bu durust, yaxshi ishdir. Imom Malik rahimahulloh bu so'ralganda mayli deb javob bergan. Qur'onni ullik ovoz o'qish. Bu ahamiyat berish tegishli muhim temadir. Ma'lum bo'lganki, Qur'onni ullik ovoz o'qishning mustahabligi haqida Sahih Buxoriy va boshqa hadis kitoblarida nurg'un hadislar kelgan. Ichida past ovoz o'qishning mustahabligi haqida nurg'un dalillar kelgan. Biz bu dalillarning az bir qismini asli manbasini ko'rsatgan asos so'zlab o'tamiz.
İmam Gazali qadarlıq ulamalar aytidi. Bu vaqtki xilma-xil hadis və sahabelərinin işlərini cəmləşdirən yolu şu ki, pəs avaz oxuş riyadan yiroq. Shuning uchun riyodni ansirgan kishi pəs avaz o'qigani yaxshi. Agar riyodni ansirmasa, ullik avaz o'qish afzal. Chunki uni boshqalar anglashaqliq amaldan ko'proq bo'ladi. Boshqalarga ham foydasi yetadi. O'timlik manfaat o'timsiz manfaatdan afzaldir. Ullik o'qish o'quvchining qalbini uyg'otadi. Zihnini o'qigan oyatlarning ma'nosini tafakkur qilishga markazlashtiradi. Qur'onni butun diqqat bilan tingshaydi. Uyquni qochirdi. Texim tetiklashtirdi. Boshqa behuda uxlayotgan kishilarni uyg'otadi va ruhlantiradi. Mushu niyatlardan birasining ko'ngliga puksa ullik o'qish afzal. Agar hammasini niyat qilsa, aslab ajrga erishadi. Shuning uchun biz Qur'on qarab o'qish afzal deymiz. Mana bu masalaning hukmidir. Bu vaqtki hadislar nihoyat ko'p bo'lib, men bir qismini ishorat qilib o'tmoqchiman. Sahih hadisda Abu Hurayra radhiyallohu anhu mundoq deydi: "Men payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini anglagan edim. Alloh hech narsaga Qur'onni yaqinlik ovoz bilan ullik o'qigan payg'ambarga quloq solganda quloq solib boqmadi." Buni Imom Buxoriy va Muslimlar rivoyat qilgan. Alloh quloq soldi deganlik Allohning rozi bo'lganligi va qo'rqoqligi ishoratdir. Yana Abu Musa Ashari radhiyallohu anhu rivoyat qildiki, payg'ambar alayhissalom uningga Sami Davud alayhissalomning berilgan chiroyli ovozlardan biri ovoz berilgan ekan degan. Bu hadisni Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Muslimning yana bir rivoyatida payg'ambar alayhissalom navoda tungi kechning qiroatini anglayotgan chig'imda meni ko'rgan bo'lsang degan. Bu hadisni Imom Muslim yana Burayda ibn Abu al-Husayb radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan. Fazala ibn Ubayd radhiyallohu anhu mundoq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Alloh Qur'onni chiroyli ovoz bilan o'qigan kishiga xo'jayin nag'masi dedikiga quloq solgandikidan bakroq quloq soladi. Bu hadisni Ibn Majah rivoyat qilgan. Abu Musa Ashari radhiyallohu anhu yana mundoq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Men ashariylarning kechidagi ovozini so'nira olmayman. Garchi men ularning kunduzi tushgan o'rinlarini ko'rmasam-mu, kechasi Qur'on o'qishlaridan turayotgan joyini bilib olaman. Bu hadisni Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Bara ibn Azib radhiyallohu anhu mundoq degan: Qur'onni ovozinglar bilan zinatlanglar. Bu hadisni Abu Davud, Nasai va boshqalar rivoyat qilgan. Ibn Abu Davud Ali radhiyallohu anhu dan mundoq rivoyat qildi: Ali radhiyallohu anhu masjidda Qur'on o'qiyotgan kishilarning jarangliq ovozini anglab, ularga xushalik yer bo'lsin. Ular payg'ambar alayhisalom eng yaxshi ko'rgan ishlar edi degan. Qur'onni ullik ovoz o'qishning durustligini isbotlagan nurg'un hadislar bor. Bu vaqtki sahoba va tabi'larning so'z va ish harakatlarini sanab tugatib bo'lmaydi. Buni deb yurmasakmi, hamma kishi mashhurdir. Bularning hammasi riyo va mag'rurlik qatorliq nachar illatlar bilan sifatlanib qolishdan, razilliklarga tushib qolishdan xotirjam bo'la oladigan, boshqalarning namoziga daxl qilmaydigan kishilarga qaratilgan. Bu vaqtda bir qism salaflarning biz yuqorida bayon qilgan ishlardan saqlanish uchun ishida o'qishni tanlaganligini naql qilingan. Misol olsak, Amash mundoq deydi: Ibrohimning yoniga kirsam, u Qur'on o'qiyotgan ekan. Bir kishi kirishga ruxsat so'radi, u Qur'onni yo'lga qo'ydi va meni davomli Qur'on o'qiyotgan deb o'ylab qolmasin dedi. Abul Aliya mundoq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobalari bilan o'tirgan edim. Bir kishi men bugun kecha munchilik Qur'on o'qidim degan edi. Ular bu sening o'qigan Qur'oningdan olgan nisibangdir dedi. Uqba ibn Amr radhiyallohu anhuning bunu hadisi ular uchun dalil bo'laydi. U mundoq deydi: Men payg'ambar alayhisolamning mundoq deganligini anglagan edim. Qur'onni o'lik o'qigan kishi oshkora sayyi qilgan kishiga o'xshaydi. Tasavvur o'qigan kishi bo'lsa, yoshirin sayyi qilgan kishiga o'xshaydi. Bu hadisni Abu Davud, Nasai va Tirmiziy qatorliqlar rivoyat qilgan. Tirmiziy hasan hadis degan. Tirmiziy mundoq deydi: Bu deganlik Qur'onni pasavoz o'qish, o'lik ovoz o'qishdan afzal deganlikdir. Chunki yoshirin sadiqa oshkora sadiqadan afzal. U yana mundoq deydi: Ahli ilmlar buni kishi maxfiy amal qilganda mag'rurlikdan amin bo'la oladi. Chunki amal ibodatni maxfiy qilgan kishining mag'rurlik chiqib ketishidan oshkor qilgan kishidan ansirgandek ansirmasak bo'ladi deb tushundirdi. Meningcha, bularning hammasi bu paragrafning 5ida bayon qilingan tafsilot bilan birdaklik ega. Biz bu paragrafning 5ida Qur'onni o'lik o'qiganlik sababli ba'zi yomon ishlarga tushib qolishdan ansirsa, maxfiy o'qiydi. Agar ansirmasa, o'lik o'qish musahab degan edik. Agar to'plashib jamoat bilan Qur'on o'qigan bo'lsa, boshqalarga nafidalik uchun o'lik o'qish texnik musahab bo'ladi. Buningga ilgari bayon qilgan dalillarimiz ham shohiddir. Alloh eng yaxshisini bilguchidir. Qur'onni chiroyli ovoz o'qishning mustahabligi. Sahoba va tabi'inlardan boshlab ulardan keyingi har qaysi yurt ulamolari va musulmonlarning yo'lboshchilari Qur'onni chiroyli ovoz o'qishning mustahabligiga birlik kelgan. Ularning bu vaqtdagi so'z va ish harakatlari intayin mashhur. Buni ayrim naql qilib o'ldirishning o'rni yo'q. Bu vaqtdagi hadislarmi ammi xosga ma'lum. Biz oldingi paragrafda Qur'onni ovozinglar bilan zinatlanglar
Sağımı Davud aleyhisselam verilgan chiroyli ovozlardan bir ovoz berilgan ekan va Alloh Qur'onni chiroyli ovoz bilan o'qigan kishiga xo'jayin nag'mishi dedikiga quloq solgandan bakroq quloq soladi degan hadislarni bayon qilib o'tdik. Biz Qur'onni tartil bilan o'qish to'g'risida degan paragrafda Abdullah ibn Mug'affal radhiyallohu anhuning payg'ambar alayhissalom oldirmay uylik qiraat qildi degan hadisni ham so'zlab o'tgan edik. Said ibn Abi Waqqas va Abu Lubaba radhiyallohu anhular payg'ambar alayhissalomning bundoq deganligini rivoyat qildi. Qur'onni chiroyli ovoz o'qigan kishi bizdan emas. Bu hadisni Abu Davud Hasan darajasiga sanad bilan rivoyat qilgan. Said radhiyallohu anhuning sanadida hadisning asaliga ta'sir etmaydigan darajada azroq qarash o'xshamaslik bor. Bara ibn Azib radhiyallohu anhu bundoq deydi: "Men payg'ambar alayhissalomning xuftan namozida Tin surasini o'qiganligini anglagan. Men Rasulullohning ovoz chiroyli biror kishini ko'rib boqmadim." Bu hadisni Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Ulamolar o'qish bek so'zib qiraatdan chiqib ketmasa, Qur'onni chiroyli ovoz bilan o'qish mustahab bo'ladi. Agar bek so'zib harf qo'shib qo'ysa yoki harf chirib qo'ysa harom bo'ladi degan. Аңа sebep o'qish masalasida İmam Şafii rahimehullah bir o'rinda makruh desa, yana bir o'rinda makruh emas degan. İmam Şafii ustozlarimiz bu masalada ikki xil qarash yo'q, balki bu masala izohlashga muhtoj. Agar bek so'zib o'qib chekni eshib ketsa, makruh, undaq bo'lsa makruh emas degan. Qazi Kalan Mavridi o'zining Al-Avi nomli kitobida mundaq deydi: Naqshbandda qiraat qilish, Qur'on kalimalari xalqan narsa zirzava degandeklarni kirgizish yoki chiqarib o'tish, so'zib o'qilgan joylarni so'zmaslik yoki so'zmaydigan o'rinlarni so'zish, ba'zi kalimalar chiqmay qolgan yoki ma'nosi o'zgarib ketgan darajada bek so'zib o'qishlar orqali Qur'on kalimasining o'z qurilmasidan chiqarib o'tish qatorliqlar harom. Bundaq o'quvchi to'g'ri yo'ldan chiqib ketgan bo'ladi. Anglag'uvchimi gunohkor bo'ladi, chunki u Qur'onning tuz dağdan yo'ldan chiqib, agar bir yo'llarga kirib ketgan bo'ladi. Alloh taolo mundaq deydi: Qur'on arabchadir, egillikdan xolidir. Agar ağın Qur'on kelimelerini özgertib etmese ve tertibden dağından o'qishni daxlik qilmasa mubahdir. Chunki qari ahangga selib o'qish orqali Qur'onni texnik chiroyli o'qigan bo'ladi. Mana bu qazilarning so'zi. Harom qilingan ahang bilan Qur'on o'qish ba'zi nadan jahil shundaqda yig'lashlarda ve o'lim paytlarida Qur'on o'qiydigan, o'ziga zulm qilgan ahmoq kishilar giribtor bo'layotgan cho'ng musibetdir. Cho'ng musibatdir. Bu ochiq harom qilingan bidatdir. İmam Mavridi degandek buni anglag'uvchimi yo'qotishga va to'sishga qodir turib yo'qotmagan va to'smagan kishimi gunohkor bo'ladi. Men bu bidatni yo'qotishga keltirib baqdim. Alloh bu bidatni yo'qotishdan qo'ldan keladigan kishilarni bu bidatni yo'qotishga muvaffaq qilg'ay va u kishilarni o'z panohida saqlag'ay. İmam Şafii Muxtasarul Muzani degan kitobida mundaq deydi: Qaysi shaklda bo'lsin, ovozini go'zallashtirsa bo'ladi. Men eng yaxshi ko'rgan qiroat normal suratda g'amkin ovoz o'qilgan qiroatdir. Bu yerdagi normal surat bak so'zmasdan tuz o'qishdir. G'amkin ovoz o'qish deganlik ta'sirli o'qish deganlikdir. Ibn Abi Davud o'z sanadi bilan rivoyat qilishicha, Abu Hurayra radhiyallohu anhu iza shamsu kuwirat nemarsiya o'qigandek g'amkin ovoz o'qigan. Sunan Abu Davudda munaq kelgan. Ibn Abu Mulayka rahimahullohga agar ovoz chiroyli bo'lmasa qanday qiladi deilgan edi, u qo'ldan kelishcha chiroyli o'qishtirishdi deb javob berdi. Bismillahirrahmanirrahim. Qarilarning adab qoidalari. Ovozi chiroyli kishilarni qiroat qildirishning mustahabligi. Salaf solihlar ovozi chiroyli qarilarga Qur'on o'qitib tanishtirdi. Bu birlikda qilingan mustahab ishdir va ibodatkorlar va Allohning solih bandalarining odatidir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan sahih holatda kelgan sunnatdir. Masalan, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundaq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi va sallam menga Qur'on o'qib bergan dedi. Men, "Ey Rasululloh, Qur'on sizga tushgan tursa, yana sizga Qur'on o'qib beramdim" dedim. Rasululloh, "Men Qur'onni boshqalardan anglashni yaxshi ko'raman" dedi. Men onunğa Nisa surasini o'qib berib, فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. Yani ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, biz her bir ümmetten bir peygamberin guvohchilik keltirgan ve senin ümmetin guvohchilik keltirgan chig'imizda ahvol qandoq bo'lar degan oyat kelganda u to'xta dedi. Qarasam uning ko'zlaridan taramlab yosh to'kilib o'tibdi. Bu hadisni Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. İmam Darimi ve başkalar öz senetlari bilan Ömer radhiyallohu anhudan rivoyat qilganki, u Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhuga bizga Rabbimizni eslatgan desa, Abu Musa uning Qur'on o'qib beradi. Bu vaqtki salaflarning ishchilari nihoyat ko'p va mashhurdir. Nurg'un solih kishilar o'zlari Qur'on o'qitgan kishilarning qiroatidan ta'sirlanib qazo qilgan.
Allah eng yaxshi bilgüchidir. Ba'zi ulamolar hadis o'rganish so'rinining ovoz chiroyli qarining ma'lum miqdordagi qiroati bilan boshlanishi va oxirlashi mustahab deb qaragan. Qari kishi bunday so'rlarda so'ringa mos muvofiq qiroat qilishi, Allohdan qo'rqish, Allohdan umid qilish, dunyoga berilmaslik, oxiratga targ'ib qilish, oxiratga tayyor turish va isil axloqqa undash qatorliq vazn-nasihatlarni o'z ichiga olgan oyatlarni qiroat qilish lozim. Qiroatni boshlagan va to'xtatganda ma'nosini asos qilish. Qur'on o'quvchi qiroatni suralarning o'ttirisidan boshlaganda yoki sura oxirlashmasdan to'xtatganda ma'ni jihatdan bog'lanishli oyatlarning beshidan boshlashi ham bog'lanishli oyatlar oxirlashganda undan to'xtashi bad parlarga esib olmaslik lozim. Chunki bad parlar ma'ni jihatdan bog'lanishli oyatlarning o'ttirida kelib qolishi mumkin. Masalan, val muhsanatu minan nisa va ma ubarri'u nafsi fama kana jawaba qawmihi ومن يقنط منكن لله ورسوله وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء إليه يرد علم الساعة وبدأ لهم سيئات ما عملوا قال فما خطبكم أيها المرسلون degan parlar ma'ni jihatdan bir-biriga bog'lanishli oyatlarning o'ttirisidan boshlandi. Shuningdek, ba'zi hizblarmi ma'ni jihatdan bir-biriga bog'lanishli oyatlarning o'ttirisidan boshlandi. Masalan, vazkurulloha fi ayyamin ma'dudat qul a'unabbi'ukum bi khayrin min zalikum degan parlarga o'xshash. Qiroatni bunday o'rinlardan boshlamaslik va bunday o'rinlarda to'xtatmaslik lozim. Chunki bular ilgirki oyatlarga bog'lanishlidir. Ey qari, siz bu azab qoidalarga rioya qilmaydigan, oyatlarning ma'nosini tafakkur qilmaydigan qarilarning ko'pligiga aldanmang. Katta zot Fuzayl ibn Iyaz rahimahullohning Hakim Abu Abdullah sanadi bilan rivoyat qilgan buni so'ziga amal qiling. Mang'uslarning ozig'idan hidoyat yo'lida yolg'izlik his qilma. Halok bo'lg'uchilarning ko'pligiga aldanma. Shuning uchun ulamolar qisqa suradan birini butun o'qish, uzun suradan shuncha qisqa suralik miqdorda o'qigan afzal deydi. Chunki oyatlar orasidagi ma'ni jihatga bog'lanish ba'zi kishilarga aniq bo'lmasligi mumkin. Ibn Abi Davud sanadida rivoyat qilinadiki, mashhur tabiin Abdullah ibn Abi Huzayl radhiyallohu anhu sahobalar oyatning bir qismini o'qib, yana bir qismini o'qimaslikni yomon ko'radi degan. Qur'on o'qish makruh bo'ladigan ahvollar. Qur'on o'qish shariatda cheklangan alohida ahvollarni hisobga olmaganda eng yaxshi ishdir. Men bu holatlarning ism kelganlarini, dalillarini bayon qilmasdan qisqa so'zlab o'taman. Chunki buning dalillari nihoyat mashhurdir. Namoz ichida faqat qiyomda Qur'on o'qishga bo'ladi. Ruku, sajda, tashahhudlarda Qur'on o'qish makruhdir. Ullik qiroat qilingan namozlarda imomning qiroatini anglagan kishining Fatihadan boshqa oyat o'qishi makruh bo'ladi. Hojatga o'tirganda, mugidak bosganda yoki Qur'on o'qishda eg'izi qo'lashmay qilganda Qur'on o'qish makruhdir. İmamның xutbasini anglayotgan kishining Qur'on o'qishi makruhdir. İmamның xutbasini anglay olmasa makruh emas, balki mustahabdir. Bu ko'pchilik ulamolar tanlagan to'g'ri qarashdir. Tavusning makruh deb qaraydiganligi, Ibrohim Naxayning bo'lsa makruh emas deb qaraydiganligi rivoyat qilingan. U ikki zotning so'zini ustozlarimiz bayon qilgan shaklda yuqoriroq birlashtirib tushunishga bo'ladi. Tavob qilayotganda Qur'on o'qish makruh emas. Bu bizning, ya'ni Shafiylarning va ko'pchilik ulamolarning qarshidir. İbn Munzir, Ata, Mujohid, Ibn Mubarak, Abu Sarva va Hanafi mazhab qatorliqlarning mushqarashda ekanligi rivoyat qilingan. Hasan Basri, Urva ibn Zubayr va Imom Maliklarning tavob qilayotganda Qur'on o'qishni makruh deydiganligi rivoyat qilingan. To'g'risi, avvalgi qarashdir. Munchida, yo'lda va ig'zida maynat narsa bor turib Qur'on o'qish masalasidagi o'xshagan qarashlarni ilgari so'zlab o'tgan edik. Tilovat ishida cheklanadigan bir qism bid'atlar. Ba'zi bilimsiz imomlar Ramazonning 7-kechasi tarovih namozining oxirgi vaqtida An'am surasini o'qiydi va shunday qilish mustahab deb qaraydi. Bu ish ularning shariatda bo'lmagan buni bir necha ishni tan qilishga olib boradi. Birinchi, shunday qilishni mustahab deb e'tiqod qilish. Ikkinchi, ko'pchilik kishilarga shunday tuyg'u berib qo'yish. Uchinchi, ikkinchi rakatni birinchi rakatdan uzun o'qish. Chunki sunnat aslida birinchi rakatni uzun o'qishdir. To'rtinchi, jamoatlarga namoz bek uzun o'qib berish. Ba'zi bilimsiz imomlarning juma kuni bomdod namozida maqsad qilib sajda surasidan boshqa sajda oyati bilan bomdod namozini o'qib berishmi bid'atlar jumlasidandir. Chunki sunnat juma kuni bomdod namozida birinchi rakatda sajda surasini, ikkinchi rakatda inson surasini o'qishdir. Duch kelib qoladigan bir qism alohida masalalar. Birinchi,
Qur'on o'qiyotgan vaqtda yel qistisa, to'liq chiqarib o'tib bo'lgan qadar qiroatni to'xtatib, ondan davomlashtirish lozim. Bu go'zal adabdir. Ibn Abi Davud va boshqalar Atadan shunday rivoyat qilgan. Ikkinchi, Qur'on o'qiyotganda asnak tutsa, qiroatni to'xtatib, asnab bo'lgandan keyin davomlashtirish lozim. Mujohid shunday degan edi. Bu ham go'zal adabdir. Abu Said al-Khudriydan Sahih rivoyat qilgan tovanlik hadismi buning dalili bo'la oladi. U mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Biringlarning asnak tutsa, qo'li bilan og'zini tutib olsin. Bo'lmasa, og'ziga shayton kirib oladi." Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. 3. وقالت اليهود عزيز ابن الله وقالت اليهود يد الله مغلولة وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. Subhanallah. Ve şunun o'xshagan oyatlarni o'qiganda ovozni pasaytirish lozim. İbrahim Naxai radhiyallohu anhu shuni qiladi. 4. İbn Abi Davud Şa'biydan Zayd sanad bilan mundaq rivoyat qiladi. Şa'biydan innalloha va malaikatuhu yusalluna alan nabi degan oyatni o'qisa, payg'ambar alayhisalom durut aylandı deb so'raganda u ha deb javob bergan. 5. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan bu hadisda kelgandek deyish mustahapdir. Payg'ambar alayhisalom mundaq deydi: "Kimki Tin surasini o'qib, alaysallohu bi ahkamil hakimin", ya'ni Alloh hokimlarning hokimi emasmi degan oyat kelganda "Bala va ana ala zalika minash shahidin", shundaq men shundaq ekanligiga guvohlik beraman desin. Bu hadisni Abu Davud va Tirmizi zaif sanad bilan bir Arabiy, ya'ni saralik arabdan Arabiy Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan. İbn Abi Davud va boshqalar bu hadisni Abu Davud va Tirmizining rivoyatiga qo'shib, kimki qiyomat surasini o'qib, "Alaysa bizalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta", u, ya'ni yuqorqidagi ishlarni qila olgan Alloh o'liklarni tiriltirishga qodir emasmi degan oyatga kelganda, shundaq, men shundaq ekanlik guvohlik beraman desin. Mursalat surasini o'qib, "Fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun", ya'ni ular Qur'onga ishonmasa qanday so'zga ishonadi degan oyat kelganda, Allohga iymon etdim desin deb rivoyat qilgan. Ibn Abbas, Ibn Zubayr va Abu Musa radhiyallohu anhular "Sabbih isma robbikal a'la" oyatni o'qisa, "Subhana robbil a'la". Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga 2017-yil oktyabrda Taklamakan Uyg'ur nashriyati tarafidan nashr qilingan Amerikalik yozuvchi Nick Holdstonning Xitoydagi unutilgan xalq nomli kitobini tanishtirmoqchimiz. Tarjima qiluvchi Anvar To'xti. Bu kitob 8 bobdan tarkib topgan bo'lib, avtor oldingi bo'laklarda vatanimizda yaqinqi zamon milliy kimligimizga ta'sir ko'rsatgan tarixiy va siyosiy kuchlar haqida to'xtaladi. Va keyingi boblarda bo'lsa yaqinqi 25 yil mobaynida yuz bergan har xil voqealarni, ya'ni rayondagi tinch aram muhit, yuz berib turgan zo'ravonlik voqealari va yoki mazkur rayon bilan bo'lgan munosabati bo'lgan boshqa voqealar haqida to'xtaladi. Ya'ni 1990-yildagi Barin voqeasi, 1997-yildagi G'ulji voqeasi, 2009-yildagi Urumchi voqeasi, ondan 2013-yili va 2014-yillar Beijing, Kunming va Urumchida yuz bergan voqealar haqida to'xtaladi. Yana avtor o'zining kitobi haqida to'xtalib bundoq deydi: Shinjongdagi hodisalarni Xitoydagi umumiy muhit bilan bog'lab turib tahlil qilishni tavsiya qilaman. Shunda qilgandala, u yerdagi barobarsizliklarning zada qaysi darajada mazkur rayonga, jumladan Uyg'urlarga xos ekanligini to'g'ri tushuna olamiz. Keng ma'nodan olib aytganda, mazkur kitob bizning Xitoydagi kishilik huquqqa qarshilik ko'rsatish harakatlari va milliy masalalar haqida to'xtalganimizdagi mavqeyimizning xato to'g'riliq haqida o'ylanishimizni tavsiya qiladi. Shunlashqa, mening qarashimcha, Shinjongdagi Uyg'urlar haqida o'ylanganimizda ular faqat bir mustabid hokim mutlaq Xitoyni asos qilgan hokimiyatning besimida qolgan bir oz sonliq millat deb qaraydigan bo'lsak, bu xil qarashning o'zida o'xshashlik ko'zga ko'rinmagan nozuk masalalar saqlanib qoladi. Chunki unda qiladigan bo'lsak, biz oddiy fuqarolarning qanday qilib hukumatning besimiga mos usulda taqobil turib kelayotganligidek realliklarni ko'rolmay qolamiz. Mening yana bir qarashim shuki, toki mushu kamgacha biz Uyg'urlarning ommabop madaniyatiga yetarli e'tibor bermay keldik. Meningcha, nurg'unlagan Uyg'urlarning zodi nimalarni o'yladiganligini tushunishimizning o'zi amaliyotda yuqorqidek qo'lga xanjar ko'tarib odamlar to'piga hujum qilgan oz sondagi kishilarni tushunganimizdan Uyg'urlarning manfaati uchun bagrak foydali deb qarayman.
Men mazkur kitobimda Uyg'urlarning hozirgi zamon madaniyatining qisman omillarini mulohaza qilish orqali Uyg'urlarning qandaqdir kishilarning nazaridagi butun mavjudligi bilan faqat Xitoylarga qarshilik ko'rsatish uchun beg'ishlangan bir millat emasligini kishilarning sabiga solish maqsadim bor. Men yana Xitoy hokimiyatining milliy siyosatiga norozilik bildirganlik uchun og'ir badal to'lagan ikki Uyg'ur ziyolisining sezgirlashtirishi haqida to'xtalaman. Bularning biri Xitoyning Xinjiangdagi atom bombasini o'tkazish tufaylidan mazkur rayonda o'sma kesili nisbatining oshib ketganligini pash qilgan Anvar To'xti. Yana biri bo'lsa, Uyg'urlarning insoniy huquqlari uchun mujodala qilayotgan asosli organ Dunyo Uyg'ur qurultiyining raisi Robiya Qodir xonimdir. Mazkur tashkilot kommunist Xitoylarning davri Uyg'ur tarixidagi eng qorong'u bir bosqich. Hozir Uyg'ur millatining mavjudligi tahdid ostida qoldi degan qarashini ilgari surib kelmoqda. Oxirida men odat bo'yicha Uyg'urlarning kelgusi haqida o'z farzimni o'ttirib qo'yaman. Ammo mening Xinjiangning kelgusi haqidagi farzim o'qirmanlarni umidsizlantirib qo'yishi mumkin. Xinjiangda Uyg'urlarning mavjudligiga tahdid solayotgan va ularning kunining yomonlashishiga sabab bo'layotgan asosli kuchlarning ko'p qismining yaqin kelgusida ojizlashadigandak emas. Ammo men yanada Xinjiang haqida yozma va boshqa noto'g'ri uchurlardagi xatoliklarning pardasini ejitarisak, shundaqla Uyg'urlarning zodi nimani talab qilayotganligini va qandoq o'ylaydiganligini farqlantira olsak, qisman Uyg'urlarning bo'libmi yosh avlodlarining Uyg'ur jamiyati duch kelayotgan besimga va cheklamalarga bardoshlik berish qobiliyatini yetildirish orqali millatning kimligini, mavjudligini saqlab qolishning shart-sharoitlarini hozirlab menayotganligini bayqay olamiz. Hurmatli kitob anglag'uchi qarindoshlar, oxirida sizlarga bu kitobni tarjima qilguvchi Anvar To'xti apandimning bu kitobdagi Checheniya to'g'risida yozgan kichikina bir parchasi bilan oxirlashtirmoqchiman. Xuddi jahondagi ishlarning tashqi ko'rinishi bilan ichki haqiqat o'xshash bo'lmagandek, dunyo siyosatining amaliyoti bilan ko'rinishdagi ifodasi ham farqli bo'ladi. Afsuski, biz hissiy fikr qilishga odatlanib qolganligimiz uchun doim masalaning yuzaki ifodasini ko'rib, siyosiy o'yinlarning haqiqatini va ariq ko'rinishini ko'rish iqtidorimiz yetishmagan. Toki bugungacha biz Checheniya urushidan ta'sirlanib, chechenlarning jasoratidan qattiq hayajonlanib ketyapmiz. Chunki bizning nazarimizda Checheniya urushini chechenlar milliy mustaqillikni qo'lga keltirish uchun qo'zg'agan deb bilamiz. Biz chechenlarning qahramonlik ruhini maqtab, ularning mag'lubiyati uchun afsuslanamiz. Ardın shuncha yillar o'tgandan keyin bugungi kunda Checheniya urushi haqidagi haqiqat asta-asta oshkorlanishga boshlagan. Ma'lumki, bu urushni botir chechenlar boshlagan urush emas, balki Rossiya prezidenti Putin siyosiy nufuz va nom obro'y qozonish uchun rejissyorlik qilgan bir qatimliq o'yin ekanligi olamga oshkorlandi. Ammo urushning portlashi haqidagi uchurlarning hammasi yolg'on bo'lib chiqdi. Demak, butun dunyo bu o'yinda ahmoq qilingan edi. Masalan, BBC ishlagan Putinning yo'li degan hujjatli filmda bu urushning bosh-oxiri butun jarayoni bilan tafsiliy xotirlab chiqilgan. Putinning ochko'z hokimiyati Rossiyaning egisi kim degan kitobi bilan Aleksandr bilan Yuriy birlashib yozgan Rossiyaning abtini echib tashlash degan kitobda Checheniya urushining haqiqiy tafsili bayon qilingan. Aleksandr bu kitobni yozganlik uchun jinidan ayrilib qolgan. Ammo u og'ir badal to'lash orqali Checheniya xalqining boshqalar ilgari surgandek terrorchilar emasligini, shundaqla bu qadimgi urushni ularning qo'zg'amaganligini dalillab bergan. Amaliyotda Moskvadagi o'ltiraq binolarning portlashi qatorliq terrorlik harakatlarining hammasi Rossiyaning maxfiy soqchilari olib borganligi oshkorlangan. Aleksandr bu suiqasdga munosabatli haqiqiy ahvolni olamga echib tashlaganlik uchun Putin odam avatib, radioaktiv dori bilan uni zaharlab o'ldirgizayotgan. Onun matam murosimiga nurg'unlagan checheniyalik musulmonlar qatnashib, uning uchun qayg'urgan. Mashinaga o'xshash reallikdan odamning kallasida vatanimizda yuz berayotgan nurg'unlagan voqealarning zodi qancha % rastu degan gumon paydo bo'ladi. Ba'zi hissiy fikr qiladigan, ammo bir siyosiyonning qudratqo'liq bilan to'lgan quruq gaplardan hayajonlanib ketadi. Ammo aqli fikr qilg'uvchilar bo'lsa, bu siyosiyonning qilayotgan ishlari va qilmishiga qarab ondan baho beradi. Chunki quruq gap xuddi havoga o'xshashla hech qanday bir iz qoldirmay yo'qolib ketadi. Ammo qilmishning tarixda iznasi saqlanib qoladi. Bizning siyosiy rahbarlarimiz doim quruq davron selib, tutamga chiqqidek bir ishning tayini bo'lmaganligi uchun azaldan beri chet el siyosiyonlarining Xitoy bilan sodlashadigan o'yinchiqiga aylanib kelmoqda. Hurmatli qarindoshlar, bugungi kitob tunishtirishimiz mush yerda oxirlashdi. Oxirida qarindoshlarga deydiganim, biz hozir Uyg'urning da'vosini xalqaroga anglatamiz desak, nemishqa xalqaro bizning dardimizni anglag'ili unmaydi deganimizda, bu masalaning bir qancha sabablaridan birisi bo'lsa, birinchi, Uyg'ur degan kim deganda nurg'un insonlar uqmaydi. Ikkinchi,
Sharqiy Turkiston degan yerning barlig'ini uqmaydi. Uchinchisi, Sharqiy Turkistonning bayrog'ini uqmaydi. To'rtinchisi bo'lsa, ko'pincha kishilar vatanimizda qanchalik zulmning barlig'ini bilmaydi. Beshinchisi, Xitoy bilan Uyg'urlarning tubdan o'xshamaydigan, qilchimi yaqin kelmaydigan ikki qabila ekanligimizni his qilib yetolmaydi. Mana shu nuqtalardan hech bo'lmasa xalqaro unutib ketgan bu millatimizni tunishtirib chiqadigan bir kitobning yozib chiqilishi kerak. Balkim siz bu kitobni o'qigan chog'ingizda yozuvchining ba'zi ideallari, tushanchalari va yoki bizni xato tunib qolgan yerlari bo'lsa, texim yaxshisini yozishga tirishing va yoki boshqalarning yozishiga yordam qiling. Chunki avtorining vatanimizda turgan vaqti faqat 1 yil atrofida bo'lganligi uchun bizni to'liq tushunib keta olishi natoyin. Ham uning ustiga bizmi bir chet ellikning ko'zidan o'zimizni tunish fursatiga ega bo'la oladiganmiz va qaysi taraflardan ketkizib qo'yatimiz, qaysi taraflarga bo'lgan ehtiyojimiz zo'r, ya'ni nimalarni qilishimiz kerakligini bilib olamiz. Qani qarindishim, agar bu programmaga qiziqqan bo'lsangiz, boshqalarning yangi kitoblardan xabardor bo'lib qolish uchun kanalımizga a'zo bo'lib ham bahrlashni unutmag'aysizlar. Bizning bu kanalni qo'yishdagi maqsadimiz shu. Ana tilimizni qo'g'dab qolish va milliy madaniyatimizning azroqmi bo'lsa qo'limizdan kelishicha saqlanib qolishi uchun kuch chiqarish. Shuning uchun qarindoshlarning kanalimizning texim yaxshi xizmat qilish uchun tonishtirilishni arzu qilgan kitoblarni astiga inkas shaklida qoldirib qo'yishlarini va boshqa taklif fikringlarni aymasliklarini umid qilamiz. Rahmat. Taklimakan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan kitobimiz Uyg'ur yaqinqi zamon harbiy ishlar tarixida maxsus harbiy maktab bitirib, izvod, rota va polik komandirlik darajasigacha bo'lgan 20 yillik harbiy musofirni besib o'tgan, shuningdek o'z qo'shiniga qo'mondonlik qilib, uzun vaqt bevosita qonliq janglarni beshidan kechirgan oliy harbiy qo'mondonlarimizdan biri Sopaxon Surovning 2010 yili Millatlar nashriyoti tomonidan Bejonda nashr qilingan o'zi yozgan kechirmishlari "Men kechgan kechiklar" nomli kitobini tanishtirmoqchimiz. Kitob jami 11 bobdan tuzilgan bo'lib, avtor avvalgi bo'laklarda Xo'janiz hojining 1931-yildagi Qo'mil dehqonlar qo'zg'olonidan boshlab, keyin harbiy maktabdagi ahvollari va Gomindanning armiyasida olib borgan janglari, oxirida bo'lsa G'oljidagi Sharqiy Turkiston Jumhuriyatiga qochib berib, Gomindanga qarshi olib borgan janglari so'zlandi. Biroq uning 1945-yili 6-oydan 1949-yili 12-oygacha bo'lgan araliqdagi harbiy hayoti bo'libmi, kishilar eng qiziqqan Aqsu jang maydonlaridagi tafsilotlari Xitoy tajovuzchilari tomonidan kitobdan chiqarib etilgan. Kitobda avtor o'zining hayotini tafsiliy to'xtatganligi uchun biz sizlarga qisqacha qilib, buningdan ilgari tanishtirgan 100 mashhur Uyg'ur nomli kitobimizdan foydalanib, qisqacha tarjima holidan bir parchasini sunmoqchimiz. Sharqiy Turkiston Jumhuriyatining hurmatli generali 20-asr Uyg'ur tarixidagi muhim shaxslarning biri Sopaxon Surov 1915-yili Qumul shahrining Ostona yezisida kambag'al dehqon oilasida dunyoga kelgan. Sopaxon Surovning ismi Sopaxon Surov deb yoziladi. U o'smirlik vaqtida dastlabda o'z yezisidagi diniy maktabda, keyin Qumul shahridagi tunji fanniy maktabda o'qigan. 1936-yildan 1939-yilgacha millatchi Xitoy Gomindaning Huangpu harbiy maktabining Urumchi sho'basida o'qigan. 1939-yili maktabni a'lo natija bilan bitirib Qashqarda, keyin Urumchiga yetkazilib kelingan otliq 31-polikda Payjang shtab ofitseri, Lianjang qatorliq vazifalarni o'tagan. 1944-yili 9-oyda Sharqiy Turkistonning G'o'lji shahrida tajovuzchi millatchi Xitoy Gomindanga qarshi Sharqiy Turkiston inqilobi portlaydi. Bu inqilob qisqa vaqt ichida g'alaba qilib, 1945-yili 11-oyning 12-kuni G'o'lji shahrida mustaqil Sharqiy Turkiston Jumhuriyati qurildi. Bu vaqtda millatchi Xitoyning 31-qismining Sopaxon Surov qo'mondonligidagi 8-9-liyallari Maytag'da edi. Inqilob xabarini olgan Sopaxon Surov qo'zg'olon ko'tarish uchun qat'iy niyatga kelib, jiddiy tayyorlik qildi. Chunki Maytaq bilan Azad rayonining orliqi necha kilometr bo'lib, bu joylarga millatchi Xitoyning minglarcha askari o'rlashtirilgan edi.
Supaxon So'rov 1945-yili 4-oyning 27-kuni qo'l ostidagi 200 dan ortiq Uyg'ur askarlari bilan qo'zg'olon ko'tarib, Maytaq, Shixo, Jing atrofidagi millatchi Xitoy qismlari bilan qonliq kurash qilib, dushmanning 20 mingdan ortiq askarni bosib o'tib, Sharqiy Turkiston Jumhuriyatining ozod rayoniga yetib keladi. 1945-yili 7-oyda Sharqiy Turkiston hukumatining qaroriga asosan Supaxon So'rov Sharqiy Turkiston armiyasi janubiy qism urush sepining bosh qo'mondonligiga tayinlandi. Qasimjon Qambiri hukumat vakili, Abdukarim Abbasov siyosiy komissar bo'lib tayinlandi. Bu qo'shin 1945-yili 7-oyning 23-kuni Tekasdan Aqsu frontiga atlanadi. Hukumat rahbarlari va Tekas xalqi ularni dag'dug'i bilan uzitib qo'ydi. Ular ig'ir tabiiy sharoit qiyinchiligini yengib, muz davondan eshib Aqsu tarafga o'tadi. Bay Koni shahar noyalarini ozod qilib, millatchi Xitoyning qo'lidan o'lja ilingan ochliqlarni Aralli jana qolgan xalqqa tarqitib berdi. Xalq bularni bejida ko'tardi va yigitlar to'p-to'p bo'lib ularga qo'shildi. Kishilar o'z o'g'illarini Sharqiy Turkiston armiyasiga fidoilikka berishdi. Xalq ularning kelganligini anglab, kechilab yo'l bo'ylariga yetib kelib, ularning yo'liga talmurib, ularning kelishini intizorlik ichida kutdi. Ular yetib kelgandan keyin xalq ularni yig'izari bilan qarshi oldi. O'z qo'shinini ko'rgan Uyg'ur xalqi jangchilarning pashlarini yuziga surtib, jangchilarning otlariga esilib yig'ilishib ketdi. Buvay-momaylar o'z qo'shinimizni ko'rdik, o'lib ketsak armonimiz yo'q deb qo'llarini egiz ko'tarishib Allohga duo qildi. Yuzlarcha xalq ağrı toqmaqlar bilan qurollanib, ularga madad berdi. Supaxon So'rov Muzat qo'rg'onidagi millatchi Xitoy qismlarini yo'qitib, dushmanning Sharqiy Turkistonning janubidagi asosiy kuchni tutib turish orqali Sharqiy Turkiston armiyasining Shixoga yurish qilishiga kafolatlik qilish vazifasini muvaffaqiyatli o'rinlaydi. Sharqiy Turkiston hukumatı Supaxonni Muzat qo'rg'onidagi batirlik uchun 1-darajalik oltin medal bilan mukofotlab, Aqsu frontida ko'rsatgan xizmatlari uchun oltin medal bilan mukofotlaydi va polkovnik unvoni berdi. Supaxon polkovnik keyin Tekas atliq 1-polkqa polk komandiri, Milliy armiya ta'lim-tarbiya bo'limining muavin boshlig'i bo'ldi. Supaxon polkovnik Sharqiy Turkiston hukumati bilan millatchi Xitoy hukumati orasida tuzilgan 11 moddalik bitimning ro'yi bo'yicha Aqsudan chekinish buyrug'i topshirib olgan vaqtda qattiq g'azablandi. U oxiri Aqsuni ozod qila olmay, fojialik turda Aqsudan chekinganligidan cho'nqur afsuslanadi. 1949-yili Kommunist Xitoy Sovet ittifoqining yordami bilan Sharqiy Turkistonni bosib olgandan keyin Sharqiy Turkiston armiyasini Xitoy armiyasining 5-korpus armiyasiga o'zgartgan. Supaxon polkovnik 1950-yili 2-oydan 1951-yili 6-oygacha 5-korpusning harbiy ta'lim-tarbiya bo'limining boshlig'i bo'lgan. 1951-yili ofitserlar siyosiy o'rganish kursida Xitoy boshliqlarining ziyonkashligiga uchrab, polkovnik darajasidan rota darajasiga tushirib qo'yilgan. Keyin harbiy saptanma chekindirilgan. 1951-yildan 1953-yilgacha atalmish yer islohoti xizmatiga qatnashgan. 1953-yildan 1955-yilgacha dehqonchilik 4-diviziya transport 4-atirtida cho'ng atart bo'lim boshlig'i bo'lgan. 1955-yildan 1984-yilgacha atalmish avtonom rayonlik tashyo'l idorasida boshqarish, nazorat qilish bo'limining muavin boshlig'i, mexanizm ishlari bo'limining boshlig'i, tashyo'l idorasining maslahatchisi qatorliq vazifalarni o'tagan. U atalmish madaniyat inqilobida yana zo'r ziyonkashlikka uchragan. Supaxon So'rov 1984-yili dam olishga chiqqan. U shundan keyinmi vaqtini chang tutib, zehnini yig'ib, keyingi avlodlarga ashu yillardagi ajoyib tarixni aynan yetkazish uchun "Men kechgan kechiklar" ismli tarixiy aslamasini yozib chiqqan. Bu asar 2010-yili 8-oyda Millatlar nashriyati tomonidan nashr qilingan. Bu Supaxon So'rovning har bir Uyg'ur o'qib chiqishga arziydigan esil asardir. General mundaq vasiyat qilgan: "Balarim, men askar boshlab qurol ko'tarib so'qish qildim. Turmaga tushib mahbuslar qatorida ig'ir emgakmi qildim. Zay zindonlarda, qo'rqinchli qiynashlarda xo'rlandim, ammo bosh egmadim, tizlanmadim. Meni ikki narsa yiqilgani yerimdan turg'izdi. Biri men o'rgangan tarix, yana biri men egillagan hunar. Men bilgan tarix menga millat uchun kurash qilib, hurlik talab qilgan ajdodlarimizning kurash irodalari orqali ma'naviy yo'lak bo'ldi. Bovularimizning shalliq tarixi va qahramonlik ish izlari menga zay zindonlarda boshpanoh bo'ldi. Ruhiy oziq bo'ldi. Dushman och qo'ydi, ammo umidsizlantira olmadi. Tenimni qiynadi, ammo ruhimni bosh egdira olmadi. Chunki mening ruhiy dunyorimda ajdodlarimiz hikmatlardan allaqachon yiqilmas iroda munori tikilgan edi. Bu xosiyatli munarni hech kim yiqitolmaydi. Men bovularimizning insonga 72 xil hunarmi oz degan tavsiyasi bo'yicha fursatli bo'lsa hunar o'rgandim. Turmaga tashlangan chog'imda qo'limdan navoiylik, shopurlik, rimnutchilik, ko'rik yasash, tamchilik qatorliq hunarlar kelganligi uchun dushmanlarning menga ehtiyoji tushibli turdi. Balki mushu hunarim xosiyatidan bo'lsa kerak, shuncha qiynadi-yu o'ltirishmadi.
Hünərinin xasiyyəti səbəblik hayat qalğan məlla emas. Mərhum Ötkür əpəndim xizmətini qaldırılğandan keyin yağaçlıq bilan can saqlagan. Ürümçide konular elimi Ötkür əpəndimni Daraz yağaççı deb atışıdı. Ballarım, ishxonada gazet o'qib o'ltirib xizmat qilyapman demanglar. Qizil varaqlarni yig'ib olib bayliqmikin demanglar. Bovalarimiz kimdan qolmagan jahon bu deb to'g'ri aytgan. Biz jiq jahon ko'rdik. Bağlan pullar bir kechidala quruq qog'ozga aylandi. Hayvatli qasrlarda g'adayganlar bir kundala osh zarlarga aylandi. Ruhimiz solmasin desanglar, tarix o'rganinglar. Qaddimiz solmasin desanglar, hunar o'rganinglar. Mashhur Sharqiy Turkiston Jumhuriyatining hurmatli generali 20-asr Uyg'ur tarixidagi muhim shaxslarning biri marhum Sopaxon Surov 2001-yili 12-oyning 17-kunisi 86 yoshida Urumchida vafot bo'ldi. Hurmatli qarindoshlar, qanimizga a'zo bo'lib, texnik ko'p kishilarning foydalanishi uchun hamdardlikni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni astiga inkas shaklida qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Taklimakan kitobxonasi. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين Assalamu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan kitobimiz 2018 martda Taklamakan Uyg'ur nashriyat tarafidan nashr qilingan Doktor A.S. Qarniyning G'am qilmang nomli kitobini tanishtirmoqchimiz. Tarjima qiluvchilar Zakirjon Abdulmajid Siddiqi, Bilqays Abdullatif Tumuri. Muharrir G'ulam Osman Zulfiqar. Bu kitob insoniy hayotning ansizlik, ishonchsizlik, umidsizlik, dilxastalik va tushkunlikdan iborat kishi qalbini aromsizlik sandiliga besib, gangrash bozg'inida urush bilan birga g'am suyida sug'urib, o'z zini uchun egaklaydigan, mag'lubiyatga to'lgan fojialik taraflarini davolash va hal qilishni maqsad qilgan zo'rur ham ta'xirsiz o'qishliq. U zamonimiz kishilari duch kelayotgan ruhiy qiyinchiliklarni ilohiy vahiyning parlaq nuri, payg'ambarlikning to'g'ri yo'li bilan sinoqdan o'tgan tajribalar, jalloq misollar, jazbidor qisslar, maftunkor hikoyalar, shundoqla sahobiy va tabiinlarning orasidagi namunalik ulgularning jalloq ish izlari, mashhur shoirlarning xushpuroq qasidalari, ulug' hakimlarning tibobat o'gitlari, olim hukmronlarning cho'nqur fikrlik vazlarini misol keltirish orqali sog'lom insoniy tabiatga loyiq ravishda hal qilishga tirishgan. Uning har bir fasli baxtiyor va xotirjam yashang, xushal ham umidvor bo'ling, g'am qilmang degan tilaklari bilan sizni yangi tiniqlarga ulashtirdi. Ishonimizki, o'sha bu kitob ichi siqilish ichida kun o'tkazayotgan, g'am qayg'u yuragini chirmib olgan, musibatdan nari bo'lolmagan, tashvishlanib uxlayolmas bo'lib qolgan kishilarga sirdosh bo'lib, hayotiga ma'no qo'shqusi. Sizga shundoq tavsiya qilayki, G'am qilmang nomli o'sha bu kitobni o'qib, foydalanib, o'z baxtimni qo'lga keltiray desangiz, kitobni o'qishdan avval to'g'ri ideya, sog'lom aql va ilohiy vahiy oldida hozir va nozir bo'lg'aysiz. Biror shay'i to'g'risida uni tasavvur qilish, tetish, purashdan ilgari uni to'yish iqtidorini hozirlash hikmat jumlasidandir. Biror shay'i to'g'risida uning mazmunidan to'liq xabardor bo'lish, mulohaza qilish, da'vo dasturlariga quloq solish va uningga aloqador paketli hujjatlarga qarab chiqish, ondan xulosa hukm chiqarish lozimdir. Bu xil tayyorlikdan ilgari oldin hukm chiqarish ma'rifatga qaratilgan zulmning jumlasidandir. Bu kitobga oyat, she'r, obrazliq so'zlarni ibratlik, foydaliq va nodir asarlardan misol olish va qisqa hikoyalarni keltirish bilan cheklanib qolmasdan, yana mashhur shaxslarning faryod chekkan, holsirg'an ruh, baxtsiz, g'amkin ko'ngillarni davolash va ularga malham bo'lish uchun sungan tadqiqot natijalarining qimmatli javharlari kirgizildi. Kitob sizga mundoq deydi: xushal, baxtlik, umidvor, xotirjam yashang. U demakchi, hayotni hayotdek yashang, ya'ni poklikqa, mamnunlikqa va cheksiz go'zallikka to'yindirib yashang.
Bu kitob sizga xilma-xil odamlar, xilma-xil iqlim va shay'illar, xilma-xil zamon va makonlar bilan uchrashganda, ularga qanday muomala qilish va qanday pozitsiya hozirlashni o'rgatish bilan birga, yana mushu jihatda tabiat qonuniga muxolif holda sodir qilgan xatoliklaringizni tuzatishingizga yordam berdi. Bu kitob sizni hamisha hayotlik bilan zidlashish, qazoyi qadar bilan qarshilashish, ilohiy qonun va yo'llar bilan datalash qilish, dalil ko'rsatmalarni rad qilishdan keskin ravishda cheklaydi. Balki sizga yaqin bir joyda ruhingizning ichki bo'shliqlaridan xitob qilib mundoq deydi: oxirat manzilingizning yaxshi bo'lganligidan xotirjam bo'ling. Sizga berilgan moddiy va ma'naviy boyliqlarga ishonib, qobiliyatingizdan to'liq foydalaning. Hayotning g'am-g'ussalarini, umrning g'alda-g'ashtlarini, hayotlik safaringizda yo'liqqan jafo mushaqqatlarni unutib keting. Men sizlarga tuvanda kitobda o'z ichiga olgan muhim mazmunlardan xabardor qilaman. Bu kitobdan maqsad Allohning rahmat mag'firatini aslash, Allohga tavakkul qilish, Allohga eng chiroyli farazni qilish, qazo va qadariga ishonish, faqat bugun ichida yashash, kelgusiga bo'lgan tashvishni tugutish, Allohning moddiy va ma'naviy ne'matlarini aslash orqali baxt, saodat, tinch, xotirjamlik va ko'ngil ozodligini qo'lga keltirib, orzu, istak, xushallik va go'zallikning ishkini ochqili bo'lganligidan iborat haqiqiy tasavvurni ko'rsatib berishdir. Bu kitob musulmonlar ham g'ayri-musulmonlar uchun yozilgan bo'lib, men buningda insoniy tabiatning dini bo'lgan sog'lom rabboniy ko'rsatmani e'tiborga olib, his-tuyg'ular va insoniy ruhning yutuqlariga rioya qilindi. Ehtimol o'qirman bu kitobni rostchil xabar, adil hukm, insofli so'z, ishonchlik ma'rifat, to'g'ri fikr, nurliq farosat darajasiga ko'tarib o'tishi mumkin. Avtor kitobda barliq insonlarga xitob qilib mundoq deydi: men har bir shaxs bilan so'zlashaman. Men bu orqali belgilik bir toifani yoki muayyan bir avlodni yoki ayrim bir jamoatni yoki xos bir shaharni ko'z tutmadim. Balki bu kitob hayotini baxt saodat ichida o'tkazishni xohlaydigan har kimga xosdir. Bezidim o'sha bu kitobni durri gavharlar ila, u quyoshsiz yo'rg'ayki ay bo'lolmas hamshira. Jüp ko'zi o'yg'oqliqidan hurpari hayronu has, chunki haqning so'ygusi oqqay uning har bahrida. Doktor A.S. Qarni. Hurmatli qarindoshlar, qanolimizga a'zo bo'lib, texmi ko'p kishilarning foydalanish uchun hambaharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkas shaklida qoldirib qo'yg'aysizlar. Rahmat. Taklamakan kitobxonasi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga 2015-yili Hurriyat nashriyoti tomonidan nashr qilingan yozuvchimiz Sadoyining O'sinish nomli kitobini turishtirmoqchimiz. Hurmatli kitobxonlarning diqqatiga. Qo'lingizdagi bu kitob vatan ishidagi matbuotlarda e'lon qilish ko'zlangan holda yozilgan. Bu nuqtani kitobxon har vaqt esida tutgan bo'lsa. Qo'lingizdagi O'sinish nomli to'plam yozuvchi Sadoyining Asiy bandalar, Sahrolik qiz va yoshlikqa qaytishdan iborat 3 povestidan tarkib topgan. Ularni milliy mavjudlikning xilma-xil ko'rish nuqtalarida sezilgan tiz sezmasi deyishga bo'ladi. Asiy bandalarda yozuvchi Uyg'urlarning 20-asrning boshlaridagi siyosiy taqdiri haqida, jumladan Uyg'ur siyosiyonlarining psixik dunyosi haqida cho'nqur o'ylanish olib boradi. Bu nuqtadan mazkur asarni siyosiy psixologiyalik tragediya deyish mumkin. Asardagi Mehmet Tursunning tragediyasi o'z navbatida Uyg'ur milliy inqilobchilarining tragediyasidir. Oningda ko'riladigan nurg'un psixik ojizliklarning Uyg'urlar uchun universal ma'nosi bor. Asiy bandalardagi Mehmet Tursun kichkina bir baxtsiz oilada tug'ilgan va keyincha yetimchilikda Qozonga borib, u yerda o'zini beqib olgan tatar ziyolisining yordamida ko'zini ochgan bir inqilobchidir. Keyin u vatanni sig'inish istaklari bilan Qashqarga qaytib, avval tog'asining homiyligida bo'ladi. Andin tasaddibi o'zi danqini Qozonda anglagan Abduqodir Damollam bilan ko'rishib, uning ilm homiyligiga o'tadi. Damollamning yerlik kuchlar tarafidan qatl qilinishi butkul Uyg'urlarning emas, balki uning hayotiga cho'nqur ta'sir ko'rsatdi. U Qashqardan Fayzobodga borib,
o'zining madrasadagi saboqdoshining yanida jon saqlash uchun bir mazgil panohlanib turishga majbur bo'ladi. Fayzivatda u yerliklar bilan birlashib hukumatga qarshi qurolli qarshilik ko'rsatmoqchi bo'lganda intizomsizlik, shuhratparastlik, xamlik, qo'rqinchoqlik, soddalik va salochilik sababidan mag'lub bo'ladi. Natijada u jinini ming taslikda ilib, sobiq Sovet ittifoqiga qochib chiqib ketmoqchi bo'lib, Atishning Qirg'izistonga yaqin Joypatcham degan yeriga bordi. Mehmet Tursunning teg-tegdan ilib aytganda, qahramonlashtirilgan qahramondir. Ya'ni u anti qahramonlik sifatiga ega shaxsdir. Onun qahramonligining ziddiyatlik nuqtasi shuki, u qahramon bo'lishga qancha uringan sari shuncha qahramonsizlashadi. Onun qahramonligining echinishli tarafi shuki, u o'zi yaratmoqchi bo'lgan qahramonlikning haqiqiy ma'nosini tushunmaydigan to'pning manfaati uchun qahramonlik qiladi. Gerçi onun qahramonligi amaliyotda shaxsiy nam qo'g'ilishga qanchalik berilgan bo'lishidan qat'iy nazar. Postda 20-yillarda Qashqarda diniy va madaniy oqartish bilan shug'ullangan Abduqodir Damollamning tragediyalik o'limi bilan 1980-yillarning boshlarida Fayzivatda haqiqiy yuz bergan qurolli qarshilik harakati asar personaji Mehmet Tursunning hayot kechirmishlari bilan yo'g'ri o'tilgan. Bu orqali avtor asarning reallik tusini texmi quyuqlashtirib qolmasdan, balki yana uning zamon bo'shlig'ini maqsadli kengaytgan. Yana bir nuqtadan ilib aytganda, bu xil usul tarixiylikdan az-to'la hal qilgan mundaq bir sezimni ishoralaydi. Uyg'urlarning siyosiy ahvoli vaqtning iqinidan mustasno holda odamni shurkundirgidek darajada o'xshashlikqa ega. 1920-yil mag'lub bo'lgan Uyg'ur qarshiligi 1980-yildami, garchi 60 yildan ko'proq vaqt o'tganiga qaramay, o'xshash usul bilan mag'lub bo'lyapti. Dushman o'xshash bo'lganidek, mag'lubiyatni o'xshashdir. Chunki Uyg'urlarning bu kurashlar davomida ifodalayotgan psixik to'salg'ulari hali ham o'xshashdir. Yana boshqa bir nuqta, bosh qahramon Muhammad Tursunning xarakteri orqali ifodalangan milliy xarakterimiz bo'lib, Muhammad Tursun garchi bak arzu qiladigan bo'lishiga qaramay, irodasizligi, g'ururligi, izchil bo'lmasligi tufaylidan ziyolimi bo'la olmaydi. Garchi o'zi inqilobchi bo'lsa-mu, g'oya yo'lida o'zliksiz emas. Gerçi bir musulmonning pushtidan bo'lgan va o'zini musulmon chaqlaydigan bo'lishiga qaramay, tuzukroq musulmonni bo'la olmaydi. Qalbi illatga, past arzu-havaslarga, shaxsiy huzur, halovat tamosiga to'lgan. Ikkinchi povsit sahroliq qiz. Ko'z oldimizga Uyg'ur mavjudligining chidog'siz darajadagi bir xilligi, yuzakiligi va zerikishlikni mundoq bayon qiladi. Bir tarafi cheksiz ketgan sho'rliqqa, yana bir tarafi ochiq oqboz to'piq taqir dalga, yana bir tarafi qog'oz taqqa tutishib turadigan bu yiza namoratlik quchqida ingrayotgandek ho'ldab turadi. Odamlarning rang ro'hidan, paxshi tamlardan aplab-saplab yasalangan uylardan, yo'parmoqlari chang to'zan dastidan rangini yo'qitib, oqarib ko'rinadigan paxmoq va shalon daraxtlardan tinjiq issiq ustiga qurg'oqchilik dastidan chanqab ketgan etizlar va cho'ng muhit ta'siriga uchrab yavishib qolgan malvarallar, hatto paxshi tamlar ustida tukuni yo'rib aytib, g'ururlik bilan cho'rqirab turgan oq quchqachlarning abdidanmi to'pichang g'arib miskinlik chiqib turadi. Bu yuzida hayot xuddi Abdur aytgandek qansiq purg'ili turgan to'xtam suvdek o'tidi. Qarg'ushdek kür yezining o'zining odamni buruqtirma qiladigan kuchini kitobxonlarga asarning birinchi quridan tartib toki oxirgi qurg'icha his qildirdi. Asar personaji Go'laysham xuddi birinchi povestdagi Mehmet Tursunga o'xshash anti qahramonlik xarakteriga ega. U rasida bo'lib dunyoga qiziqish bilan beqiyotganda, dunyo uningga garchi jafoliq bo'lsa-mu, to'limi oddiy bilindi. Uning hayoti odamni parishon qiladigan oddiylikka to'lgan. Uy ishlarini qilish, taloda g'aybat anglash va qilish, allikimlarni yushirin seg'inish, shaharda payzi surishni xiyol qilish va hokazolar. Go'laysham yashayotgan yezdikilarning realligi shu qadar bekinmiki, ular tashqi dunyoda bo'libmi o'z atrofida nima ishlarning yuz berayotganligini bilmaydi. Faqat tashqi hamiyat kuchlarining ta'siri sezilarlik nuqtaga kelgandilar, kishilar nimani yo'qotayotganligini xirashira his qiladi. Yezidagi so'ning kunsir avayotgan Xitoy ko'chmanlariga to'lgan shaharga tartilishi va yaqin yerda Xitoy ishchilari ishlayotgan Boruvoyning qo'llanishi yezidagilarni az-to'la sarosimaga soladi. Lekin ular xuddi har qadamqadek salochilarning nasihati va yezidagilarning beg'amligi bilan tezli unutiladi. Beg'amlik orqali hayotning sinoqlaridan xotirjam o'tib olishga ko'nikkan bu xalq o'zining yashash boshligiga sunilayotgan qora qo'llarga intayin ojiz, bilinar-bilinmas qarshilik ko'rsatib bo'ldi qiladi. Ular atrofda yuz berayotgan ajoyib taraqqiyotlarga hech nimaga erisha olmaydi. 3-povsit yoshlikqa qaytish.
uningdagi bosh personaj yoshlikdagi shov-shuvlar, hurmat va baxtlarni qayta qo'lga keltirish uchun qancha kuchigan sari uningdan shuncha ayrilib qoladi. Uning o'tmishdagi saltanatlarni asabiylarcha izlashtirilishi xuddi ba'zilarning hozirgi reallikdagi baxtsizliklaridan o'tmishga sig'inish orqali qutulmoqchi bo'lganligiga o'xshab qoladi. Kollektiv ongdagi kasallik alomatlari uningda ko'riladi. U o'tmish orqali reallikda qanmagan istaklarga, psixik darmon izlashga qancha intilgan sari o'tmish uningdan shuncha yiroqlashadi. U o'tmishdagi o'zini izlagan sari uni reallikda shuncha yutirib qo'yadi. Mazkur postni bir psixologiyalik darama deyishga bo'ladi. Sadoyining o'sha bu postlari Uyg'ur hayotining azob-uqubatlarini xilma-xil ko'rish nuqtalaridan ifodalaydi. Ma'lum nuqtadan bu postlar kollektiv gumron bo'lish tarixini so'zlayotgandek bilinadi. Ammo sinchilab qarasak, aslardagi odamni parishon qiladigan mag'lublik ichida intayin so'g'uqqan va sal qarg'usiz bir haqiqat bor. Bu haqiqat bizni yengiltaklik va soddalik va'da qiladigan xatarlik umidvorlikning iziqtirishlaridan saqlaydi. U nima qilishimiz haqida so'g'uqqan bo'lishga undaydi. Qahramonlikning nima ekanligini bizga mayli biz qabul qilishni xohlaylik, xohlamaylik ochiq tarzda aytadi. Shu sabab bu postlarda Uyg'urlarning mavjud realligiga qarata cho'nqur psixik analiz, siyosiy ishora va estetik sezim bor. Uning anti qahramonlik xohishiga ega qahramonlari o'z hayotidan halqib, bir butun millatning mavjudlik krizisiga to'lgan hayotini so'zlaydi. Uningda tarixning to'pi-to'zalari, reallikning pardasiz yuzi va kelgusining muzdek ishorasi bor. Bu asarlar Uyg'ur realligini estetik sezimchanlikda turib his qilg'uvchilar uchun ko'ngildagidek badiiy asar. Uni tarixiy nuqtadan tushunishni xohlaydiganlar uchun yaxshi darslik. Uningga siyosiy istiqbol nuqtasidan qaraydiganlar uchun sal qarashga bo'lmaydigan muhokama va uni psixologik nuqtasidan kuzatmoqchi bo'lganlar uchun o'zgacha psixik analizdir. Hurmatli qarindoshlar, oxirida sizlarga Asiy bandalar nomli postning eng beshini sizlar bilan o'rtoqlashib oyoqlashtirmoqchiman. Yazning quyoshi g'arbga qaysaygan bo'lib, endi janni qaqshatquchi issiq o'rniga tog'ning sap havoliq salqini almashishga boshlagandi. Chegara punktida ikki soqchi oddiy bir yo'lovchini aqtirib, qog'ozlarni tekshirib o'tadi. Yo'lovchi amdila burti xat tortgan, yigitlikning jushqun hislari teshiq tepib turadigan mazgildagi yosh yigit bo'lib, uchsidagi kiyim-kechaklari oddiy, ammo ratlik edi. O'zimi ashu muhitga nisbatan xali madaniy ko'rinadi. Uning qo'lida kichikina tugunchak bo'lib, buningdan uning savdogarimi emas, o'g'rimi emas, oddiy ishlamchi ekanligi bilinib turadi. Anjaniga demishga borgan, savdo karvonlariga yallanib borgandim. Keyin ko'proq pul topamanmikin deb qilib qoldim. Ammo sayzida inqilob bo'lib, ocharchilik ig'ilab ketdi. Xudoni bijdab Qashqarimni tepib olay-ya degan niyatga keldimda buyon yandim. Bir necha oddiy so'roq javoblardan keyin uni bu tarafga o'tkazibdi. Yigit saqchilardan 20-30 qadam o'zida o'zini aydaloga tashlab so'zilib yetib oldi. Uning bundoq yetishida uzun yil yetimlik zulmi chekkan balaning onasini topgandagi erkinligi bor edi. Janub taraflarda zerikishlik qish faslini o'tkazib, bahorda yurtiga qaytgan qushlarning sho'xliq bilan churuqlab, o'z dilida tinmay hikoya qilishlaridek qonmaslik bor edi. U o'ngda yetib olib, osmonni yulab turgandek bilinadigan cho'qinlarni tomosha qildi. Bu taraflardagi necha ming kilometrlik davlat chegarasi tabiiy jo'grafiyalik chegarani tog' cho'qinlarni asos qiladi. Bu ibtidoiy chegara ayirish usuli o'z zamonasi uchun bir ijodiyat, shundaqla mudofaaga qulay edi. Bu chegara badavlat char podshoh hukumati bilan birlikda bekitgan oxirgi chegara edi. Cho'qinlar orasidagi ba'zi tekshirliklarda, jilg'inlarda chorvachilarning mahallilari, qo'y padillari ko'zga chaliqatdi. Ammo yigit bularga qiziqib yetayotgani yo'q. Uning hissiyotida hozir u o'z uyiga, jonijon onasining bag'riga qaytib kelgan. Bu yerda yetirqosh, xuduksirash yotdi. Shunga mayli tog'da, mayli bog'da bo'lsin, mening degan xo'jayinlik ruh bilan kibrlanib yetib harduq oladi. Yuragini to'ldirib nafas oladi. Bu yerning sap havosi, allaqanday shifoliq tarkiblarga ega xushpuroq havosi uningki. Chunki bu uning vatani. Tog' shivoqlarining puroqlari shu qadar xushbo'yki, attarning do'kinimi bundoq yoqishliq emas. Hurmatli qarindoshlar, qonimizga a'zo bo'lib, texnik ko'p kishilarning foydalanish uchun hamdaharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni astiga inkas shaklda qoldirib qo'yg'aysizlar. Rahmat. Taklimakan kitobxonasi.
Xo'sh xabar. Assalomu alaykum dunyoning har qaysi joylaridagi aziz qarindoshlar. Avlodlarning sog'lom va safoliq yetilib cho'ng bo'lish uchun muhojirat yashayotgan Rahima xonim, donliq pedagog, mutaxassis va psixologiya doktori Odam Gunash apandining Balog'at mazgildagi 100 qoida nomli kitobini tarjima qilib xalqimizga sundi. Bu kitob balog'at mazgildagi qiz o'g'illarning har xil psixik o'zgarishlari, o'zini tutolmay tizli safra bo'lib ochiqlanib qolishining sabablari, ba'zi bolalarning ziyoda jimg'ur bo'lib qolishi yoki qiz o'g'illarning burunli muhabbatlish yo'liga kirib qolishining sabablari, internet, televizorlardan qanday ta'sirlarni qabul qilish va uni qanday kontrol qilish, ota-onalarning ular bilan bo'lgan muomalada qanday bo'lish va qanday bir taraf qilish usullarini o'zida mujassamlashtirgan kitobdir. Odam Gunash apandi Amerika psixologlar jamiyati, o'yin orqali davolash usuli jamiyati, Amerika maslahatchilar jamiyati va xalqaro oilada davolash jamiyatining a'zosi bo'lib, hozirgacha turk tilida 21 parcha asr va ingliz tilida bir qancha kitobi nashrdan chiqqan. Avlodingizga ko'ngil bo'ling. Avlod demak millatning kelgusi demak. Kitob ilm xazinasidir. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum qarindoshlar. Bugun huzuringizga sundigan kitobimizning ismi Balog'at mazgildagi 100 asos qoida. Avtori Odam Gunash, tarjima qiluvchi Rahima Muhammad Nuri, tahrirlagichi Abdujalil Turan. Odam Gunash apandi 1969-yili Anqarada tug'ilgan. Bu kitob balog'at mazgildagi bolalarga berilgan ta'bir, ya'ni balog'at mazgili avarchilik mazgil bo'lmasdan, balki ruhiyatdagi paklanish mazgili ekanligi. U yillardan beri beshidan o'tkazgan va jo'g'linib portlashga tayyor bo'lgan masalalar, saproliq, jahillik, gap yondirish qatorliq shakllarda oshkor bo'lgan siri bolalar salmoqlashib o'zini tutib oladigan mazgil ekanligi va ota-onalarning ularni cheklashi, ularning ruhiyatidagi illatlardan paklanishiga daxli yetkazadiganligi. Bu mazgil ularning badan o'zgarishi emas, ya'ni his tuyg'ularining boshdan oyoq o'zgarish mazgili. Qisqasi, balog'at yeshidagi bola deganda cho'nglarga xos bo'lgan badanda bolalarcha ruhga ega bo'lgan shaxs ekanligini. İkinchidan, balog'at mazgildagi qizning dadasi bilan bo'lgan rishtisi, ya'ni hissiy bog'lanishi ojizlagan siri yot jinsga bo'lgan moyilligining shuncha eshib borganligini. Uchinchidan, balog'at mazgilini sapra mijoz ona bilan o'tkazgan qizlar keyin o'zi ona bo'lganda bolasiga oson ochiqlanadigan bo'lganligi. To'rtinchidan, bu mazgildagi bolalarning ota-onasi tarafidan boshqalarning bolalari bilan selishtirilishi ularning g'ururini zidilaydigan ish ekanligi. Beshinchidan, bu mezgilde balalarning bekor qolsalar ya o'ziga va boshqalarga kashara tepib yuradiganligi. 6. Balog'atga yetgan bolaning yig'lay olmasligi cho'nqur ichki sababi bo'lgan pedagog masala ekanligi. 7. Televiziya teatrlarini izchil ko'rish balog'atga yetgan bolalarda do'rmichi mijozni shakllantiradiganligi. 8. Bolalarning kasb tanlashiga yetakchilik qilganda jamiyatda yiqayotgan kasblarni tanlagandan ko'ra ularning mijoziga mos keladigan kasblarni tanlashning muhim ekanligi. 9. Mehri muhabbatsiz o'tgan balalik davr, balaninki balog'at mezgilda mening rost deydigan shaxsiyatchilikka yo'l ochadiganligi va mushu mezgildagi balalarga och choptirish, har xil chiniqish tan harakat turlari ularning mijoz xarakteriga ta'sir ko'rsatadiganligi, ruhiy ozodlikka erishtiradiganligi va ota-onalarning bu xil ahvollarga qanday pozitsiya, so'z muomalada bo'lishni o'zida mujassamlashtirgan va balalarning psixik o'zgarishini inchkilik bilan bayon qilingan. Bu kitap muhojirat hayotida islomga uyg'un bola tarbiyalashda qilinayotgan va ota-onalarning o'zining ketkizib o'tgan yerlarini va xatoliklarni tunib olishga, qisqasi ularning o'zlarini o'zgartirib olishga, bundan keyingi 100 yilga hamma jihatdan taraqqiy qilgan bir avlodlarni tayyorlash uchun to'xtamay izlanayotgan ota-onalarni azroq bo'lsa-mu yeb uchi bilan ta'minlagisi va tanlashi bo'lib qolgusi. Undaqda boshqalarning bu kitobni o'qisaqlar duch kelganlik masalalarga javob chiqamdi degan bu savoliga shundoq xitob qilamizki, bizcha yo'q. Biroq sizni mushu sohada izlanishga qiziqtira olishning o'zi biz uchun cho'ng muvaffaqiyat deb qaraymiz. Chunki qiziqish bo'lganda izlanish bo'ladi, izlanish bo'lganda tafakkur bo'ladi, tafakkurning bo'lishi xaritaning bo'lishi demakdir. Xarita bo'lganda inshaalloh boradigan ma'lum manzil topiladi degan bo'ldi.
Ulug' Allohim hammamizni o'zi rozi bo'ladigan manzilga berishga nasib qilsin va bu ilmlardan to'g'ri yo'sinda manfaatligini nasib qilsin. Amin. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga 2016 yil 5-oyda Taklimakan Uyg'ur nashriyat tarafidan nashr qilingan Shayx Muhammad Qutubning Kilanglar Bayavan zulmatlaridan chiqib ketayli nomli kitobini tanishtirmoqchimiz. Tahriri Abdujalil Turan. Kitob 5 bobga bo'lingan bo'lib, birinchisi kirish so'z, ikkinchisi biz Bayavonga qanday kirib qoldik, uchinchisi Bayavonning hajmi, to'rtinchisi muborak uyg'onish, beshinchisi biz arzu qilayotgan kelajak. Kitobning tafsilotiga kelsak, Bayavondan chiqib to'g'ri yo'lga qaytish chaqiriqi butkul ummatga, xususan uyg'onish harakatini tashkil qiluvchi yoshlarga qilingan chaqiriq bo'lib, bu yoshlar yo'lida ummatni yetaklaydigan, ummatning yo'liga qaytishni va yo'lda mengishini osonlashtiradigan boshlamchidir. Bu mening to'g'ri yo'limdir. Shu yo'lda menginglar. Noto'g'ri yo'llarda mangmanglar. Ular sizlarni Allohning yo'lidan ayirib etadi. Sura An'am 153-oyat. Avtor bu sahifalarda ummatning Bayavoniga qanday kirib qolganligini, qisqagina bir mezgilda ruhiy, ideviy, axloqiy, siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy jihatdan ummatning hayotini bir butun qoplab ketgan ashu Bayavonning doirasining qanchalik ekanligini, muborak uyg'onishning garchi uning salbiy taraflari va chechalang'uliklari bo'lsa-mu, mushu daqiqalarga qadar o'z rolini qanday joriy qildirganligini yozib chiqqan. Undan keyin Allohning izni bilan uyg'onish voyaga yetib, ummat Bayavon zulmatlaridan to'liq chiqib bo'lgan hamda Allohning va'dasi bo'yicha yer sharida qudrati kuchaygan chaqdiki, biz o'zundan beri arzu qilib kelayotgan go'zal kelajakning qanday bo'lganligi tasvirlangan. Alloh ichinglardagi iymon aytgan va yaxshi amallarni qilgan kishilarga, ulardan burun o'tganlarni zaminda hukmron qilgandek, ularni cho'qim hukmron qilishni, ular uchun tanlagan dinni cho'qim mustahkam qilib berishni va ularning qo'rqinchisini amallikqa aylantirib berishni va'da qildi. Ular menga ibodat qiladi, menga hech narsani sherik keltirmaydi. Sura Nur 55-oyat. Ummatga Bayavondan chiqishning to'g'ri yo'lini va u yo'lda mengishning to'g'ri prinsipini ko'rsatishga Alloh mas'ul. Aytqinki, bu mening yo'limdir. Kishilarni Allohga da'vat qilaman. Men va menga ergashganlar ro'shan dalilga asoslanamiz. Alloh paktur, men mushriklardan emasman. Sura Yusuf 1-8-oyat. Bugun islom ummati Alloh rahim qilgan kishilardan boshqalar Bayavon zulmatlari ichida yashayotdi. Alloh Musa alayhissalomning qavmini Bayavondan chiqmaslik jazosiga mubtalo qilgan bo'lib, ular 40 yilgacha Bayavonda adishib yurgan edi. Chunki ular Allohning muqaddas zimini Falastinga kirish buyrug'ini rad qilganlik uchun Alloh ularni ashundoq jazolagan edi. Musa alayhissalom qavmining 40 yilgacha Bayavondan chiqolmaslik jazosiga mubtalo qilinishining sababi shuki, bu qavm Fir'avnning mustamlikasi va qulluq ostida o'sib yetilgachga ilahiy elchilikni amalga oshirish va zaminda Allohning qonunini yo'lga qo'yishdek ulug' vazifani ustiga olish salohiyatini, bo'libmi Alloh tarafdan ularga tushirilgan omonatni ado qilish irodasini butunlay yo'qotgan edi. Shunga Alloh ularni bir muddat ashu Bayavonni qoldirish orqali jazoladi. Bu jarayonda qulluq va xorliq ichida o'sib yetilgan bu qo'rqinchoq atalar olamdan o'tib, ularning o'rnini cho'lda o'sib yetilgan yangi bir avlod egalladi. Bu yangi avlodlar Bayavonda tug'ilib, jafo va mushaqqat ichida o'sib yetildi. Ruhiy va jismoniy jihati tavlandi. Jafo mushaqqatdan qo'rqmaydigan kuchli irodaga ega bo'ldi. Natijada Alloh ularni muqaddas zaminga kirishiga ruxsat qildi va ularni zaminda kuchish imkoniyatiga ega qildi. Islom ummati bugun Bayavonda yashayotdi. Biroq bu Isroil avlodlari yashab o'tgan hissiy Bayavon bo'lmasdan, balki ma'naviy Bayavondir. Ya'ni ideya, his tuyg'u, tasavvur va harakat yo'llaridagi Bayavondir. Ummat yaqinqi bir qancha asrdan buyon Bayavonga ko'nsir ishkirlab kirib ketdi. Allohga ko'p shukrlar bo'lsinki, oxiri uyg'onish barliqqa keldi. Ummat bir mazgil mugdab qolgan hamda Bayavonda cho'rgilab yurgan mazgillarda tashlab qo'ygan haqiqiy to'g'ri yo'l va haqiqiy kuch-quvvat manbasiga qaytish uchun ummatning bayroqdorlari Bayavondan chiqishga boshladi. Serblar Bosniya, Gersegovinada ilib borgan ahli salib qirg'inchiligi hamda butkul g'arb xristianlarining bu xil vahshiy qonxo'rlik qarta sharmandalarcha sukut qilib turishi dal ashu saxta madaniyatning haqiqiy o'lchami bo'lib,
Bu o'lcham aşı madaniyatning haqiqiy manbasini va ummatning hayotidan qanchalik tarafini shaytonga ozuq qilib berganligini ichib tashlab berdi. Gerçi ahvol yuqorqidek bo'lsa-mu, biroq u atalmış madaniyatlik dunyo sodir qilgan yoki uningga qarata sharmandalarcha sukut qilgan yoki oshkora va yoshirin holatda uningga olqish yangratgan birdan-bir vahshiylik emas. Chunki Tojikiston, Hindiston, Kashmir, Falastin, Filippin va vatanimizda bo'layotgan irqiy qirg'inchiliklar yer sharining boshqa joylaridagi vahshiy qirg'inchiliklarni hargizmi Bosniya, Hersegovinadagi qirg'inchiliklardan tuvan degili bo'lmaydi. Undaqda islom ummati ichidagi g'arbga aldanganlarning o'shiga keladigan va o'zini bayavan zulmatlardan qutuldiradigan vaqti yetib kelmadimi? Kitobning tafsiliy mazmunlariga qiziquvchi do'stlar, kitobni boshdan oxiri tafsiliy o'qib chiqishingizni tavsiya qilamiz. Hurmatli qarindoshlar, qonimizga a'zo bo'lib, texnik ko'p kishilarning foydalanishi uchun hambaharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni Wuhan virusining oldini olish qo'llanmasi. Wuhan virusining oldini olish tadbirlari. Tayyorlovchilar: Doktor Nametjon Mehmet, Ankara Yildirim Bayazit Universiteti Tibobat fakulteti ommaviy sog'lomlik bo'limi o'qituvchisi. Doktor Mag'firat Abduvali Bozlar, Sog'liq bilimlari universiteti Xalqaro tibobat fakulteti ommaviy sog'lomlik bo'limi o'qituvchisi. Doktor Gulpiya Abdushukur, Yaqin Sharq Universiteti Tibobat fakulteti ommaviy sog'lomlik bo'limi o'qituvchisi. 2020 yili 3-oyning 19-kuni Turkiya. Qo'llanma haqida. Bu qo'llanma Dunyo Sahiyat Tashkiloti tomonidan yer shari xarakterlik ommaviy sog'lomlik tahdidi deb e'lon qilingan Wuhan virus haqida tushunchaga ega bo'lish va oldini olish tadbirlari to'g'risida qarindoshlarimizning qo'llanishi uchun ommabop tilda hozirlandi. Tayyorlovchilardan: Yozuvchi, mazmun mundarijisi Nametjon Mehmet. Wuhan virusi haqida tushuncha. Yuqumlanish xavfi yuqori kishilar virusga qarshi 14 turli qoida va yuqumlanish xavfi yuqori kishilar ilishga tegishli qo'shimcha tadbirlar. Gulpiya Abdushukur. Wuhan virusining yuqish yo'llari va alomatlari. Wuhan virusining tarqalishining oldini olishdagi to'g'ri qarashlar. Mag'firat Abduvali Bozlar. Wuhan virusidan yuqumlanishning oldini olish uchun badanimizning kasalga qarshi turish kuchini oshirish yo'llari. Tashakkurnoma. Türkiye Sahiya nazorati tuzib chiqqan Wuhan virusiga qarshi 14 turli qoidani bu qo'llanmada ishlatishimizga ruxsat qilganligi uchun Türkiye Sahiya ministrligi qarmog'idagi ommaviy Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga 2020 yil yanvarda Taklimakan Uyg'ur nashriyati tomonidan nashr qilingan qadrli yozuvchimiz ustoz Muhammad Yusuf Muhammad Tursunning tarjima qilgan Tafsir Muyassar nomli kitobini tunishtirmoqchimiz. Tahriri Abdurrahim Davlat, korrektor Abdul Aziz Axun. Tafsir Muyassardan iborat bu shalloq tafsirining muqaddimasida mundaq yozilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Muqaddima. Barcha madhiya va go'zal maqtashlar olamlarning Rabbi Alloh taologa xosdir. Alloh taologa hamd sano etamiz. Uningdan yordam tilaymiz. Onunğa istig'for etimiz. Onunğa sig'inib, nafsimizning yomonligidan, amallarimizning nacharligidan panoh tilaymiz. Alloh taolo hidoyat qilgan kishini hech kim azdira olmaydi. Alloh taolo hidoyat qilmagan kishini hech kim hidoyat qila olmaydi. Alloh taolodan boshqa hech qanday iloh yo'qligiga, uning hech bir sherik yo'qligiga va Muhammad alayhisalomning Alloh taoloning bandisi va payg'ambar ekanligiga chin qalbimdan guvohlik beraman. Tafsir Qur'on Karimning ma'nosini tushuntirib beradigan, ahkomlarni va hikmatlarni o'ttirib chiqaradigan ilm demakdir. Qur'on Karimni tafsir qilish payg'ambar alayhisalomning zamonidan boshlangan bo'lib, payg'ambar alayhisalom tunji mufassir hisoblanadi. Shuningdan keyin zamonimizga qadar bu ish davomlashib kelmoqda. Zamonimizdagi barliq musulmonlarning foydalanishi uchun tafsir prinsiplariga uyg'un, salaf solihlarning yo'liga muvofiq
ishonch qilg'ili bo'ladigan oyatlarning ma'nosini va maqsad g'oyalarini ro'shan bayon qilib beradigan mazmunliq ixcham bir tafsir hozirlab chiqish intayin zarur bo'lib qolgan edi. Madina Munawvara shahridagi Podshoh Fahid Qur'on nashr qilish akademiyasi bu sharafli vazifani o'z ustiga olgan bo'lib, butun dunyodagi musulmonlarning tillariga tarjima qilishga munosib iboralar o'ng'ay, bayonlari ravon bir tafsir hozirlab chiqishni qaror qildi. Shuning bilan mazkur tafsirning sinoq nusxasini tayyorlab chiqishga tafsir ilmida to'shqan, bu sohadagi mo'l amgaklari bilan to'nilgan mashhur ustozlar taklif qilindi va tuvandek shartlar qo'yildi. 1. Oyatlarni salaf solihlarning e'tiqodiga uyg'un, ahli sunnat va jamoa mazhabida tafsir qilish. 2. Naqli tafsirlarni boshqa tafsirlarning oldiga qo'yish. 3. Naql keltirishda to'g'ri deb qaralganlarga kifoya qilish. 4. Tafsir jarayonida Qur'onning ko'rsatmalarini va shariatning maqsadlarini o'ttirg'i chiqarish. 5. Tafsirda ishlatgan so'zlar o'ng'ay va ixcham so'zlardan bo'lishi va tafsir jarayonida ba'zi nodir so'zlarning ma'nosini ochiqlash. 6. To'xtalayotgan oyatning ma'nosini tafsir qilish, munosabatli oyatlarning ma'nolarini shu oyatlarning tafsirida bayon qilishga qoldirish. 7. Oyatlarning ma'nolarini naqlga hojat bo'lmasdan udul bayon qilish. Faqat zaruriyat tug'ilganda shunga qarab ish ko'rish. 8. Tafsirning hafsning Asimdan o'rgangan qiroatiga muvofiq bo'lishi. Ya'ni hafiz ustozi Asim ibn Abu Najud degan kishidan o'rgangan va talablarga umumlashtirilgan qiroat turi bo'lib, islom dunyosida keng umumlashgan. Buningdan boshqa yana 9 xil qiroat turi mavjud. 9. Qiroat turlari grammatika, morfologiya va stilistika degandek fanlarga kirmaslik. 10. Har bir oyatni mustaqil tafsir qilish, ma'nosi bir-biriga bog'lanish bo'lganlarini birlashtirib tafsir qilish, oyatning lafzini zarur bo'lib qolmagan ahvolda takrorlamaslik va har bir oyatning nomerini shu oyatning beshiga qo'yish. 10. Tafsir Qur'on batlarining atrofiga siqqudek ixchamliqda bo'lish. 12. Mufassirlarning bu tafsirning ko'plagan tillarga tarjima qilinganligini esidan chiqarmagan holda tarjima qilish qiyin bo'ladigan so'zlarni ishlatishdan saqlanishi. Bu tafsirni tayyorlash vazifasini o'z ustiga olgan mufassir ustozlar yuqorida bayon qilingan shartlarga to'liq rioya qilgan holda ish ko'rib, bu sharafli vazifani tamomlagandan keyin Podshoh Fahid Qur'on nashr qilish akademiyasida tashkillangan maxsus komiteta tarafidan tekshirib chiqildi. Ondan Saudiya Arabiston Diniy ishlar ministrligiga qarashli ayrim 2 komiteta tarafidan qarab chiqildi. Ondan bu tafsirning tunji nusxasi nashr qilindi. Mazkur tafsirning birinchi nusxasi nashr qilinib tarqatilgandan keyin uning o'ng'ayligi, iboralarining yengil va tushunishli bo'lganligi uchun kishilarning qiziqishini oshirdi va har kim uningdan birini o'ziga hamroh qilishga oldirdi. İnsanlar qilgan ishlarning xatolikdan xoli va mukammal bo'lishi mumkin bo'lmagandek, bu tafsirdami ba'zi xatoliklar va g'alатlar yuz bergan bo'lib, ular o'qirmanlardan kelgan baho va inkaslardan ma'lum bo'ldi. Shuning bilan maxsus tekshirish komiteti a'zolari bu inkaslarni bir-birlab o'qib chiqib, ko'rilgan xatoliklarni va g'alатlarni astoydil tuzitib chiqdi. Tafsirlarda ko'p ishlatilib kelgan "Ya Muhammad, ey Muhammad" degan xitob "Ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabiy" ey payg'ambar deb o'zgartirildi. Faqat 11 o'rinda o'z biti qoldirildi. Bu mushu 11 o'rindagi xitobning Muhammad alayhisolamning payg'ambarligini e'tirof qilmaydiganlarning tilidan hikoya qilingan xitoblar bo'lganlik sababdan edi. Tafsiri Muyassar nomli bu tafsir alohida tanlangan yuzlarcha mashhur tafsir ustozi tomonidan hozirlangan eng ishonchli, eng ixcham va eng tushunishli tafsir bo'lib, bu tafsir Podshoh Fahid Qur'on nashr qilish akademiyasi tomonidan 30 dan ko'proq millatning tiliga tarjima qilinib tarqatilgan bo'lsa-mu, hozirgacha Uyg'ur tilidagi tarjimasi barliq kelmagan edi. Men uzundan beri mushundaq ixcham va mazmunli tafsirni vujudga chiqarishga intilib kelgan edim. Alloh taolaning iltifoti bilan bu tafsirni uchratdim va muqaddimasini o'qib chiqibla bu tafsirning men izlayotgan tafsir ekanligini bildim. Shuning bilan Alloh taoladan yordam tilab tarjima qilishga boshladim. 1 yildan ko'proq vaqt ichida tarjimani bitirib bo'ldim. Janobi Alloh taolaning fikrni bu sharafli xizmatga muvaffaq qilganligiga ko'plab shukr qilaman. Alloh taolaning bu tarjimani Uyg'ur xalqimga manfaat qilib berishini va meni, ota-onamni, oila a'zolarimni buning ajr savobidan bahramand qilishini tuvanchilik bilan tilayman. Muhammad Yusuf Muhammad Tursun. Hijriya 1440-yil Zulhajning 13-kuni. Milodiya 2019-yil 14-avgust, chorshanba. Saudiya Arabiston, Jidda. Hurmatli qarindoshlar, qanrimizga a'zo bo'lib, texnik ko'p kishilarning foydalanishi uchun ham baharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni astig inkas shaklida qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Taklamakan kitobxonasi. Assalomu alaykum. Aziz Uyg'ur qarindoshlarim, men Faqir Muhammad Yusuf. Buningdan ilgari
30 ga yaqin islomiy asarni yozib nashr qildirgan bo'lsam-mu, men uchun Qur'on Karimning xizmatini qilish, Qur'on Karimga aloqador asarlarni chiqarish bu men uchun eng zo'r sharaflik va cho'ng ish. Bundan 19 yil ilgari Tafsir Javharlari nomli bir tafsirni boshlagandim. O 10 tomlik yaqinda umu qo'limdan chiqdi, yaqinda nashrdan chiqdi. Shuning bilan birga Qur'on Karimning tarjimasini alohida ishlagan. Endi hozir Tafsir Muyassarni tarjima qilib nashr qildik. Shuning bilan men shunday o'ylagan. Qur'on Karim to'g'riliq normal bir tarjimasi. Odatdagi har qanday saviyadagi kishilarga, uningdan sal yuqori saviyaga Qur'onning tarjima bilan tafsirining orasidagi sal tafsirliroq, ya'ni bir ma'lumot. Uningdan keyin izlanadiganlarga, ulamolarga, ziyolilarga, ilm ahllariga tafsilroq bir tafsir deb shuni maqsad nishonlagan. Asosan bu nishonimni Allohning izni bilan urindigan bo'ldim. Qur'on Karimning tarjimasi odatda har qanday odam Qur'on Karimda Alloh taolo bizga nima debdi deb uni to'liq tushuna oladigan tafsir muyassar. Hozir bu tafsir muyassar uningdan sal tafsilroq endi jiqroq ma'lumot oldiganlarga. Uningdan tafsir javharlari bu endi izlanadiganlarga oyatlar to'g'risida, oyatlarningki nozil bo'lish sabablari to'g'risida izlanadiganlarga, oyatlarni ilinadigan dars va ko'rsatmalar to'g'risida izlanadiganlarga uni tafsil qildik. Shuning bilan bu Tafsir Muyassar nomli bu asar alohida tanlangan, yuzlarcha mashhur tafsir ustozi tomonidan hozirlangan eng ishonchli, eng ixcham va eng tushunishli tafsir. Bu tafsir Podshoh Fahd Qur'on Karim nashr qilish akademiyasi tomonidan 30 dan ko'proq millatning tiliga tarjima qilinib tarqatilgan. Hozirgacha Uyg'ur tilidagi tarjimasi borliqqa kelmagan. Men bu tafsirni bir ko'ribla tarjima qilishga qiziqib qoldim. Shuning bilan Allohning iltifoti bilan buni tarjima qilib nashrga berdik. Bu yilning 5-ida, ya'ni 2020-yili yanvarda bu tafsir besilib taqtildi. Assalomu alaykum hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga 2020 yil fevralda Taklamakan Uyg'ur nashriyat sarbidan nashr qilingan faxrlik yozuvchimiz Yalqin Ro'zining Tanqidning ko'zida nomli kitobini tanishtirmoqchimiz. Yalqin Ro'zi o'z xalqini tushungan, millat uchun fidokorona ruh bilan xizmat qilgan ilg'or fikrlik ziyoli edi. U ta'lim tarbiya xizmatida milliy ong va milliy ruhni yetildirishni, milliy madaniyatimizni qo'g'dab, milliy mavjudligimizni saqlab qolishdagi ochiqqushliq masala deb qarab, o'qitish, ta'lim tarbiya xizmatiga alohida e'tibor bergan. Uyg'ur til adabiyot darsligi, o'qishliq va qo'llanmalarini tuzish, tahrirlash ishlarida ko'rinarli xizmat ishlagan. Yalqin Ro'zi riyosatchiligida tuzib chiqilgan bir yurish adabiyot darsligi Uyg'ur ma'rifida milliy ruhga bir qadar to'yingan, milliy kimligimizni namoyon qilgan darslik bo'lgan edi. Yalqin Ro'zining Uyg'ur adabiyot san'atining sog'lom taraqqiyot uchun yozgan o'tkir fikrlik obzorlari Uyg'ur adabiy obzorchiligida yangi palla, yangi saviya yaratdi. U kuchlik ma'arif va madaniyat tashviqotchisi sifatida o'tkir notiq edi. O'zining qoyil qilarliq lisiyalari bilan mavjud masalalarning yechimini ko'rsatib, kishilarga kimligini, kim bo'lish kerakligini, millat oldidagi mas'uliyat va burchini tunutib, minglagan kishilarning qalbidan o'rin olgan mas'uliyatchan ziyolilarimizdan biri edi. Biroq bu tunilgan adib obzorchi o'z millatining ma'arifi va madaniyatiga fidokorlik bilan ajr so'ndirib, xalqimizning izzat hurmatiga erishgan yosh ziyoli 2016-yil 10-oyda Xitoy hukumati tomonidan tutqun qilinib, milliy bilgirchilik aybnomasi bilan nohaq holda 15 yillik turma jazosiga hukm qilindi. Qo'lingizdagi bu kitob Yalqin Ro'zi maqolalar obzorlar to'plamining 4-kitobi bo'ladi.
Bu kitap 2016-yilda tayyorlanib, nashrga topshirilgan bo'lsa-mu, keyin bu kitobning nashr qilinib tarqatilishi cheklangan. Yalqin Ro'za bu kitobiga Uyg'ur ma'arifi va madaniyatiga munosabatli asarlarni, jamiyatda alohida ta'sir qo'zg'agan obzor maqolalarini kirgizilgan. Bu kitob asl nashrga tayyorlangan nusxasi asosida bu qatim Taklamakan Uyg'ur nashriyat tarafidan nashr qilindi. Hurmatli qarindoshlar, qanlarimizga a'zo bo'lib, texnik ko'p kishilarning foydalanishi uchun hambaharlashni unutmag'aysizlar va tunishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkas shaklida qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Taklamakan kitobxonasi.